sariq devna minib sehrli qalpoqcha birinchi bob ko'chaga quvildim tanishib qo'yaylik otim xo'shim erkalatib chaqirmoqchi bo'lsangiz xo'shimjon deb aytasiz familiyam ro'ziyev ro'zivoy traktorchining o'g'liman ruxsat bersangiz oilam haqida ham ikki uch og'iz so'zlab o'tsam dadam ikki uch yildan buyon cho'lda buldozer haydab yer tekislaydi oyimning aytishiga qaraganda o'sha tomonlarga ham paxta ekisharmish bir oyda ba'zan ikki oyda bir kelib ketadi kelganida har birimizga alohida alohida sovg'a salomlar olib keladi sovg'aning eng yaxshisi albatta menga tegadi oyim bo'lsa uyimizdan uch yuz metr naridagi fermada sigir sog'adi bir o'ziga yigirma to'rt govmish qaraydi o'tgan yili sutni ko'p sog'gani uchun medal olgan o'sha medalni oyimdan yashirib men ham ikki marta taqdim bir marta taqib bozorga borib sabzi piyoz olib keldim ikkinchi marta taqib maktabga boruvdim direktorimiz chaqirib olib rosa urishdi katta singlim oyshaxon to'rtinchi sinfda o'qiydi hovlini supurish idish tovoqlarni yuvish o'shaning bo'ynida oyim uni oppoqqinam jonimning huzuri deb erkalatgan erkalatgan oyim uni bag'riga bosib suygan kuni men ham biqinidan sekin chimdib puchuqqinim deb qo'yaman kichik singlimning oti donoxon hozir 1 sinfda o'qiyapti oyimning aytishiga qaraganda u katta bo'lsa albatta doktor bo'larmish menimcha undan doktor chiqmasa kerak nega desangiz ko'cha ko'yda hamshiralarga ko'zi tushib qolsa u qo'rqiladi deb tog'dan to'g'iga qochadi tunov kuni maktab hovlisida oq xalat kiygan bufetchini ko'rib doktor keldi deb derazadan tashlab qochibdi rostini aytsam o'zim ham unchalik yomon bola emasman aql qushim joyida odobim ham chakki emas oltinchi sinfning intizomli o'quvchilaridanman bir xil haligi shoh bolalarga kun bo'yi ko'cha changitib yurmayman yashirib nima qilaman changitib yurgandan ko'ra komandaga bo'linib olib to'p tepgan yoki xolaroq joyga masalan oying harchan chaqirsa ham ovozi yetmaydigan joyga borib olib chillak o'ynaganing ming marta yaxshi xoshim deb chaqiradi ba'zan oyim labbay oyijon tomdan o'tin tashlab bergin xo'p bo'ladi oyijon u, sekin u yoq bu yoqqa qaraymanda oyisha deb qichqiraman labbay akajon tomdan o'tin tashlab bergin akajon deydi oyisha shunday demasa ishlar chatoq ochbiqiniga musht kelib tushadi ishqilib oyimning gapini hech yerda qoldirmayman aytganini o'zim bajarmasam birorqai bajaraman aslini olganda o'zing bajarishing shart emas fermamizning mudiri sirojiddin aka nuqul shunaqa qiladi raisdan biror <laughs> topshiriq olib kelsa a'zolariga topshiradi siz qanaqaligingizni bilmayman-ku, lekin men mudirlikka o'xshash ishlarni yaxshi ko'raman shu o'ynayversang o'ynayversang senga tegishli ishlarni birovlar bajaraversa bajaraversa orif deb qichqiraman ba'zan aytgandek esimdan chiqib qola yozibdi orif bilan birga o'qiymiz bir, bir partada o'tiramiz o'zi pakanagina bolayu lekin boshi to'la aql har qanday masalani ham ko'z yumib ochguncha ishlab tashlaydi men ham ko'z yumib ochguncha kechirib olaman Go'xo biror joyini jertdagi xato qilib kechiraman. shunday qilmasam bo'lmaydida muallimimiz ko'chirganimni bilib qoladi shunday qilib orif deb chaqiraman nima deysan deydi orif chiq dars tayyorlaymiz o'zing chiqa qol." orif meni chaqirayotganini oyim eshitsin deb jo'rtaga qayta qayta so'rayman nima deding o'zing chiqa qol deyapman nima qulog'ing karmi papkani ko'tarib sekin quyon bo'lib qolaman chiqib tayyor vazifalarni apil tapil ko'chiramanda hali aytganimdek ko'cha changitib yurmaymanku to'ppa to'g'ri narigi mahallaga futbol o'ynagani jo'nab qolaman mana bugun ham shunga o'xshash rejalar <laughs> tuzib orifni <laughs> chaqiraman deb endigina kkirdagimni chizayotgan <laughs> edim oyim xoshim deb chaqirib qoldi la oyijon nega tovuqlarga don bermading rost ertalab oyim tovuqlarga don be qo'ygin deb tayinlab ketgan edi butunlay unutgan ekanman endi nima qilsam a ishqilib quloqning tagida shavla qaynamasa bo'lgani nima dedingiz oyi nega tovuqlarga don bermading deyapman nima qulog'ing devorning ostida qolganmi ovqatini o'zi topib yesin da tokaygacha tekinxo'rlik qilishadi deb gapni chalg'itmoqchi bo'ldim voy o'lmasam suv ham bermadingmi oyi yeah, tovuqlar suv ichmaydigan bo'lib ketgan shunaqami ha shunaqa nojo'ya gap aytib qo'ygan bo'lsam kerak oyim katta kaltakni olib quvlashga tushdi uch marta hovlini aylandimda ko'cha eshigi oldiga borib egilib salom berdim va bir hatlab o'zimni ko'chaga oldim o'sha yerdan turib bir haftadan beri suv berganim yo'q tuxumini bir yo'la poroshok qilib tug'aversin deb baqirdim teringga somon tiqmasanmi dedi oyim tayoqni yoqtalib. tamom deb o'yladim ichimda nega desangiz kecha ham shunga o'xshashroq bir voqea bo'lib o'tgan edi har kuni darsdan qaytganimda oyim "Xoshimjon, bugun qanaqa baho olding o'g'lim deb so'raydi "5 beshda oyijon bizniki doim 5 deyman barakalla dedi oyim keyin o'zim yaxshi ko'rgan shokoladdan 2-3 ta uzatib bor endi bir pas o'ynab kelgin dedi. kun botguncha mazza qilib o'ynab yuraman kecha oyim negadir bahoni so'ramadiyu qani kundaliging bir ko'rsatchi deb qoldi rang qutim o'chib ketdi nega desangiz ishning bu yog'i sal edi edida kundaligim o'qituvchimizda qolgan deb qutulmoqchi bo'ldim papkangni och deyapman boshqa ilojim bo'lmagandan papkani ochib sekin kundalikni chiqarib berdim bu nima so'radi oyim ikki bunisichi uch nega yolg'on gapirding kim yolg'on gapiribdi dedim bo'sh kelmay ikkovini qo'ysa 5 bo'ladi oyijon shunaqami shunaqa oyim qoshlarini chimirib qo'llarini qaltiratib kundalikni varaqlashda davom etdi bu nima ikki sichi. Buni bunisi fizikadan olingan baho xo'p mana buni bunisini nima deysan hech narsa deyolmayman lekin oyijon uchovini qo'ysa 5 bo'ladi shunaqami shunaqa hu o'sha fizkulturadan qilgan mashqlarim mana shu payta qol kelib qoldi bir sakragan edim o'zimni hovlini o'rtasida ko'rdim bu gal kalta kiyishim aniq bo'lib qoldi sen hali shoshmay turgan, dedi oyim dag' qilib shunday qilib desangiz kecha mana shunaqangi dil siyohlik bo'lib o'tgan hozir ko'chaga chiqib shularni o'ylab yuragim qisilib ketdi singlimni uyga kiritib papkani oldirib chiqdimda uy vazifalarini ko'chirib olish uchun oriflarnikiga kirdim orif yo'q dedi oyisi magazin tomonga ketuvdi orif meni papkamni olib kelgin deb yubordi dedim nega desangiz agar papka qo'lga eson omon tegib qolsa ichini ochib uy vazifalarini ko'chirib olishni mo'ljallagan edim papkasini o'zi bilan olib ketuvdi bo'lmasa og'lingiz meni aldabdida dedim sir bo'y bermay endi nima qildim juda boshim qotib qoldi-ku. qoldiku bir yo'la uch fandan vazifa berilgan edi bittasini ham bajarganim yo'q hozir negadir orifni tutib olib deposlagim biqiniga boshiga rosa mushtlagim kelib ketdi qani endi qo'limga tushsa yu bir alamimdan chiqsam ancha vaqtdan buyon direktorimiz nomiga 4-5 beshtamiz birlashib talabnoma yozmoqchi bo'lib yuruvdik maktabga borib o'shani yozishga kirishdim pushkin nomli maktab direktori o'rtoq o azizovga o'quvchilar nomidan ariza biz o'quvchilar so'nggi paytda juda qiynalib ketdik uy vazifalari ko'paydi ishlashga vaqt yo'q shuning uchun quyidagi fanlarni dars jadvalidan vaqtincha bilsa ham olib tashlashingizni so'raymiz algebra geometriya ona tili umuman olganda bu fanlarning hech kimga keragi yo'q boshni qotiradi xolos ularning o'rni bo'sh qolmasin desangiz futbol haqida fan bo'lsa o'shani kiritsa ham bo'ladi o'qituvchilikka agar xib desa o'rtoq <laughs> Gennadi krastinskiyni olib kelish kerak talabimizni amalga oshirsangiz hamma fanlardan besh olib o'qishga so'z beramiz Shohlik qilmaymiz o'quvchilar nomidan Xoshimjon ro'ziyev talabnomani yozishga <laughs> yozib <laughs> qoydim qo'ydimu lekin direktorning <laughs> oldiga kirishga olmay qoldim o'rnimdan turay desam deng tizzam dag' qaltiraydi ko'zimni chirt yumib shartda turdim-da, shu holda sekretar qizning hoy hovlayishiga ham qaramasdan te'ppato'g'ri otajon azizovichni kabinetiga kirib bordim xizmat so'radi direktor salom domla dedim ko'zimni ochib salom indamasdan talabnomani uzatdim yo'q ishim yana o'ngidan kelmadi otajon azizovich naq bir soatcha nasihat qildi men ro'yxatdan o'chirib tashlamoqchi bo'lgan fanlar juda foydali emish ularni puxta egallamasdan turib kishi agronom ham injener ham zootexnik ham bo'la olmas emish u desam bu dedi bu desam u dedi xullas oxiriga borib hech gap topolmay qoldim ichimda esa algebra o'qigandan ko'ra oyimdan kalta yeganim ming marta yaxshi edi deb turibman to'g'rimi deb so'radi oxirida otajon azizovich noto'g'ri dedim ko'zimni uyning shiftiga tikib uchastkamizning agronomi anoroy tog'a hech joyda yoqmaganku endi o'qiyman deb turganda urush boshlanib qolgan sen bilan bizning hayotimizni saqlash uchun frontga ketgan deb tushuntira boshladi otajon azizovich keyin u yog'ini yana nasihatga ulab yubordi o'zi ishing bir ketga ketsa hech o'ngari bo'lmas ekan bu ko'ngilsizliklar ozlik qilgandek o'sha kuni yana ketma ket yomon baholar oldim birinchi dars joni dilimdan yaxshi ko'rganim algebra edi albatta qo'ng'iroq chalinishi bilan yuragim shig'illab ketdi qo'ng'iroq xuddi qornimning ichida chalingandek ko'nglimni ozdirib yubordi o'qituvchi ko'rib qolmasin deb oyoqlarimni oldingi partaning ostiga uzatib faqat boshimnigina chiqarib o'tirardim ro'ziyevqobilovro'ziyev qani aytchi o'tgan darsda nimani o'tuvdik sekin o'rdimdan turib yonginamda o'tirgan orifni turtdim u bilsa teskari qarab go'yo hech narsadan xabarsizdek jim o'tirardi tezroq gapir qistadi muallim bu gal men ham orifni qattiqroq turtgan edim ko'zlari ola kula bo'lib ketdi yu qo'rqqanidan pichirlay boshladi u nima desa oq oi men ham takrorlab turdim sinfda gurillab kulgi ko'tarildi o'zim ham mazza qilib kulgiga qo'shildim keyin bilsam teng so'z o'rniga eng deb yuborgan ekanman qani ta'rifini aytchi dedi muallim kulgini bosib tilimning uchida ayta olmayapman dedim goyo aytishga qiynalayotgandek shunday deymanu uyning shiftiga derazaga doskaga qarayman oradan 3-4 minut o'tgach aytasanmi yo'qmi deb so'radi yana o'qituvchimiz aytaman domlajon aytaman Ay axir bo'lmasam mana hozir tilimning uchida turibdi tilingning uchi qursin seni o'tir deb yubordi o'qituvchimiz o'sha kunni eslasam hozir ham yuragim orqamga tortib ketadi rostini aytsam tug'ilganimga ming bor pushaymon bo'ldim lekin darsdan qaytayotganda men ham bo'sh kelmadim orifdan boplab uchimni oldim menga qara dedim chinorning tagiga yetganda biqiniga turtib nega mening kuchigimni ne urding qachon uribman o'tgan yili urdingku hecham urganim yo'q urgansan mana bunday qilib urgansan dedimda boshiga bir mush tushirdim keyin u um, yo'lni o'zingiz ham bilib turgan bo'lsangiz kerak kattagina mushlashish bo'ldi bolalarning yarmi orif taraf bo'lishdi yarmi taraf. Demey, yanımdan, yok, men taraf Keyin boshlarimiz dabdala bo'ldi yuzlarimiz qonga bo'yaldi lekin men xursand edim uch olganimdan xursand edim yuz ko'z demaysaa o'imda yo'q sho dedim to'g'rida hadeb beshlarni olaveradi-yu. Men ikkidan chiqmas ekanmanda menga ham uncha muncha yordamlashib tursa bir joyi kamayib qoladimi xullas kayfim cho'g' edi xursand holda ashulani vang qo'yib uyga qaytardim qorin ham ochgan oyijonim pishirib qo'ygan palovjonni kuz oldimga keltirib har zamonda lablarimni chalpillatib qo'yaman hozir borib palovxon pok palovxotoani tushiraman qoni qayshlab yotib televizor ko'raman deb o'yladimda ashulaning avjiga chiqaman ko'cha eshigimiz ichkaridan zanjir ekan taqillatdim tirqishdan qarab turibman bir mahal tayoq ko'tarib asta sekin chiqib kelayotgan oyimga ko'zim tushib qolsa bo'ladimi kim bilan mushtlashding eshikni ochgan oyimning birinchi savoli shu bo'ldi hech kim bilan dedim orqamga tisarilib orifni uribsanku yolg'on uning o'zi meni urdi dars tayyorlamasang uy ishlariga qarashmasang singillaringga kun bermasang kun bo'yi mushtlashsang seni o'ldirib qo'ya qolmasammi deb oyim qo'lidagi tayoqini menga qarab otdi chap berib qoldim yo'qol ko'zimga ko'rinma ko'cha eshik oldida turib qoldim yo'q oyim chashidan qaytadiganga o'xshamaydi endi nima qildim qayoqqa boray kimdan boshpana so'rayman qorinchi ovqatni qayoqdan topdim endi ikkinchi bob. shaytonning yelkasiga igna sanchdim bir jihatdan olib qaraganda oyim uyga kiritmay to'g'ri ish qilgan ekan nega desangiz o'sha paytlarda men sehrli qalpoq axtarib egasi ko'chib ketgan hovlilarni tepalarni eski tuski kiyim boshlar tashlanadigan burchak surchaklarni tintuv qilib yurgan edim bir oy avval kashmir qishloqda turadigan buvim biznikiga mehmonga kelib sehrli qalpoq haqida ertak aytib beruvdi qalpoqni kiyib olgan azamat yigit birom ishlar qiladiki biram qahramonliklar ko'rsatadiki agar eshitsangiz og'zingiz ochilib qoladi u hammani ko'rib turadi uni esa hech kim eng ko'zi o'tkir odamlar ham ko'rolmaydi buvi buvijon o'sha qalpoqning rangi qanaqa deb so'radim hovliqib oq jundan to'qilgan uni qayerdan topsa bo'larkin o'sha qahramon qarib chirib o'layotganda qalpoqni shu atrofdagi hovllardan biriga yashirib ketgan bolam topsa bo'larmikan nega bo'lmas ekan izlasang albatta topasan o'g'lim xullas o'sha kechadan buyon oromimni yo'qotganman kechasiyu kunduzi tinim bilmay sehrli qalpoq axtaraman ishonsangiz izlamagan joyim qolmadi faqat eski qishloqning chekkasidagi tashlandiq bir uydan qolgan xolos shu hovli kimniki ekanligini hech kim bilmaydi hatto oyim ham aniq bir narsa aytolmaydi kechqurun uyga kirishdan mahrum bo'lgach oyim aytyapti deb qo'shnimizdan ikkita nonni qarzga oldimda qorong'i tushishi bilan o'sha hovli tomon yo'l oldim tashlandiq uydan xunuki bo'lmas ekan qaysi burchakka qaramang ajinami alvastimi ko'zini lo'q qilib menga baqrayib turganga o'xshaydi hatto nazarimda ikki marta bo'ri ham ko'ringandek bo'ldi keyin bundoq sinchiklab qarasam ikkov ham mushuk ekan men tutkilaman degan burchak qolmadi teshikki bor hammasiga qo'l suqib ko'rdim bir mahal charchab, suv sab, holdan toyib o'tirib qolibman mudray boshladim yo'q men uxlamasligim kerak dedim o'zimga o'zim keyin shartta o'rnimdan turib sal ichkariroq kirdim molxona bo'lsa kerak oxirda bir to'p latta yotibdi orasini titkilagan edim topdim ishonasizmi topdim xuddi o'shaing o'zi oq mayin jundan chekkasiga ipakdan chiroyli xoshiya tikilgan salom qalpoqcham qichqirib yubordi salom hoshimjon degan ovoz eshitildi men seni axtarib yuruvdim men seni kutib yotuvdim boshimgadtomon qush bolib uchdim axir men uning chinakam sehrli qalpoq ekanligini sinab ko'rishim kerak edida siabkkocha eshikning ustidan oshib to'ppa to'g'ri uyga kirib bordim oyim tepki mashinada donoga ko'ylak tikib o'tirgan ekan yonginasiga borib oya dedim ingichka ovozda oyim boshini ko'tarib u yoq bu yoqqa qaradi yu tavba deb ko'kragiga tuflab qo'ydi sekin borib lagandagi sovuq oshni yeya boshladim oyisha akangdan darak bo'lmadiku deb so'radi oyim bilmasam deb qo'ydi bir chekkada dars tayyorlab o'tirgan singlim bechora qayerlarda qolib ketdi ekan o'zingizda bo'lar bo'lmasga urishaverasiz shu payt sovuq osh tomog'imga tiqilib qichoq tutib qolsa bo'ladimi bunaqasiga ilgari hech uchramagan edim o'ziyam naq o'n besh minut nag'ma qildimda da tavba dedi oyim u yoq bu yoqqa qarab tavba dedi singlim ham yoqasini ushlab demak qalpoqcham chindan ham sehrli ekan deb o'yladimda termosdan choy quyib ichgan edim qichoq bosildi o'shangacha ham hech birlari meni ko'rishmadi sekin muzlatgichning yoniga bordimu eshigini ochib boshimdan qalpoqchani oldim oyim bilan singlim baravariga o'rnilaridan turib ketishdi qayoqdan paydo bo'lib qolding ikkovlarning ham savoli shu bo'ldi xolodilnikning ichida yotuvdim deb yuboribman bilmasdan oyim bechora qo'yqqanda andak bo'lmasa yig'lab yuborayozdi darrov meni issiq bag'riga olib yuzi ko'zlarimdan opa ketdi bolaginam muzlab qolay debsanku qo, dedi u tinmay issiq ko'rpaga o'rab qaynoq qaynoq choy ichirishdi har choy ho'plaganimda jo'rtaga bir inqillab qo'yaman ichimga issiq kirishi bilan huzur qilib uxlab qolibman ertasiga birinchi qilgan ishim qishlog'imizda yashaydigan soraxon folbinning ishlarini tekshirib ko'rish bo'ldi meni biror kishi komissiya qilib tayinlagani yo'qku lekin shunchaki o'zim qiziqib ko'rdimda o'qituvchimiz unga ishonmanglar hammasi yolg'on deydi yolg'on bo'lsa nega xolamning shuhrati shunchalik yoyilib ketadi rom ochirib dardiga davo so'rash uchun odam shunaqangi kop keladiki shunaqangi kop keladiki qishlog'imizdagi medpunkt uning oldida ip esho undan keyin kelganlar quruq kelishmaydi birovi shoxdor qo'y birovi sariq echki birovi qog'ozga o'ralgan pul bir xillari katta tog'orada to'rt quloqli somsa tashlab ketishadi men bilan o'qiydigan o'g'li murobiddin xo'janing kerilganini aytmaysizmi bir o'zining ikkita velosipedi bor bittasini minib bir biroz sayohat qilgan edim qo'zgqonni egib qo'ygan ekanman aka uka meni tutib olib rosa do'pposlashdi odamlar soraxon folvin to'ppa to'g'ri xudo bilan gaplashadi deyishadi mirobiddin xo'ja bo'lsa maqtanib bizning uydan xudoning ovozi eshitilib turadi deydi ish qilib, ana shu narsalarni tekshirib ko'rmoqchi boldim bo'ldimu ertalab nonushtadan so'ng to to'g'i folbin xolamni uyiga qarab yo'l oldim hovlisida 7 ta xotin 5 ta chol 3 ta bola uchta Hammasi ham kasal bo'lsa kerak rangi oftob urgan xamak deb hamakdeksariq qalpoqni kiyib sekin ichkari rom oc qarshisida bola qo'ltiqlagan mening oyimga o'xshagan cho'ziq yuzli bir ayol o'tiribdi o'g'lining sariqjin uribdi qizim dedi folbin xolam shu payt uyning pollari ostidanmi qalin devorlari orasidanmi shiftdanmi qayoqdanligini aniq anglay olmadim ku lekin sariq jinlarning jarang jurung qilib u'yinga tushayotgani childirma chalayotgani eshitib qo'rqqanimdan dodlab yuborayozdim xayriyatga oldimda folbiy xolam bolali ayol o'tirishibdi bo'lmasa kim biladi nimalar qilib qo'ygan bo'lardim vahimali ovozlar tinishi bilan g'oyibdan omin degan surnaynikiga surnayni ingichka ovoz eshitildi folbiy xolam davom etdilar sariq echki so'yib terisiga bolangni o'raysan ovmin degan ovoz eshitildi yana g'oyibdan ketidan haligi vahimali jarang juringlar jo'r bo'ldi folbin xolam bolali ayolning qo'rqqanidan o'ynab turgan ko'zlariga tikilib xudo o'zi shifo beradi ana arshi alodan uning tabarruk ovozi Eshit" deb qo'ydi bu gal jarang juring eshitilmadi yu lekin qisqa qisqa qilib aytilgan ovmin eshitildi boshimda qalpoqcham bor jinlar baribir meni ko'ra olmaydi deb o'zimga o'zim üzüm dalda berdimda ular bilan uchrashish niyatida ovoz qaysi tomondan kelayotganini aniqlash uchun shoshib tomga chiqdim qalin devor orasiga narvon tushirilgan ekan pastga tushirdim uyning tosti yerto'la o'rtada sopayib bir xum turibdi shu choqfolbin xolamning uyiga yana bir kishi kirgandek bo'ldi uning oh otaginam otaginam sizga hamla qilibdi. Suf, suf, suf degani eshitildi bu ovoz tinib ulgurmasdan xumning ichidan jarang juring bilan childirma sadolari yangradi ketidan omin ham eshitilib qoldi avvaliga ko'rganimdan bezgak tutgandek dag' dag' qaltiradim keyin o'zimni bosib sekin borib mo'ralasam xumning ichida o'zimizning murobiddan xo'ja o'tiribdi blalariga har xil shaqildoqlar taqib olgan qo'lida do'ppidan sal kattaroq o'yinchoq childirma e ha shaytonning o'zlari shu yerda e, dedim kulgim qistab sariqjin ham o'zlari bilsa kerak shu şu paytda shunaqangi achchig'im chiqdiki shunaqangi achchig'im chiqdiki cho'ntagimdan tonag'iimni olib bor bo'yicha elgasiga sanchib yuborganimni o'zim ham sezmay qolibman voy dod deb qichiridi mirobidda xo'ja folbiy xolam otaginam kasalingiz g'oyat og'ir ana quloq soling parilarim faryod chekyapti deb javray boshladi kap katta xotinning yolg'on so'zlaganini ko'rib yana jahlim chiqib ketdi ko'zimga mirobiddin xo'ja alvastidan ham xuluk ko'rinib ketdi nazarimda to'g'nag'ichni yana sanchib yuboribman oyijon deb qichqirdi mirobiddin xo'ja ovozingni ochir boshidan xumning ichiga bosdim a mirobiddin xo'janing ko'zi xuddi jon berayotgandek ola pula bo'lib ketdi sen kimsan o'zi ayt kimsan men azroilman azroil ha azroilman joningni no olgani keldim Oy jon, men o'lyapman dodlama deb boshiga bir shapaloq urdim menga qara xoshim degan bolani taniysanmi taniyman azroil bobo taniyman tanisang nega unga velosipedingni ne berib turmading Berdim-ku. nega uni akang bilan ikkovlashib urdilaring tovba qildim endi urmaymiz baribir hozir joningni olaman shunday deb ertaga bog'moqchi bo'lgandek ikki qo'limni tomog'iga olib bordim jon azroil bobo bu gal jonimni olmang kechiring nega odamlarni aldaysan oyim da oying nima dedi men deysan dedi undan keyin mana bu shiqildoqlarni chalib childirmani tepillatasan dedi yolg'on o'zing ham maktabga borib uyimizdan xudoning ovozi eshitiladi degansan Aytdim ku, oyim o'rgatadi deb oying nima deb o'rgatadi ko'cha kuyda yurganingda maktabga borganingda shunday deb aytasan deydi demak hammasi yolg'onmi yolg'on azroil bobo yolg'on yolg'oningni maktabga borib aytasanmi yo joningni olib qo'ya qolaymi aytaman bugunoq aytaman bo'lmasa seni sinab ko'raman hozircha joning o'zingda tursin uy vazifalarini yaxshilab tayyorlagin Xoshim degan bola so'rasa yo'q demagin tashqariga chiqib endi nima qiliq ko'rsatsam ekan deb o'ylanib qoldim hali folbin xolam bolali ayolga dori berayotganda xaltasiga ko'zim tushib qoluvdi ana o'sha xaltachalarni ham bir tekshirib ko'rmoqchi bo'ldim har xil chitdan tikilgan katta kichik beshta xaltacha bor hammasida ham o'zimizning dorixonalarda sotiladigan oddiy dorilar birida penisilin birida biomitsin boshqasida yurak o'ynoqni bosadigan poroshok xudo taolo ato qilgan noyob dorilar deb xolajonim mana shularni pullayotgan ekan e dedim o'zimga o'zim hali tursinlar o'zlarini ham bir uyaltirib qo'ymasammii xolamning cho'ntakiga qo'l solib besh o'n so'm oldimda darhol to'g'ri xona oldidagi aptekaga yugurdim o'sha yerdan ishni suradigan har xil dorilar olib keldim xaltachalardagi dorilarni olib o'rniga o'shalarni ehtiyotkorlik bilan joylab qo'ydim oradan 10-15 kun o'tar o'tmas xolamning obro'lari ham pul bo'ldi sen hali bizni ataylabdan zaharlamoqchi bo'ldingmi deb ichi surib darmondan ketgan bemorlar xolamni tutib olib rosa deb Ishlar ham yurishgandan do'pposlashibdi ketdi. o'zim xursand kayfim chog' ashula aytganim aytgan baholarim ham joyda nuqul 5 ilgardek uy vazifalarini bajargan bo'lsang menga berib tur deb birovlarga yolvorib ham O'qituvchilarimizning o'tirmaymanouyiga shartta kiramanda konspekt daftarini olib o'sha yerda ko'chiraman qo'yaman obro'yim ham shunaqangi oshib ketdiki o'qituvchilar menga kulib boqadigan bo'lib qolishdi faqat og'zaki so'raladigan fanlardan hamon mazam yo'qroq lekin unga ham bir topib kelganman mening og'zaki nutqim rivojlanmagan yozma ravishda talab qilaveringlar deymanda o'qituvchilarimning o'zlaridan ko'chirib olgan konspektlarni sal boshqacharoq qilib o'qib beraveraman xullas ishlarim har jihatdan yurishib ketgan edi sinfkoimizni amaldan tushirib o'rniga meni saylamoqchi bo'lib turisgan ediyu bir xatoga yo'l qo'yib butun maktabda sharmandayu sharmisor bo'ldim rostini aytsam bir pulcha pulcobro'yim qolmadi darsdan qaytayotganda hech kim sezmasa kerak deb o'zimga va eng yaqin do'stim bo'lmish qosimjonga yettita fandan a'lo baholar qo'yib chorak tugamagan bo'lsa ham cho'zib o'tiramanmi deb chorak baholarni ham chiqarib qo'ya qolgan edim bu ishni avval ona tili o'qituvchimiz so'ngra fizika o'qituvchimiz payqab qolibdi o'sha soatdanoq hammasi oshkor bo'libdi ertaga maktabga borishim bilan direktorning kabinetiga chaqirishdi kirsam yettita o'qituvchi qator o'tiribdi qosimni ham chaqirtirib kelishdi xoshim beriroq kelchi dedi otajon azizovich barmog'i bilan jurnaldagi bahoni ko'rsatib bu baholarni kim qo'ydi bilmasam dedim yelkamni qisib sen qo'ydingmi so'radi qosimdan direktor nimani mendan battarroq hayron bo'lib ketdi qosim ikki ikkioying maslahatlashib qilgansan bu ishni ochiqchasiga iqror beringlar dedi o'qituvchilardan biri yo'q bu ishni qosimdan chiqqan dedi boshqasi nega desanglar qoshim paytlarda ancha tuzalib qoldi baholari ham nuqul besh o'tirganlar hammasiga shu fikr ma'qul tushdi shekilli har tomondan bechora qosimga savol yog'dira boshlashdi qarasam do'stimning ahvoli chatoq ko'zida miltillab yosh tomchilar ko'rinyapti yo'q qilg'ilikni men qilib jabrini birov tortmasligi kerak shartta o'rtaga chiqdim kechirasizlar bu ishni men qilganman nimaga sakkiz kishi birdaniga shu savolni berdi ha men qilganman qosimning bu ishda işte mutlaqo xabari yo'q undan keyin xullas bu ishni men qilganman tamom hali aytganimdek obro' ikki pul bo'ldi aytilmagan gap u qilinmagan nasihat qolmadi mendan shu ketaversam tuzukroq odam chiqmas emish agronom ham injener ham zootexnik ham bo'la olmas emishman yo'q dedim qaysarligim tutib mendan agronom chiqadi albatta chiqmaydi sakkiz kishi bir ovozdan takrorlashdi bo'lmasa zootexnik bo'laman ilmsiz bo'lsang zootexnik tugul molboqar ham bo'lolmaysan bo'lolaman gapni ko'paytirmao dedi direktor bo'laman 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 dedimda eshikni tarsillatib yopib chiqib ketdim men o'qimay turib ham boshimda shu qadrdon ham bor ekan albatta agronom ham injener ham shoir va artist ham bo'la olaman deb qattiq ishonar edim ha albatta bo'laman -e deb takrorladim o'zimga o'zim bular menga ishonchsizlik bilan qarayotgan mana shu qadrdon o'qituvchilarimga o'zimning kimligimni ko'rsatib qo'yaman o'sha kuni kechasiyoq ko'rsatib shonu shuhrat taratib o'qituvchilarimni otajon azizovichni hayratda qoldirish niyatida safarga otlandim xayr jonajon qishlog'im qilib toshdan toshga urilib oqayotgan zilol suvli anhorlar poyonsiz mevazor bog'lar hammangizga xayr yo'l yoqasidagi azim yong'oqlar sizlar ham yaxshi qoling endi sizlarga hech kim tosh otib shoxingizni sindirmaydi tanangizga mix qoqib ozor bermaydi mehribon oyijonim sho'xliklar qilib ko'nglingizni og'ritgan bo'lsam qaysarligim tufayli o'ksitgan bo'lsam kechiring meni qo'g'iroq sochli singillarim sizlar ham yaxshi qoling har xil qiziqchiliklar qilib sizlarni qiqirlatib kuldiradigan maktabdan qaytayotganingizda sho'x bolalar urganda oladigan akangiz yoningizda yo'q endi sog'inganda ko'nglingiz boqing lekin yig'lamang u albatta keladi qahramonliklar ko'rsatib qaytadi o'z o'qituvchilariga o'qimasdan turib ham agronom bo'la olish mumkinligini artist bo'lib hammani o'ziga mahiyo qila olish mumkinligini ko'rsatib qo'yadi ha albatta ko'rsatadi ko'ksa to'la orden bilan qaytadi xayr ey chala qolgan uy vazifalari sizga ham xayr yarim tunda qishloqdan chiqib borar ekanman ko'zimda chiqqa yosh ammo qalbim shodliklarga to'la edi baxtim kulib boqqan edi qayoqqa borishni nima qilishni bilmas edim boshim qotgan o'ylab uyimga yetolmayman ammo bir jihatdan ko'nglim shod ovqat tekin poyezdda avtobuslar tekin qadrdon qalpoqcham boshimda zeriksam u bilan suhbat quraman qalpoqcham qayerlarga kelib qoldik deb so'rayman o'zim ham bilmayman Xoshimjon, deydi qalpoqcham rostini ayt mendan agronom chiqarmikan a chiqadi albatta chiqadi axir mening diplomim yo'q-ku, deyman ko'nglim o'ksib o'kinma deydi qalpoqcham qo'lingni cho'ntagingga sol diplom tayyor qo'limni cho'ntagimga solgan edim chindan ham ko'kchilli ichkarisiga har xil yozuvlar yozilib dumaloq muhr bosilgan diplom chiqib qoldi qalpoqcham axir mening bo'yim juda de past-ku, deyman yana ikkilanib hech kim meni katta odam deb o'ylamaydi-ku. xafa bo'lma kerak bo'lganda bo'y ham qo'shib beraman yo'l yurib yo'l yursam ham mo'l yurib bir mahal mundoq qarasam sahroyu biyovonga kelib qolibman bir tomoni poyoni yo'q cho'l qarasang ko'zing jimirlab ketadi yandog'u yeralardan boshqa hech narsa ko'rinmaydi ahyon ahyonda menga o'xshab qayoqqa borishni bilmay garang bo'lib uchib yurgan qushlar to'dasimi dumi uzun yumron yumronqoziq yoki ko'zni yo'q qilib turgan kalta kesakmi duch kelib qolasan ikki marta ilonlar galasiga ham uchrab qoldim yegani ovqat topolmay bir birining dumini so'rib yotgan ekan meni ko'rishi bilan sevinib shunaqangi quvlashga tushib ketishdiki agar boshimga qalpoqchamni kiyib olmaganimda kim biladi holimni kechar edi biroz yurgach bog'roqlar yashnab yotgan joyga kelib qolibman tavakkal qilib daraxtzorlar orasidan yurib boraverdim goh olmazor goh shaftolizor goh tokzorlar orasidan o'tib borardim bir tomonda g'o'zalar ham yashnab yotibdi dadamga o'xshagan odamlar tepasiga brezentdan soyamon o'rnatilgan universallarga minib olib ishlov berishmoqda katta sement ariqdan shundoqqina o'tishim bilan g'alati bir manzaraga ko'zim tushib rostini aytsam hangumang bo'lib qoldim yuz gektarcha keladigan katta maydon mayda mayda bo'laklarga bo'lib tashlangan har bir bo'lakchada uchta to'rttadan bo'lib o'zim tengi o'zimdan sal kattaroq bolalar oyshaxon singlimga o'xshash qo'ng'ir sochli qizchalar terlab pishib ishlab yotishibdi hoy bola horma dedim g'o'zaning ichidan o't yulib yurgan bir bolaning yoniga borib ishingni qil dedi u boshini ko'tarmay horma deyapman ishingni qil deyapman shunday deb notanish bola sekin boshini ko'tardi ko'tardi yu uyalganidan bo'lsa kerak sho'lg'omdek qizarib ketdi kechirasiz dedi peshonadagi terini artib men sizni o'zimizning shavkat deb o'ylabpman kechirasiz dedim men ham hurmatini joyiga qo'yib bu qaysi mamlakat nima qaysi mamlakat deyapman mamlakat emas mirzacho'l e anavi gazetadagi mirzacho'l shu yerlarmi gazetadagi emas mirzacho'ldagi mirzacho'l tushuntirdi notanish bola bu yerda nima qilyapsizlar o't yulyapmiz bu g'o'zalar kimniki o'zi bizniki nega endi sizniki bo'lar ekan? ana s ko'rib turganingiz 3 gektar yerdagi g'o'zani oltovimiz ekkanmiz o'zimiz parvarishlayapmiz hosilini ham mashinada o'zimiz yig'ishtirib olmoqchimiz sizlarga agronom kerak emasmi yo'q dedi bola boshini chayqab biz o'zi bo'lajak agronomlarmiz gapni cho'zib o'tirmasdan nariga kartalarga o'tib ketdim mendan ko'ra sal novcharoq bo'lgan ikkita bola qovun chopiq qilish bilan ovora nima qilyapsizlar so'radim jo'rtaga nima qilayotganlarini ko'rib turgan bo'lsa ham ikkinchi chopiq qilyapmiz degan mujmanroq javob oldim bolalar juda shoshib ishlashardi yo birlari bırla, bilan kim ko'p ishlashga musobaqa o'ynashgan yo o'zlari shunaqangi chaqqon ishlashga o'rganib qolishgan bo'lsa kerak deb o'yladim rostini aytsam shu paytda mening ham ana shu bolalar bilan egatlarga yonma yon tushib olib musobaqalashib ketmon chopgim kelib ketdi lekin o'zimni bosib jiddiy bir ohangda sizlarga agronom kerak emasmi deb so'radim yo'q kerak emas nega endi kerak bo'lmas ekan ehtimol kerakdir bizning o'zimiz agronommiz shundan keyin kun botguncha ishlayotganlarni gapga solib suhbatlashib mayda kartalarni aylanib tomosha qilib yuraverdim o'ziyam tomosha qilsang arzigulik joylar ekan cho'lni yashnatib yuborishibdi bir kartada hali aytganimdek paxta boshqasida hali aytganimdek qovun tarvuz nariroqda piyoz beriroqda karam ayniqsa bu atrofdagi mevalarni aytmaysizmi luchak shaftolarga mara deb qolibdi olma daraxtlari hosilni ko'p qio ayb ish qilib qo'ygandek boshlarini egib turibdi uzumning o'zidan xoh ishoning xoh ishonmang ro'ppa rosa yigirma ikki xilini sanadim a tovuqlarga don berib yurgan hadeb tuxum yeyavergandan bo'lsa kerak ochqovoqdek semirib ketgan sariq sochli bir qizdan bu tovuqlar kimniki deb so'radi bizniki dedi qiz hozirgina archilgan kattagina tuxumni og'ziga solib tuxumni kimga berasan o'quvchilarga uy vazifalarini bajarmaganlarga ham beriladimi unaqalar bizda yo'q bordi yu bitta yarimta topilib qolsa chi bor ishingni qil dedi sariq sochli qiz yana bitta tuxumni og'ziga solib tovuqlarimni hurkitib yuboryapsan menga qara dedim biroz yumshab sizlarga zootexnik kerak emasmi zootexnikni nima qilamiz ish o'rgatadida unaqasidan o'zimizda ham to'lib yotibdi sal nari borgan edim atrofi yog'och taxta bilan o'ralgan katta qo'rg'ondan ko'zim tushib qoldi darvoza tepasiga krupskaya nomli maktab internat fermasi deb yozib qo'yishibdi de. ha ha bu maktabning hali fermasi ham bor ekanda deb o'yladimu sekin ichkari kirib bordim rostini aytsam ferma uncha katta ham uncha kichik ham emas ekan sakkizta sigir 14 to'rtta cho'chqa uchta qo'tir echki bor yo'g'i shu qo'ylaring ham bormi so'radim mollarning tagini tozalab yurgan past bo'yli pechonasi do'ng bir boladan qo'ylar cho'lda dedi bola menga qarab angrayib quyonlar chi quyon fermamiz katta bog'ning ichida turadi echkilaring bor yo'g'i uchtami muncha ezma ekansan aytdimku echkilar Qoy, ham qoylarning yonida deb shunaqa demaysanmi dedim sal past kelib men bo'lsam boshqalari kasal tegib o'lib ketganmi deb o'ylabman Uzoqlaring ko'rinmaydi peshonasi do'ng bola toza jonimga tegding ku degandek qo'lini siltab paqir bilan supurgini ko'targancha xyol oqsoqlanib cho'chqaxonaga o'tib ketdi o'sha yerdan turib negadir tilini uzun chiqarib meni masxara ham qilib qo'ydi tor tilingni hozir borib sug'urib olaman dedim mushtimni ko'rsatib meni ya ha seni urishgandan ko'ra kelib ishga qarashsang bo'lmaydimi dedi bola iljayib ishga tushdam tushay deb ustimdagi yangi ko'ylagimni shartta yechdimda qani ishingni ko'rsataver deb qo'ydim menga qara tag'in sen mehmon bo'lmagin qiziqib qoldi u mehmonmanda iye shunday demaysanmi qani tanishib qo'yaylik mening otim hayitboychi sinfda o'qiyman mening otim xo'shimboy deb qo'limni cho'zdim oltinchi sinfning alovchi o'quvchilaridan bo'laman sizlar o'zi kimsizlar o'quvchimi kolxozchimi hech tushunolmay qoldimku bizmi biz u anavi ikki qavatli bino borku o'sha yerda o'qiymiz darsdan bo'sh vaqtlarimizda ko'rib turganingdek ishlaymiz kasb o'rganamiz bizchi xo'shimboy o'zimizni o'zimiz boqamiz o'zimizni o'zimiz kiyintiramiz rostan a dedim hech ishongim kelmay rost hayitvoy ishonchsizlik bildirganim uchun biroz xafa bo'ldi hali sen ko'rganing yo'q o'ttiz gektar yerda mevazor bog'imiz bor shirin boğum. hosilga kirgan yarmini yeymiz yarmini bozorga chiqarib sotamiz go'sht ham sut ham o'zimizda yetarli sigirlarni kim sog'ib beradi kim sog'ardi o'inchi sinfning qizlari da o'shalar sotib beradimi? dedi hayitvoy maqtanib direktorimiz xursanali Sharafiddinovich bu qizlardan ajoyib sotuvchilar yetishib chiqadi dedi. mayli rastrata qilsalar ham ishlayverishsin bora bora o'rganib ketishadi dedi. kuni bilasanmi nima bo'ldi tekshiruvchilar borganda haligi butkada sut qatiq sotib o'tirgan sanovar opam borkuhali o'qiydigan borku o'sha oq xalat kiymasdan savdo qilayotgan ekan qo'lga tushib qolibdi tartibni buzgani uchun rosa muhokama qilib vigovor berishdi undan keyin desang o'n besh so'm shtraf qilishdi shtraf olardi brigadaning fondidan oladida hali aytdimku mahsulotlarimizdan kelgan foydani kassaga qo'yamiz deb kassadagi pul yig'ilaveradi yig'ilaveradi keyin o'ninchini bitirib butunlay ketayotganimizda har kim o'ziga tegishli pulni olib ketadi rost aytyapsanmi dedim yana ishongim kelmay rost o'tgan yili maktabimizni ellik kishi bitiruvdi bitirish kechasi xursanali sharofiddinovich har biriga ming so'mdan pul to'lashdi biz rosa qarsak chaldik sizlarning ham shunaqami rostini aytsam nima deyishimni bilmay jo'rttaga nariroqdagi sigirlarni tomosha qilayotgandek angrayib turaverdim bizning maktabimizda yashirib nima qilaman bu yerni ko'rganlarimda mingdan biri ham yo'q rost tirik burchakda ikkita oriq quyon bor edi lekin uning ham bittasi ochidan o'lib qolgan undan keyin maktabimizning orqasida kattagina mevazor bog' ham bor lekin bu daraxtlar meva qiladimi yo'qmi hozir o'ylay o'ylay hech xotirlay olmadim shunday bilsa ham maktabimizning shanni hech ham yerga o'rgim kelmasdi nima deding dedi maqtanishga chog'lanib sizlarda ham shunaqalar bormi deyapman sizlarnikidan de 100 marta yaxshisi bor quyon fermalaringiz ham bormi bor hatto bizda sher arslonlargacha bor uhe dedi hayitvoy qo'rqqanidan ko'zlari ola kula bo'lib yeb qo'ymaydimi biz ularni temir qafaslarga solib ustidan kattaligi sening kallangga keladigan qulflar solib qo'yganmiz sizlarda haligi eshik rom yasaydigan ustaxonalar ham bormi oho bizning ustaxonani bir ko'rsang deb qo'ydim shunday deymanu lekin maktabimizning ustaxonasi qayerda ekanligini o'zim ham bilmayman haligi kiyim bosh tikadigan artelchi deb so'rashda davom etdi Haytvoy. bor hammasi bor mana shu ustimdagi ko'ylak ham o'sha yerda tikilgan oyog'imdagi tuflini shokir degan bitta og'aynim tikib bergan bizda ham ustaxonalarning har xildan bor dedi Haytvoy, biroz shashtidan tushib hozir olib borib ko'rsatardim lekin ishlarim qolib ketadi da Mening uning ishlariga ko'maklashadigan bo'ldim ko'z yumib ochguncha avval molxonani so'ngra cho'chqaxonani yo' toayalagudek qilib tozalab tashladik go'ng bilan chiqindilarni men katta chelakka solib turdim Qaytvoy tashqariga bo'schining mokstik qatnab turdi bir nafasda hamma hammayoq hali aytganimdek Do'stim, qaytvoy dedim ishlar tugagach sizlarga mol doktiri kerak emasmi

xonaga kirib 10 minut chamasi angrayib turdim qarasam qasam ich qasam ichib aytamanki bunaqangi ustaxona dunyoda hech bir maktabda bo'lmasa kerak quyonlarning terisidan jajji qizlar uchun popukli qalpoqchalar oq oh, batisdan o'quvchi oh, qizlar kiyadigan fartuk deysizmi paxta teriladigan kanop etaklar deysizmi xullas dunyodagi ki, yo'q kiyimlar mana shu yerda tikilar ekan biram bejirim biram chiroyli tikishyaptiki şey hay <xarga>, hay nozik qo'lchalarni chiroyli harakatlarini aytmaysizmi oyoqchalarining bir me'yorda ishlashini qaranga, o'zlari kichkina kichkina qizlar oyoqlari tepkiga zo'ra yu katta xotinlardek kerlib o'tirishadi ya obbo ji zavqim oshgandan yoniga borib bittasining biqinidan sekin chimdan ichimgan edim qo'limga bir tushirdi Ular ham sotiladimi deb so'radim hayitvoydan sotiladi hamma sotiladi tushuntirishda davom etdi u menga qara anovi qalpoqchalardan estalik uchun menga ikkita bera olmaysanmi nima qilasan bularni ikkita singlim bor o'shalarda sovg'a qilib olib bormoqchiman yo'q berolmayman berasan keyin qo'limga pul tushganda kelib to'lab ketaman berolmayman dedi haytvor bir oz jahli chiqib Berasan, shunday dedimda de, stol ustida turgan chiroyli qalpoqchalardan ikkitasini olib qo'ltiqqa urdim Haytvoy qo'limga yopishgan edi bilmasdan qattiqroq itirab yuborgan ekanman bechora 2-3 dumalab ketsa bo'ladimi? cho'k tikayotgan qizlar bizni kuzatib turishgan ekan ularni sut qatiqlar bilan ta'minlab nonushtalariga qaymoqlar yetkazib berayotgan ukajonlarni ranjitganim uchun mendan 3 olmoqchi bo'lib 28 sakkiz qiz barvarga o'rnidan turdi birining qo'lida pichoq birining qo'lida qaychi biri qizib turgan dazmolni ushlab olgan hammalari menga tashlanib qolishdi qarasam ishning keti xunuk bo'ladigan o'zimni eshikka urdim de, yo'q mulla ho'shimboy kechikkan ekanlar eshikni allaqachon berkitishga ulgurishibdi qalpoqchamni boshimga kiyishga arang ulgurib qoldim ko'zdan yo'q bo'lishim bilan stolning tagini qaranglar stolning tagida deb qichqirdi biri shkafning ichiga kirgandek bo'ldi de, dedi boshqasi shovqin solib o'zimni sekingina derazadan hovliga yotdim qizlar o'g'ri qochdi ushlanglar deb orqamdan yugurib chiqishdi butun internatda trevoga ko'tarildi direktor xursanali sharofiddinovich radio uzel orqali e'lon qilib meni qidirishga besh yuz ellik o'quvchining hammasini safarbar qildi esingda qolganmi so'radi u haytvoydan bo'lmasamchi unda mana bu radio uzel orqali hammasini gapirib ber tezroq diqqat diqqat tezroqb xirlab gapira boshladi haytvoy og'rini qidirayotganlar diqqatiga hozirgina qochgan bola 12-13 yoshlarda edi o'zi qorachadan kelgan oriq bo'yi mendan ko'ra novcharoq ko'zlari yirik yerik doim chaqnab turadi burni angishvonaga o'xshaydi gapirganda tutilib tutilib qoladi Ustida oq ok choydan sarochkasi ustidabor shimi yo'lyo dazmollanmagan afti boshiga bir haftadan buyon suv tegmagan bo'lsa kerak hamma yog'i kir hayvoy radioda e'lon berayotgan mahalda men direktorning kabinetida xuddi o'sha direktorning o'zi bilan yonma yon o'tirib to'yxo'rlik qilmoqda edim divanga yon yonboshlab olib o'ylanib ketdim nimalar qilib qo'ydim o'zi ularning mehnatga yordamlashish o'rniga hammasini ishdan qo'ydim-ku. mana xursanali sharofiddinovich bilan yonma yon o'tiribmiz o'zi yomon odamga o'xshamaydi ancha mehribon gapga tushunadigan ko'rinadi ehtimol yaxshilikchasiga iltimos qilganimda meni biror uchastkaga agronom qilib olgan bo'larmidi ishlarim yurishib ketganda kim biladi rasmim gazetalarga bosilib chiqarmidi ana unda mehribon direktorimiz otajon azizovich ham algebra muallimimiz qobilov ham kishi o'qimasdan turib agronom bo'la olishi o'rtoqlariga hisobsiz foydalar keltirishi mumkinligini o'z ko'zlari bilan ko'rardilar ha baxtim qulay boqib deb turgan edi lekin afsuski ishni o'zim buzib qo'ydim sekin o'rnimdan turdim da xursanali sharofiddinovichning sovib qolgan choyidan ochqoringa xo'rlatib bir xo'pladimu radiouzel o'rnatilgan xonaga kirdim hayitvoy o'sha yerda hamon kekirtagini cho'zib gapirar edi ma qalpog'ingni ol bunaqasi bizning maktabda ham to'lib yotibdi de, dedim da oyog'ining tagiga tap etib tashladim arzimagan bir narsa uchun yuzim shuvut bo'lib qoldi endi bu yerda qolishim mumkin emas bolalarning oshxonasiga kirib qozonning boshiga o'tirib oldimda lazzatli taomlardan to'yib to'yib yedim kompot pishirishgan ekan undan ham ikki stakanni pok pokiza urib oldim keyin o'zingiz ham sezgan bo'lsangiz kerak yana yo'lga ravona bo'ldim to'rtinchi bob hasharotni kaltaklashga buyurdim ketyapman ketyapman na yo'lning oxiri ko'rinadi na atrofda biror qoqaygan kulba o'ngga qarasang ham g'o'za chapga qarasang ham g'o'za bir mahal burilib orqamga boqqan edim nazarimda hozirgina men bosib o'tgan yo'llarda ham o'xshab ko'rindi siz qanqaligingizni bilmaymanku lekin men mana shunaqangi poyonsiz dalalarga chiqqanimda yayrab jonim tanimga sig'may ketadi undan keyin qornim to'ydi deguncha ashulani aytib yuboradigan odatim ham bor shu paytda qorin masalasida shikoyatim yo'q hisobi undan keyin atrofda hoy mullaxosham quloq o'zimizga ham kerak deb tanbeh beradigan biron kimsa ko'rinmaydi shartta ashulani boshlab yubordim hoh xo, g'o'zam xohho xo, g'o'zam hosili xo, oppoq g'o'zam deymanu buralib buralib o'yinga tushib yuboraman keyin ikki qo'limni biqinimga qo'yib egilib g'o'larga salom beramanda xoh g'o'zam go'zam hosili oppoq g'o'zam deb kuylab yo'lda davom etaman qorong'i tushib osmonda charaqlab yulduzlar ham ko'rinib qoldi ammo hali aytganimdek yo'lning oxiridan darak yo'q bir mahal ko'chaning chap tomonidan miltillab chiroq yorug'i ko'rinib qoldi borib qarasam yetmish yoshlarga kirgan oppoq soqoli ko'ksiga tushib turgan bir otaxon yonboshlab olib xirlatib ko'k choy ichyapti oyoq tomondan toshfonus o'shaning yorug'ini ko'rgan ekanman assalomu alaykum otaxon dedim cho'zib suv quyyapsizmi alaykum otaxon chordana qurib o'tirib oldi kel o'g'lim kel qani beriroq kelchi tanimayroq turibman kimning o'g'lisan o'zi dadamning o'g'liman deb shoshib hash deguncha ikkovimiz ota ghasashdegunchatabodk boldik qoldik ismlari ekan ekan ishimning o'ngidan yolg'iz o'zi o'tirgan menga o'xshash esli gapga qoldiktog'a bir yigitga juda juda ham qilib turgan ekan xursand bo'lib ketganda meni mehmon qildi keyin termizdan choy quyib berayotib obbo o'g'lim ey obbo taylog'im ey deb qo'ydi otaxon bu bug'ayzalar qaysi kolxozniki sekin maqsadga o'tdim kolxozniki emas savxozniki oltinchi salxozniki o'g'lim qani qanddan ol choy rasmi qand bilan ichiladi otaxon salxozinglarga agronom kerak emasmi salxozga kerak kerakmasligini bilmaymanu ammo lekin bizning bo'limga agronom kerak o'zimizning agronom областga ko'tarilib ketdi umringda baraka topko'r ko'p azamat yigit edi nima dadang agronommi deyman dadam emas mening o'zim agronomman nima mushtumdek bola a shunday deb otaxon menga boshdan oyoq razm solib chiqdi men qo'ltig'imda turgan qalpoqchamga qalpoqcham sehringni ko'rsat deb asta shivirladimda ovozimni chiqarib otaxon Meni yosh bola deb o'ylayapsiz shekilli deb shartta o'rnimdan turgan edim polvon tog'am mirzaterakdek bo'yimni ko'rib yopirimey yopirimey deb soqolini changalab, hangu mang bo'lgancha menga tikilib qoldi hozirgina yosh bola eding-ku, edingku yo tush ko'ra a? Astagfirulloh. otaxon men o'zi shunaqaman dedim cho'shib pishib bir qarasangiz yosh boladek yana bir qarasangiz katta odamdek ko'rinaman yo'prey yoprey derdi otaxon tinmasdan u bir nafasdan so'ng o'ziga kelib shunday qilib agronomman deng o'g'lim deb so'radi ha otaxon agronomman bizning savxozga ishga kirmoqchi bo'lib yaxshi qilibsiz o'g'lim salxozimiz keng hammaga ham ishi yetib ortadi farg'ona tomondan bo'laman dedingizmi ha farg'ona tomondan bo'laman ota onalar hayotmi hayot otaxon hayot barakalla ularning davrida u yoq bu yoqni ko'rib olganingiz ma'qul musofir bo'lmasang musulmon bo'lmaysan deydilar keksalar ertalab sovxoz direktorining oldiga o'zim boshlab boraman farg'onadan meni qora tortib kepdi hamshaharim bo'ladi ishga olsang ham olasan olmasang ham olasan deb turib olaman o'sha kechasi polvon tog'a bilan dalaning o'zida yotib qoldik o'ziyam anchadan buyon bunaqangi huzurijon bo'lmagan edi sement ariqlarda hayqirib oqayotgan suvlardan egatlarga tarab qo'ydikda yerning o'rtasiga qilingan baland supada cho'zilib yotdik olis Oluz, olislarda miltillab chiroqlar yonadi ko'kdagi yulduzlarni aytmaysizmi charaqlab ko'zni olay deydi oy bo'lsa tepamizga kelib allaqanday sarg'ish allaqanday ko'kimtir nurlar sochadi qalbimizda hech tushunib bo'lmaydigan shodlikka ham g'ussaga ham o'xshamaydigan g'alati g'alati hislar uyg'otgandek bo'ladi suv oz tilida bir nimalar deb chuldiraydi chigirtkalarning basma baska kuylashi qurbaqalarning pashsha tuta olmaganidan kimgadir shikoyat qilayotgandek cho'zib cho'zib qurillashi mana shularning hammasi menga negadir qishlog'imizni eslatib yubordi chalqancha tushib ikki qo'limni boshim ostiga qo'ygancha yulduzlar chomaniga mahliyo bo'lib yotarkanman shu paytda oyijonim jondan yaxshi ko'rgan singillarimni eslab ketdim ehtimol bechora oyijonim sochlarini yulib faryod chekayotgandir dalama dala qishloqma qishloq bezlab meni axtarib yurgandir oyijon can, oyijonim meni axtarmang meni deb ko'z yoshlaringizni oqizmang xoshimboyning ishlari besh katta sov'ozga katta agronom bo'lay deb turibdi de. o'ylay o'ylay uxlab qolibman sovxoz direktori baland bo'yli yelkalari keng polvonnamo bir kishi ekan gapirganda ovozi xuddi xumning ichidan chiqqandek g'uldirab jaranglab eshitiladi kulganda tomni ko'tarib yuborgudek qattiq kuladi yurganda uyning pollari lapanglab ketadi polvon tog'a meni tanishtirgach hoshimboy hali yosh uni o'zing tarbiyangga olasan deb tayinladi sovxoz direktoriga otaxon sizning gapingizni hech qaytara olmayman dedi direktor menga zimdan razm solib keyin mening o'zimdan ham so'rab qo'ydi qaysi institutni bitirgansiz agronomlik institutini qaysi fakultetini agronomlik fakultetini yaxshi ilgari ishlaganmisiz yo'q akbar aka nosirov unaqangi izma direktorlardan emas ekan gapni cho'zib meni ham o'zini ham qiynab o'tirmadi yu shatta agronom qilib tayinladi qo'ydi o'sha kuni ikkovimiz uning pavilioniga o'tirib dala aylandik 4 bo'limga tayinlangan ekaman, ixtiyorimda 1200 gektar paxta maydoni o'n 12 brigada akbar aka meni jami jamiiki brigada boshliqlari men rahbarlik qilishim kerak bo'lgan odamlar bilan birma bir tanishtirib chiqdi minib yuring deb EJ markali motosиkl berib oylik maosh ham tayinladi eng muhimi o'rtoq ro'ziyev dedi u ta'kidlab odamlar bilan ishlash agar kishilar bilan yaxshi muomala qilsangiz ularning qalbiga yo'l topa olsangiz ish o'zidan o'zi -özde yurishib ketaveradi tushunarlimi tushunarli o'rtoq nosirov dedim mototsiklni olishga olib qoydim qo'ydimu lekin yashirib nima qilaman haydashni bilmas edim to'g'ri dadamning mototsiklga 3-4 bor minganim bor o't o'ldirishni gaz berishni tezligini oshirib pasaytirishni o'shanda uncha muncha o'rgangan edim uch kun mototsikl minishni mashq qilib to'rtinchi kundan boshlab dala aylanishga tushdim bu yerning odamlari ajoyib kishilar ekan qayerga bormay hurmatimni joyiga qo'yib kutib olishadi choy ba'zan qozon osib ovqat ham tayyorlashadi ikki marta tovuq sho'rva ham qilib berishdi aroq paroq ham ichasizmi deb so'rashgan edi tag'in mast bo'lib qolib aljib o'tirmay deb yo'q men ichkilikni yomon ko'raman deb qo'ya qoldim gohida o'rtoq agronom sizningcha mahalliy o'g'itga superfosfatni aralashtirib solgan yaxshimi yoki superfosfatni selitlar bilan tashlayveraylikmi deb so'rab qolishadi superfosfat nimasiyu selitra nimasi rostini aytsam o'zim ham bilmayman ilgari bunaqangi gaplarni hech eshitmagan ekanman lekin shunday bo'lsa ham sir boy bermayman shuni ham so'rab o'tiribsizlarmi deb jo'taga balanddan kelaman kim aytadi sizlarni mirzacho'lning mashhur paxtakorlari deb uyat emasmi aylanib yurib to'rtinchi brigada dalasida janjal ustidan chiqib qolibman bo'lim boshlig'i o'rmon aka bilan brigadir rahimjon aka nima to'g'risidir paxsa qilib bahslashmoqda edi meni ko'rishi bilan bo'lim boshlig'i o'rtoq agronom sizdan bir iltimosim bor deb qoldi marhamat mototsikldan asta tushdim agar malol kelmasa mana bu rahimjonga uning a'zolariga kompost to'g'risida bir gapirib bersangiz bular haligacha hech narsa tushunishmas ekan marhamat dedimda u yoq bu yoqqa qarab olgach leksiya o'qishga tushib ketdim o'rtoqlar kompost juda foydali ichimlik uni asosan mevadan tayyorlashadi Mevalarni xili qancha ko'p bo'lsa u shuncha shirin bo'ladi bizning farg'ona tomonlarida kompostni o'rik shaftoli qoqi va o'lchaning urug'idan tayyorlashadi xullas kompost ichmapsiz, dunyoga kelmapsiz. gapimni tugatmasimdan o'tirgan odamlar sharaqlab kulib yuborishdi qiziqroq gap aytgan bo'lsam kerak deb mening o'zim ham kula Rosa kulishlik. keyin bilsam o'sha kuni obdon sharmanda bo'lgan ekanman go'ngni achitib tayyorlanadigan kompost bilan mevalardan tayyorlanadigan kompotning farqiga bormasdan rosa aljibman o'sha kundan boshlab to'rtinchi brigada dalalarga qadam bosmaydigan bo'lib ketdim qisqasi mana shunga o'xshash ikir chikirlarni hisobga olmasa ishlarim ko'ngildagidek kayfim chog' edi qani endi direktorimiz otajon azizovichmi yoki menga ikki baholar qo'yishdan hech charchamaydigan qobilov mana shu yurishlarimni bir ko'rishsayu o'qimasdan katta odam bo'lib olganimni mas'ul ishda iş ishlayotganimni ko'rib o'z aytganlariga pushaymon bo'lishsa deb o'ylayman kunlarning birida mehribon oyijonimga direktorimizga alohida alohida qilib xat yozdim oyijonimga nima deb yozganimni o'zingiz ham sezib turgan bo'lsangiz kerak otajon azizovichga esa taxminan mana bunday deb yozgan edim qadrli otajon azizovich mirzacho'lning azamat paxtakorlaridan sizga otashin salom shuni aytib qo'yayki siz yolg'onchi bo'lib chiqdingiz kishi o'qimasa yoshlikda ilm olmasa algebra geometriya ona tilini puxta egallamasa agronom ham injener ham bo'la olmaydi dedingiz yolg'on ekan mana men agronomman ishonmasangiz shu xat bilan yuborgan rasmimga qarang endi ordenli bo'lganimda uchrashamiz xayr salom bilan agronom Xoshimjon Raziyev. xatni yuborgan kunim ertasi ikkinchi brigada yerlarini aylanib nima qilishni kimga qanaqa buyruq berishni bilmay xunobim ochib yurgan edim rahbar bo'lsang-ku, hech kimga hech qanaqa buyruq bera olmasang, bundan ham xunigi bo'lmas ekan demak deyman o'zimga o'zim özüm. qishlog'imizdagi savodsiz agronom anorboy tog'a shuning uchun ham bo'lar bo'lmasga baqiraverarkanda ko'p baqirsang yomon ishlayotganing ham sezilmas ekan baqiroqlarning hammasi ham menga o'xshab ilimsiz sehrgarlik bilan rahbar bo'lgan ekan-da, deb o'ylayman-u, ishlab turgan kishilarning yoniga borib bo'lar bo'lmasga baqiraman shovqin solaman lekin bugun kimga nima deb baqirishni bilmay garang edim bir mahal brigada boshlig'i murodjon aka xalloslagancha kelib qoldi o'rtoq agronom o'rtoq agronom dedi u o'pkasi og'ziga tiqilib xo'sh dedim qovog'imni solib qoshlarimni past baland qilib men sizni ertalabdan buyon axtarib yuruvdim xo'sh deb pishqirdim yana gap bunday o'rtoq agronom g'o'zalarimizga yopasiga shira tushib ketibdi shira qanaqa shira deb baqirdim yopishqog'dan <yapşı> tushibdimi shunday deymanu lekin o'zim shira qanaqa bo'lishini hech ko'z oldimga olmayman. to'g'ri ilgari shira pira deb bor lekin hech ko'rgan emasman maslahat bersangiz qanday tugatsak ekan deb so'radi yana murodxon aka qani menga ko'rsating chi dedim o'zimni bosib brigadir kelgan tomonga qarab ketdik boryapmanu yo'l yo'lakay qo'ltig'imga qisib olganim sehrli qalpoqchamga qalpoqcham yordam bergin aql o'rgatgin deb shivirlayman aql sehrigarga bo'ysunmaydi aqlingga aql qo'shib bera olmayman o'zimda ham shu qurg'urdan sal kamroq deydi qalpoqcham bo'lmagan gap qochasan qo'shasan ilm aql degan narsalar qalin jildli kitoblarda bo'ladi dono kishilarning kallasida bo'ladi umrim bino bo'lib bitta ham kitob o'qigan emasman xat savodim yo'q mana ko'ring shu g'o shira tushgan deb qoldi murodxon aka shu payt katta paykalni ko'rsatib imillashning payti emas edi biron donoroq maslahat bermasam bu yerda ham to'rtinchi brigadadagiga o'xshab obro'yim bir pul bo'lib qolishi mumkin lekin nima desam ekan bargiga tushibdimi de dedim gap orasida de. bargiga tushmay poyasiga tusharmidi kesatib qo'ydi brigadir menga qarang g'o'yzalarning tubidan ushlab qattiqroq silkitsak shira shirasi to'kilib ketmasmikan a hazilingizni qo'ysangizchi o'rtoq agronom g'o'yzaning ustidan chelaklab suv quysak shirasini yuvib ketadiku ha albatta shunday qilamiz shunday dedim hovliqib murodjon aka dalani boshiga ko'tarib xaolab kulib yubordi demak u meni hazil qilyapti deb o'ylamoqda hazil bo'lsa bo'la qolsin dedimda o'zim ham qiqirlab kulaverdim jag'larimizchai qi qiyshayib qolguncha kulishdik keyin o'zimni bosib jiddiy bir ohangda nechta ishchingiz bor deb so'radim 55 ta o'rtoq agronom har bittasiga 20 donadan tol navdasi kestiring va bir soat ichida jamiki ishchilaringizni mana shu yerga to'plang deb buyurdim aytganimdek bir soat o'tar o'tmas 55 ishchi qo'ltig'ida bir dastadan navdasi bilan huzurimga qani ishingiz bo'lsa buyuring deb yetib kelishdi egat oralab paykalga tushinglar dedim endi hurmatli o'rtoqlar shira tushgan barglarni kaltaklaysizlar deb qo'ydim gapimning oxirida nima ko'zlari joydan chiqib ketgudekbo'ordi brigadir gapni ko'p aytirmang, buyruqni bajaring Qushingiz joydan o'zi o'rtoq agronom axir bundag'olr nobut boladi ku g'o'za nobut bo'lsa men javob beraman agronom javob beradi deb baqirib yubordim to'satdan shiraga qarshi kurashning yangi metodi bo'ladi bu tushundingizmi zamondan orqaga qopsan kallavaran xullas buyrug'imni o'tkazmaguncha qo'ymadim to'g'rida gapimni gap qila olmasam, bu yerda men nima deb yuribman odamlar avvaliga yelka qisishib bir birlariga qarab hayron bo'lib turishdida yangi metod deganini eshitib chindan ham biror hikmati bo'lsa kerak deb o'ylashdi shekilli ko'zlarini chirt yumib g'o'zalarni savalashga tushib ketishdi bir mahal bunday qarasam bir xil g'o'zalarda bitta ham barg qolmagan tandir tandirko'zovdek sippayib turibdi bir xillarning boshi singan issizgina mehnat ishvoy deydi ishchilardan biri bosh chayqab nimasini aytasiz qobilvoy deydi boshqasi tortib yangi shunaqa bo'lsa aslida agronomning o'zini tutib olib kaltaklash kerak edi dedi uchinchisi shu payt orqa tomondan mashinaning ketma ket chalingan -ket signali eshitilib qoldi qarasam sovxozimizning direktori nosir aka tushib kelyapti hormang agronom deb qo'l uzatdi u salomat bo'ling dedim yangi metod o'ylab chiqarganim uchun gerdayib ehtimol mukofotga ham taqdim qilib yuborar dedim ich ichimdan sevinib nimalar qildiryapsiz shiraga qarshi kurashyapmiz direktor odamlar ishlayotgan joyga borib avvaliga nimalar bo'layotganini tushunmadi shekilli birpas angrayib turdi keyin har bir ko'zi shok shokosdek bo'lib bular tentak bo'lgan o'zi deb baqirdi o'rtoq agronom buyurdilar tushuntirdi brigadir agronom nima nosirov shunaqangi qattiq baqirdiki nazarimda olis oluz, olislardagi tog'lar ham larzaga kelib silkingandek bo'ldi aqlingiz joyidami o'zi o'rtoq rozirov o'sha vajohat bilan so'radi direktor joyida o'rtoq nosirov agronomimiz jinni bo'lib qolganga o'xshaydi dedi kimdir rost ana qaranglar ko'zi ham bejo dedi boshqasi ushlanglar uni deb yuborsa bo'ladi munosirov ellik besh kishi tengdan g'azabga kelib turgan ekan hammalari mujik tashlagudek bo'lib menga tashlanib qolishdi qani hurmatli do'stim o'zingiz insof bilan aytingchi shundan keyin men nima qilishim kerak edi albatta boshimga qalpoqchamni kiyib xayr mazurni nasiya qilib bo'lsa ham juftakni rostlab qolishdan o'zga chora qolmagandi o'sha atrofda aylanib yurgan edim qo'limga nima bo'ldiyu bitta gazeta tushib qoldi unda ushbu e'loncha bosilgan ekan rayon militsiya bo'limi mehnatkashlariga shuni yozib bildiradiki bundan uch kun avval to'rtinchi salxozdan hoshimjon ro'ziyev nomli bir yigit qochdi o'zini agronom qilib ko'rsatib yurgan bu shaxs aslida shahar jinnixonalarining biridan qochib kelgan kimsadir bo'yi terakdek novcha o'zi igna yutgandek ozg'in yurganda bir oz oqsab yuradi gapida ma'no yo'q yosh bolalardek aljib gapiradi ko'rgan bilganlar bo'lsa militsiya bo'limiga xabar qilishingizni so'raymiz bu dargohdan ham tezroq chiqib ketish payiga tushib qoldim sariq devni minib beshinchi bob qofiya bozori qaydadir sanqib yurib bir mahal Döy desam, Maclis desam, katta yig'in ustidan chiqib qolibman to'y desam to'yga o'xshamaydi majlis desam majlisga o'xshamaydi kolxozning katta bog'iyu odam demagani hech yerga sig'may ketgan gulzor o'rtasiga qo'yilgan sorilarda atrofi gul bilan o'ralgan kishilar to'p to'p bo'lib kimdir supalardakharbaradan kabob pishiryapti nvcha boyli bir odam yoniga odamyo shogirdini ovora nariroqda uchta xotin kuyib pishib puf puflab kuyito'rt quloqli somsa yopmoqda menga o'xshash bolalar g'izillab choy tashib turibdi hammasi yasangan tusangan lablarda kulgi desam kulgiga tabassum desam tabassumga o'xshamaydigan g'alati ifoda kimnidir kutishayotganga o'xshaydi barchasi betoqat ko'zi atrofda avvalo boshimdan qalpoqchamni olmasdan turib issiq issiq somsalardan to'yib to'yib yeb oldim keyin qalpoqchamni olgach olma daraxtining shoxiga chiqib olgan olako'z boladan so'radim bu yerda nima bo'lyapti o'zi xabaring yo'qmi dedi olako'z yo'q qani og'ayni bu yoqqa chiqaver keyin hammasini aytib beraman daraxtga chiqib joylashib oldim olako'z oyog'ini silkita silkita tushuntira ketdi bu yerda og'ayni sher bazmi bo'ladi bildingmi shahardan zo'r shoirlar kelgan bildingmi ular cho'lquvarlar bilan kattakon uchrashuv o'tkazadi hozir mehmonxonaga tuxum yutgani kirib ketishdi bildingmi nega tuxum yutishar ekan nega deysanmi toza kalla varam kallavaram ku og'ayni axir tuxum yutishmasa ovozlari yaxshi chiqmay she'rni past baland qilib o'qib qo'yishadi da hozir raisimiz o'sha tomonga to'rt yashik tuxum olib o'tib ketdi bildingmi to'rt yashik tuxumni yutib olishsa rosa sherxonlik qizir ekanda deb joylashibroq o'tirib oldim shu payt bog'ning darvozasidan bir yo'la sakkizta shoir birin ketin kirib kela boshladilar oldinda past bo'yli dum dumaloq ko'zaynok taqqan ellik yoshlardagi bir shoir uning orqasidan qotmadan kelgan sochlariga oq ok oralab qolgan cho'ziq yuzli yana bir shoir hammasining boshida movut shlyapa hammasining egnida ke kostyumlar uchi ingichka tuflilarni aytmaysizmi darvoza oldida ko'rinishlari bilan kolxozchilar o'rinlaridan turib qarsak chalib yuborishdi men ham daraxt ustida o'tirganim hech esimda yo'q qarsak chalmoqchi bo'lgan edim ushlab turgan shoxim chiqib qo chiqibyera yiqildim hayratga hech kim meni ko'rmay qoldi bo'lmasa kulgi sherxonlik boshlanib ketdi birinchi bo'lib haligi katta shoir oti mamarasul bolta ekan o'sha yoqda u payda xotiram juda yomon edi she'rni qatorma qator, qator eslab qololmadim ammo mazmunini haligacha unutgan emasman dalalar go'zal dalalar boqib to'yib bo'lmas husingiz rang barang toblangan atlasingiz Guldik yashnagan shu jamolingiz qalbimga o't solar dalalar qadrdon dalalar bahor tarifingiz boshlasa bulbul madhingiz tugamas kuzda ham butkul quti barakangiz to'kin shu qadar farovon hayotda qaynab to'libsiz xazina bo'libsiz go'zal bo'libsiz odamlar she'rning sehriga mahliyo bo'lib ishonsangiz haykaldek qotib qolishdi işte. shuning uchun ham she'rning tugaganini hech kim sezmadi faqat shoir o'rniga qaytib o'tirayotgandagina kishilar o'ziga kelib qarsakni yangratib yuborishdi işte. barakallo ming ofarin she'r degan ana shunday bo'lish kerak degan ovozlar yangradi atrofda shu payt kolxozchilardan biri otilib o'rnidan turdi va shoirga yaqinlashib yelkasiga banorast to'n yopdi boshiga chust nusqa do'ppi kiygazdi beligaao gullar tikilgan qizil atlas belbog' bog'ladi. "Ruxsat bersalar", dedi u to'lqinlanib kolxozchlarbir tabriklabqo'samshundayedturgan pes cholpillatib o'pib oldi yana guillab qarsak chalindi bu gal ham, ötürgen, ham, olma, yıqlsak, deyip, köp, tüşkunca, men ham yonginamda oyog'ini solintirib o'tirgan olako'z ham o'zimizni ushlab tura olmay yiqilsak yiqilarmizda deb qarsak chalib yubordik shoirlar tuxumni ko'p yutishgan ekan she'rxonlik qorong'i tushguncha davom etdi men esa birinchi she'rni eshitganimda yo'q, shoirga ko'rsatilgan hurmat va ehtiromni ko'rib adoi tamom bo'lgan edim ana hurmatu ana e'zoz deyman o'zimga o'zim men bilsam, jonimni qiynab agronom bo'laman deb qayoqdagi g'alvalarga qolib yuribman a mana shoir bilsang boshqa gap to'yib to'yib tuxum yutasan kitoblaring chiqadi suratlaring gazetada bosiladi bitta yarimta she'r o'qib qo'ysang yelkangga banoras to'n yopishadi qarsaklar ofarinlar yo'q yo'q men ham shoir bo'laman bo'laman albatta bo'laman yig'in tugashi bilan sekin pastga tushdim-u, qalpoqchamni -ok boshimga ilib shoirlarga qo'shilib oldim axir shoir bo'lish uchun uncha muncha ularning suru asrorlaridan xabardor bo'lishim loqal bitta yarimtasi bilan durustroq oshna bo'lib olishim kerak edida shoirlar ishlari qistov ekan kolxozchilar o'tirib sekin jilib qolishdi men ham hammama rasul bolta o'tirgan volgaga tushdim kirsam bo'sh joy yo'q shoirning tizzasiga o'tirib qo'ya qoldim sullo men negadir o'g'irlashib ketyapman dedi mama rasul aka betoqat bo'lib qarasam gap ko'payadigan shuning uchun uchovlarning tizzasiga uzala tushib yotib oldim mashina tekis yo'ldan qushdek uchib borardi men shoirlikka oid biror gap eshitib qolarmikanman deb ularning og'zini poylayman gapga quloq solib yotib bir mahal ko'zim ilinay deb qopdi shahar shahar degan so'zlar qulog'imga chalinishi bilan sapchib o'rnimdan turib ketdim minglab chiroqlar porlaydi ketma ket lipillab -lip o'tayotgan ko'p qavatli uylar simda yuradigan shohli avtobuslar birining ketida uchinchisi tumshug'ini tirab borayotgan hisobsiz yengil mashinalar yo'laklarga odam sig'maydi ko'chalarning keng va yaxlitligi shishadek yaraqlab turgan asfaltlar mana shularning hammasi zavqimni oshirib mening ham qalbimga ilhom solgandek bo'ldi beixtiyor she'r o'qib yubordim ko'chalar oh begona ko'chalar muncha silliqsiz muncha tiniqsiz qalbimga yaqin ko'chalar uyqum yo'qdir kechalar men o'sha kuni saidullo akanikiga yotib qoldim lekin mening yumshoq divanda huzur qilib, miriqib qilibuxlaganimni na uning o'zi na bola chaqasi bildi ertasiga esa shoirlik hayotim o'z öz o'zidan boshlanib keldi. oldinda hurmatli o'rtoqlar meni shonu shuhrat kutardi bunaqangi katta shaharda birinchi bor bo'lishim to'g'ri kinolarda ko'rganman o'lka geografiyasi kitobida uncha muncha o'qiganman odamlardan ta'rifni oz oz bo'lsa ham eshitganman lekin takror aytamanki bir biriga o'xshash bo'lgan hisobsiz ko'chalari bir biridan shinam bir biridan go'zal sarishta xiyobonlari sanab hisobiga yetib bo'lmaydigan soya salqin bog'lari bo'lgan bu azim shaharlarni birinchi bor ko'rib turibman bir kun kechgacha -kech tomosha qilib rosa mazza qildim muzeylarni kinoteatrlarni qo'g'irchoq teatri sirk hamma hammasini ko'rdim devorlarni qo'llarim bilan siladim kechqurun shinam mehmonxonalardan biriga kirib joy bormi opajon deb so'radim kattaga yo'q-ku, senga yo'l bo'lsin dedi qoshim muchukning dumiga o'xshaydigan novcha bir xotin bo'lmasa Bülmezse, bo'lmasin dedim-u, qalpoqchamni kiyib ichkari kirdim bo'sh joylar ko'p ekan bittasiga yechinib yotib tong yotguncha she'r mashq qildim ertalabga yaqin ijod mahsulim ham tayyor bo'ldi o'pkamni qo'ltiqlab redaksiyalardan biriga qarab yugurdim eshigining ustiga adabiyot san'at bo'limi deb yozib qo'yilgan xonaga assalomu alaykum deb kirib bordim xonaning egasi boshqa bir shoirning she'rini ko'rib so'zlashib çak chaqchaqlashib o'tirgan ekan mening she'rimni qo'liga olib ichida ovoz chiqarmasdan maza qilib o'qidi avval oyog'imga undan keyin qornimga eng oxirida boshimga nazar tashlab bo'lmaydi uka deb qo'ydi nega endi bo'lmas ekan bo'ladi dedim shoshib pishib bu she'r emas oddiy gapku nega endi she'r bo'lmas ekan ajoyib she'r şehr bu sherda qofiya vazn to'roq degan narsalar bo'lishi kerak ma'no mantiq degan narsalar bo'lishi kerak she'ringizda men o'shalarni ko'rmayapman bor sinchiklab qarang deb turib oldim menga qarang uka otingiz nima edi shoir Xoshimjon ro'za shoir Xoshimjon ro'za sizga maslahatim mashq qiling she'r mashq bilan kamolotga yetadi xo'p biladi, dedim gapni cho'zib o'tirmasdan sherim o'tmadi bahosi 2 pul bo'ldi lekin men umidsizlikka tushganim yo'q yo'q aslo bunday deb o'ylamang umidsizlik menga begona oyim sen termizak tegirmonga tushsang ham tirik chiqasan der edi haqiqatdan ham to'g'ri aytgan ekan nega desangiz men har qanday qiyinchilikdan g'am tashvishsiz bir xil o'zim tengi bolalarga o'xshab yig'lab siqtab o'tirmasdan osonlikcha chiqib ketaveraman bu gal ham shunday bo'ldi sherim kasotga uchragach lablunjimni osiltirib o'tirmasdan qofiya vazn turoq serab do'konlarni kezishga tushdim opajon sizda qofiyadan bormi deb so'radim kitob sotib o'tirgan ayoldan u shapaloqdek oynaga tikilib labiga qizil surtish bilan ovora edi gapimni eshitmadi shekilli qofiya bormi deb so'radim yana nima yuzimga qaramasdan so'radi ayol qofiya she'rga ishlatiladigan qofiya tushuntirdim jon opa bo'lsa yuz gramm topib bering juda zarur bo'lib qoldi unaqa narsa yo'q bizda bo'lmasa besh o'nta vazn topib bering vazn ham yo'q turoqch turoq ham bilmasa kerak dedim kesatib yo'q dedim ku qanaqa ezma bolasan o'zing sen so'ragan narsalar kultmakda bo'ladi kultmakka borgan edim hozmakdan so'rab ko'ring deyishdi o'sha kuni men bormagan magazin qolmadi hatto bir oz qimmatga bo'lsa ham ola qolay deb chayqov bozoriga ham bir rob tushib chiqdim yo'q anqoning urug'i bo'lib ketgan ekan bu narsalar topilmadi alamimdan kechasi qofiya vazn turog'i bo'lmasa ham she'rni shunaqangi ko'p yozdimki ko'rsangiz yuragingiz vahmoladi ertasiga yana yaxshi umidlar bulan, red ke çe, bilan redaksiyaga keldim kechagi odam o'rindan turib iliqqina qarshi oldi xo'sh mashq qildingizmi bo'lmasamchi tuni bilan uxlamadim qani she'rni olingchi marhamat Jura juman she'rimni mazza qilib o'qigach miyig'ida bilinar bilinmas kulib qo'ydi keyin xuddi kechagiga o'xshatib avval oyog'imga keyin shu paytda juda ochqab chuldirab nig'ma qilayotgan qornimga eng oxirida terlab turgan peshonamga nazar tashlab nechanchi sinfda o'qiysiz shoir deb so'radi o'qishni tugatganman dedim shoshib pishib nega desangiz falon sinfda o'qiyman desam bor avval o'qishingni tugatib kel deb yuborishdan qo'rqqan edimda qaysi shoirni ko'proq o'qiysiz hammasini ham hamid olimjonni o'qiganmisiz qarasam savol ketidan savol yog'ilaveradiganga o'xshaydi yolg'on gapirib qiynalgandan ko'ra rost aytib savol javobni qisqartirib qo'ya qolmoqchi bo'ldim yo'q o'qigan emasman g'afur g'ulomnichi unaqangi shoirning she'rini ko'rganim yo'q ug' yo'q dedimku bizning qishloqda unaqangi yashamaydi aftidan jo'ra juman bugun savol berish uchun ataylab tayyorgarlik ko'rib kelganga o'xshaydi yettuxlab tushimga kirmagan shoirlarning she'rlarini kitoblarini so'raydi biriga ki yo'q deyman ikkinchisiga yelkamni qisaman bir mahal bunday qarasam ikkovimiz ham charchab terlab ketibmiz o'shanda ham to'xtamaymiz yo'q deb yelkamni qisaverganimdan bo'yinlarim og'rib oyoqda zo'rg'a turibman chiqib ketmoqchi bo'lib yura boshlagan edim to'xtang deb qoldi jo'ra juman rus adabiyotidan ko'proq kimlarni she'rini o'qiysiz nima pushkinni o'qiganmisiz yo'q lermontovnichi yo'q neksarovnichi yo'q mayakovskiynichi yo'q deyman deb og'zimni ochmoqchi bo'lgan edim ishonsangiz tinkam quriganidan lablarimni qimirlata olmadim og'zimga tolqin solgandek jimgina orqamga burilib eshik tomon yurdim to'xtang degan ovoz eshitildi orqamdan to'xtadim ko'ngilda shoir bo'lishlik orzu bo'lsa hozir nomlarni tilga olganimiz shoirlarning she'rlarini ko'proq o'qing yod oling xo'pmi xo'p bo'ladi demak kelishdik shundaymi shunday xayr salomat bo'ling dedim dedimda shoirona yurish qilib tashqariga chiqib ketdim sof havodan to'yib to'yib nafas oldim mast odamga o'xshab chalamachatda qadam tashlab yurib boryapman qayoqqa ketyapman nima uchun ketyapman rostini aytsam o'zim ham bilmayman gapni qaranga, a o'qing emish o'qiydigan bo'lsam o'zimizning maktabda ham kitob to'lib yotgan edi-ku, o'sha yerda uyqiyverardim-da. yo'q men o'qimasdan shoir bo'laman shoshmay tursangiz hali hurmatli jo'rajuman men sizga shoir bo'lganimni ko'rsatib qo'yaman sehrli qalpoqcham omon ekan menga yordam beradi albatta yordam beradi shundaymi qalpoqcham shunday degan ovoz eshitildi qo'ltig'imdan yordam berasanmi berganda qandoq aytchi ishni nimadan boshlashim kerak avval mehmonxonaning oshxonasiga kirib qorningni tog'izib ol deb maslahat berdi qalpoqcham oh qadrdon qalpoqcham jonimning huzuri maslahatgo'yim sen borsan g'am tashvishim yo'q qornim to'q ustim but balla senga omon bo'lgur qalpoqcham ana shunday uy hayollar bilan oshxonaga kirib borganimni o'zim ham sezmay qolibman 3-4 kungacha qilar ishimni bilmay yurdim men unaqanga qimmatli vaqtini bekorga o'tkazadigan bolalardan emasman bekor qolgan kunlarimdan foydalanib mirzacho'lda tanishgan shoirlarning adresini aniqlab uylariga yo'l oldim maqsad ulardan yaxshi she'r yozish yo'llarini o'rganish saidulla aka o'z she'rlarini ko'proq kechasi shahar xalqi oromli uyquga ketgan mahalda hammadan yashirib yozar ekan. shunaqangi ko'p yozadiki ba'zan tikilib o'tiraverib zerikib ketaman erkin hamid bo'lsa sahar chog'ida yozar ekan jo'ra juman ham shoir ekan uch kungacha poylab boraman u qay vaqtda she'r yozishini hech aniqlay olmayman keyin bilsam ishdan qaytgach to'yib uxlarkan so'ng o'rnidan turib she'r yozishga kirishar kirisharkan tuno kuni bir yaxshi she'rimni yomonga chiqarib hamma yog'iga chizib tashlagani uchun men ham unga jindek hazil qilib qo'ydim ish stolining ustida turgan bir taqsimcha shokoladni pok poksa tushirdimda qog'ozni asta borib qo'shni xonada pishillab uxlab yotgan qizining yoniga qo'ydim shoir asta boshini ko'tarib bundoq qarasa taqsimchadagi shokolad yo'q oyisi shokoladni olib qo'ydingmi deb so'radi yo'q dedi xotini voy o'lmasam shokoladni qizingiz yebdi dilbar qurib ketmagur tur o'rningdan degan ovoz eshitildi jo'ra juman ham yugurib o'sha xonaga kirdi yu qizning qo'llaridan tortib uyg'ota boshladi ozroq yesang bo'lmaydimi so'radi uyqusirab turgan qizdan nimani dedi qizi yana tag'in nimani deydi ya er xotin tag'in qizimizga zarar qilmasin deb oshxonadan ikki banka qattiq olib chiqishdi ich dedi shoir bankani qizining qo'liga tutqazib ichmayman ada ichasan shunday deb jo'ra juman nima ish bilandir tashqariga chiqib ketdi tag'in zarar qilmasin deb bankalardagi qatiqni o'zim ichib qo'ya qoldim shunday qilib desangiz shoirlarning hayotiga aralashib ketgan edim ammo harchan qidirsamda ularning uyidan na qofiya na turuk, na vazn topdim g'alagoni tiklab ko'rdim shkaflarni birma bir ochdim kitoblarning orasini varaqladim yo'q hech yerda yo'q kunlarning birida saidullo akaning divanda yonboshlab uning she'r yozishini tomosha qilib o'tirgan edim boshimga ajoyib bir fikr kelib qoldi sayidullo aka she'rini yozadi yozadida qog'oz to'lganda uni g'ijimlab derazadan tashqariga yirg'itadi o'sha she'rlardan birini olib ko'rsam nazarimda qofiya vazn turug'i bor she'rga o'xshab ketdi nega u bu she'rni tashlab yuboradi axir unga kerak bo'lmasa menga kerakku qofiya topolmay garang bo'lib yuribmanku dedimda she'rni olib o'z kulbamga mehmonxonaga qaytdim kechasi bilan uxlamay oqqa ko'chirdimu ertalab oyoqni qo'lga olib redaksiyaga yugurdim jo'ra juman she'rimni o'qib o'z odatiga ko'ra avval oyog'imga keyin qo'rnimga eng oxirida peshonamga boqib qani qo'lni bering bir tabriklab qo'yay dedi zavqi oshib mehnat qilsangiz shundoqqina ko'rinib turibdi ha she'r yozish qiyin ekan dedim taltayib oxirgi to'rtlik bir oz sustroq lekin tuzatsa bo'ladi o'zim tuzatarman siz boravering demak sherim gazetada chiqadimi chiqadi rasmimchi rasmimni ham bosasizmi nega endi rasmingizni bosar ekanmiz axir oyim yo'q direktorimiz otazon azizovich ko'rsalar devdimda ha mayli demak she'rim bosiladi shundaymi navbatdagi sonlarning birida berishga harakat qilaman O, o'sha kuni mening quvonganimni aytsangiz sakrab sakrab uyinga tushaman ashula otaman, yuguraman yelaman hoy bola jinni pinna bo'lib qoldingmi dedi bir odam bilagimdan ushlab sherim chiqyapti amakijon sherim shering chiqsa sal u yoq bu yoqqa qarab yurda iloji yo'q amakijon ilojim yo'q shunday deymanu sakrab ilg'ishlab yo'limda davom etaman o'sha kundan boshlab ishlarim yurishgandan yurishib ketdi birinchi she'rim bosilib chiqishi bilan mazaxurak bo'lib da boshqa shoirlarning g'ijimlab tashlagan she'rlarini ham redaksiyaga ketma ket keltirib beraverdim shuni ham aytib qo'yayki gazetalarda she'r uchun katta pul to'lashar ekan pulim ham ancha ko'payib restoranlarda yashirincha ovqat yeyish jonimga tegib yurgan edi ochiqchasiga odamlardek pul to'lab kerilib o'tirib ovqatlanadigan bo'ldim o'sha quvonchim ichimga sig'may yurgan kezlarda negadir do'stim orifni tez tez xotirlaydigan bo'lib qoldim rost u menga ko'p yaxshiliklar qilgan edi odamgarchilik qiluvdi menchi men uni xafa qildim begunoh kaltakladim joniga ozor berdim xat yozib undan kechirim so'rashga jazm qildim mana o'sha xat do'stim orifboy salom salomatmisan ishlaring joyidami umuman olganda meniki ham chakki emas endi senga aytadigan gapim shundan iboratki jon do'stim meni kechir qarshingda boshimni egib turibman istasang yuzimga tarsak tort istasang kallamga mushtla ammo kechir kechir meni qalay yaxshi yuribsanmi o'qituvchimiz qobilovchi otajon azizovichchi ularga aytib qo'y men hozir katta shoir bo'lib ketganman she'rimni gazetalardan o'qib turishgan bo'lsa kerak o'sha hoshimjon ro'zi degan shoir men bo'laman o'zlari ham endi uyalib qolishgandir battar bo'lishsin bundan so'ng hech kimga o'qimasang uy vazifalarini bajarmasang odam bo'lmaysan deb aytishmaydi singillarim oyshaxon Donoxonlarchi, ularni maktabdan qaytishayotganda şey hech kim urmayaptimi agar bitta yarimtasi shunday qilsa aytib qo'y borganimda mijiqlab tashlaymanni ham sog'indim kechalari tushimga kiradi bolaginam o'zimning shumshugim qayoqlarda yuribsan qorning ochmadimi usting yirtilmadimi deb boshlarimni silaydi o'rnimdan tursam atrofimda hech kim yo'q o'tirib olib yig'layman aziz do'stim sendan kechirim so'rab qolaman aytganday haliyam futbol o'ynab turibsizlarmi mening o'rnimga kapitanlikka kimni sayladilaring g'ulomnimi uning zarbi zo'rku ammo oyoqni chalish odati yomonda meni kechir xayr salom bilan shoir Xoshimjon ro'zi xatni jo'natib yelkamdan og'ir tog' qulagandek yengil nafas oldim nega desangiz uning oldida o'zimni aybdor hisoblaganimdan vijdonim azob chekib yurgan edi-da, o'zi shu vijdon azobidan og'iri bo'lmas ekan o'sha kuni redaksiyaga so'nggi she'rimni olib bordim xonaga shundoq qadam bosishim bilan jo'ra juda vaqtida keldingiz-da" deb qarshi oldi tinchlikmi o'zi negadir xavfsirab qoldim men ham tinchlik siz o'tirib turing shunday deb jo'ra juman tashqariga chiqdi-yu, zum o'tmay o'zi bilan saidullo aka erkin hamid toshqin obid zohid to'xta degan shoirlarni ergashtirib kirdi ularning hammasini taniyman bir yoqlama bo'lsa ham do'stona aloqa bog'laganmiz oramizdan qil o'tmaydi bordi keldimiz bor Qofiya, vazn turoqlarini mendan berkitib ishlatadigan shoirlar mana shular bo'ladi bizning gazetada bosilgan ona o'lka nomli she'rni o'zingiz yozdingizmi so'radi jo'rajuman menga yuzlanib o'zim yozganman yolg'on dedi saidulla aka o'rnidan turib bu she'r meniki bo'ladi mana originali paxtakor seni kuylayman sarlavhali she'rni ham o'zingiz yozganmisiz so'radi jo'rajuman bo'lmasam chi dedim ovozimni bir parda yuqorilatib bo'lmagan gap deb erkin hamid menga qarab bostirib kela boshladi bu she'rni men yozganman ha men yozganman qarasam ishning keti xunuk bo'ladigan o'zlari g'ijimlab tashlagan hecham keragi bo'lmagan she'rlardan uncha muncha foydalanganim uchun meni o'rtaga olshmoqchiga o'xshaydi boshimga qalpoqchamni kiyib sekin jo'nab ketdim orqamdan sehrgar plagiator she'r she uyatsiz tekin xo'r, ish yoqmas, dangasa degan kishini uncha xursand qilmaydigan yo'g'on ingichka ovozlar ancha vaqtgacha eshitilib turdi Ko'chaga chiqib bexavotir joyga borib olgach qo'limni og'zimga karnay qilib adabiyot bo'limining derazasiga qarab qichqirdim o'aingchi o'zlaring magazinga kelgan qofiya vazn duroqla bizga o'xshaganlarga 1 gram ham bermasdan olib qo'yasizlar-ku, uyat emasmi sariq devni minib oltinchi bob xayr amakilar shoirlik olamidan eson omon qo'lgach, mehmonxonalarning choyshab bolish ko'rpa singari mayda chuydalari saqlanadigan omborida uch kechayu uch kunduz qimirlamay uxladim qiladigan ishim hasratimni aytib ko'ngil yozadigan biron mehribon kishim yo'q edi o'z Üz yo'g'imda o'zim qovurilib o'ylab shirin shirin xayollar surib yotaverdim to'rt kun deganda de o'rnimdan turib biron ishning boshini tutguncha ermak bo'larku deya mehmonxonaning administratori qoshi mushukning dumiga o'xshaydigan e'tibor umarovadan o'ch olishga tushdim nega desangiz bu xotin pora olishda ustasi faranglardan mehmonxonada bo'sh joylar to'lib yotgan bo'lishiga qaramay afsuski bo'sh o'rin yo'q deb bezrayib turaveradi de. jon opa uzoqdan kelganmiz hech bo'lmasa ikkita o'rin topib bering deb yolvorishadi mehmonlar 2-3 kun siz ilojim yo'q deydi administrator 2-3 kun degani 2-3 so'm cho'z degani mehmonlar gapning ma'nosiga tushunsa albatta yeng uchida 3-4 uç so'm uzatishadi shundan keyin e'tibor umarova sharifa deb qichqiradi kassirga mehmonlarga chek yozib ber to'rtinchi xonada bo'sh o'rin borga o'xshaydi xullas bu e'tibor umarova deganlari borib turgan poraxo'r bir varaq qog'ozga ehtiyot bo'ling butun ishlaringizni bir haftadan buyon formasiz militsioner kuzatib yuribdi deb yozdimu sezdirmasdan cho'ntagiga solib qo'ydim birpasdan so'ng qog'ozga ko'zi tushib opaning qoshlari mushukning dumidek o'ynab ketdi ko'zlari ola ku'la bo'ldi hovliqqancha direktorning oldiga kirdi keyin direktor ikkovlari xuddi quvlashmachoq o'ynayotgandek ketma ket yugurib chiqishdi da kassir sharifa opaning qulog'iga nimalarnidir shivirlab rangi qutlari o'chgancha sovuq urgan pomidordek dizarishib pastga tushib ketishdi o'sha kuni mehmonlarning ro'yxati qaytadan ko'rib chiqildi formasiz militsionerni topolmay nazarimda rosa xunob bo'lishdi ham opa kimdan pul olgan bo'lsa hammasiga bir so'm olganiga ikki so'mdan ikki so'm olganiga to'rt so'mdan qilib qaytarib berdi kechgacha oyog'i kuygan tovuqdek har tomonga zir yugurib ado tomon bo'ldi uning bu kulgili ahvolini ko'rib ich İç ichimdan kuldim shu bahona bo'ldiyu ko'nglimdagi g'ashlik tarqab sen ko'r men ko'r bo'lib ketdim tashqariga chiqsam mehmonxona oldidagi maydonchada odam degani sig'may ketibdi igna tashlasang yerga tushmaydi kattayu kichik bir birini itar itar qilib otag intiadi mashhur sayyohlar vlasov bilan petrov degan odamlar kelishgan ekanu kishilar o'shalar bilan ko'rishish qo'llarini siqib so'rashish umidida bir birlarini urib surib o'rtaga intilayotgan ekan nihoyat ikki sayyoh odamlar to'dasidan ajrab mehmonxona tomon yura boshladilar 24 to'rtinchi xonaga kirib dam olishmoqchi shekilli yechinib yumshoq ko'rpalar paryostiqlar to'shalgan karavotlarga cho'zilishdi qalpoq kiyib sekin huzurlarga kirib bordimda salom amakilar deb qo'ydim vlasov amaki u yoq bu yoqqa qarab gapirdingizmi deb so'radi sherigidan yo'q qorning quldiragandir deb kuldi petrov amaki gapirgan menman dedim yana ikkovlar ham yotgan o'rinlaridan turib yelkalarini qisgancha bir birlariga tikilib qolishdi sen kimsan o'zi so'radi biri men mashhur o'zbek sehrgari hoshimjon ro'zi bo'laman qanday qilib sehrgar bo'lding bo'ldimda mumkinmi sirlaringdan biz ham xabardor bo'lsak zora janubiy afrika o'rmonlaridagi yirtqich hayvonlar bilan olishayotganimizda şey sehrgarlik qo'l kelib qolsa rostini aytsam shu savolni kutib turgan edim ha ha xuddi shu savolni bundan bir necha kun avval gazetada bu ikki sayyoh haqida maqola o'qiganimda ularga havasim kelganidan ko'zlarim chaqnab ketgandi o'shalardek qo'rqmas o'shalardek jasur sayyoh bo'lishni orzu qilib ko'nglimga tugib qo'ygandim jahonda bular bormagan mamlakat qolmagan ular bosib o'tgan yo'l shunchalik uzunki bir o'lim hisoblab chiqaman deb aqldan ozib qolgan ular o'z ko'rgan bilganlari haqida shunaqangi ko'p kitoblar yozishganki o'qib chiqish uchun naq o'n besh yil kerak bo'ladi ular tezoqar tog' daryolardan quloch otib suzib o'tishgan dengizlarda sovuq bo'ronlarda qolishgan afrika o'rmonlarida yerchiqqich sherlar bilan yakkama yakka olishganlar yovvoyi odamlar bilan bir ko'rpada uxlab qolgan paytlari bo'lgan har bittasi o'n metrdan keladigan bo'g'ma ilonlar bilan omonsiz janglar bo'lgan ha ha bular chakana bo'lmaydi minglab gazetalarda rasmlarim bosiladi tillarda doston bo'ladi shoirlik esa turgan bitgani mehnat mashaqqat uyqusiz kerak emas nima qilaman boshimni qotirib yaxshisi sayyoh bo'laman magellanga o'xshab yovvoyi odamlar bilan qilich yalang'ochlab jangga tushaman nayzavozlik qilaman robinson Crusoe'ga o'xshab orollarda hayot kechiraman yovvoyi hayvonlarni o'rganaman agar meni o'zlaringa sherik qilib olsalaring dedim biroz jimlikdan so'ng sehrimdan sizlarni xabardor qilaman Qalpoq qalpiq uchovimizniki bo'ladi bajonidil dedi vlasov amaki lekin buning uchun ba'zi bir tayyorgarlikdan o'tishing kerak-ku. o'rtoq hoshimjon ro'zi bajonudil dedim men ham avvalo geografiyani yaxshi bilish kerak men uni suv qilib ichib yuborganman juda soz ruxsat bersangiz ba'zi bir savollarim bor marhamat qani mana bu kartaga yaqinroq kelib dunyodagi eng kichik ko'lni ko'rsatib beringchi kartaga shuncha tikilsamda hech qanday ko'l topolmadim shundan so'ng boshimni ko'tarib bu yerda ko'l yo'q qurib qolgan o'xshaydi deb qo'ya qoldim ehtimol qani aytingchi dunyodagi eng katta ko'lning nomi nima xxotiram yomon nomlarni esimda olib qololmayman dedim shoshib pishib shundaymi geografiyani suv qilib ichib yuborganman devdilarku so'radi petrov amaki kulimsirab geografiyani yaxshi bilmaymanu kartaga tikilsam ko'zim jimirlashib ketadi da deb tushuntirdim vlasov amaki o'rnidan turib yengilroq kiyindi da stolga joylashib o'tirib oldi ketma ket savollar bera boshladi men ham o'ylab netib o'tirmasdan sharta sharta javob qaytaraverdim bo'lmasa marhamat qilib aytsinlarchi afrika qit'asida necha xil xalq yashaydi hali aytmadimku xotiram yomon deb esimdan chiqib qolgan hammasini esdan berish yaxshi emas norozi bo'lib dedi vlasov amaki bo'lmasa boshqa savol beraman aytsinlarchi siz bilan biz yashab turgan yer necha yoshga ki kirgan tilimning uchida turibdi-yu, ayta olmayapman. arabistondagi eng katta cho'lning nomi nima hali u tumanlarga borganim yo'q janubiy amerika o'rmonlarida yashaydigan eng katta qushning nomini aytib bera beri yo'q aytib bera olmayman. indoneziyada necha orol borligini so'rasam janobi sehrgarni xafa qilib qo'ymaymanmi xafa bo'laman. boshqasini so'rang. dunyodagi eng baland sharshara qaysi mamlakatda joylashganligini so'ramoqchi edim iye amaki siz aytganlar hammasi rebusku mendan geografiya to'g'risida so'rangda marhamat boshqasini so'rashim mumkin qani aytsinglarchi atlantik okeanining eng chuqur joyi necha metr o'lchab ko'rganim yo'q yer yuzida qancha aholi yashaydi 100 million dedim nihoyat achchig'im chiqib ehe janob sehrgar yer yuzi aholisini qolganlarni nima qildingiz yo allaqachon oyga ko'chirib yubordingizmi ha oyga ko'chirib yubordim hurmatli <laughs> Xoshimjon ro'za geografiya ilmidan xabaringiz yo'qqa o'xshaydi-ku, deb so'radi <laughs> halidan buyon <laughs> karavotda chalqancha yotib savol javoblarimizni mazza qilib eshitayotgan petrov amaki ilmim bo'lmasa ham hamroh qilib olaveringlar deb turib oldim bir kun nafim tegib qolar axir ilmsiz hamrohning keragi yo'q dedi sayyohlardan biri nega endi kerak bo'lmas ekan chunki mashinamizga ortiqcha yuk bo'ladi sizning o'rningizga o'rta osiyo tog'larida yashaydigan yovvoyi qo'ylarning terisidan olib ketsak o'sha foydaliroq hech bo'lmasa choy poy qaynatib berib turarman dedim shashtimdan tushib iltifotingiz uchun tashakkur shunday qilib sehringizni bizga aytmaysizmi afsuski aytolmayman bo'lmasa xayr bilan do'stona xayrlashib uncha xafa ham bo'lmasdan uncha xursand ham bo'lmasdan har qancha iltimos qilsalar ham sehrimni aytmay yuzimni ko'rsatmay tashqariga chiqib ketdim xayr amakilar deb qichqirdim koridordan turib ko'chaga chiqib to'yib to'yib nafas oldim savol javob mahalda terga tushib ketgan ekanman ro'molchamni chiqarib yuz boshimni artdim keyin sholikor stadioni tomon yo'l oldim aytgandek sizga aytaman deb butunlay yodimdan chiqib qolibdi shaharga kelganimdan buyon tez tez futbolchilar bilan uchrashadigan odat chiqarganman avvallari ham bu o'yinni jonu dilimdan yaxshi ko'rardim o'zimizning maktabdagi komandaning kapitani edim bu, bu yerda futbolchilar shunaqangi ko'p ekanki o'yinlar shunaqangi tez tez bo'lib turar ekanki go'xida qaysi biriga borishni bilmay boshim qotib qoladi shunday qilib sholikor stadioni tomon sekin yo'l oldim borsam allaqachon odam hech yoqqa sig'may ketibdi ammo o'yin hali boshlangancha yo'q birinchi qatordagi hukumat arboblari uchun ajratiladigan yumshoq o'rinlardan biriga o'tirmoqchi edim qarasam darvozaning shundoqqina yonidagi haligi dublyorlar o'tiradigan uzun skameyka bo'sh o'sha şey yoqqa o'tib keta qoldim o'yin ishqibozlarining bahslashuvi baralla eshitilib turibdi menimcha bugun sholikor yutadi o'yini bo'lsa ikki dunyoda ham yutolmaydi vilgelim qodirovning o'yinlari juda susayib ketganda bo'lmagan gap to'pni uzoqqa aniq tepishda uning oldiga tushadigani yo'q tiador rahimovich qilib bugun chiqsinda hammasi chiqmasa ham Gennadi supanitkiy chiqsa bas xullas ana shunga o'xshash bahslar hech to'xtamas edi o'yin boshlanishi bilan mehmonlar darhol hujumga o'tishdida komandamizni dog'da qoldirib darvozamizga boplab to'p urib işte. qo'yishdi Shunda keyin o'yin demagani shunaqangi qizib ketdiki shunaqangi qizib ketdi-ki, agar menga o'xshab yaqinroqdan ko'rsangiz hayratdan og'zingiz ochilib qolgan bo'lardi qasam ich desangiz qasam ichib aytamanki bunaqangi shiddatkor o'yinni ilgari hech ko'rmagandim mehmonlarning himoyachisi juda zo'r ekan hujumchilarimizning qilgan harakatlari befoyda ketaverdi 10 minut chamasi to'p qo'ldan qo'lga o'tib turdi-da, nihoyat mehmonlar uni ustalik bilan olg'a surib ketishdi chap qanot himoyachisi olisdan turib o'ng qanot himoyachisiga uzatdi u bo'lsa to'pni havolatib markaziy hujumchiga oshirdi markaziy hujumchi umuman bizning yigitlarga qaraganda chaqqonroq ekan kuchli bir zarb bilan bu to'pni ham eson omon to'rga joylab qo'ydi ishqbozlar betoqat bo'lib gennadiy jon o'ynasang chi tiador g'ozga o'xshab lapanglab yuraverasanmi yoqubov eplasang maydonga chiqqinda sharmanda qilding ku deya har tomondan qishqirib hushtaklar chala boshlashdi mehmonlarning to'pni uzatish san'ati biznikiga qaraganda qittak bo'lsa ham yuqori ekan buni men ham uchinchi to'pni kiritganlarida payqab qoldim tomoshabinlarning hafsalasi pir bo'ldi ko'plar o'rnilaridan turib qo'llarini umidsiz siltagancha asta sekin jo'nab qolishdi sholikorning yutqazishi aniq bo'lib qolgan edi agar yutqazsa o'z öz o'zidan to'rtlikdan tushib qoladi ey voh qancha mehnat qilishgan edi ya attang qanday qilib qalpoqni boshimga kiyib maydonga tushib ketganimni o'zim ham bilmay qolibman hali shoshmay turinglar hurmatli mehmonlar biz sizlarga osonlikcha yutqazib qo'ymaymiz sholikorning kimligini ko'rsatib qo'yamiz bu yerda salkam 100 ming tomoshabin bekorga o'tirganimiz yo'q o'komandamizni g'alaba bilan tabriklash uchun kelganmiz ha haturinlar hali maydonga tushdimu tupni qo'ltig'imga qisib mehmonlarning darvozasi tomon tashlandim odamlarning nazarida tu'p havoda ilon izi yasabchrga chap berib uchib borayotgandik aslida esa uni men ko'tarib boryapman orqamdan xalloslagancha gennadiy kelardi darvozaga yigirma metr chamasi qolganda to'pni sekin qo'yib yubordim oh gennadiyning o'zimizning genkaning zarbini bir tomosha qilsangiz edi bir tomosha qilsangiz edi stadionda qiyqiriq ura yashasin degan sadolar yangrardi odamlar jonlanib ketdi hammasining kayfiyati ko'tarildi xuddi shu paytda yangrab turgan qiyqiriq sadolari ostida men yana bir ustalik ishlatdim mehmonlarning darvozaboni to'pni yerga qo'yib kuchliroq zarb bilan tepish maqsadida orqaga tisarilgan edi yugurib borib to'pni ilib oldimda shu atrofda o'ralasibyurgan yoqubovning oyog'iga tashladim udar deb qichqirdi odamlar chindan ham kuchli zarb bo'ldi mehmonlarning darvozaboni to'pni yilib olmoqchi bo'lib ikki qo'lini olg'a cho'zgancha qiyalab sakragan edi to'pga yetolmadi yu ammo o'zi xuddi suvga sakragan baqadek shaloplab yerga yiqildi afsuski gapga gə uncha chechan emasman bo'lmasa sizga bu yerda shodlik xurramlikni quloqlarni qomatga keltiruvchi baxtiyor qiyqiriqlarni osmonga daqiqa sayin uchirilayotgan tup-tup kaptarlar hamma hamasini ta'riflab bergan bo'lardim shu paytda negadir men o'zimni juda g'alati his qila boshladim axir men o'z xalqimga ko'rib turganingizdek shodlik quvonchlar keltirdim-ku. ahmoq bo'lib qayoqdagi ishlarni orzu qilib yuribmana o'zimni ham o'zgalarni ham qiynab yurgan ekanman demak mening o'rnim mana shu yerda stadionda ekan xuddi shu yerda ustiga ajriq qoplangan shu yumshoq maydonchada men foydali kishi bo'la olar ekanman bir umr futbolchi bo'lib qolganim bo'lsin eshityapsizmi hurmatli otajon azizovich siz ham qadrdon o'qituvchim qobilov bilib qo'ying men futbol olamida shuhrat qozonmoqchiman belni mahkam bog'lab yana ishga kirishib ketdim zum o'tmay to'pni yana yirib oldimu sakkiz yil futbol o'ynab sakkiz yil muttasil yugurib darvozaga birorta ham to'p kirita olmagan akmal lazizxo'jayevning oyoqlari ostiga tashladim to'p kiritishning gashtini bu bechora ham de. ön bir surib ko'rsin dedimda shundan keyin komandamizning o'n bir o'yinchisiga ikkitadan chap dastrog'iga uchtadan to'p tashlab berdim hisob bizning foydamizga 24 ta uch bo'lgan edi o'yin asosan mehmonlar darvozasi oldida bo'ldi bizning darvozabonimiz yura kokuruznikov zerikkanidan dublyordagi bir yigitni chaqirib ko'k choy ichishib shaxmat o'ynab o'tiraverdi stadion esa hamon buloqdek qaynab bo'yronda qolgan dengizdek to'lqinlanardi vaqt ham baxtsizlik ham oyoq ostidan chiqadi deganlari to'ppa to'g'ri ekan agar so'nggi to'pni qo'ltig'imga qisishim boshimga ne ne kulfatlar solib bir umr meni futboldan judo qilishini bilganimda zinhor uni qo'limga olmagan bo'lardim bir chekkaga chiqib o'yinning qolgan 15 minutini mazza qilib tomosha qilgan bo'lardim o'zimizning maydonga o'tib ketgan to'pni chaqqonlik bilan ushlab g'izillaganimcha mehmonlar darvozasiga qarab ketayotgan edim shu payt chap tomonimdan qarshi tomonning himoyachisi o'qdek otilib chiqdi da to'pni osmonga tepib qaytarmoqchi bo'ldi shekilli kuchli zarb bilan chap boiqinimga tepdi shilqillab yerga tushdim o'shanda ham qaysarlik qilib te'pni qo'yib yubormagan ekanman boshqa biri kelib yelkam aralash tepganini sal pal eslayman keyin nima bo'lganini bilmayman hushdan ketib qolibman bir mahal ko'zimni ochsam janub tomondan zar ko'killarni darab quyosh ko'tarilib kelyapti nariroqda ikkita kampir bir qo'lida chelak bir qo'lida uzun sopli supurgi gangur gungur gaplashib atrofni supurish bilan ovora qo'shni kechagi o'yinni ko'rmadingizmi kecha cholim belimga kepak qizdirib bosasan deb o'yinga chiqarmadi tushuntirdi pakana kampir sizchi qo'shni siz chiqdingizmi kechagi o'yinni ko'rmabsiz dunyoga kelmabsiz qo'shni voy bunaqangi o'yinni tovba qildimku xudo taoloning o'zi ham hali ko'rmagan bo'lsa kerak sizga yolg'on menga chin hoy qo'shni qiyqiriqdan mana shu stadion naq yorilib ketay dediya nima bo'ldi o'zi qo'shni tezroq aytsangizchi biznikilar mehmonlar darvozasiga 25 ta to'p kiritishdiya eng qiziq o'yinning oxirida bo'ldi mehmonlar o'yin tugashi bilan yugurib kelib darvoza darvozabonlarni qo'llariga ko'tarib osmonlarga o'tishdi nega bunday qilasizlar deb so'rashsa agar shu hushyor bo'lmaganda darvozamizga <laughs> ellikta to'p kirishi hech gap emas edi bali shunga deyishadi deng shunday qilib deng qo'shni darvoza darvozabonlarni ko'tar ko'tar qilib e'zoz ehtirom bilan olib chiqib ketishdi bo'ldi ku bo'ldi qiyqiriq kampirlarning gapiga quloq solib yotib u yoq bu yog'imni paypaslab ko'rdim ikkita qovurg'am qattiq shikastlangan belim chiqib ketibdi aftidan xushsiz bolib yiqilganimdan so'ng ustimdan u yoq bu yoqqa rosa yugurib otiggo' boshim yorilgan tizzamning ko'zidan haligacha qon oqib yotibdi Ni, ne ne mashaqqatlar bilan boshimdagi qalpoqchamni olib maykam ichidan osib olgan xaltaga joyladim da bolajon deya ingradim kampirlar darhol boshimga yugurib kelishdi voy bolaginam qayoqdan paydo bo'la qolding so'radi novchasi shu yerda edim voy o'la qo'shni bola bechoraning hammayog'i qonku qani o'rningdan turchi o'g'lim tura olmayman belim chiqib ketgan voy shirim vo'y qo'shni yuguring iskara pomsh chaqiring bolam bechoraey der edi tinmay novcha kampir kimning o'g'lisan o'zi musofirman xolajon hech kimim yo'q onaginang aylansin dedi kampir yana boshimdan silab kechasi bezorlarning qo'liga tushibsan-da. 20 minutlardan so'ng meni o'lik tashaydigan ustiberk mashinada kasalxonaga olib ketishdi yonimda dag'al qo'llari bilan boshlarimni silab ko'zlarimga termilib novcha kampir borardi sariq devni minib 7 bob injenerman injener ikki oydirki mana kasalxonada yotibman karavotim shundoqqina oynaning tagida bor yo'g'i ikki kishimiz eshikning oldida kiraverishdagi o'rinda said aka yotadi juda qiziqchi odam kuldirgani güldürgen. kuldirgan qurilishda ishlarekan o'zi mehnat qahramoni ammo yulduzini hechham taqmaydi agar o'shanaqangi yulduz menda bo'lganda jon jon deb xalatimning ustidan taqib olgan bo'lardim ishxonasida ham obrayi zo'r bo'lsa kerak uni ko'rgani nuqul shoirlarga o'xshab mavut shlyapa kiygan qorni katta odamlar keladi birovi tovuq pishirib keladi birovi uzum olma tashlab ketadi gul ko'tarib kelganlari ham ko'p pishirilgan tovuq kelgan kuni said aka qanaqa bo'layotganini bilmaymanku ammo men ich iç, ichimdan sevonib ketaman nega desangiz said aka parranda go'shtini uncha xushlamas ekan nuqul menga uzatadi uni ko'rgani hamma keladi jag'i jag'iga tegmay gapiradigan xotini ko'zi menga tushishi bilan qo'rqand yig'lab qochadigan hasan husan ismli o'g'illari birga ishlaydigan yor birodarlari ishqilib yonidan odam arimaydi hasan bilan husan menga jirafa deb nom qo'yishgan kasalxonaga tushgan kunimning ertasiga bunday qarasam meni yosh bolalarga qo'shib qo'yishibdi biri yig'laydi biri to'poalon ko'taradi na uyquda orom bo'ru na mundoq bir mazza qilib tinchgina dard tortasan kattalar xonasiga o'tmoqchi bo'lib qalpoqcham qalpoqcham bo'yimga bo'y büyü qo'shib ber deya iltimos qildim beling gipsdaku qanday qilib qo'shaman deydi qalpoqcham bir ilojini qil bo'ying cho'zilib ketadida mayli bir mahal bundoq qarasam bo'yim uch qarichcha cho'zilib ketibdi boshimni ko'targan edim afrika o'rmonlarida yashaydigan jirafaning xuddi o'zginasi bo'lib qolibman o'sha kuni kechasi said akaning yoniga olib o'tishdi shu yesin ikkovimiz hamxona bo'lib qoldik undan hol ahvol so'ragani hali aytganimdek hamma keladi mening esa yo'qlaydigan kishim yo'q kun bo'yi ye yetimchadek ko'zimni mo'ltiratib eshik boylayman so'roqlab orqamdan hech kim kelmasligini bilamanu shunday bo'lsa ham allakimning kelishidan umidvorman oh hozir singillarim bo'larmidi akajonim sizga nima bo'ldi deb kechalari boshimda de, o'tirib chiqmasmidi zirqirab og'rayotgan oyoqlarimni bittadan bo'lib olib uqalashmasmidi oyijonimchi meni shu ahvolda ko'rib bilaman avval jig'bironi chiqib bir çıxıp, da keyin isitmasi lovullab turgan peshonamdan o'pardi sochlarimdan silardi mana kech ham kirib qoldi hozir oyijonim bovullatib sigir sog'yapti bir nafasdan so'ng cho'tir yuzli shofyor mashinasini haydab bidonlarni qaltiratib keladida sutlarni olib rayonga jo'naydi oyim hovliqib uyga keladi atrofga qarasaki men yo'q hamon qaytmaganman yig'lay yig'lay mangalkaga o't yoqadi ko'cha eshik oldida mototsikl ovozi eshitilgandek bo'ladi bu dadam albatta dadajon dadajonim deb qichqirib yubordim said aka xayol surib o'tirgan ekan bir cho'chib tushdi e kuyov bola nega yig'layapsiz yig'laganim yo'q shunchaki o'zim mashq qilyapman ie yig'ining yani, ham mashqi bo'larmikan bo'ladida yana ikkimiz ham jim bo'lib qolamiz men derazaga tikilib qushchalarning sayrashini daraxtdan daraxtga sakrab o'tishlarini tomosha qilaman oshxonaning mo'risidan buralab buralib qora tutun chiqib chiqyapti hu nariroqda osmoni falakda ortidan ko'k chiziq qoldirib kumush qanotlarini yaltiratib samolyot uchib boryapti qayoqdan kelayotgan ekan ehtimol qishlog'imiz tepasidan uchib o'tgandir shunday qilib kuyov bola injenerman deng sekin so'raydi said aka said akaning mashhur quruvchi ekanligini eshitib zo'ra o'sha atrofda biror shuhrati tezroq chiqadigan kattaroq ish topib qolsa degan umidda o'zimni quruvchi injener qilib tanitgan edim ha injenerman deb qo'yaman institutni bu yil bitirdingizmi ha bu yil bitirganman hammasi bo'lib bir hafta ishladingiz xolosmi ha bir hafta qurilishda uka ehtiyot bo'lish kerak nimasini aytasiz deyman yengil uh tortib o'zim qurayotgan uyning u yoq bu yog'ini ko'ray deb tomiga chiqqan edim oyog'im toyib ketdida lekin uka kollektivingiz menga ma'qul bo'lmadi ikki oydan buyon loal bittasi bit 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 holing ne kechdi deb so'rab kelmaydiya bunaqangi kollektivning boridan yo'g'i shuning uchun ham o'sha yerdan ketmoqchimanda Xo'p desangiz mana bizga boring quruvchi injener anqonning urug'i bo'lib turibdi hozir boring birgalashib ishlaymiz bilmaganimizni bir birimizga o'rgatamiz borib kimga uchrashamiz deb so'rayman gap orasida Xo'p desangiz birgalashib boramiz o'zim o'rtada turaman bosh injenerimiz yoshlarni joni dilidan yaxshi ko'radi oltmish to'rt kun deganda said akaning tosh tushib majaqlangan oyog'i tuzalib qo'ltiqtayoqsiz hech kimning ko'magisiz bir o'zi yurib chiqib ketdi uy adresni qoldirib tez tez kelib holimdan xabar olib turishga ham va'da berdi tezroq chiqishning payidan bo'lavering dedi u xayrlashayotganda de. siz bilan bizga bu yerda yotaverish yarashmas ekan ish masalasida esa ko'nglingiz tinch bo'lsin o'zim gaplashib qo'yaman said akaning o'rniga uzoqdan qarasangiz samovarga o'xshab yani, ko'rinadigan qo'l oyog'i kalta xeppa semiz bir odamni yotqizishdi işte. juda uyquchi ekan faqat ovqat mahalida uyg'onadi o'shanda ham bir ko'zi paqqos uyquda bo'ladi buning ustiga shunaqangi xurrak tortadiki rang barang ovozlarni shunaqangi ko'p chiqaradiki diqqat bilan quloq solsangiz xuddi ichida orkestr chalinayotganga o'xshaydi bir qarasangiz bo'yg'izlangan qo'ydek xirillab qoladi bir qarasangiz buzuq karnay chalayotganga o'xshaydi ba'zan eski paravozdek pishillagan ovozlar chiqaradi tongotarga yaqin surnay dora sadolarga o'xshash g'alati ovozlar yangraydi gohida qo'rqib ketib beixtoyor hamshirani chaqirib yuborganimni o'zim ham bilmay qolaman baxtimdan o'rgilayki xo'ppa semiz amaki bilan uzoq turmadik said aka ketgach o'n kun deganda meni ham chiqaradigan bo'lib qolishdi bechora said aka menga boshdan oyoq yangi sarpo qilib o'z volgasini haydab kelibdi mendan qo'yib qochadigan o'g'illari bir dasta gul ko'tarib olishgan iye amaki bo'yingizig qolgani qani deb so'raydi hasan voy amaki tag'in siz boshqa odam bo'lmang," so'radi husan gipsdan chiqishim bilan qalpoqchamga yolvorib bo'yim bilan oyog'imni biroz qisqartirib belimga bel qo'shib asli odam holiga kelib olgan edim yo'q men o'sha ho'imjonman tushuntirdim bolalarga faqat dard tortaverganimdan bo'ynim cho'zilib ketgan edi da said akaning volgasida jimgina boryapmiz u rulda o'tirgani uchun yuzi ko'rinmaydi nima to'g'risida o'ylaganini bilolmayman hasan bilan husan yo'l bo'yi dadasi qurgan imoratlarni sanab boryapti men bilsam, said aka uning menga ko'rsatgan cheksiz mehribonliklari borasida o'ylayman kasalxonaligimda ovqatimdan xabardor bo'lib turdi yaxshi gaplar aytib ko'nglimni ko'tardi mana bugun kiyim bosh qilib kedi uyiga olib ketyapti ishga joylab qo'ymoqchi bu o'zi qanaqa odam nega bunchalik saxiy o'ylab o'yimga yetolmayman katta bo'lsam deyman o'zimga o'zim men ham odamlarga yaxshilik qilarkanman kasalxonada yotganlardan ko'ngil surab turaman said akalarning uyi shaharning bir chekkasida ekan uchastka yangi qurilganga o'xshaydi ko'cha tomoni hali suvalanmagan darvozaga bir bilan hasan husan deb yozib qo'yishibdi ichkariga kirishim bilan og'zim ochilib qoldi xoh ishoning xoh ishonmang ixtiyor o'zingizda ammo lekin men bunaqangi dang'illama uchastkani haligacha ge ko'rgan emasman hatto kolxozimizning raisi nosir akaning uyi ham buning oldida ip esholmaydi bu yerda hamma narsa mexanizatsiyalashgan пр televizor telefon muzlatgich kir yuvadigan mashina gaz qozon narigi uy bilan berigi uy o'rtasida ham telefon aloqalari o'rnatilgan hatto ham knopka ko'k tugmasini bossangiz sovuq suv keladi sariq tugmani bossangiz qaynoq suv keladi ikkovi tengdan bosgan edim ilimliq suv jildirab tusha boshladi bularni ko'rib said akaning xotini ham jindak mexanizatsiyalashgan bo'lsa kerak deb o'ylab qo'ydim ichimda nega desangiz Fatima kelinoyim bidirlab gapiraveradi gapiraveradi said aka ko'zini sal olaytirib qo'ysa, qo'ysao't uch qolgandek taqa -ta to'xtaydi -ta ko'zini chetga olishi bilan yana gapga tushib ketadi keyin bilsam Fatima kelinoyim mexanizatsiyalashmagan ekanu miyasi shamollab bechora shunaqangi kasalga chalinib qolgan ekan xonadonning erkatoy o'g'li bo'lib darmonga kirguncha shu yerda qolib ketdim bir ikki marta stadionga ham borib keldim albatta lekin ichiga kirishga yurak yurak qurg'ur betlamadi nazarimda osha kuni yegan tepkilarim bilan futbolga bo'lgan muhabbatim ham jindek lat yeganga o'xshaydi. Bora-bora futbol desa ko'nglim ozib bo'lib qoldim Fatima keioyim said akadan ham mehribonroq ekan o'g'lim tezroq tuzaling deb tuxumlar pishirib beradi deng go'shtlar qovurib bergan kunlari ham ko'p bo'ldi tani joni so'ppa so'q yigitlardan emasmanmi o'n besh kun deganda o'iyam naqa boquvdagii otdek gijinglab ketdim bir yuz ellik uchinchi qurilish trestining o'n to'rtinchi uchastkasiga injener etib tayinlandim o'sha kunlarda yoshlardan zarbdor brigada tuzib injenerni qayoqdan topsak ekan deb boshlari qotib garang bo'lib yurishgan ekan tresning bosh injeneri meni ko'rishi bilan qadamlarga hasanot azizim deb qo'llarimni qattiq qisdi bu gaplarga yaxshi tushunmasam ham odob yuzasidan biror narsa deyishim kerakku degan uy bilan lab lunjimni endi yogishtirayotgan edim bosh injener hojati yo'q hojati yo'q azizim deb qo'limni yana ham qattiqroq qisdi hamma gapni said aka aytib berganlar biz uchun bu kishining har bir so'zi oltin faqat azizim ro'ziyev ishga qachon tushmoqchisiz shuni aytsangiz bas ertadan tusha qolay muvaffaqiyat tilayman azizim dedi bosh injener o'sha kuni qimmatli vaqtni qo'ldan boy bermaslik uchun biror tajriba o'rganarman degan niyatda qurilish obyektlarini ko'zdan kechirib chiqdim hay hay bu yerda qurilishlar shunaqangi avj olganki shunaqangi avj olganki nazarimda shahar besh olti oydan buyon men darbadar bo'lib yurgan shu katta shahar ulkan qurilish maydonchasiga aylangan bir yoqda kinoteatr binosiga so'nggi pardoz berilyapti bir yoqda shoshilib bolalar bog'chasi qurilyapti turar joy binolarining qavatlari shunaqangi ko'pki tepasiga qarasang do'pping tushadi bugun erta shu atrofda men qurgan imoratlar ham qad ko'tarib husni ko'z ko'zlab turadi ha ha albatta shunday bo'ladi ana undan keyin o'tgan ketgan yo'lovchilar shoshmang shoshmang deydi sherigining yengidan tortib bu go'zal imoratlarni kim qurgan iye bilmaysizmi deydi boshqasi yo'q bilmayman bilmasangiz bilib qo'ying bu imoratlarni farg'ona tomonidan kelgan mashhur injener Xoshimjon ro'ziyev qurgan E, bildim bildim Ana u algebra o'qituvchisi qobilov sevimli direktor otajon azizovichlar bilan bahs boylashib ketgan yigit bo'lmasin tag'in topdingiz xuddi o'sha barakalla otasiga ming rahmat qarang qaranga direktori o'qimasang sendan injener chiqmaydi degandi ku barakalla ana shunday shirin xayollarga berilib bir kunning o'tganini sezmay qolibman ertasiga esa hurmatli o'rtoqlar injenerlik faoliyatim qizgandan qizib ketdi 70 kishidan iborat qurilish brigadasiga boshchilik qilishim kerak ekan bosh injener olimjon olimjonovich mana bu siz qurishingiz kerak bo'lgan 71 birinchi uyning loyihasi dedi devori gazeta chiqaradigan qalin qog'ozni qo'limga berib mana bu esa azizim gen plan qurilish obyektingizni mana shularga qarab belgilab olaverasiz menga savolingiz yo'qmi azizim tushunarli azizim dedim ikkinchi qog'ozni ham uning qo'lidan olib olimjon olimjonovich ketgach qog'ozlarning goh unisiga goh bunisiga tikilib ancha vaqtgacha xunob bo'lib o'tirdim rostini aytsam loyiha gem plan degan so'zlarga hech tushunmayman to'g'ri qog'ozlarda mayda chuyda chiziqlar hech tushunib bo'lmaydigan katta kichik belgilar to'lib yotibdi lekin kallamni har qancha ishlatsamda hech narsaga tushuna olmayapman shuning uchun ham qog'ozlarga tikilgancha uyat ish qilib qo'ygan yosh boladek lallayib o'tiraverdim o'rtoq injener ishga qachon tushamiz so'radi ishchilardan biri hozir men loyihalarni bir o'rganib olay dedim sir boy bermay brigadaning hamma az olsa, a'zosi asosan yoshlar oralarida qop qora sochlarini qizil durrachalar bilan tang'ib olgan oy yuzli qizlar ham o'tiribdi shu payt boshimga ajoyib bir fikr keldiyu sevinganimdan qarsak chalib yubora yozdim ilgari qurilishda ishlaganlar bormi deb so'radim o'n beshtasi işte, tengdan qo'l ko'tardi sevinchimga sevinch qo'shildi ish boshlashdan avval sizlardan imtihon olmoqchiman marhamat dedi yetmish kishi bir og'izdan qani aytingchi qo'limdagi qog'ozlarning qaysi biri loyiha yo'q qaysi biri genplan shunday deb qog'ozlarni baland ko'tardim yonginamda o'tirgan jingalak sochli yigit o'ng qo'lingizdagi loyiha chap qo'lingizdagi genplan deb javob berdi malades qani kim aytadi qurilishning birinchi ishi nimadan boshlanadi fundamentning o'rnini qazishdan degan ovozlar eshitildi har tomondan fundamentning chuqurligi qancha bo'lishi kerak loyihada ko'rsatilgandek shunga o'xshash savollarni usma-us beraverdim shunga o'xshash javoblar ham ketma ket olaverdim bir mahal bunday qarasam ancha muncha narsadan xabardor bo'lib aqlim to'lishib qolibdi qani endi ishga o'rtoqlar deb yubordim lekin ish işte demaganning ham changini osmonga yordikda, bir kun o'tar o'tmas fundamentning o'rnini qazib qo'yibmizda qurilish obyektining shundoqqina yonginasida brezentdan palatka tikib oldim yotish turishim shu yerda u yoq bu yoqqa yugurib vaqtingiz yetmasin deb telefon ham tushirib berishgan ba'zan olimjon olimjonovich alyo kim bu deb qoladi injener Xoshimjon re'ziyev deb qo'yaman ey salom azizim ishlar qanday bo'lyapti Joyda taxminan necha protsent bajarildi yaqinda 100 bo'ladi barakalla ofarin deydi olimjon can, olimjonovich shuning uchun ham yoshlarni yaxshi ko'ramanda yoshlar olov qalblar yoshlar burgutlar yoshlar eh yoshligim lekin azizim bu yog'iga ham bo'sh kelmaymiz 21 kun deganda 38 kvartirali yetmish birinchi uy bitib foydalanishga topshirilsa bo'laveradigan darajaga kelib qoldi oh o'sha kungi mening quvonchimni aytsangiz sevinganimdan yuragim kopdokdek o'ynab turibdi yuguraman yelaman yuzlarimni o'zim bitkazgan uyning devorlariga surib uyim uyginam ey men bitkazgan turar joylar deb irg'ishlayman qabul marosimi tantanaliroq o'tib shuhratim farg'ona tomonlariga ham borsin degan umidda juda ko'p tashkilotlarga qo'ng'iroq qildim vakillar yuborishini so'radim ertasiga o'zim kutgandek hamma yoqda shlyapa kiygan basavlat odamlar bosib ketdi shahar ijroiy komitetidan ko'zoynakli o'rta qurbonov gazetadan bo'yiga bo'yniga fotoapparat osgan novcha bo'yli o'rtoq ibrohimov trestimizning gapirganda tak tak deb gapiradigan boshlig'i o'rtoq malikov militsiyadan jami militsionerlarning katta o'rtog'i toshmatov hamma hammalari yetib kelishdi boshladikmi dedi olimjon can, olimjonovich komissiya a'zolariga murojaat qilib tak boshladik dedi o'rtoq malikov uchtadan to'rttadan bo'lib uyning sifatini tekshirishga tushib ketishdi iye dedi olimjon can, olimjonovich hayron bo'lib uyning kanalizatsiyasi qani qanaqa kanalizatsiya dedim rangi qutim o'chib rasvo qilibsizku deb baqirdi bosh injener shu payt narigi tomondan ham komissiyaning bir gruppa a'zosi hovli ovliqqan yetib keldi o'rtoqlar uyni qabul qila olmaymiz, dedi bittasi xonalarning hammasi qiyshiq nega endi qiyshiq bo'lar ekan o'zingiz qiyshiq dedim jahlim chiqib ammo gapimni tugatmasimdan yuqoridan hah xa haha ovoz eshitildi yu zinadan kula kula odamlar tushib kela boshlashdi. o'rtoqlar yangilik dedi oldingisi o'zini kulgidan arangdir tiyib tepadagi xonalarning hech qaysiga eshik ochilmagan uylar ba misoli gugurt qutisiga o'xshaydi bo'ldi kulgu bo'ldi qahqaha qahqaha ovozlari bosilmasdan turib ko'cha tomondan ham komissiyaning ikki a'zosi entikib bir narsadan quruq qolayotgandek hovliqib kelib qolishdi işte. bu uy bo'lmabdiku ko'chaga ko'prik bo'libdi nima so'radi garis garispolkon vakili mana loyiha ishonmasangiz o'zingiz tekshirib ko'ring uy ko'chaga ko'ndalang tushib qolgan ha ha ko'ndalang yana gurillab kulgi ko'tarildi ammo bu galgi kulgida na quvonch na shodlik na taajjub bor edi unda olam olam g'azab olam olam nafrat mujassam hammasi kulyapti mening ustimdan kulyapti shu g'azab shu nafratning hammasi mening boshimga yog'ilyapti bir nafas avval o'zimdayoq shod edim xursand edim sevinchlarim bir dunyo edi endichi boshim egilgan ko'zimdan miltillab yosh oqyapti yig'layapman jinoyatchi dedi vakillardan biri Bırakçı, dedi boshqasi qo'lini bigiz qilib qamash kerak deb oshqirdi yuqori tashkilot vakili Ushlang uni, o'rtoq shermatov sehrli qalpoqchamni sekin boshimga kiydim, kiydimukd g'oyib bo'la qoldim. Qayoqqa boraman? endi qaysi dargohdan boshpana axtaraman albatta said akaning yoniga borishim hamma gapni ochiq aytib menga shuncha yaxshilik qilgan o'z dadamdek boshimni silagan bu mehribon odamdan yana maslahat so'rashim kerak qalpoqchamni olib avvalgi holimga 6 sinf o'quvchisi hoshimjon ro'ziyev holiga qaytdimda borib ko'k darvozali hovlining tugmachasini bosdim yo'l yo'l pijama kiyib hozirgina palov yegan bo'lsa kerak tishini kavlab yo'l yo'lakay kekirib said akaning o'zi chiqib keldi salom dedim ko'rish uchun qo'limni cho'zib nima salom deyapman hasanning sen bilan o'ynagan vaqti yo'q bor ishingni qil dedi said aka meni tanimay men meni tanimadingizmi dedim duduqlanib sen kimsan o'zi men hoshimjonma Xoshimjon ro'ziyev bor ishingni qil bitta Xoshimjonning sharmanda qilib qochgani ham yetar endi sen bormiding bor hasan bugun o'ynamaydi darvoza oldida uzoq turib qoldim sariq devni minib chi Bob, mana artist ham bo'ldim yana ish axtarib yuribman ko'nglimda xafagarchilikdan asar ham yo'q nega endi xafa bo'lar ekanman nima imorat ko'chaga ko'ndalang tushib qolgan bo'lsa ayb mendami mə? o'zlaridan ko'rishsin ajab bo'ibti bundan keyin birovni ishga oladigan bo'lsa, surishtirib ma'lumotini tekshirib sehrgarmi sehrgar emasmi mana shuni ham aniqlab keyin olishadi shunday qilib yana ish axtarib yuribman bu shaharda ishga kirishdan osoni yo'q gazetalarning to'rtinchi betida katta katta harflar bilan ishga taklif qilamiz deb e'lonlar bosishadi undan keyin tramvay trollaybuslarning astanovkalardagi sim yog'ochlarga yopishtirilgan qog'ozlarga qarab ham qayerda qanaqa ish borligini bilib olsa bo'ladi ana shunday qog'ozlarning birida qo'g'irchoq teatriga artistlar kerak ishlarni xohlovchilar uy joy bilan ta'minlanadi moyana ishbay asosida справка olish uchun kunduz soat 2 ga qadar kadrlar bo'limiga murojaat qilish mumkin direksiya deb yozilgan ekan o'qiymanu ko'zlarimga ishonmayman takror takror o'qiyman pichirlab ovoz chiqarib o'qiyman nahotki nahotki shu rost bo'lsa nahotki baxtim yana kulib boqqan bo'lsa ha ha men o'zi shunaqa baxtli baxti kulgan edikman-da, ishim doim o'ngimdan kelaveradi bunday qarasam tepamdagi soat 10 minut kam ikki o'qdek uchib ketdim tramvay trolleybuslarni ortda qoldirib ketyapman yengil mashinalarning ustidan xatlab o'taman chorrahada o'n tonnalik gruzovik yo'limga ko'ndalang bo'lib o'tgan edi bu eshikdan kirib narigi eshigidan chiqib ketdim odamlar hayron militsionerlar churillab hushtakchaladi shunday katta tezlik bilan boryapmanki hay hay olimpiada chempioni ivan bolotnikov ko'rganda og'zi ochilib qolgan bo'lardi nima balo jinni pinni bo'lganmi deydi odamlar sportchi bo'lsa kerak sportchi emas bezori ana qarang militsioner hushtak chalyapti degan ovozlar eshitiladi besh minut kam ikkida to'ppa to'g'ri direktorning eshigiga qora brezzent mato qoplangan kabinetiga kirib bordim to'g'ridagi kresloda yosh bola desam yosh bolaga katta kishi desam katta kishiga o'xshaydigan bir odam o'tiribdi bo'yi mendan bir qarich past said akaning o'g'li hasancha keladi kresloda o'tiribdi-yu, oyog'i yerga tegmaydi qop qora soqoli ko'ksiga tushib turibdi Ish qilib, menga o'xshash sehrgar bolmasin deb qo'ydim ichimda shu payt o'xshash yo'g'on ovoz bilan xizmat yigitcha deb so'rab qoldi kechirasiz menga direktor kerak dedim. shahar qo'g'irchoq teatrining direktori men bo'laman haligi men ish so'rab keluvdim qanaqa ish ishda i̇şte, e'londa yozib qo'yibsizlarku shanaqa ish direktor oyoqlarini pitirlatib bir amallab kreslodan tushdida ukajon bu teatr yoshlar teatri bo'lsa ham tomoshalarimizni asosan yoshlar ko'rsa ham deb tushuntira boshladi bizda katta odamlar ishlaydi sizni ishga qabul qilolmayman siz hali yoshsiz teatrshunoslik institutini ham bitirmagan ko'rinasiz artistlik oson ish emas unga talant qobiliyat kerak artistlarimiz ko'proq hayvonlarning obrazlarida chiqishadi payti bilan it bo'lib uvillashadi lozim bo'lganda sigir bo'lib marashadi echki bo'lib tog'dan tog'ga sakrashadi men ham o'shalardek bo'la olaman deb oyog'imni tirab turib oldim direktor borib o'rniga o'tirdi o'tirdida boshini bir tomonga xiyol solintirgancha o'ylanib ketdi keyin menga yuzlanib qani bir it bo'lib vovullangchi deb qo'yadi qanaqa it bo'lay masalan nima desam ekan siz xush, aytalik qari itsiz kun bo'yi ko'chada darvoza yonida yotasiz o'tgan ketgan bilan ishingiz yo'q hamma narsa joningizga tekkan faqat sizni tinch qo'yishsa bas lekin yosh bolalar sizga kun bermaydi toshmi baqlajondan bo'shagan konserva qutisinimi otib turishadi qani u'oqmikin deb juningizdan tortib ham ko'rishadi mana bir yo'lovchi bexosdan etigining poshnasi bilan dumingizni bosib oldi qani aytingchi siz shunda qanday muomala qilasiz boshimni ko'tarib deymanda yotaveraman dedim shosha pisha barakalla dedi direktor xursand bo'lib tarbiyalasam sizdan ajoyib it chiqadi bir oy sinab ko'rish sharti bilan qo'yg'orchoq teatriga qabul qilishdi muyana esa e'londa ko'rsatilgandek ishbay asosida endi hamma narsa o'zimga bog'liq bo'lib qolgan edi ertasiga teatrning bosh rejissyori ohil turg'unov bilan uchrashdim o'sha kunlari hayvonlar to'g'risidagi bir spektaklni sahnaga qo'yishayotgan ekan menga o'z öz o'zidan it roli tegdi o'sha kundan boshlab mashqlar ham qizib ketdi qani ona it bo'lib bir vovullangchi deb iltimos qildi rejissyor vovullagan edim ovozimning nimasidir u kishiga yoqmadi bo'lmaydi dedi boshini chayqab ona it ovozidagi mayinlikni berolmayapsiz qani boshqatdan vovullang yana vovulladim yo'q dedi rejissyor hafsalasi pur bo'lgandek qo'lini siltab nazarimda sizdan artist chiqmaydiganga o'xshaydi nega endi chiqmas ekan chiqadi deb qaysarlik qilib turib oldim menga qarang yigitcha quyib pishib gap boshladi oqil turg'unov teatrimiz hozirasashota o'tgan agar spektakl sifatsiz o'tsa tomoshabinlar qaytib teatrga tushmaydigan bo'lib ketadi spektaklni jonli qiziqarli qiladigan esa siz bilan biz sahnada vovullaganingizda kishilar sizni hoshimjon ro'ziyev deb o'ylamasin balki haqiqiy it deb o'ylasin tushunarlimi yigitcha tushunarli boring mashq qiling bir haftadan so'ng uchrashamiz darhol shaharning chetkarog'idan xoliroq bir joyni kvartiraga oldimu mashqni boshlab yubordim kecha eshik ustiga ehtiyot bo'ling hovlida qopaqon it bor deb yozib qo'yganman kunning birinchi yarmida onasini yo'qotib och qolgan kichik bolaga taqlid qilaman ona it bo'lib bolalarini erkalayman kunning ikkinchi yarmida esa ayniqsa kechalari haligi cho'ponlarda bo'ladigan har xil katta -ka itlar bo'ladiku xuddi o'shalarga o'xshatib uvillayman birov kasbni chin yurakdan sevib qolsang uning mashaqqatlari jonga huzur bag'ishlarkan mashqlarga shunday berilib ketdimki gohida kechalari ham uyqum kelmaydi deng shunday qilib desangiz bir hafta o'tar o'tmas haqiqiy itning o'zi bo'ldim qoldim endi ko'chalarda ham jim yurmayman o'quvchi bolalarga qarab che'rtaga erillab qo'yaman bechoralar goho papkalarni uloqtirib qochib qolishadi yo'q uyqusiz o'tkazgan kunlarim bekorga ketmagan ekan rejissyorimiz vovullashimni eshitib xuddi yoqimli musiqa tinglagandek erib ketdi yelkamga qo'lini qo'yib mana endi haqiqiy artist bo'libsiz deb qo'ydi o'sha kundan boshlab oz oz sahnaga ham chiqa boshladim kelishib olganimizdek ishim изделны ya'ni bir marta vov wow deb qo'ysam 2 tin olaman ikki martasiga 4 tin. ba'zida 3 so'm 4 so'm ham ishlab qaytgan kunlarim ham bo'ladi cho'ntagingda puling ko'p bo'lsa tashvishlardan xoli bo'larkansan shu kunlarda qayg'u nima bilmayman og'zimdan ashula tushmaydi undan keyin har xil rejalar ham tuzaman agar deyman o'zimga o'zim özüm, shu yosim pul to'plab boraversam oyning oxirigacha to'plagan pullarimga uyimizga sovg'a salom olib jo'nasam ham bo'ladi ammo rejalar tuzishga tuzdimu amalga oshirishga kelganda ishimni o'zim buzib qo'ydim teatrimizda karim aka degan laylak uyaga o'xshatib soch qo'ygan yurganda xuddi shamolda qolgan terakdek lapanglab yuradigan novcha bir artist bor u doim birovlarning g'iybatini qilib yuradi men ham o'shaning dastidan qochgani joy topa olmayman obro'yim kun sayin balki soat sayin o'sib borayotganini ko'rib mening she'rimga har xil tuhmatlar yoqdira boshladi men emi har kuni choyxonaga chiqib palovxo'rlik qilarmishman undan keyin choyxonada o'tirib olib o'rtoqlar teatrdagi narsalarning hammasi yolg'on qalbaki u yerda birorta tirik it ham bironta tirik parranda ham yo'q hammasini menga o'xshagan artistlar o'ynaydi agar haqiqiy hayvonlarni tomosha qilaman desanglar hayvonot bog'iga boringlar ana u yerdagi hayvonlarni tomosha qilsa arziydi sizlarga maslahatim shu pul to'lab qo'yg'irchoq teatriga tushib yurmanglar degan emishman direktorimiz sarvar mirazamov o'z kabinetiga chaqirib hali shunaqami deb so'radi nima shunaqami deb so'radim men ham choyxonada nima deb laqilladingiz hech narsa deb laqillaganim yo'q bo'lmagan gap siz teatrimizga qarshi propaganda yuritgansiz men sizni tarbiyalayman odam qilaman shu yilning o'zidayoq teatrshunoslik institutiga kiritib qo'yaman deb yaxshi niyatlar bilan tarbiyamga olgan edim siz bo'lsangiz sirlarimizni fosh qilibsiz yolg'on men hech kimga hech narsa deganim yo'q yolg'onmi deb direktor karim akani chaqirtirib da uning o'zidan so'radi qani karimjon aytingchi bu yigit choyxonada nimalar deb laqilladi og'ziga nima kelsa shuni dedida de, hali sizga aytdimku bu bola hammamizni sharmanda qildi yolg'ondan tushuntirdi karim aka ikkovlari bir bo'lgandan keyin mening gapim inobatga o'tmay qo'ya qoldi shunday qilib birovning tuhmati tufayli nomim yomon otliqqa chiqib qoldi direktor meni qattiq ogohlantirdi ikkinchi marta bu odatimni takrorlasam teatrdan butunlay haydaladigan bo'ldim tashqariga chiqqach bu nima qilganingiz deb so'radim karim akadan oyoq qo'lim qaltirab qarasam shuhrating oshib ketyapti direktorimiz oldida obro'li e'tiborli bo'lib qolyapsan shuning uchun popugingni sal silab qo'ydimda ukajon dedi karim aka meni mazax qilgandek qiqirlab kulib o'sha kundan boshlab bu odamni jinnimdan battar yomon ko'rib qoldim hap senimi deb ko'nglimga ham tugib qo'ydim kechqurun navbatdagi spektakl o'ynalishi kerak edi men keng yaylovlarda yosh cho'pon bilan qo'y boqaman egamning ortidan dumimni solintirib ba'zan oyog'iga boshimni surkab erkalanib ergashib yuraman qo'ylar dam olgani yotganda cho'pon ularning yoniga meni qorovul qilib qoldiradida o'zi ovul tomonga ketadi shu payt qayoqdandir tishlarini aqillatib och bo'ri karim aka paydo bo'lib qoladi u yangi tug'ilgan barra go'shtli qo'zichoq yoniga kelib seni hozir yeyman deb og'izlarini katta ochib yirtqich tishlarini ko'rsatadi qoplonjon yordam ber deb baqiradi qo'zichoq shunda men ya'ni qoplon bo'ri ya'ni karim aka ikkovimiz o'rtamizda omonsiz oliv shuv boshlanadi oxirida men bo'rini bo'g'ib o'ldirishim kerak mana spektakl ham boshlandi zalga odam sig'maydi yosh cho'pon menga bir parcha go'sht berib boshimni silab o'zi ovul tomonga jo'nab ketdi sahnada och ochbo'ri karim aka paydo bo'ldi qo'plonjon yo'rdam ber deb qichqirdi qo'zichoq bir sakrab o'rnimdan turdimda sehrli qalpoqchamni boshimga kiyib och ochbo'riga tashlandim betidan qo'lidan ko'kragidan duch keldigan joyidan tishlayverdim bechora karim aka qochgani joy topolmay qoldi "Qutqaringlar!" deb qichqirdi nihoyat u bizni ajratish uchun sahnaga artistlarning hammasi yugurib chiqishdi lekin men ko'zga ko'rinmas edim yelkasiga minib olib karim akani hamon qiynardim tishlab badanlarini ko'kartirardim yanai tuhmat o'zini zalga tomoshabinlar orasiga urdi qiy tepolon to'polon ko'tarildihamma o'nidan turib tashqariga qochib chiqa boshladi o'n minut o'tar o'tmas teatrda artistlardan o'zga hech kim qolmadi o'sha kundan boshlab tomoshabinlarni teatrdan bezdirib qo'yganimiz uchun karim aka ikkovimizni hamma yomon ko'rib qoldi pyesaning avtori ham o'sha to'polon bo'lgan soatda zalda o'tirgan ekan uning ko'ziga ham xunuk ko'rinib qolibmiz o'z asarini qayta ishlab qoplon bilan bo'rining obrazini butunlay chiqarib tashladi bularning o'rniga yosh cho'ponning rolini kuchaytiribdi afsuski siz bilan xayrlashishga tayyor keladi dedi direktor mirazamov sakrasheniyaga tushib qoldingiz bo'lmasa boshqa rol bering deb yolvordim boshqa rolni o'ynay olarmikansiz o'ynayman juda bo'plab o'ynayman deb ishontirishga harakat qildim uni bosh rejissyorimiz bilan 3 kun mashq qildik har qancha tirishsamda boshqa rolni durustroq o'ynay olmadim sigir bo'lib mo'rasam ham ovozim ho'kiznikiga o'xshab chiqadi qushlarning ovozini esa ochiq iqror bo'lishim kerakki hech o'xshata olmadim direktor yana o'z kabinetiga chaqirdi uka hali yoshsiz ko'nglimni ko'tara boshladi u ho'p desangiz shunoslik institutiga kiritib qo'yaman o'qishgami dedim rangi qutim o'chib o'qiysiz o'rganasiz xafa bo'lganimni sezdirmaslik uchun jo'rtaga arslondek au deya bir uludimda tashqariga chiqib ketdim sariq levni minib to'qqizinchi bob qayerdasan maktabim meni aldab suldab ko'chaga haydab chiqarishdi ha shunday qilishdi işte. bo'lmasa teatrda ish to'lib yotgan edi hech bo'lmasa ko'cha eshik oldida turib bilet yiritay desam o'shanga ham ma'lumot kerak deyishdi gapni qarang a o'qing o'lganing emish nega endi o'qir ekanman nega to'xtang Nega endi ishim doim ketga ketaveradi agronom bo'ldim Shoir bo'ldim, nomim yomonga chiqdi injener bo'ldim arang qochib bo'lmoqchi edim? petrov amaki bilan vlaov amaki hamrohlikka olishmadi yo ham yo'aismadi artist bo'lib nomimni shonu shuhratga burgamoqchi edim bo'lmadi nega ho'y ko'chadagi odamlar javob bering hoy shumshayib turgan azim daraxtlar osmondagi erkin uchgan qushchalar yelib yugurgan mashinalar javob bering sizdan so'rayapman nega nega yo'q hech kimdan sado chiqmaydi hamma jim o'z ishi bilan band safarga chiqqanimdan buyon ko'p ajoyibotlarni ko'rdim ko'p g'aroyibotlarning guvohi bo'ldim xursand bo'lgan kunlarim ham bo'ldi xafa bo'lgan kunlarim bo'ldi ammo hech qachon bugungidek ko'nglim o'ksimagan bugungidek xo'rligim kelmagan to'g'ri oyijonimni sog'inganman singillarim ko'z o'ngimdan nari ketmay qolishdi işte. birga o'qigan o'rtqlarim yuk, yuk, malla sochli ortiqvoy darsda uxlab o'tiradigan shokirjon hamma hammalarini sog'indim ko'rgim keladi ammo nachora men o'qimasdan agronom bo'lmoqchi edim shuning uchun ham barcha azoblarga barcha mashaqqatlarga tishimni tishimga qo'yib chidagan edim maqsadimga erisha olmadim sharmanda bo'ldim nega Ko'ngrab yig'lab yubordim tu'rtinib surtinib o'z uyimga bordim da boshimni ko'rpaga burkab ko'zlarimda yosh tomon bo'lguncha yig'ladim qalpoqcham ey safarlarda hamisha yo'ldoshim maslahatgo'yim qani o'zing aytchi, nega men maqsadga erisha olmadim chunki ilming yo'q edi deydi qalpoqcham ilm olish uchun nima qilishim kerak edi o'qishing kerak edi nima ha ha o'qituvching qobilov sevimli direktoring otajon azizovichlarning gapiga quloq solishing kerak edi demak sen meni chalg'itgan ekansan-da, aldabsan-da. yo'q aldamadim chalg'itmadim fikrlaring xato ekanligini tushunib olgin deb qo'limdan kelgancha ko'maklashdim yordamimni ayamadim och qolsang ovqat berdim usting yirtilsa kiyim bosh berdim faqat sen o'z hayotingni tushunib olgin dedim deb so'zlaydi qalpoqcham yana o'ylanib ketaman yig'layman xato qilgan bo'lsam bordir buni shu paytda o'zim ham tushunib turibman ammo o'z xatosini bo'yniga olishdan og'ir narsa bo'lmas ekan mayli 20 gradusli sovuq suvda yalang'och suvga tushay mayli jazirama issiqda bir hafta suvsiz yuray istasangiz moskvagacha piyoda yugurib boraman istasangiz bundan ham og'irroq ishlarni buyuring hammasini bajondil bajaraman ammo o'zim yo'l qo'ygan xatoni bo'ynimga olgim kelmay turibdi to'g'ri kishi o'qimasa yoshligida ilm o'rganmasa agronom ham shoir ham injener ham artist ham bo'la olmas ekan ha bo'la olmas ekan ishonmasangiz mana qalpoqchaam bugundan e'tiboran bo'shadi uni kiyib charchaganingizda dunyoni aylanishingiz mumkin sekin o'rnimdan turib yuz qo'limni yuvdim to'yib ovqatlandim qorning to'q bo'lsa miyam yaxshi ishlaydi deganlari rost ekan qornim to'ygach miyam ham yog'langan motordek ishga tushib ketdi darhol sovg'a salomlar olish uchun magazinlarga qarab yugurdim qishlog'imizda yurganimda vazifalarni birovdan ko'chirib olishni kashf qilganimdan keyin darsliklarimni o'rtoqlarimga esdalikka deb ulashib bergan edim shuning uchun to'plagan pulimning beshdan bir qismiga chamadonni to'ldirib darsliklar ellik to'rtta umumiy daftar oldim singlim donoxonin qo'ng'ir sochiga deb oq lenta oyshaxonga olti xonalik charim papka oyimga ko'k shoxi durrayu dadamga atab jun qo'yqop xarid qildim hurmatli o'qituvchim qobilov bilan otajon azizovichni ham quruq qo'ymadim albatta biriga avtoruchkayu ikkinchisiga gul soladigan vaza oldim qanday qilib poyezdga chiqib olganimni o'zim ham bilmayman xayr ey qadrdon shahar shlyapa kiygan shoirlar gapga usta artistlar sizlarga ham xayr yaxshi qoling said aka mehribon said aka sizning oldingizda qarzdorman og'ir kunda boshimni siladingiz uyingiz to'ridan joy berdingiz injenerlik kasbiga havas uyg'otdingiz injener bo'laman albatta bo'laman o'qiyman qunt bilan havas bilan o'qiyman avvalo a'lo baholar bilan 10 sinfni so'ngra institutni ham bitiraman ana undan so'ng qaytaman hozircha xayr yaxshi qoling ketib boryapman jonajon qishlog'imga ona maktabim quchog'iga qaytyapman poyezddan tushib chamadonlarimni ko'tardimda hovliqib qishlog'imiz tomon yo'l oldim hamma narsa hal bo'ldi hisob ammo ishonsangiz haligacha bir muammoni yecholganim yo'q qadrdon qalpoqchamni nima qilishim kerakligini shu soatgacha o'ylab ko'rmabman olib ketaveray desam yana sehrgar bo'lib ketishdan qo'rqaman ko'chada yolg'iz qoldirib ketgani gapning ochig'i ko'zim qiymaydi yaxshisi qayerdan topib olgan bo'lsam o'sha yerga olib borib tashlayman dedimda sekin o'zidan so'radim xo'sh bunga nima deysan juda yaxshi fikr o'z joyimga lattaga o'rab tashlab tasaket sendan boshqalarga ham kerak bo'lib qolarman nihoyat ikkimiz ajralishadigan minutlar ham keldi qayerdan olgan bo'lsam o'sha yerga olib bordimda o'pib bag'rimga bosib xayrlashdim u ham mening peshonamdan chirpillatib o'pib oldi Oz-ozdan ko'z yoshi ham to'kdi xayr qadrdon qalpoqcham xayr quvnoq do'stim Xoshimjon. uyimizga kirib borganimda qorong'u tushay deb qolgan edi ko'cha eshikni ochishim bilan birinchi bo'lib ko'zim oshxonaga qo'ltig'iga o'tin olib kirayotgan donoga tushdi u ham meni ko'rdi yugurib kelib bo'ynimga osilish o'rniga qoid o'tinni yerga tashlab yuborib, turgan joyda haykaldek qotib qoldi keyin opa akamning arvohi keldi deb qichqirib yubordi oshxonadan qo'lida kapgir qancha oyisha yugurib chiqdi yu u ham menga ko'zi tushishi bilan arvoh -oq, arvohmisan deya dovdlab yubordi nima qilganlaring bu axir men akalaring hoshimjon bo'laman deb achchig'im chiqib yo'q sen bizning akamiz emassan akamiz o'lgan o'lgan ha o'lgan biz uni ko'mganmiz ey arvoh sen qayoqdan kelding qo'rqa pisa so'rashdi singillarim ochiq mozordan dedim tobora achchig'im chiqib voy ana oshiqmozordan deyapti dedi dono qo'rqqandan rangi dokadek oqarib men ortiqcha toqat qilib turolmadim ehtimol o'lgandirman ehtimol o'lmagandirman lekin men sizlarni sog'inganman singillarim ularni ushlab ko'rishmoqchi bo'lib oldinga e tashlagan edim ikkovlar ham bizni arvoh quvdi deb dodlagancha ko'chaga chiqib ketishdi u'ylab uyimga yetolmayman nima gap o'zi yoki uzoq vaqt dom daraksiz o'rib ketganimga meni o'ldiga chiqarib qo'yishganmikan unday desam sizni ko'mganmiz deyishyaptiku tavba uyda hech kim yo'q oyim ishdan qaytmaganga o'xshaydi ayvonda dadamning mototsikli turibdi demak u cho'ldan qaytganu choyxonagami idoragami chiqib ketgan uyimiz nazarimda hech o'zgarmagandek faqat men suv don bermay qiynaganim tovuqlarning xonasini sal kengaytirishibdi tovuqlar tag'in keldingmi deyishayotgandek setkadan boshlarini chiqarib menga tikilib turishibdi shu payt ko'chadan oyijonimning ovozi eshitilib qoldi bolaginamning arvohini menga ko'rsatinglar mayli arvoh bo'lsa ham bag'rimga bo'lsa, tuyib-tuyib tdan opay xoshimginam sen? oyijon deb yubordim o'zimni tutolmay oyim meni bag'riga bosib sochlarimdan o'pdi uzoq yig'ladi bolaginam tirikmiding yo chindan ham arvohmisan deb so'radi u qaytadan orqasiga tusarilib oyijon nega men ah, arvoh bo'lar ekanman axir men o'g'lingiz hoshimjonmanku hoshimjon ro'ziyevman demak o'lmagan ekansanda qasam ichib aytamanki o'lgan emasman seni deb biz boshqa bolani ko'pimizda bo'lmasa gap bunday bo'lgan ekan mendan xat xabar yo'q bo'lib ketgach dadam bilan oyim yurak bag'irlari ezilib militsiya organlari orqali qidirishga tushishibdi uzoq vaqt hech qanday xabar bo'lmabdi nihoyat men yashab turgan shaharning militsiya bo'limidan kelib o'g'lingizni o'ligini olib keting degan telegramma kelibdi oyim bilan dadam faryod qilib darhol yetib borishibdi o'liklar saqlanadigan muzxonada bo'yi mening bo'yimga teng keladigan egnida men uydan kiyib chiqib ketgan kostyumga o'xshash kostyum oyog'ida xuddi menikiga o'xshash botinkasi bor bir o'lik yotgan emishu kallasi mashina g'ildiraklari ostida qolib majag'lanib ketganida kimga o'xshashini bilib bo'lmas emish shunda oyim o'likka o'zini tashlab darrov uning ko'kragini ochib ko'ribdi chap yelkasida xuddi menikiga o'xshash qolni ko'rib bolaginam deb sochlarini yulibdi keyin o'sha o'likni samolyotga yuklab qishloqqa keltiridida yoptarab barcha rasm rusumlarni joyiga qo'yib yig'i sig'i bilan ko'mishibdi bugun roppa rosa ikki oy bo'ldi dedi oyim ko'z yoshlarini artib oyijonimning hikoyasi tugamasdan ko'chadan nomomni aytib chaqirgancha dadam ham kirib keldi keyin qo'shnilar birga o'qiydigan sinfdosh o'rtoqlarim o'qituvchilarim to'planishib hovlimizga odam sig'may ketdi dadam darhol kolxoz fermasidan quy oldirib kelib suydirib yubordilar ziyofat boshlanib ketdi o'ziyam o'sha kuni rosa maza qildimda qovurilgan go'shtlardan kaboblardan to'yib to'yib da yonginamda erkalanib o'tirgan donoxonning sochidan tortib puchuqqina deb qo'yaman sariq deoni minib birinchi bob bizning qishloq voy esim qursin voy ham kalla bo'lmay ketay qarang a shu unchadan buyon siz bilan gaplashib o'tiribmanu qanchadan qancha hikoyalar so'zlab beribmanu sizga qishlog'imiz haqida bir og'iz ham gapirmabmana axir bir kunemas bir kun mulla hoshimboyni ko'rgingiz kelib qolsa yoki xat orqali ko'nglini so'ramoqchi bo'lsangiz loaqal manzilimni bilmaysizku yo'q baribir qachon bo'lmasin sizni qishlog'imizga bir taklif qilaman kelib 3-4 kun dam olib mevalarni mazza qilib yeb ketasiz esingizda bo'lsin rayonimiz markazidan har kuni qishlog'imizga 5-6 marta avtobus kelib ketadi avtobusning naq peshanasida yaypan xo'jaqishloq deb katta katta harflar bilan yozib qo'yishgan yozib qo'yishmasa ham bo'lmaydida nega desangiz shofyor xo'jaqishloqdan mashinani qaytarish o'rniga yanglishib rafqonga o'tib ketishi mumkin shuning uchun ham xo'jaqishloq deb yozib qo'yishgan ana shu qishloq bizning qishloq bo'ladi esingizdan chiqmasin xo'jaqishloq nima uchun xo'jaqishloq deb atashgan desangiz buning ham bir sababi bor dadamning aytishiga qaraganda ilgari zamonlarda bizning qishloqda xo'jalar katta kichik eshonlar eshonbachchalar juda ko'p yashashgan ekan u yoq bu yoqqa bitta yarimta rudapo eshonmi qorni katta domlami yoki qulog'ini cho'zib azon aytadigan so'fimi kerak bo'lib qolsa bizning qishloqdan olib ketishar ekan bordiyu bitta yarimta qishloqda eshonpochcha yoki domla imom ishni pachava qilib qochadigan bo'lsa sallani qo'ltiqqa urib eshakka teskarito'ppato'g'ri bizning qishloqni mo'ljalga olib qochisar uzun quloq ota mozorida ayishini surib kun kechirar ekan shuning uchun ham bizning qishloqni qishloq deb atashgan ekan qishlg'z shundoqqina tog'ning etagida joylashgan bu yerda har xil mevalar shunaqangi ko'p bo'ladiki kelib ko'rsangiz og'zingiz ochilib qoladi sarg'ayib pishadigan o'riklar ustida mayizak bo'lib tagiga to'kilib yotadigan olchalar nordon giloslar deysizmi shaftoli uzum olma deysizmi har bitta sichala pishgan tarvuzdek keladigan anoru ko'rganda og'zingiz suv ochib ketadigan oltindek sarg'ayib pishadigan non behilar deysizmi yo'q baribir hammasini aytib ado qila olmayman odamlarning aytishiga qaraganda bizning qishloq vitamin zavodining izginasi emish tog' ichkarisiga bir kilometrcha yursangiz uzunquloq otaning qabri bor qabr atrofiga osmon bo'yi keladigan chinorlar tepasiga qarasang do'pping tushib ketadigan sadarar besh kishining ham qulochi yetmaydigan yo'g'on tollar soya tashlab turibdi bu atrofda katta kichik o'n uchta zilol suvli buloq ham bor ziyoratgohning qoq o'rtasidan sharqirab muzdek suvli anhor oqadi suvi biram muzdekki cho'milaman desangiz darrov oyog'ingizning tomiri tortishib qoladi ziyoratgohga yoz oylari ayniqsa chorshanba kuni odam demagani yog'ilib ketadi buvijonimning aytishicha uzunquloq otaga astoydil sig'inadigan odam murodi maqsadiga yetmasdan qolmas ekan alochi ham bo'pib ketadimi deb so'rayman buvijonimdan ha alochi ham bo'pb ketadi tushuntiradi buvijonim uzunquloq ota qaysi fandan dars bergan buvijon tavba qildimda esi yo'q tavba qildim buvijon deb qo'yaman men ham shunday qilib bir ayol markazidan avtobusga o'tirasizda teppa to'g'ri xo'ja qishloqqa kelib tushasiz o'ng qo'l tomonda ko'k g'ishtdan chiroyli qilib solinadigan magazin choyxona kunduzi faqat bir soat ochib boshqa vaqtlarda doim qulf turadigan dorixona undan sal nariroqda sartaroshxona ham bor sartaroshxonada bir oyog'i yo'q usta usmon amaki degan kishi ishlaydi qachon soch oldirgani kirsangiz sochingizni hammasini olaymi yoki bir lankalik qoldiraymi deb so'raydi hammasini olaverar ekansiz oyim aytdilar desangiz pulingiz ozku akasi deb qo'yadi ustam aka bo'lmasa pulimga yarasha olib qo'ya qoling ustam aki kuladi yu sochingizni mashina qaychi bilan bir birpasda qirtishlab tashlaydi magazinning orqasida bir gektarcha keladigan bog' bor maktabimiz mana shu bog'ning qoq o'rtasida joylashgan orif zokir ikrom hammamiz mana shu yerda o'qiymiz yashirib nima qilaman bir biridan chiroyli bo'lgan ikki baholarni men mana shu yerda olganman sevimli o'qituvchim qobilov ham mana shu yerda ishlaydilar hozir bu yerda hech kim ko'rinmaydi nega desangiz hammasi kanikulda mazza qilib dam olishyapti qishlog'imiz markazidagi odamlarning ishi tushib turadigan binolarning bor yo'g'i shu qolgani kolxoz markazida ishi bor odamlar o'sha yoqqa borishadi ba'zan kun bo'yi qishlog'imizda ziyoratga kelgan begona odamlarning keti uzilmaydi u yoq bu yoqqa o'tib turishadi mayda chuyda so'rab uyma uy eshik qoqib yurishadi magazin oldidan yuqoriga qarab ketgan yo'l to'ppa to'g'ri tog'ga olib boradi ikki tomoniga yangi imoratlar solishgan imoratlarning orqa tomoni poyonsiz paxtazorlar bu yerlarda ikromning dadasi xoliq tog'a brigadirlik qiladi odamlarning aytishicha u g'o'zaning tilini bilar emish u bilan pichirlashib gaplasharmish shuning uchun ham o'tgan yili moskvaga borib bir yo'la ikkita orden taqib kelgan paxtazor tugab ketidan o'rik <laughs> maydon undan keyin anorzorlar <laughs> <laughs> boshlanib ketadi anorzorlardan u yog'iga o'tmay qo'ya qoling hammayoq tosh toshdan boshqa narsa topolmaysiz tog'dan turib pastga qarasangiz qishlog'imiz xuddi ichiga gul solingan katta piyolaga o'xshab ko'rinadi bu yerdan eski qishloqdagi masjidning tomi yangi mahalladagi televizorlarning antennalari ham bemalol ko'rinib turadi yonma yon turgan ikkita antennadan sal balandrog'i bizniki pastrog'i oriflarniki albatta ammo bu buvijonim biznikiga ge kelgandan buyon televizorni kamdan kam qo'yadigan bo'lib ketganmiz yomon um, da oyum uçun, büzülüp, oluyış, şun, dadam bilan oyim doim ishda bo'lgani uchun men sal buzilib qolgan emishman meni tartibga solish tarbiyalash uchun oyim bilan dadam maslahatlashib buvijonimni ko'chirib olib kelishgan buvijonim aytdilarki televizor shaytonning uyi emish ha deb ko'raversak uyimizdan baraka ko'tarilarmish undan keyin gunohimiz ko'payib narigi dunyoga borganda savol javobda qiynalib qolar ekanmiz buvijonim narigi dunyoda savol javob ham bo'ladimi deb so'rayman ha savol javob ham bo'ladi savolni kim beradi ishingni qil tentak deb urishib beradi bu buvijone hammasini bilib olgim keladi shuning uchun qayta qayta qaytasorayveraman yaxshi javob berganga beshu yomon javob berganga ikki qo'yadimi jonim javob bermaydiyu ko'zlarini olaytirib qo'yadi bu gapni cawab bas qil degani bo'ladi u kishi ko'chib kelgandan buyon mening ishlarim hech yurishmay qoldi ko'chaga chiqadigan bo'lsam kechqurun sheriklarim bilan kinoga boradigan bo'lsam ham baribir bu buvijonimdan ruxsat olishim kerak keyin qo'li ishdan bo'shadi deguncha meni yonginasiga o'tqizib olib tarbiyalashga tushib ketadi har xil rivoyatlarni yod oldiradi mazmuni esa xuddi algebra formulalariga o'xshab juda juda ham qiyin kallamni ming ishlatsam ham baribir tushunolmayman jon bularingiz nima o'zi yo shermi deb so'rayman ha sher desa ham bo'ladi bolam kimning sheri o'zi buncha ezima bo'lib ketding qoqbosh deydi jonim achchig'i chiqib bu jonimdan o'rganayotgan narsani kimning sheri ekanligini surishtirishimning ham bir sababi borda bir marta mana shunaqangi she'rni deb o'shani ham bu jonim o'rgatgan edi maktabda rosa kulgi bo'lganman o'shanda beshinchi sinfni bitirayotganimizda bag'ishlab kecha o'tkazilayotgan edi sheriklarim she'r o'qishyapti uyingga tushishyapti ashula aytishyapti ish ishqilib olani ko'rsatishyaptida odiljon nemischa she'r o'qib hammani og'ziga qaratdi ke keyin shunaqangi qattiq qarsak chalindiki naq maktabning tomi ko'chib ketay dedi men ham o'zimni bir ko'rsatib qo'yay deb shartta o'rtaga chiqdim ha xo'shim o'ynab berasanmi xursand bo'lib so'radi уvажаtiy yo'q she'r o'qiyman jim bolalar dedi bajadiy ikki qo'lini ko'tarib hoshimjon hozir sizlarga she'r o'qib beradi qani boshla hoshim bu buvijonim o'rgatgan o'sha she'rni nomini aytishim bilan bolalar qiyqirishib chapaklar chalib unaqa she'rni bu buvijoningning o'ziga o'qib beraver deb og'iz ochtirgani qo'yishmadi shunaqangi uyalib ketdimki ishonsangiz yig'lavorayozdim o'shandan buyon bolalarning menga og'iz ochtirmaganiga hech tushunolmayman mana hozir ham bu buvijonim menga eski odatlari bo'yicha yana bitta she'rni o'rgatmoqchi bo'lyapti bu rivoyatni kim yozgan o'zi yozganmi yoki birovdan ko'chirib olganmi deb so'rayman bu buvijonimdan mana shunaqa shunaqangi paytda o'ng betimga yo chap betimga tarsak kelib tushadi tavba de. demayman Ta de, demaysanmi bu buvijonim bu betimga ham tarsaki tushirmoqchi bo'lib intilganda sapchib o'rnimdan turaman turamanda shattaloq otib qochib qolaman nariroqqa borib oyoqlarimni uchida turib boshimni goh o'ngga goh chapga burib chaqiraman abdurayum madurayim mol qanu he manu hey hü o'l ana shundan keyin desangiz bu buvijonim shunaqangi tutaqib ketadiki qani endi tutib olib sochlarimdan bittalab yursa dadang kelsin hali seni oyog'ingdan o'stirmasanmi deydi buvim ikki qo'lini musht qilib ostirsangiz ostiravering menga baribir qayta narigi dunyoda mazza qilib yuraman deymanda bog'gami ko'chagami chiqib ketaman shuni bilginki men seni odam qilmaguncha qo'ymayman orqamdan baqirib qoladi buvijonim shunday qilib bu jonimning tarbiyasidan bir pasgina bo'shab katakdan qochib chiqqan tovuqdek erkin qanot qoqib uzoq uzoqlarga ke, o'ynagani ketaman sariq devni minib ikkinchi bob yo'q zokir dangasa emas Bu jonim otim buvi xolanikiga mushkul kushot o'qigani ketgan edi ko'cha eshigimiz oldidagi qum to'kilgan maydonchada ikki qo'limni yerga oyoqlarimni osmonga qilib shu alfozda oldinga orqaga yurib singlim donoxonni qiqirlatib kuldirayotgan edim ko'chadan zokir o'tib qoldi zokir bilan birinchi sinfdan buyon bir birga o'qiymiz gavdasini ko'rsangiz o'n birinchi sinfda o'qiydimi deysiz ammo yurak degan narsadan zig'ircha ham yo'q hatto o'zi tengi qiz bolalardan ham qo'rqib bitta yarimtasi bexosdan tegib ketsa darrov borib o'qituvchimizga chaqimchilik qiladi direktorga aytishdan ham toymaydi qizlar ham aksiga orib nuqul o'shanga tegjaklik qilishadi maktabdan qaytayotganda to'rtta te beshtasi bir bo'lib oldilariga solishib quvlab kelishadi tutib olib urshmaydiyu ammo uramiz deb bechoraning naq yuragini yorishadi buning ustiga zokirning darsda uxlab o'tiradigan odati ham bor uxlaganda ham juda qattiq uxlaydi turtkilab uyg'otib nega uxlaysan desangiz og'zini katta katta ochib eslaydida qani uxlaganim deb turib oladi hatto bir kuni maktabimiz hovlisidagi maydonchada fizkultura mashqlari o'tkaziladigan yog'ochning ustida og'ziga noni bilan yog'ochga posangi bo'lgancha uxlab qolibdi o'qituvchimiz turkilab uyat emasmi yiqilib ketsang nima bo'ladi degan edi zokir ko'zini uqalab uxlaganim yo'q o'zim shunday dam olib yotuvdim deb qo'ya qoldi ha zokirjon yur bersin deb chaqirdim uni zokir yurishdan to'xtab men tomonga o'girildi da o'zida yo'q sevinib ketdi chap 3 ta, 4 ta kitob o'ng qo'lida bodring iya sen shu yerdamiding sherik men bo'lsam qaramatman ham o'zim ham o'ylanib ketayotuvdim-da. nimalarni o'ylayapsan har naralarnida zokir qo'lidagi bodringni qarsillatib yeyishga tushdi keyin shimining cho'ntagidan bitta barragina bodringni olib donoga uzatdida menga qarab yeysanmi deb so'radi h dedim og'zim suv ochib o'zi qayoqqa ketayotguvding dars tayyorlagani hamma kanikulda yuribdiyu nega endi sen dars tayyorlar ekansan eshitganing yo'qmi nimani işte eshitaman men kuzgi imtihonga qolganman ona tilidan rus tilidan undan keyin algebradan ham uchovidan kuzgi imtihon topshirishim kerak kuratorimiz sen o'zing bo'ladigan bo'lasan aql hushing ham joyida faqat yozga jindakkina hafsala qilsang hammasini beshga topshirasan dedilar hali kuzgacha ancha bor borku baribir esingdan chiqib qoladi men ham shunaqa desam oyim bugundan boshlab dars tayyorlashga kirishmasang kechasi uxlatgani qo'ymayman boshingdan suv quyaman deyapti de. bilasanku kechasi uxlamasam men kasal bo'lib qolaman bodringdan tag'in bitta beraymi ma olaver bu cho'ntagimda ham bor oyimga bildirmasdan asta bog'ga o'tdimda cho'ntaklarimni to'ldirib bodring uzdim keyin shimimni yechib devordan irg'itib yubordim chiqayotganda oyim shimingni kiyib ol degan edi turistikda ketaveraman shim kiysam terlab ketib yuragim qisiladi dedim ko'chaga chiqsam shimim ariqqa tushib chiqqa ho'l bo'libdi orqamni oftobga tayyorlab ketyapman bilasanmi hozir men abboslarnikiga boryapman u menga ota bo'lgan ota dedingmi qanday qilib ota bo'lar ekan u sendan kichkinaku dedim hech narsani tushunmay bilmasam o'qish işte tamom bo'layotgan kuni zavuchning kabinetida uchala fandan ham yaxshi o'zlashtirishiga o'zim yordam beraman ota bo'laman dedida otaliqqa olaman deganda deb so'radim bilmasam ishqilib shunaqa dedida dononi uyga kiritib yuborib zokir bilan anchagacha gaplashib o'tirdik o'ziyam bir birimizni rosa sog'inib qolgan ekanmiz u mening yog'imda maktabda bo'lib o'tgan voqealarni bir boshdan gapirib berdi qizlar unga kun bermay qo'yishibdi uyquchi dangasa deb rosa jig'iga tegishibdi zokir bitta yarimtasini tutib olib rosa deb poslamoqchi ham bo'pti, ke qo'y shularga teng bo'lib obro'yimni to'kib yuramanmi deb indamabdi o'zing aytchi deb so'radi mendan ketma ket esnab men uyquchimanmi a hechamda dunyoda sendan kam uxlaydigan bola yo'q buning ustiga meni doim dangasa deyishadi bo'lmagan gap seni dangasa deganlarning o'zi dangasa dedim do'stimning ko'nglini ko'tarib keyin ikkovimiz kuzgi imtihon masalasini ham bafurja o'tirib gaplashib oldik aslini olganda buning hech keragi yo'q bir yo'la uch fandan yomon baho olgandan keyin yaxshisi o'sha sinfda qaytadan yo'qib ilmning poydevorini tagidan mustahkamlab chiqqan ma'qul tagidan mustahkamlamasang ishlar chatoq yettinchiga o'tganingda imtihonlarda yana yiqilib qolasan sakkizinchida undan battar bo'ladi o'ninchini bitirguncha mana shunaqangi kuzgi imtihonlarga qolaverib naq iyg'ing chiqib ketadi undan ko'ra oltinchi sinfda ilmning poydevorini mustahkamlab olish kerak ana undan keyin yuqori sinflarda doim beshga o'qiysan ehtimol hurmating oshib ketsa seni sinf sardori ham qilib yuborishar a'lochi sifatida lagerlarga ge borasan mazza qilasan deb tushuntirdim do'stimga qalay bo'lar ekan a dedi zokir ikkilanib qalay palayi bormi bilasanmi men sayohatda yurganimda bitta bilimdon bola bilan do'stlashib qoldim o'zi 7-inchida yettinchida yu bilimi shunaqangi zo'rki gaplashsang og'zing ochilib qoladi nega siz shunaqangi bilimdon desam akasi men har bir sinfda 2 yildan o'qiganman 6 oltinchida 3 yil o'qidim deydi shuning uchun ham o'qituvchilar uni sizlab gapirar ekan rostdanmi a deb so'radi de zokir havasi kelib rost xo'p desang oltinchida birga o'qiymiz hatto bir partada o'tiramiz uyqung kelib qolsa meni tizzamda bemalol boshingni qo'yib hurrakni tortib uxlayverasan qo'lni ber dedi zokir o'rnidan turib gapdan qaytmaysani yo'q qaytmayman shu paytda negadir ich ichimdan sevinib ishonsangiz o'zimda yo'q xursand bo'lib ketdim nazarimda zokir ham shunaqangi bir xilni boshdan kechirdi biz beixtiyor bırı bir birimizni quchoqlab shunaqangi o'pishib ketdikki uzoqdan ko'rgan odam bular albatta jinni bo'lsa kerak deb o'ylashi şey mumkin edi buvijonim mushkul kushodga ketayotganda dono ikkovlaring shaftolani terib yorib qo'yinglar deb tayinlagan edi birpas o'ynay birpa o'ynay deb kunni yarim qilgan edim zokirni ishlashga ko'ndirgach shoshilib bog'ga kirib bordik kun tepaga kelib hamma yo'qni yondirayotgan bo'lsa ham bog' salqin g'ir g'ir shabada esib turgandan bahavo edi gapni ko'paytirib o'tirmay ishga kirishib ketdik yo'q qasam ichib aytamanki zokirvoyni dangasa deganlarning o'zi dangasa bunaqangi chaqqon ishlaydigan bunaqangi pahlavon bolani men umrimda ko'rgan emasman bir soat o'tar o'tmas tup pshafsolning mevasini terib eson omon tomga chiqarib oldik sherik endi yorib ham tashlaymizmi deb so'radi zokirvoy peshanasidan terni sidirib yo'q endi birpas dam olamiz men charchaganim yo'q dedi zokirvoy sen bir birpas damingni ol men yorib turaman men sen charchab qoldingmi deb o'ylovdim charchamagan bo'lsang ishlayveramiz menchi zokirjon charchaganimda yaxshi ishlayman kun biram qizidiki naq miyamizni qaynatib yuboray dediyoning ostidan esa tomning issig'i urib nafas oldirgani qo'ymaydi zokirjon xom semiz bola emasmi ha demay pihillab qoldi joni qiynalganidan o'zini qo'yarga joy topolmay nuqul g'ing'illab ashula aytadi og'zini katta katta ochib <coughs> men hech tushunmaydigan shakllar yasaydi men ham bo'lsam badanim sal salqin bo'larmikin degan umidda qahraton qishni oppoq qorlarni oyog'im sovuq qotib yaxmalak uchgan paytlarimni eslayman nihoyat peshindan keyin shafsolini yorib bo'ldik zokir o'rnidan turib uyushib qolgan belini changallab kirishda yana bormi deb so'ramoqchi bo'lgan edi ovozi chiqmadi qani tushgak endi dedim gandiraklab o'rnimdan turib yana birpas o'tirsak o'zimiz ham shaftoli qoqi bo'lib qolamiz bog'ga kirib ariq bo'yinidagi maysa ustiga yonboshladik qorinlar ham rosa ochgan edi bir oz dam olgach uydan suzma qatiq bilan non olib chiqish uchun o'rnimdan turdim qaytib chiqsam zokir allaqachon uxlab qolibdi hatto tush ham ko'rayotganga o'xshaydi nega desangiz xuddi uyg'oq odamdek kulimsirab har zamonda lablarini uchirib uchirib qo'yadi kim biladi tushiga nimalar kirayotgan ekan yo bitta yarimta sinfda ham allaqachon sinf sardori bo'lib oldim ekan a men ham jindak mizg'imoqchi bo'lib shuncha urinsam ham baribir bo'lmadi endi ko'zim ilganda qiziqroq bir voqea esimga tushadiyu piqillab kulib yuboraman uyqum qochib ketadi sariq devna minib uchinchi bob amerikancha fokus bilmadim shunaqangi odat mana bu yonginamda pishillab uxlab yotgan shirin shirin tushlar ko'rayotgan zokirvoyda ham bormi yo'qmi bunisini aniq bilmaymanku ammo lekin men biron yaxshi ishni bajarib qo'ysam ketidan yana tag'in shunaqangi ishni qilgim kelaveradi bir marta rahmat eshitgan kunim ikkinchisini ham eshitmaguncha tinib tinchimayman mana shaftonlarni bitta qo'ymay tomga chiqarib yorib tashladik buning uchun bu jonimdan rahmatlar eshitishim aniq hatto dadam ham yelkamga qo'lini qo'yib obbo hoshimboy ey barakalla o'g'lim deyishi turgan gap lekin shunday bo'lsa ham shu paytda qo'shaloq rahmat eshitgim kelib sapchib o'rnimdan turib ketdim ko'cha eshigimiz oldidagi qumni uyimizni alibaster suvoq qildirish uchun to'kkanmiz dadam bir necha marta shu qumni elab qo'ygin deb tayinlaganu men o'zimni jertaga eshitmaganga solib yurardim sim elak bilan belkurakni olib ishga kirishib ketdim endigina 2-3 elak elagan ham edimki shu payt qo'llarini orqasiga qilib kerilgancha orf o'tib qoldi kechadan bu yon shunaqangi qilib uchinchi bor o'tishi Nimandir aytmoqchi bo'ladi-yu, men gap tashlamaganim uchun bahona topolmay jimgia o'tib ketaveradi obbo nimasiga kerilar ekan 7 yettinchiga o'tgan uchun bo'lsa kerak da biqiniga ikkita 7 yettinchisi ko'rinib qoladi ya deb o'ylab orif qayoqqa ketyapsan deb gapga soldi. ishing niman qayoqqa borishim bilan qo'llarni biqiniga tirab yurishdan to'xtadi ruf o'zim so'rayapmanda bilasanmi men lagerga borib keldim lager qanaqa ka lager lager nimaligini bilmaysanmi hali yo'q oh oh lager shunaqangi maza bo'lar ekanki shunaqangi jon bo'lar ekanki lekin u yerga faqat a'lochi o'quvchilar boradida senga o'xshaganlarni qabul qilishmaydi mana shu gapi menga hech ma'qul bo'lmadi qarang a menga o'xshaganlarni olmas emish kartoshka tergansizlarda dedim achchig'im chiqib hechamda biz u yerdan yaxshi niyatlar bilan qaytdik niyat qanaqa ka niyat niyat degani maqsad degani bildingmi shuniham bilmaysan a o'sha yerdagi rahbarimiz har birlaring bittadan maqsad bilan uylaringga qaytinglar kelgusi yil mana shu yerda yana uchrashamiz o'shanda kim o'zining yaxshi niyatini amalga oshirdi kim oshira olmadi surishtirib ko'ramiz birinchi o'rinni olgan kishiga mukofot beramiz dedi bildingmi men uyimizda kutubxona ochmoqchiman kutubxona bo'lmasamchi ki, o'zim kitob to'plab kutubxona ochaman shuni o'rganish uchun lagerga bordingmi a kechamda biz u yerda voleybol o'ynadik tog'larga chiqdik soylarda mazza qilib cho'mildik undan keyin har xil o'yinlar ham o'ynadik orif o'zi maqtanishni yaxshi ko'radigan bola qachon qarasang maqtangan, maqtangan hatto birovdan kalta yeb kelsa ham lab savoladim" deb kerladi bir kuni men tog'dan arslonning bolasini ushlab keldim quloqlari bir qarichdan tumshug'i naq chelakdek Har qanday bo'rini ham tappa bosadi deb maqtanib qoldiborib ko'rsa mushukdan sal katta bir laycha ekan bizni ko'rishi bilan bog' tomonga qarab vangillab qochib qoldi arsloning sal yuraksizroq ekanmi desak o'shanda ham bo'sh kelmay shoshmay turgan hali katta bo'lganda ko'rasan dedi. aytchi qanaqa o'yinlar o'rganib kelding deb so'radim Orifdan. har xilidan o'rgandik ho'p desang senga amerikancha fox o'rgatib qo'yaman rostini aytsam sayohatda yurganimda juda ko'p fokslarni ko'rganman bir xillari shunaqangi qiyin bo'ladiki aqlingni har qancha ishlatsang ham baribir hech narsa tushuna tushunolmaysan lekin amerikancha fokusni birinchi marta eshitishim ehtimol juda qiziqdir o'rganib olsam bir kun ish berib qolar deb o'yladimda de, o'shaningni menga ham o'rgatib qo'y deb iltimos qildim orif to'satdan jiddiylashib boshini sarak sarak qildi yo'q senga o'rgatmayman o'rgatasan o'rgatmayman dedim o'rgatmayman qani o'rgatmay ko'rchi bilaman o'rgatsam darrov yig'lashga tushasan men a ha sen men yig'laymanmi demak yig'lamaysan a yo'q yig'lamayman yo'q baribir o'rgatmayman orif paysalga solgan sari amerikancha fokusga bo'lgan qiziqishim osha verdi. Yo'l bordim, iltimos qildim ish ishqilib ko'ndirmaguncha qo'ymadimda bor bo'lmasa dedi orif nihoyat yumshab uylaringdan qiyiq bilan bir quloch pishiq arqon olib chiq tezroq chiq bo'lmasa ketib qolaman ko'z yumib ochguncha arqon bilan qiyiqni olib chiqdim keyin orif ko'rsatib o'rgatib turdi qiyiq bilan ko'zimni mahkam bog'ladim orif chilvir bilan qo'llarimni orqamga qilib chandib tashladi endi yerga cho'kkala deb buyurdi u cho'kkaladim o'tgan yili meni urgan edinga so'radi orif keyin kechirim so'ragan edim-ku. yo'q o'rganing esingdami esimda qani foksingni tezroq ko'rsat mana mana senga amerikancha fokus orif yugurib kelib yelkamga zarb bilan shunday tepdiki peshonam bilan yerga urildim o'rnimdan turay desam tura olmayman dodlay desam og'zimga tuqum to'lib qolgan ovozim chiqmaydi bir mahal yelkamga suyanib o'rnimdan turayotgan edim nimadir orifning tepkisidan ko'ra qattiqroq bir narsa qornimga kelib urildi ketidan bezori boshni yedingku degan ovoz ham eshitilib qoldi keyin u yog'i juda tez ketdi kimdir avval qo'limni so'ngra ko'zlarimni yechib tashladi motorli velosiped minib muyilishdan chiqib kelgan odiljon aka behosdan menga urilib mu'nkib ketibdi-da, borib miyasi bilan to'ppa to'g'ri mo'ljalni tori olganini qarangki tutga urilibdi bezori boshni yedingku dedi yana menga qaramay bir nafasda hamma hammayoqni odam bosib ketdi shovqin solib qo'shnimizning uydan bu jonim ham chiqib keldi qayoqdandir oyim ham paydo bo'lib qoldi nima gap nima qildilaring mening bolamni dedi oyim yig'lagudek bo'lib bolangizga jin ham urgani yo'q dedi orifning oyisi shundan keyin hammasi meni o'rtaga olib bezoridan olib bezoriga solishdi oyim bilan dadam meni juda erkalatib yuborgan emish shu ketishda ketaversam mendan qip qizil bezori chiqar emish gapni qarang a qizil qiziliyu sarig'i ham bo'lar ekan men hamma ayb orifda degan edim baloga qoldim qilg'ilikni qilib nega tag'inbitoaysan deb hatto meni gaprian ham qo'yishmadi orif bo'lsa bir chekkada turib tilini chiqarib meni ha deb ajab bo'ldi degandek masxara qilardi o'zing aytgin ko'zimni boyladingmi deb so'radim undan hechchamda dedi orif odamlarga qarab uning o'zi meni qistadi ko'zniyam o'zi bog'ladi arqonniyam o'zi olib chiqqan orif yolg'onchilik qilib ha aybni menga to'nkigani uchun jahlim chiqqanda sal bo'lmasa yiga dedim hammadan ham boshi yorilgan odiljon akaning seni maktabdan haydatmasanmi degani oshib tushdi ne nega desangiz u maktabimizda o'qituvchi bo'lib ishlaydi otajon azizovichga bir og'iz aytsa tamom kattalar kattalarning gapiga -gə tezroq kiradida men bo'lsam bu yil yeng shimarib astoydil o'qimoqchi edim o'zimni bir ko'rsatib qo'yay degan orzum bor edi bu buvijonim kechgacha bir og'iz ham gapirmadi qovog'ini ham ochmadi faqat dadam ishdan kelgandan keyin ovqatlanib bo'lishgach xoshimni tartibga chaqirib qo'yasanmi yoki ki, ustiga kerosin qo'yib o't yoqoraymi deb so'radi dadam darrov javob qaytarmadi choy o' xıpladı, yana ho'p men bilsam srda chalqancha yotib osmondagi jimir jimmir yulduzlarni tomosha qilaman amerikancha foks tufayli yegan tepkidan yelkalarim zirqirab og'riydi ishqilib maktabdan haydatmasa bo'lgani haydatmasa bo'lgani deb o'ylayman o't Ütqü qo'ysangiz o't quyavering dedi nihoyat dadam senga doim hazil bo'lsada hazil emish yopishganlaring hoshim bo'lib qoldi bolani ha deb undoq qil bundoq qil berish ham yaramaydi to'g'ri ketayotgan mashinaning rulini u yoqqa bu yoqqa buraversangiz avariya bo'ladi oyi bola ham ba misol mashinadagi gap uni qil buni qil deyaversangiz anqov bo'lib qoladi ishingizga yordamlashyapti mana bugun shaftolini yorib beribdi Yorgan shaftolisi ham qurib ketsin hali ham shashtidan tushmay dedi buvijonim homila termagin devdim keyin qo'lim tegmaydi deb xomigacha qo'yishi buzibdi mayli ishlashga ham sekin asta o'rganadi shu paytda uchoq boshida idishdovoq yovib o'tirgan oyim ham gapga aralashdi adasi odiljon bugun o'g'lingizni maktabdan haydataman deb ketdi haydatmaydi dedi dadam oyimga ham bo'sh kelmay bordiyu haydatsa xafa bo'ladigan joyi yo'q shuncha o'qigani ham yetar injener bo'lmasa traktorchi bo'lar nima traktorchi bo'lib men kam bo'ldimmi kimdan kammiz mana uy joy qildik mol xol qildik kassada pulimiz bor aytgandek oyisi xushxabar olib keldim qani choydan qo'ychi qanaqa xushxabar ka, ekan oyimdan oldin so'radi buvijonim cho'lda ishlab kelganlarga mukofot uchun ikkita moskvich ajratishgan ekan bittasini bizga beradigan bo'lishdi voy mashinami qilib dedi oyim moskvich mashina bo'lmay to'ychoq bo'larmidi mashinada choydan qoy deyapman shu paytda juda xursand bo'lib ketganimdan naq bo'lmasa ura deb qichqirib yubora yozdim ammo o'zimni haldan buyon uxlaganga solib yotganim uchun ovozimni chiqargani gapning ochig'i jindak uyaldim ammo shodligimni biror yo'l bilan ifodalashim kerak edida shuning uchun boblab bir xurrak tortib qo'ya qoldim kimdir ko'cha eshigimizni shiddat bilan qoqdi oyim borib eshikni ochgan edi zokirning oyisi ekan mabodo zokir bu yerga kelmadimi dedi u entikib kelgani yo'q tinchlikmi osh vaqtida chiqib ketgancha daragi yo'q yig'lamsirab dedi karomat xolam qidirmagan joyimiz qolmadi zokir shu yerda deb sakrab o'rnimdan turib yugurdim kunduzi bo'lgan g'alvalar bilan ovora bo'lib zokirni paqqos unutib yuborgan ekanman u ariqning ar bo'yida qanday yotgan bo'lsa o'shandayligicha do'ng uxlab yotardi turtkilab uyg'ota boshlaganimda orqamdan oyisi ham kirib bordi tur odam ham shunaqa qattiq uxlaydimi dedim ikkala qulog'idan baravar cho'zib qani uxlaganim dedi zokir esnab keyin tepasida turgan oyisiga ko'zi tushib qoldi shekilli shosha pishaq qo'shib qo'ydi Og'zinga qarab gapir qani uxlaganim men bu yerda dars tayyorlab o'tiribman bildingmi sariq devni minib 4 bob kinna soladigan apparat endi o'zingiz ham bilsangiz kerakki va'da bergandan keyin uni bajarish masalasi ham bor kecha zokirjonga alg'ov dalg'ov ishlaymiz deb so'z berganman shuning uchun ham u menga ishlashib berdi yomon ishlamadi terlab pishib ishladi bugun men unikiga borishim kerak ammo bu buvijonimdan qanday ruxsat olsam ekan kechagi gaplardan keyin darrov javob bera qolmas ehtimol zokirning o'zi u yoq bu yoqqa o'tib qolar unda javob olish juda osonlashib ketardi ya shu fikr bilan tez tez ko'chadan xabar olib turibman xoshim tug'adigan tovuqdek buncha betoqat bo'lib qolding deb so'radi buvijonim ke ignadan mana bu ipni o'tkazib bergin ko'zim o'tmayapti betoqat bo'lganim yo'q deb tushuntirdim buvijonimga o'tir bo'lmasa namoziga o'rgataman yuragim qisilib ketyapti buvijon bo'lmasa bog'ga chiqib salqinda birpas sabzi o'tayin qara shunday o't bosib ketibdi buvijonimga zokirga bergan kechagi va'dam haqida yotig'i bilan gapirib bergan edim avval qoshlarini chimirib o'ylanib turdida keyin sal yumshab boshimga biror g'alva orttirib kelmaysanmi deb so'radi yo'q buvijonim hech qanday g'alva orttirib kelmayman bir pas o'ynab darrov qaytgin oh mening bu buvijonim o'zi boshqachada shoxlik qilsang quloqingdan cho'zishdan ham qaytmaydi yotig'i bilan gapirsang mana shunaqangi gapingga daro tushuna qoladi Bu buvijonim ey ming rahmat sizga katta bo'lganimga sizga o qavatli ko'zaylak olib berib bir <laughs> xursand qilmasammi shu paytda mehrim shunaqangi tovlanib ki yugurib borib jonimning oppoq sochlaridan tirish bosgan yuzlardan qayta qayta o'pdimda sakrab sakrab irg'ishlab ko'chaga yugurdim Ustona oldida andak bo'lmasa donoxonni ko'kragim bilan urib yuborazdim dono ikki bukilib chap qo'lli bilan qornini <laughs> changallagancha yig'lab kirib kelar edi kim urdi qornim og'rayapti akajon dono battarroq yig'lab bi yubordi bechoraning sochlari to'zg'igan rangi bir ahvol yuzi kichkina bo'lib ketibdi rahmim kelib ketdi unga darrov qo'ltig'idan oldim tikayotgan cho'kni yerga qo'yib bu jonim o'rindan turdi ichkarida tepki mashina chok tikib o'tirgan oyim ham chiqib keldi xuddi birov chaqirtirib kelgandek idoraga naryad topshirgani ketgan dadam ham kelib qoldi dononi so'riga avaylab yotqizib bugun ertalab nima yegani kecha avvalgi kun nima yegani to'g'risida surishtirib ketishdi 10 minutlardan keyin ma'lum bo'ldiki dono qorin og'ritadigan hech narsa yemagan ekan qaymoqdan umuman qorin og'rimas ekan Kinna kirgan bolanga dedi bu buvijonim go'shtsiz g'adir budur kaftini dononing peshonasiga qo'yib bor sora kampirni aytib kel men yalt etib oyimga qaradim nazarimda dadamga qaraganda oyim ko'proq tashvishga tushib qolganga o'xshaydi qo'llari bilinar bilinmas qaltirab yuzi juda juda ham g'amgin bo'lib qoldi yugur dedi oyim ham darrov oldinga solib kel ochiq aytib qo'ya qolay so'ra xolamni jinnimdan battar yomon ko'raman uyimizdan xudoning ovozi keladi deb mirobiddin xo'jani xumga qamab qo'liga taqinchoqlar taqib ming kuyga solib o'ynatganini o'z ko'zim bilan ko'rganman sharmandasini chiqarganman ham ammo bu haqda hech kimga aytmaganman ayta olmas ham edim nega desangiz bu ishlarning hammasini qadirdon do'stim sehrli qalpoqcham bilan birgalikda bajarganmanda oh qalpoqcham qadirdonim, qayerlarda yotibsan hozir oyi dedim e'tiroz bildirmoqchi bo'lib yugur deyapman ham shu yerdamisan urishib ber doim. rostdan ham ikkilanishning payti emas hozir bu yoqda jondan aziz singlim azob chekib chinqirib yotibdi yu men bo'lsam qayoqdagi hayollarga borib o'tiribman a ehtimol sora xolam rom ochishni yaxshi bilmasu kinna solishning ustasidir hozir borib kinnas soladigan apparatingizni olib darrov yurar ekansiz deymanda yo'q bormayman baribir u aldaydi bechora singlimni joniga ozor beradi oyi u aldoqchiku dedim ko'cha eshik oldiga yetganda orqamga qaytib oyishani yuborishdi işte. sora xola bir nafasda hovliqib yetib keldi da ayvonda yotgan donoga ko'zi tushishi bilan og'zini katta ochib esnab yubordi xoh ishoning xoh ishonmang shu paytda men ham oyim bilan dadamni ham esnoq tutib qolsa bo'ladimi og'zimizni kap kap ochib naq uch minut chamasi hay hayhaylashib nag'ma qildik da toza kul bilan isriq keltir buyurdi sora xolam keyin bir narsalarni pichirlab fotiha o'qidi piyolaga solingan kulning betini ro'mol bilan berkitib dononing qorniga surkay boshladi chiq chiq chiqmaganingga qo'ymayman derdi xolam o'zi ham ketma ket esnab eski tegirmonlarga bor qorni katta boylarga bor chiq Çıx, chiqmaganingga qo'ymayman xuddi shu paytda nazarimda dononing yuzi yo'rchganday bo'ldi esnab dadamga qarab kulimsirab qo'ydi hammamiz xursand bo'lib ketdik oyim kinnachi xolamga pul ikki banka qaymoq chiqarib berdi so'ngra xolam ketdi men esa yerda oyoqlarimni sorintirib o'tirganimcha o'ylanib qoldim shu sora xolamga hech tushunib bo'lmaydida o'zi bir qarasang odamlarni aldayotgan bo'ladi yana bir qarasang eng og'ir kasallarniyam ko'z yumib ochguncha davolab qo'yadi har qalay men o'shanda chakka ish qilganga o'xshayman bechora mirobiddin xo'janing yelkasiga igna sanchib jonini qiynabman a yo'q hoziroq borib undan kechirim so'rayman velosipedining qozqonini bukib qo'yganim uchun haqini to'layman velosiped olaman deb shaftoli sotib pul yig'ib yurgan edim yarmini oldimda so'ra xolamning orqasidan yugurdim murobiddin xo'ja chalakni taraqlatib chalib uydan chiqib kelayotgan ekan to'xta dedim entikib aytaver gapingni dedi murobiddin xo'ja hayajonlanganimdan bir oz tashvishga tushib senga pul bermoqchiman nega endi menga pul berar ekansan bergim kelib qoldi-da, to'xta sekin qo'limni cho'ntagimga solib edim murobidda xo'ja meni uradi deb o'yladi shekilli chelakni salanglatib qochib qolsa bo'ladimi men ham bo'sh kelmay orqasidan quvlab ketdim yo'l yo'laday pulni ko'rsatib boryapmanu o'shanda ham ishonmaydi de to'xta deb qichqiraman to'xtamayman deydi murobidda xo'ja orqa ongiga qaramay pul bermoqchiman axir tushunsang-chi? puling o'zingga buyursin niyatingni bilib turibman deydi bechora qo'rqib oxiri yetib oldimda o'ng qo'lim bilan yelkasidan tortib o'zimga qaratdim ma ol o'z o'zimga beryapsanmi ko'zlarini katta katta ochib so'radi murobiddin xo'ja o'zi Öz o'zingga dono butunlay tuzalib qolsa yana beraman xo'pmi faqat tuzalib qolsa bo'lgani bechora biram qiynaluvdiki mirobiddin xo'ja, xoja mana shu gapimdan keyingina menga ishondi pulni qo'liga olib o'zida yo'q sevinib ketdi xafa bo'lma butunlay tuzalib ketadi o'zim ham shu paytda xursand edim ammo uyiga qaytgach mana shu shodligimdan asar ham qolmadi dono o'zini yerga ko'tarib urib chinqirib yig'lar edi bor so'ra xolangni yana aytib kel dedi buvijonim yig'lagudek bo'lib turgan oyishaga oyim buvijonimning gapini qaytarishga hech botinolmasdi qo'rqapsa doktor chaqirtirsakmikan a deb e'tiroz bildirdi doktorga balo bormi urishib berdi buvijonim doktorlar yara chaqaga tuzub bir zum o'tmay sora xolam yana yetib keldi bu gal kinna solmadi yu dononing u yoq bu yog'ini ko'rib qorning og'rimasidan avval qayerga o'ynovding deb so'radi gumning tagida yig'lab yubordi dono bolaginamga devlar nazar solibdi gumning orqasidagi changalzorda har chorshanba kuni devlar bazm qurishadi changalzor sariq devlarning Bu buvijonim dadam oyim sora xolam to'rtovlari bir narsalar haqida uzoq maslahat qilishdi ulardan ancha narida o'tirganim uchun gaplarni shuncha diqqat bilan quloq solsam ham baribir eshita olmadim. negadir dadam bir ikki marta jahl qilib o'rnidan turib ketdi Bu buvijonim meni urishgandaqa qilib urishib bergan edi dadam uf tortib yana o'rniga o'tirdi sariq qo'y sariq qo'yning kallasi deganlarnigina arang eshitib de qoldim keyin oysha ikkovimiz qorlarni aytib keladigan bo'ldik dadam mototsiklga minib qayoqqadir jo'nab ketdi nazarimda yo sariq qo'y yo sariq qo'yning kalasini yani, topib kelgani ketgan bo'lsa kerak oyisha sen eshitdingmi nima qilmoqchimiz o'zi deb so'radim chil yosin qilmoqchimiz tushuntirdi oyisha chil yosin deganlari ilgari ko'p eshitgandim u ammo qanaqa bo'lishini rostini aytsam hech ko'rmagan edim ma'lum bo'lishicha bu qori pochchamlarning tadbiri ekan 3 ta qori pochcha bor uchovlari qishloqning 3 chekkasida turishadi odamlarning aytishiga qaraganda yaqinroq turishsa bo'lmas emish bir birlarining go'shtlarini yeb qo'yisharmish menimcha bu yolg'on bo'lsa kerak axir o'zingiz o'ylab ko'ring hech jahonda odam ham bir birining go'shtini yeydimi soy bo'yida turadigan qori pochcha juda juda ham pakana semirib dum dumaloq bo'lib qolgan uzoqdan qarasangiz xuddi dononing yelim qo'g'irchog'iga o'xshab ko'rinadi odamlar uni danak qori deb atashadi uchinchi sinfda o'qiydigan hanifaning bobosi esa bodom qori deb chaqirishadi bodom qori danak qoridan sal novcharogu ammo oyoqlari juda juda ham kalta qo'llari undan kalta uzoqdan qarasangiz ham yaqindan qarasangiz ham baribir mis samovarning o'zginasi deysiz uchinchisi yong'oq qori deyishadi o'zi ham xuddi po'sti archilmagan yong'oqdek dum dumaloq buning ustiga doim boshiga savatdek salla o'rab yuradi bir kuni uzoqdan ko'rib qolib ishonasizmi bug'doy bug'doyzorda qo'ziqornim unib chiqibdimi deb yugurib borib qarasam qori pochcham engashib o'tirgan ekan mana shu uchovlari chilyosinga taklif qilib keldik eng oxirida yong'on qori pochchamnikiga borgan edim qaytib kelsam danak qori bilan bodom qori allaqachon yetib kelishibdiyu ammo ko'cha eshik oldida til uchida bir biriga mulozamat qilib turishgan ekan qani marhamat qilsinlar dedi danak danakqori qo'li bilan eshikni ko'rsatib yo'q yo'q o'zlaridan bilsin dedi bodom qori kalta qo'lini ko'ksiga qo'yib yo'g' e pirim marhamat boshlansinlar o'zlaridan bo'lsin taqsir yo'q yo'q pirim xuddi shu paytda ikkovlari ham eshikdan baravar yaqinlashib bir vaqtda yonbosh bo'lib ichkari kirmoqchi bo'lishgan edi qo'rinlari katta emasmi eshikka qisilib qolishdi qani taqsir dedi bittasi yo'q o'zlari bir zo'r bersinlar dedi boshqasi nazarimda ikkovi tengdan intilgan bo'lsa kerak eshikning narigi tavaqasi sharaqlab ochilib ketdiyu ichkariga qarab munkib ketishdi hovliga kirsak yog'oq qo'ri pochcham allaqachon uyda o'tiribdi uydu tavba bu o'ngimmi yo tushimmi deb yoqamni ushladim u axir hozirgina uyda edi-ku, yoki qanot bog'lab osmondan uchib keldimikan yo dalama dala g'o'zalarning ichidan yugurib keldimikan 5 minutdan keyin chil yosin deganlari ham boshlanib ketdi qozonga yangi soyilgan qo'yning go'shtidan to'ldirib sho'rva solindi men qo'l oyog'i chaqqon bola emasmanmi yugurib yelib choy poy tashib xizmat qilib turibman Qora pochchamlar cho'kka tushib kim o'zarga bosh silkitishyapti danak qori amakib menga o'xshab qaynatma sho'rvani yaxshi ko'rsa kerak nega desangiz ikki ko'zi hovlidagi o'choqda qozonga kartoshka tushadimi piyoz tushadimi hammasini ko'rib kuzatib turibdi bir mahal bo'ynini cho'zib kelin ikkitagina garmdori ham tashlab tashlabyboring deb iltimos qilib qolsa bo'ladimi yong'oq qo'ri pochcham dadamdan juda qo'rqar ekan nega desangiz dadam uyga kirdi deguncha ovozini baland chiqarib qurvat bilan o'qiydi chiqib ketsa yana ovozi ichiga tushib ketadiyu faqat bay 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 degandek boshini silkitib o'tiraveradi peshinga borib hammasi tamom bo'ldi dadam uchovlarga ham pul oltitadan chala ko'p tipatar, gazetaga o'ralgan go'sht ulashdi yong'oq qori pochcham ko'cha eshikka borganda inshoolloh qizingiz shu soatdan e'tiboran chopqillab ketadi deb qo'ydi iloyi aytganingiz kelsin taqsir dedi dadam qo'lini ko'ksiga qo'yib sariq devni minib 5 bob Laylatul Qadr. ammo yo'g'o qorapochchamlarning aytgani bo'lmadi hali pichirlashib bir narsalarni o'qiganda butunlay boshqa narsalar to'g'risida gaplashib o'tirishgan ekanmi yoki qora qorapochchamlardan dononing qorniga nazar solgan sariq dev mutlaqo qo'rqmas ekanmi ishqilib dono tuzalmadi battar bo'lib ketdi biz osha ikkovimiz hozir sariq dev qora pochchamlardan qo'rqib shataloq otib qochib qoladi deb o'ylavdik bunaqa bo'lmaganini ko'rib ikkovimiz ham hayron bo'lib qoldik bunday qarasam oyim bilan dadam ham hayron bo'lib bir birlariga tikilishib o'tiribdi dadajon dadajon ey deb baqirib yubordi dono qornini changallab dadam sakrab o'rnidan turib ketdi yana qayoqqa otlanib qolding shu paytda tashvishlanib so'radi buvijonim Doktor olib kelaman Qo'ysang-chi bolam bechorani olib ketib qoladi olib ketsa yana yaxshi dadam shoshib borib mototsiklni ko'chaga olib chiqa boshladi bechoraning shuncha qiynalgani ham yetar sizning gapingizga kirmay doktor olib kelganimda allaqachon tuzalib qolarmidi h degani rostini aytsam bu jonimdan chiqdi u kishining odati o'zi shunaqa doim qora pochcha chil yosin laylatul qadr degani degan bu buvijonimning gapiga kirib birda ham butun qishloqqa gap bo'lishimizga sal qoluvdi bu jonim ro'za tutardi meni ro'za tutmasang ham saharlikda turib mening yonimda o'tirsang o'rniga o'taveradi deb bunday bir miriqib uxlashga ham qo'ymasdi har kuni uyg'otardi bir kuni biznikiga buxotin xola orifning oyisi obida kelinoyim farzand ko'rmagani uchun eri bilan doim qo'yda chiqdi bo'lib yuradigan hojarxon opam hammalari to'planishib bir narsalar haqida rosa gaplashdi. keyin bilsam o'sha kechasi Qadr o'tishi kerak ekan poylamoqchi bo'lib to'planishibdi voy o'lay qana qarangda ko'rinadi dedingiz deb so'radi xo'jaarxon opa odam bo'lib ham ko'rinadilar tushuntirdi bu jonib o't bo'lib o'zlarini o'choqqa ham uradilar nimani ketlasangiz o'shani darrov muhoyyo qiladilar aylanay laylatul qadrni ko'rgan paytingizda nimaiki ushlasangiz o'sha sariq tilloga aylanadi aylanay bu jonimning aytishicha o'tgan yili qaysi bir qishloqda qaysi bir juvon kechasi layla turqadirni ko'rib farzand so'ragan ekan to'qqiz oyu to'qqiz kun deganda qo'chqordek o'g'il tug'ib olibdi buni eshitib hojirxon opam xuddi o'sha bolani o'zi tuqqandek sevinib ketdi saharlikdan keyin hech birimiz uxlamadik birimiz ko'chada birimiz hovlida hamma hammamizning ko'zimiz osmonga tikilgan postda turgan soqchidek hushyor turibmiz bir mahal ko'chada allaqanday sharpa eshitilib qoldiku hojarxon opam o'ngi terisiga qaramay yugurib borib o'sha sharpani quchoqlab quchoqlaoldi qo meni dedi sharpa qo'rqib aylanay laylatul qadr buvam yig'lagudek bo'lib dedi hojarxon opam birinchi bo'lib sizni men ko'rdim qanaqa laylatul qadr men abduqodir bo'laman aylanay ovozingizdan tilagim shuki qo'yuboring meni uyat bo'ladi qo'yib birdan bir iltimosim xuddi shu paytda obida kelinoyim xalloslab kelib haligi odamning etagidan mahkam ushlab oldi oling qo'yligingizni dedi xo'jar opam achchig'i chiqib birinchi bo'lib men ko'rganman voy qo'shni ikkovimiz teng ko'rdikku obida kelinoyim ham qizishib ketdi qo'y dedi begona odam silkinib men hech qanday laylatul qadr emasman bekobodlik abduqodir bo'laman fermadan kelyapman tushunsangizchi fermadan mollarga xashak solib kelyapman shunday deb abduqodir aka bir silkinib ayollarning qo'lidan chiqdi da yo'ltosar xotinlarga uchradim deb qo'rqib ketgan ekan shekilli qoda eson omon chiqib olganiga shukr qilib qochib qoldi ko'ylagining etagi obida kelinoimning qo'lida qolibdi hovliga kirsam bu jonimning katta to'lni mahkam quchoqlaganicha qimir etmay qotib qolibdi buvijon tolimiz sariq tilloga aylanyaptimi deb debso'radi ishingni qil tirmizak urishib berdi buvijonim ertasiga bu gapni qo'ni qo'shilar eshitib bizning ustimizdan rosa kulishdi nazarimda bu jonimning gapiga kirib bugun ham aldanganga o'xshaymiz bo'lmasa nega endi sariq deu haligacha dononi qo'yib yubormay qornini changallab jonini qiynaydi rostdan ham gumning oldida devlar yasharmikan kechasi ku o'tqalab qalab u'yinga tushishar ekan kunduzi qayoqqa ketishadi changalzorning ichiga berkinib olisharmikan o'y hayollarga berilib hovliga dadam bilan ketma ket doktor <laughs> kirib kelganini ham payqamay qolibman doktor dardi og'irligidan qora terga botib hushdan ozay deb yotgan dononi shoshib u yoq bu yog'ini ko'rdi da boshini keskin ko'tardi ko'rchak bo'pti nima qil shoshib so'radi dadam qani mashinaga olib chiqdik birinchi bo'lib bu buvijonim yig'lab yubordi ketidan oyim bilan oyisha ham jo'r bo'lishdi bemehr deb nomimni yomonga chiqarib qo'yishlaridan kıyış, qo'rqib men ham yig'lashga shuncha urinsam ham ko'zimga yosh kelmasa bo'ladimi tez yordam mashinasida rayon markaziga yaypanga jo'nadik dononing o'ng tomonida doktor, chap tomonida dadam oyoq tomonida men o'tirib olganman mashina qushdek uchib boryaptiyu men bo'lsam negadir nuqul sariq dev haqida o'ylayman ko'richakni operatsiya qiladigan og'riqqina doktor kasalxonaning bufetida ovqat yeb o'tirgan ekan chap qo'lida stakanda bug'i ko'tarilib turgan choy o'ng qo'lida bir burdanon ushlaganicha yugurib chiqdiyu men hozir deb yana bufetga kirib ketdi bir zum o'tar o'tmas xalat kiygan erkak ayol doktorlar haligi maktabga komissiya kelganda o'qituvchilar tipirchilab qolishadiku ana shunday tipirchilab qolishdi buvijonimga o'xshab uh, ko'zoynak taqib olgan bir kampir dadam ikkovimizni orqasidan ergashtirib har xil dorlarning hidi anqib turgan bir xonaga olib kirdi da shu yerda o'tirib turinglar nah? deb tayinladi qalay qizaloqning ahvoli yaxshimi tashvishlanib so'radi dadam operatsiyaga olib kirishdi operatsiya dadam beixtiyor o'rnidan turib ketdi men ham qo'rqqanimdan o'tirgandan o'tirib qoldim bordiyu yo'q yo'q unday bo'lmaydi so'ppa so'q chiqadi albatta so'q chiqadi dono donoey singilinamey men bo'lsam doim seni xafa qilamana ish buyuramana bundan keyin senga hech ham ish buyurmayman hammasini o'zim bajaraman xo'shim jon bajaradi yig'lama dedi dadam menga o'girilib ko'z yoshlaringni artib ol erkak kishi yig'lamasligi kerak dadam divanga cho'kib bo'lishga suyanganicha jim o'tiribdi bir narsalar haqida o'ylayotganga o'xshaydi ammo nima to'g'ridaligini bilmayman men bo'lsam operatsiya stolida qiynalayotgan singlimning ahvolini ko'z oldimga keltirishdan qo'rqib jo'rtaga bodom bodomqori yo'g'on qori pochchamlar to'g'risida o'ylab ketdim demak sariq devni haydaymiz deb yolg'on gapirishgan ekanda, dadamning mashina olaman deb yig'ib yurgan puliga chang solgilari kelib qopdi da mirobiddin xo'ja chi mirobiddin xo'ja tishimning kovagida asrab yurgan pulimni olib borib beribmana qaytarib olmaysanmi deydi -de ya tag'in hammalari ham shoshmay turishsin hali qaynatma sho'rvaga garim dori solib ichishni ko'rsatib qo'ymasammi ularga eshik ochilib yo'l yo'lakay qo'lidagi kapron qo'lqopini yechib oriq doktor kirib keldi peshonasidan yuzlaridan ter quyilyapti juda charchagan ko'rinadi mast odamdek gandraklab, gandraklab ketyapti qalay tuzukmi shoshib so'radi dadam doktorqurimsirab yaxshi degandek boshini silkitdi da besh minut kechikkaningizda qizchadan ajralib qolardingiz dedi dadamga qaramay keyin oppoq sochiq bilan yuzlarini artayotib nega dard tutgan zahoti olib kelmadingiz deb so'radi dadam o'zi juda kam gapiradi ba'zi paytlarda gapirishga gap topolmay kun ğın bo'yi g'ing'illab ashula aytib yuraveradi qarasam shu paytda ham dadam hali vera javob beradiganga o'xshamaydi biz uni chilyosin qildirdik deb tushuntirdim doktorga chilyosin qanaqa chilyosin qiziqib qoldi doktor <laughs> amaki qiziqib qolgani uchun men ham sal tushunganiroq qilib gapirdim qori pochchalarni to'plab vecher qildik doktor <laughs> amaki nazarimda yana hech narsaga tushunmadi yelkasini qisib menga boshdan oyoq razm soldi bunaqangi joyga yosh <laughs> bolalarni olib kelish yaramaydi deb tanbeh berdi dadamga qizaloq tuzukmi o'zi deb so'radi yana dadam biror soatlardan keyin kirib ko'rishlaring mumkin shunday deb doktor amaki chiqib ketdi aytganidek ro'ppa rosa bir soat o'tgach dadam ikkovimizga oq xalat berib ko'rishga ruxsat etishdi kirsak dono oppoq choyshablarga o'ralib mushuk bolasidek beozorgina pishillab uxlab yotibdi uyg'otgani ko'zimiz qiymay oyoq uchida yurib tashqari chiqdik yur endi dedi dadam meni ko'chaga boshlab singling uyg'onguncha qishloqqa borib kelamiz oying bilan bu buvijoningni ko'nglini tinchitmasak naq yurak o'ynog'i bo'lib qolishadi ya o'sha kuni uyda buvijonim ucaunin bilan oyijonimning yo'qligidan foydalanib sehrli qalpoqchamni berkitib qo'ygan joyga borib sekin eski tusgi lattalar orasidan uni yana topib oldim qalpoqcham qichqirib yubordim sevinganimdan hoshimjon dedi qalpoqcham ham quvonchini ichiga sig'dira olmay men seni sog'inib qoldim do'stim men ham qachon kelasan deb kutib yotgandim azizim sariq devna mini 6 bob sariq devni minib bo'ldim. shunday qilib donoxangga hamla qilgan sariq dev bilan olishsam maylimi so'rayman qalpoqchamdan olish albatta olish yordam berasanmi berganda qandoq xo'sh seningcha ishni nimadan boshlasam ekan ko'zlaring yumilib ketyapti hozircha to'yib uxlab ol maslahat berdi dono qalpoqcham ertaga bir gap bo'ladi chindan ham uyqum kelib qolgan ekan boshimni yostiqqa qo'yishim bilan pishillab uxlab qolibman tong saharda hali yoqda xo'rozlar basma basga qichqirishayotgan bir paytda buvijonim turtkilab uyg'ota boshladi tursang chi ko'zing ochig'i o'zingni uxlaganga solasan a hali ertak ku buvijon deyman ko'zimni ochgim kelmay namoz o'qiymiz tur bolam kecha u'qidik ku tag'in o'qiymizmi har kuni o'qiladi tur deyapman buvijon dedim sekin ko'rpamni ustimga tortib bugundan boshlab namoz o'qimayman yo'q buvijonim bilan hazillashib bo'lmaydi oyim bo'lsa boshqa gap jahli chiqqani bilan urmoqchidek bir hamla qiladi yu baribir urmaydi ammo buvijonim bu kishi kelganlaridan buyon quloqlarimni cho'zaverib har bittasi naq supraday bo'lib ketdi ya sakrab o'rnimdan turib yuvindim namoz o'qidik keyin qaymoq bilan choy ichdik nonushta tugagach dadam o'z ishiga buvijonim bilan oyim donoxonning holidan xabar olgani yaybanga jo'nab ketishdi men bo'lsam oyoqni qo'lga olib zokirvoynikiga yugurdim lekin borganim ham ko'p yaxshi bo'lgan ekanda nega desangiz bechora do'stim bir o'zi bedavergisi kelmay ertalabki salqinda jindek mizg'ib olsammi deb turgan ekan menga ko'zi tushishi bilan o'zida yo'q sevinib ketdi men bilsam kelmaysan deb turuvdim dedi u nima deyishini bilmay kecha kelardimu dono kasal bo'lib qoldi da aytgandek donoga nima bo'ldi o'zi dev hamla qilibdi unga dev qanaqa dev qo'rqqanidan sapchib o'rnidan turib ketdi do'stim kecha uyimizga folbin xola donak bodom donakqo'ri bodomqo'ri yong'oqqo'ri pochchamlar kelib o'sha devni quvishga ko'p harakat qilganlarini ammo hech bir natija chiqarolmay dadamdan pul olib ketganlarini gapirib berdim men bugun u bilan jang qilmoqchiman dedim gapimni tugatib kim bilan shoshib so'radi zokir o'sha sariq dev bilan da kim bilan bo'lardi zokir o'zi qo'rqoq bola emasmi devning nomini eshitganidayoq rangi oppoq oqarib ketgan edi u bilan olishmoqchi bo'lganimni eshitib ishonasizmi og'zini ochgancha angrayib qoldi keyin ishga tushib bedani o'rib bo'lgunimizcha ham bu bo, haqda bir og'iz gap ochmadi jorrtagi gapni nuqul boshqa yoqqa boradi deng agar biz ikkimiz doim birga bo'lsak har qanday mushkul ishni ham ko'z yumib ochguncha bajarib tashlar emishmiz darslardan ham nuqul besh olarmishmiz eng bezori bolalardan ham zixircha qo'rqmas emishmiz men mavridi keldi deb o'yladimu zokirni ham kechasi men bilan birga borasan devga qarshi jang qilamiz deb taklif qildim zokir bosh chayqab men kechasi kitob o'qimoqchiman deb ko'nmadi mening g'alati bir odatim bor birovga aytmayman deb so'z bersangiz sizga ham aytib berishim mumkin agar bitta yarimta odamni gapimga ko'ndira ko'ndirolmasam darrov uni maqtashga tushib ketaman maqtayverib eng qaysar odamni ham bir zum o'tar o'tmas yo'g'dek ertib yuboraman shu paytda o'ziga sezdirmasdan zokirvoyni ham maqtab yubordim ku botirlarning eng pahlavoni paxlavnlarning eng botiri sen dedim bora bora o'zini bu gapga ishontirdim ham bilagingdagi kuchni qara dedim gapimning oxirida to'rtta dev bilan ham bemalol olishsang bo'laveradi zokir sal yumshagandek bo'ldi shunday qilib sariq dev bilan olish deysanmi bilaklarga ko'z tashlab so'radi u nega endi sen olishar ekansan mening o'zim olishaman faqat suvsab qolganimda suv berib tursang bo'ldi ber zokir pahlavonlardek oyoqlarini kerib o'rnidan turdi yu nimadir esiga tushib ketdi shekilli shoshib so'radi yu de meni osmonga olib chiqib ketsa nima qilasan qo'rqma olib chiqib ketmaydi bordi yu qo'rqsang arqon olib borib men seni tutga mahkam bog'lab qo'yishim ham mumkin to'g'ri aytasan yaxshisi boylab qo'ya qol meni maslahatga ko'ndi zokir tag'in dev ko'tarib ketsa oyim axtarib yurmasin zokir bilan gapni bir joyga qo'yib tashqariga chiqdim-u, qadamim sustlashayotganini sezib qoldim bundoq o'ylab qarasam hazil hazil bilan katta ishni boshlab yuboribman axir dev orfning kuchiga emaski biqiniga poylab turib qochib qolsa. Ertaklarda aytilishicha, devlar juda kuchli juda makkor bo'lishadi buning ustiga ularning sehrgarlikdan ham xabari bor shunday bo'lgandan keyin men ham tuzukroq tayyorgarlik ko'rishim iloji bo'lsa uni g'aflatda bosishim hech bo'lmaganda maydonga o't qalab o'yinga tushayotgan paytida hujum qilib qolishim kerak sora soraxolamnikiga yo'l oldim avval mirobiddin mirobiddinxo'jani topib kechagi pulimni qaytarib olaman nega desangiz oyisi kitna solgani bilan baribir dono tuzalmadi tuzalmagandan keyin birovning pulini cho'zib qo'ysin da undan keyin sxdan sariqdev haqida kecha birinchi bo'lib obin xolam gap ochgan edi da xo'ja uylariga ko'rinmaydi sora xolam g'ir g'ir shabada esib turgan ayvonda atlas ko'rpachalarning ustida mazza qilib dam olib yotibdi har zamonda zamondadai bir dasta rayhon bilan xira pashshalarni haydab qo'yadi assalomu alaykum xolajon dedim kelganimni sezdirish uchun Mulla bülin, mulla deb folbin xolam asta o'rindan turib Kel kel. o'g'lim, xo'ja bo'lsa o'ynaymiz deb keluvdim o'rtog'ing dalaga qovunga ketuvdi ya xabaring yo'qmi bugun kolxoz qovun tushiribdi dono tuzukmi tuzuk kecha operatsiya qilishdi doktor yaxshi yaxshiyamki kinnas soldirganlaring bo'lmasa o'lib qolar ekan dedi shunday deyishim bilan negadir sola xolam kulib yubordi oyog'iga qo'ngan pashshani rayhon bilan bir urib obbo o'g'lim ey shunday so'radi ha shunday dedi bundan keyin yolg'on gapirmagin xo'pmi xo'p bo'ladi xolajon dedimu yolg'on gapirganimni sezib qolgani uchun bu yog'ini sal to'g'rilab gapira boshladim undan keyin jonim gumning oldiga bormanglar u yerda devlar makon qurgan ziyon yetkazadi deyaptilar rostdan ham o'sha yerda dev bormi xolajon mana endi o'zingga kelding bolam so'ra xola qo'lidagi rayhondan bir shincha uzatdi ma iskab iskab o'tir makon ko'rgan bemahalda u yoqlarga bora ko'rmagin kechasiyu kunduzi bo'ladimi yo'q ko'proq kechasi bo'lishadi kunduzichi kunduzi qayoqqa ketishadi kunduzi kokofga uchib ketishadi bolam keyin so'ra sorax men yaxshi bola bo'lganim uchun boshqa narsalar haqida ham gapirib berdi delar goh qanot chiqarib qoshdek uchar ekan goh shamol bo'lib uvillar ekan suv bo'lib shaldirar ekanbirkun sora xolam narigi qishloqdan kelayotgan ekan yo'lda murobiddin xo'jaga o'xshagan bir bola yig'lab o'tirgan emish nega yig'laysan desa battar yig'larmish yur uyga olib ketay desam yurolmayman dermish shunda so'ra xolam rahmi kelib orqasiga opchib olgan ekan avval qushdek yengil tuyulibdiyu keyin tegirmon toshidek og'ir bo'lib ketibdi so'ra xolam ter bosib bosibke olam endi birpas piyoda yurgin deb bundoq ykasnaz tashlasa orqasida bir qop tezak turgan emish xola siz qo'rqib ketmadingizmi deb ketmidebdim qo'rqmadim qo'rqsam zarar yetkazardi deb tushuntirdi xolam yuragimga vahima tushib qoldi qiziq vahima kuchaygan sari deo bilan bo'ladigan olishuvga bo'lgan qiziqishim ham oshaverdi oxiri oh, omonsi jang qilishga qaror qildim mayli bu jonim namozlik o'rgataman deb naq jonimni iqildog'imga keltirib qo'ydi qo'ydiqu chozaverib bezor qildi o'lsam qayta shulardan bir yo'la qutulaman bordiyu uni o'ldirsam yana shuhratim chiqadi obro'yim oshadi yana mullahoshim bo'lib ketaman kun borib hammasi tayyor bo'ldi zokirnikiga borib oyisidan zokirjon kechasi biznikida yotsin kitob o'qiymiz deb ruxsat oldik biznikiga kelib jonimni zokirlarnikida yotib ikkovimiz namozlik o'rganmoqchimiz deb ko'ndirdikda jang bo'ladigan joyga qarab yo'l oldik gum deganimizni sizga tushuntirib bersam u uyimizdan yarim kilometr narida past tomondan paxtazor tog' tomoni odam o'tib bo'lmaydigan changalzor ana shu changalzorlar orasidan yoyilib katta anqor otilib chiqadi da paxtazorga yetay deganda uch metr balandlikdan pastga shaldirab tushadi mana shu yerni gum deb ataymiz qorong'i tushishi bilan o'sha joyga yetib oldik darhol u yoq bu yoqqa ko'z yugurtirib jang bo'ladigan joyni o'zimcha chamalab ham qo'ydim sherik ho sherik deb meni turta boshladi zokirjon men men qaltirab ketyapman sov Sovqot yo'q sovqotmadim nega 'ildiraysan bo'lmasa yur keta qolaylik jangni ertaga qilarmiz o'lardik qo'rqoqsan da kim qo'rqoq sen da kim bo'lardi mena ha sen bo'pti dedi zokir achchig'i chiqib qani o'sha deving kelsinchi yakkama yakka olishmasanmi shunday deb zokir jim bo'ldi ikkovimiz toshning panasiga olganmiz bu yerdan qishloqdagi uylarning chiroqlari bemalol ko'rinib turadi shamol qulog'imizga odamlarning baqirib chaqirganini sutga to'ymay qolgan buzoqchalarning erkalanib maragan ovozini keltirib turadi bugun klubda kino bo'lsa kerak kimdir olg'a deb oy chiqib uchi yiltirab qoldi osmon xiralashib atrof yorishgandek bo'ldi endi changalzorni ham paxtazor tomonni ham bemalol ko'rsa bo'ladi bugungi voqea haqida birovga og'iz ochsang joningdan umidingni uzaver deb pichirladi muzokirga xo'p dedi zokir ham hech kimga aytmayman shu paytda suvning shaldirashi bir oz pasaydi da to'satdan yana kuchayib ketdi changalzor orasida nimadir qichqirmoqchi bo'lgan xo'rozdek qanotlarini topillatib hu hu deb qo'ydi keyin hammayoq yana suv so, quygandek jimjit bo'lib qoldi bundayzkir allaqachon uxlab qodi bechoraga shu paytda negadir juda rahmim kelib ketdi ohistagina boshini islab qo'ydim so'ngra va'damga binoan arqon keltirgan edim o'shaning bir uchini do'stimning qorniga bog'ladim ikkinchi uchini dev tugul alvasti ham yecholmaydigan qilib tutga chandirb tashladim sovu otib shamollab qolsa oyishdan baloga qolmay deb ko'ylagimni yechib ustiga yoiham qo'ydim yolg'iz qolgach qo'ltig'imdagi qalpoqchamni chiqarib boshimga kiyayotgan edim nega g'ildiraysan deb so'radi qalpoqcham rostini aytsam, aytsamqo'rma qo'rqoqlar qörq, hech qachon murodiga yetolmaydi shu gap esingdan chiqmasin ko'nglimni ko'tardi qalpoqcham ko'zga ko'rinmaydigan bo'lib olgach xanjar bilan miltiqni olib nariroq ketdim kutyapman kutyapman vaqt yarim kechadan o'tib uyqularim kelib ketdi hamki ammo sariq devdan hamon darak yo'q bir mahal ko'zim uyquga ketay deb qo'ylgan ekan changalzor ichidan shitir shitir ovoz eshitilib qoldi sakrab o'rnimdan turib ketdim ana kelyapti o'zingni dadil tutxoshim singling donoxonning uchini oladigan payt keldi o'ng qo'limda yalang'och xanjar chap qo'limda o'qlangan miltiq maydonda pahlavonlardek tik turibman dey menga qarab bostirib kel boshladi ana u yaqin qoldi yelkasida bir qop yuk nazarimda changalzorda o'tirib olib yigirma o'ttiz odamning go'shtini yeb boshini qopga solib ko'tarib kelayotganga o'xshaydi obbo makkor ey afta angorini boplab o'zgartirib odamzod qiyofasiga kirib olibdi ya xoh ko'ring xoh ko'rmang danak qori pochchamning o'zginasi deysiz to'xta dedim bir odim oldingde to'xtab u yoq bu yoqqa nazar tashladida odamga o'xshab astag'firulloh deb qo'ydi keyin xuddi eski parovozdek pishilab men tomonga yana bostirib kela boshladi meni nazarimda kajavasavatdek keladigan qorni bilan bosib o'ldirmoqchiga o'xshaydi to'xta deb nari tortib yubordim pahlavonlardek deva oyoqlarini kerib to'xtadi da yana astag'furlloh deb qo'ydi keyin pichirlab afsun o'qiy boshladi ha mana endi jang boshlanadi endi qo'rqoqlik qilishning payti o'tdi qani olg'a xo'shimboy qani ayt qilichbozlik kliş qilishamizmi miltiqda otishamizmi yoki kurash tushasanmi dey o'zini mug'ambirlikka solib avval qaltiradi so'ng meni chalg'itish uchun sen o'zi kimsan deb so'radi insu jinsmisan yo devoparimisan men odamzodman odamzod odamzod bo'lsang nega ko'zga ko'rinmaysan bu mening ishim xo'sh sening o'zing kimsan sariq yoki qora qodymisan ayt men danakqori bo'laman danakqori nega bo'lmasa changalzorda yuribsan nega begunoh odamlarning kallasini ko'tarib yuribsan kalla emas bu qovun qovun olib ketyapman qaysi mamlakatdan o'g'irlab ketyapsan mamlakatdan emas o'zimizning brigadadan kunduzi borsam mehnat kuningiz yo'q ekan deb berishmadi shuning uchun kechasi o'g'irlab ketyapman astag'firulloh ey xudo o'zing dunyoda o'zi devdan ayyori bo'lmas ekan meni gapga chalg'itib xayolimni o'g'irlab sekin asta tappa bosishning payidan bo'lyapti yo'q xoshimboy unaqangi osonlikcha aldanadiganlardan emas yalang'och pichoqni shartta ko'kragiga tirab pichoqbozlikmi deb so'radim yo'q yo'q pichoqdan qo'rqaman otishamizmi bo'lmasa aslo aslo ey odamzod meni shunday dev deb dev, dev, dev yelkasidagi qovunni tashlab yubordi demak masala ravshan u men bilan kurash tushmoqchi fursatni bermay bir sakrab yelkasiga minib oldim yengilganni tan ol bo'lmasa chilparchin qilaman yengildim ey odamzod yengildim bundan keyin odamzodga ziyon zahmat yetkazmayman xo'shimjonning uchun ming tavba qildim bundan keyin brigada dalasidan o'g'irlamayman deb so'z so'z berasanmi beraman qovunogdeso'zqovun o'g'irlamayman dedi dev dag' dag' qaltirab endi nima qilsam ekan deb o'ylanib qoldim ertaklardagi pahlavonlar devlar bilan olishib ularni yengach o'zlariga qul qilib olishadi tog'dan o'tin tashitiradi xarsanglar keltirib hashamatli uylar soldiradi tomimiz to'la o'tin uyimiz hali yap yangi shunday bo'lsa ham devga osonlikcha javob berib yuborgim kelmasdi qani bir yugurchi dedim devning chag'iga pichog'ning dastasi bilan urib qayoqqa yuguraman qishloqni bir sayohat qilib kelaylik dev bir uf tortib oldi da lo'killagancha yugurib ketdi rosa maza qildimda qasam ichib aytamanki umrimda bunaqangi rohat jon bo'lmagan men sizga aytsam velosiped minib kaqdan minib minibka qilgan ming marta yaxshi ekan oyog'ing ham charchamaydi o'zing ham terlamaysan qadam boshiga bir qo'ysang yugurib ketadi qishloqni ikki marta aylanib devni yana gumning oldiga qaytarib keldimda qopdagi qovunlarni yelkasiga ortib qani endi qarab uchib qol dedim bundan keyin yana shu atrofga keladigan bo'lsang joningdan umidingni uzaver deb qushdek uchib ketdi shu paytda zokirjon esimga tushdi yu rostini aytsam juda ham qo'rqib ketdim hali men qaridevu bilan şey olishayotganimda uning bolalari kelib zokirni ko'tarib kuyhiqofga olib ketgan bo'lsaya yugurib borib qarasam yo'q do'sginam o'z joyida yotgan ekan oqshom qanday uyquga ketgan bo'lsa shundayligicha uxlab qolibdi qalpoqchamni boshimdan olib qo'ynimga soldimda da tortkilab boshladim qani endi qimir ur uryaptimi urmayaptimi bilish uchun qulog'imni ko'kragiga bosdim xayriyat xayriyatmagan ekan yuragi ishlab turibdi yuragi duk duk dik dik deb biram chiroyli uryaptiki eshitgan sayin eshitgin keladi birpas eshitay deb yotib ko'ksiga boshimni qo'yganimcha ko'zim uyquga ketganini o'zim ham sezmay qolibman kimdir qulog'imdan qattiq cho'zganday bo'ldi ko'zimni ochsam tepamda oyim buvijonim yana ikki uch ayol yig'lab o'tirishibdi zokirni ham turkilab uyg'otishmoqda oyisi yig'lab belidagi arqonni yechish bilan ovora quyosh ko'tarilib naq tepamizga kelib qolibdi oqshom qayerda yotgan edilaring dag' dag' qaltirab so'radi buvijonim zokir menga qaradi men unga qarab ko'zimni qisdim zokirlarning tomida deb javob berdim bu yerga qanday kelib qoldilaring bilmaymiz dedik zokir ikkimiz miltiq bilan pichoq qayoqdan keldi zokir ikkovimiz nima deyishimizni bilmay baravariga yelkamizni qisib qo'ya qoldik aytmadimmi bularni dev ko'tarib kelgan dedi buvijonimning vahimali ovozida keyin zokir ikkovimiz devning qo'lidan eson omon chiqqanimiz uchun bizga hurmatu e'zozlar uy ketishdi o'sha kuni xunuk bir xabar eshitdim danak qori pochcham kechasi gumning oldida menga dev hamla qildi tong otguncha chiqdim deb buni eshitib peshonam terlab ketdi men yanglishib sariq dev o'rniga kechasi bilan minib chiqqanga gapqdbuni ehitsariq devni yettinchi bob qori pochcham pensiya so'rayapti 3-4 kungacha ko'nglim g'ash bo'lib yurdi nimadanligini o'lay agar o'zim ham bilmayman shu deng ko'nglim g'ash bo'lgan paytlarda qo'lim hech ishga bormay sal anqovroq bo'lib qolaman hoshim sal shashting pastroq ko'rinadi de. deb so'radi dadam ishga jo'natib. nima dedingiz xafaroq ko'rinasan deyman bilmasam yo men bilan birga borgin kelyaptimi qayoqqa dada men ishlayotgan joygada jon deb bor. boraman dadajon sakrab o'rnimdan turib ko'ylagimni kiyayotgan edim gapimizni eshitib o'tirgan bu buvijonim "Roza" deb dadamni chaqirib qoldi nima deysiz dadam mototsikl minayotib o'zing ketaver xoshimning ishi bor darrov orqasiga qaytarib yuboraman dadam menga qarab ko'zini qisib qo'ydi yugurib borib mototsiklning orqasiga o'tirib oldim jo'nab ketdik toqqa qarab chiqib boryapmiz u sevinganimdan dadajonimni mahkamroq quchoqlagim keladi o'zi mening dadam ajoyibda mototsiklni mana shunaqangi uchirib haydaydi universal haydab paxta chopiq qilishni ham joyiga qo'yadi buldozer minib yerlarni tekislab ham ketaveradi undan keyin mashinaga o'tirib olib g'isht desangiz g'isht shag'al desangiz shag'al tashib ishingizni bir birpasda bitirib beradi shuning uchun ham dadamni u yoq bu yoqqa taklif qilishgan qilishgan bolalar lageri qurilayotgan joyning direktori abdushukurov amaki cho'lga borib ataylab dadamni bu yoqqa olib kelgan o'ziyam abdushukurov amaki dadamnin nah, dadamning boshlig'i bilan naq ikki soat tortishibdi yo'q ro'zivoyni berolmayman debdi dadamning boshlig'i nega endi berolmas ekansiz yuqoridan topshiriq olib kelganman debdi abdushukurov amaki chunki ro'zivoyni biz universal deymiz universal cho'lga juda ham zarur afsuski berishga majbursiz deb ikki boshliq qattiq tortishib qolibdiyu oxiri dadamning o'zidan so'rashga majbur bo'lishibdi boshqa joyga bo'lsa bormasdim albatta debdi dadam ammo lager qurilishi bo'lgani uchun yo'q deya olmayman bolalarni ham bir xursand qilaylik da axir shundan keyin abdushukurov amaki dadamni o'zining yengil mashinasiga o'tkazib to'ppa to'g'ri lager qurilayotgan joyga olib kelibdida ishni bugun boshlaymizmi yoki ertagami deb so'rabdi paysalga solib o'tiramizmi deb dadam yenglarini shimarib ishga tushib ketibdi hayollarga berilib qishloqdan chiqib tog' yo'liga burilganimizni ham bilmay qolibman bir kilometr yurilgach uzunquloq otam mozori keladi bugun chorshanba bo'lgani uchun uzoq yaqindan kelgan ziyoratchilarning hammasi o'sha tomonga qarab ketishyapti birovi mashinada birovi dadam ikkimizga o'xshab mototsiklda eshak u piyoda ketayotganlar ham ko'p biz ziyoratgohdan yigirma metrcha pastroqda to'ppa to'g'ri qurilish bo'layotgan joyga qarab o'tib ketdik dadam mototsiklning oldingi g'ildiragini chinorga qadab tush deb o'zi ham sekin tusha boshladi chinorning shundoqqina yonboshidan hayqirib katta soy oqyapti soyning o'ng tomonidagi yalanglikda g'ishtlar uyumi qop qop sementlar yog'och bilan taxta yer ko'kka sig'maydi chap tomonda esa skreperda adirlarning past balandini tekislashyapti dada tekislab nima qilishadi deb so'radim kiyimimni almashtirayotgan dadamdan tarbiya maydonchasi bo'larmish nariroqdagi chuqurtchadachi yer to'la bo'ladimi yerto'laga balo bormi bolalar cho'miladigan sement hovuz bo'ladi u yerda dada rostdan ham bolalar uchun qurilyaptimi bo'lmasamchi faqat alovchilar dam oladimi bo'lmasamchi dada mencha bu yil faqat besh olib yo'qimoqchiman qani endi qo'lingdan kelsa soz bilardi ya xoshim birpas u yoq bu yoqni tomosha qilginu darrov qaytib ketgin bo'lmasa buvingdan baloga qolamiz xop bdi dadajon de dadam korjomasini kiyib olgach sekin borib yalanglikda tuproq oladigan cho'michini yerga tiragancha dam olib yotgan bulozerning ustiga chiqib menga qarab qo'lini bir silkitib qo'ydida ishga kirishib ketdi cho'michiga shag'alni to'ldirib oladida uni osmonni falakka ko'tarib asta asta burib do'ngnik orqasiga to'kadi keyin yana boshqatdan boshlaydi Berla tomosha qilayotgan edim orqamda kimdir haxolab kulib yubordi bir cho'chib tushdim burilib qarasam abdushukurov amaki ekan ikki qo'lini biqiniga qilib turibdi hoy bola nega muqom qilasan so'radi u qani muqom qilganim goh o'ngga burilasan goh chapga burilasan men buldozerni tomosha qilyapman bildingizmi dedim achchig'im chiqib kimning o'g'lisan rezvoyd traktorchining e og'ay nima ku? qani ber kelchi tegirmondan topib olgan o'g'li sen bilasanmi? kechamda meni oyim tuqqan dedim battar jahlim chiqib abdushukurov amaki bilan bir pasta inoq bo'lib ketdik qiziqchi dadamga o'xshash oq ko'ngil ekan ishimning o'ngidan kelganini qarangki men ham unga juda ma'qul tushib qolibman bolalarni jon dilidan yaxshi ko'rarkan lagerni bu yil qurib bitirasizlarmi kuzgi imtihonni topshirgan bolalar ham dam olib ketadimi deb so'ragan edim bu yil bitirardikku ammo yog'on qori pochchang ishimizni belga tepib turibdida de hoshimboy deb qo'ydi abdushukurov amaki keyin yonida o'tirgan begona bir odam bilan xuddi shu masala haqida gaplasha boshladi ma'lum bo'lishicha bolalar lageri uzunquloq ota mozori joylashgan yerlarni ham o'z ichiga olishi xuddi qabrning o'rniga yozgi kinoteatr binosi tushishi kerak ekan yog'onqori pochcham bu gapni eshitib g'azabga kelib avliyo ambiolarga murojaat qilamanu sizni to'ppa to'g'ri do'zaxga jo'natib ikki ming gradus issiqda kuydirib ta'ziringizni beraman debdi de. keyin sal g'azabdan tushib bordiyu gapingizga ko'nsam mening ham kichkina bir shartcham bor bajarasizmi deb so'rabdi qanaqa shart xursand bo'lib so'rabdi abdushukurov amaki shartim shuki debdi qo'ri pochcham tomog'ini qirib menga davlatdan jindakina pensiya undirib berasiz a debdi abdushukurov amaki o'rnidan turib ha debdi qo'ri pochcham ham o'rnidan turib axir siz hech joyda ishlamagansizku ishlamaganmiz birovlar yo'lida aziyat chekkanmiz bo'lmasa pensiyani o'sha birovlaringiz bersin sizga hali shundaymi ha shunday hozir chinor tagida o'tirib abdushukurov amaki mana shu gaplarning hammasini oqqizmay tomizmay begona odamga gapirib berdi begona odam qo'lida o'ynab o'tirgan lappak toshini soyga otib menga qolsa o'sha qabrga bugunoq buldozer qo'yib yuboraman deb qo'ydi abdushukurov amaki hay hay shashtingizdan qayting bunaqa ishda sabr toqat kerak tushunmagan xalq g'alayonga kelishi mumkin yaxshisi shoshmasdan tushuntirish kerak deb uni fikridan qaytardi bu gaplarni eshitib men sizlarga yordam berishim mumkin deb aytay dedimu tag'in o'ylanib qoldim bilasizku yosh bolalar katta odamlarning ishiga aralashsa ularning achchig'i keladi yoki bo'lmasa avval burningni artib ol keyin bir gap bo'lar deb ustingizdan kulishadi shuning uchun ham indamay qo'ya qoldim abdushukurov amaki bilan begona odam o'rnilaridan turishib yog'och taxtalar uyilib yotgan tomonga jo'nashdi qurilish ketayotgan joy bilan ziyoratgohning orasi taxta devor orqali ajratib qo'yilgan ekan bir sakrab devorga chiqdimda narigi tomonga o'tib ketdim sariq devna minib sakkizinchi bob o'rgatilgan ilon ziyoratgoh bugun ziyoratgoh emas amsoli katta saylning o'zginasi bo'libdi odam demagani hech joyga sig'maydi oriq semiz xotinlar uzun qisqa kampirlar men tengi bolalardan tortib donoxon tengi qizlargacha dadamga o'xshash erkaklardan tortib yong'oq qora pochchamdek sanla o'ragan ikki beti qip qizil chollargacha hamma hammasi shu yerda buloqlarning buyida katta tollarning tagida bo'yi osmonga teng chinorlarning salqinida odamlar to'p tu'p bo'lib qozon qaynatishyapti aroqni choynakka quyib yashirib ichayotganlar ham bor pivo ichayotganlar undan ko'p hatto bittasi butilkadagi pivoni shundoqligicha ko'tarib og'ziga qult qult quydi da labini kafti bilan artib savobini uzonquloq otamga bag'ishladim deb bo'shagan shishani to'g'ri soyga ig'iib yubordi katta chinordan sal nariroqda uzunquloq otaning qabri bor qabrga tosh zinalardan yurib chiqasiz zinaning pastrog'ida danak qori pochcham sal yuqorirog'ida bodom qora amakim eng tepasida uch xonali tosh uyning eshigi oldida baxmal ko'rpachalar ustida yong'oq qori pochcham cho'kka tushib olib chil yosinda o'andek alla narsalarni o'qiyapti odamlar pul berib xursand qilib ketishyapti ziyoratgohning chekkarog'ida kichkinagina bozorcha ham bor savdo sotiq avjida yana tag'in qanaqa savdo deng nuqul ko'tarasiga uzumu chala pishgan qovun deysizmi shaftoliu qurt tushgan olma deysizmi hatto ishonasizmi bitta kampir xaltachada dori ham pullab o'tiribdi bir mahal orifga ko'zim tushib qolsa bo'ladimi bir xalta qurtni oldiga qo'yib oldigaqoyb qoling mazali qurt yog'li qurt deb bulbuldek sayrab yotibdi quing sho'rku dedim bittasini og'zimga solib orif meni ko'rdiyu xoh ishoning xoh ishonmang ixtiyor o'zingizda ammo bola bechora tarakdek qotib qoldi bir vaqt o'ziga kelib uchingni olmoqchimisan a deb so'radi mendan bo'lmasamchi dedim men ham jortaga jiddiy turib men endi senga nemischa fokus ko'rsataman men men axir o'zing o'tgan yili meniyam kaltoklavding ku bo'pti kechirdim dedim qurutdan yana bittasini og'zimga solib rostdanmi rost agar kechirsang bilasanmi men bu yil o'zim yomon o'qsam ham senga yordam beraman seni alovchi qilmaguncha qo'ymayman ol qurutdan men buni oyimdan yashirib tomda quritganman uncha muncha tuprog'i borku lekin o'zi shirin kep qoling mazali qurut yog'li qurut deb yana sayrab ketdi oruf bilasanmi sherik yo'q bilmayman men mana shu qurtlarning puliga kutubxonam uchun yangi kitoblar sotib olmoqchiman qoling mazali qurut nariroqqa o'tsam bozorchaning shundoqqina chiqaverishida chordana qurib o'zimizning zokirvoy o'tiribdilar oldiga gazeta yozib ustiga yigirmatacha burrak surrak oftobdan nozqovoqday sarg'ayib ketgan bodringni terib qo'yibdi -e nima qilib deb so'radim bodringdan bittasini olib bodring sotyapman xursand bo'lib dedi zokir keyin cho'ntagini paypaslab qohib qo'ydi bilasanmi bu pulga men nima olaman yo'q bilmayman Miltak olama. nima sen bilan yana devo chiqaman bilasanmi o'sha kundan buyon men ancha botir bo'lib qoldim ilgari mozorning oldidan o'tsam ko'zlarimni chirt deb endi bo'lsa ikkala ko'zimni ham ochib ashula aytib o'tyaman hech narsadan qo'rqmayapman ikkovimizning suhbatimiz chala qoldi nega desangiz shu paytda odamlar o'rtasida shov shuv bo'lib film chiqarmishlar vaz aytar emishlar degan gaplar tarqab qoldi hamma katta chinorning tagiga to'plana boshladi zokir ikkovimiz ham o'sha tomonga qarab yo'l oldik borib yetmagan ham ki, kimdir ana chiqyaptilar dedi edikkibunday qarasak qabrning yonidagi tosh uydan yong'oq qori pochcham chiqib kelyapti o'ng tomonida danakqora chap tomonida bodomqora amaki uchovining ham boshida har bittasi laylak uyacha laylak uyacha keladigan oq salla uchovining ham egnida etagi yerni supurib kelayotgan malla cho'pon nazarimda uchovi ham hozirgina yog'li palov yeganga o'xshaydi lab mumchlari yaltirab turibdi yong'oq qo'ripochchamning qo'lida uzunligi ikki metrcha keladigan hassa oyoqlari ostiga qaramay negadir osmonga qaragancha bitta bosib zinadan tushib kelyapti shu paytda mening yonginamda turgan bitta bolali xotin pirimdan aylanay deb qillab yig'lab bi yuborsa bo'ladimi gunohkor bandalar qaltiroq ovoz bilan dedi yong'oqqo'ripochcham siz bilan biz insonparvar hukumatimizning soyayi davlatida hazrati uzunquloq pirimning himoyasida oblo taloning nozu ne'matidan rizqu ro'zimizni teriklab yeyapmiz iloyo omin yetimparvar ham beva bechoraga rahmdil bo'lgan hukumatimiz yana ham barqaror bo'lsin hazrati raykomu hazrati ispolkomning paxtayu jun tayyorlash plani ikki yuz foiz bajarilsin omin deb darak qori pochcham qichqirib yubordi odamlar ham omin deb fotiha o'qishdiqori pochcham davom etadi so'nggi paytda shaytonning vasvasiga uchib ro'za tutmay namoz o'qimay gunohga botayotganlar ko'payib yurt vazmin bo'lib qoldi bundan uch to'rt kun avval qo'shimjon zokirjon degan ikki gunohsiz betaloqni jinslar changalzorga boylab ketishdi o'sha kechasi hazrati danak sariq dev hamla qildi voy xudoyim ey deb yig'lab yubordi mening yonimdagi bolali xotin zokir bo'lsa meni sekin turtib labini g'alati qilib burib qo'ydi yog'iq qora pochcham osmonga qaragancha gapda davom etdi yurt vazmin bu nimaning oqibati aziz avliyolar yo'liga xayru ehsonni kamaytirib yubordik bu mana shuning oqibati bedinlarning diliga shayton vasvasa solib shu kecha kunduzda hazrati uzunquloq berimning qabrlarini buzib o'rniga lager qurmoqchi bo'lishyapti bundan gazabda. bundan taolo g'azabda ham bezovta yurtimizga ofat yog'ildi paydo bo'ldi ilon x odamlardan biri bunday qarasam chindan ham uzunquloq otaning qabri yonidan uzunligi besh metryo samovar karnaycha kallasi qomg'oncha keladigan qop qora ilon buralib buralib vishillab chiqib kelyapti hammayoq ola tasir berib ketdi birov dodlagan birov yig'lagan mashinaga chopgan qaysi velosiped mingan qaysi eshakning to'qimini axtargan qaysi bilib bo'lmaydi birinchi bo'lib bu haligi butilkadagi pivoni paqqos ko'tarib savobini uzunquloq otaga bag'ishladim degan yigit qochishga tushdi mototsiklga bir sakrab mindi da tepkisini bosgan edi qani endi o'ta olsa mototsiklni qoldirib o'zi shatalab otgancha toqqa qarab chiqib ketdi bolalar yig'layapti i ayqa yuribdi olmalar har tomonga sochilgan yani, kimdir qochayotib sho'rva pishirayotgan qozonni bilmasdan ag'darib yuborgan edi boshqasining oyog'i kuyib qoldi zokirni ham yo'qotib qo'ydim qush bo'lib osmonga uchib ketgang o'xshaydi danak qori pochcham bezgak tutgandek dag' dabodqor pochchamypiyu ammo maktabimiz hovlisidagi haykaldek qotib qoldi yong'iq qori pochcham bo'lsa ikki qo'lini osmonga ko'tarib Ey xudo bu ofatni o'zing yubording o'zing daf qilgin ey hazrati uzunquloq perim qo'lab uog deb tinmay javrayapti qanday qilib qalpoqchamni qo'limga olib boshimga kiyganimni o'zim ham bilmay qolibman o'shanda juda shoshib qolgan bo'lsam kerak nega desangiz uzun tayoq qo'limga qayoqdan kelganini hatto hozir ham eslay olmayman bir sakrab qora ilonning yonida paydo bo'ldim kecha dev bilan olishgan edim bugun sen bilan jang qilishga tayyorman ey jins insujins dedimd de, tayoqning yo'g'on tomoni bilan tosh zinadan shiddat bilan tushib kelayotgan ilonning boshiga tushirdim shoshib qolganim uchunmi mo'ljalni mü, jendek noto'g'ri olgan ekanman tayoq ilonning boshiga emas yelkasiga tegdi og'riq zarbidan g'azabga kelgan qora ilon buralib havoda muallaq yurgan tayoqni qulasga tushib qoldi ku qochma ilojim qancha qochdim ammo qochganda ham sal kallani ishlatib qochdim ingichka chinorni gir aylanaverdim aylanaverdim bir mahal inor chinorga o'ralib qolgandek bo'lib ko'rindi shartta burildimda yerda turgan katta tosh bilan qora maxluqning qoq beliga tushirdim o'zi ilondan joni qattiq bo'lmas ekan beli uzilay uzilay deb qoldiyu boshini yarim metr ko'tarib og'zini qappa qappa ochib meni quvlab kelyapti ya shu payt qabriston tomondan qirqlarda qiziqchilarga o'xshab quroqdan ko'ylak ishton kiygan bir odam yugurib chiqdi da qo'limdagi tayoqqa tashlanib qoldi bu ham insu jins bo'lsa kerak deb o'ylab tayoq bilan keltirib turib boshiga ke, bar tushirgan edim ikki qo'li bilan tayoq tekkan joyini changallagancha qanday tezlik bilan chiqqan bo'lsa ana shunday tezlik bilan ichkariga kirib ketdi birini yengganim uchunmi shu nafasda charchog'imni ham unutib o'zimni yana ham kuchliroq yana ham chaqqonroq his qilgandek bo'ldim yaqinlab kelayotgan <laughs> ilonning boshiga tayoq bilan uch marta ketma ket tushirdim ilon shilq etib yerga yiqildi da to'lg'ana boshladi keyin yugurib borib o'choq boshida turgan boltani keltirdim da qiyma qiyma qilib tashladim ketgan borib tashladimsveaborsoydan <laughs> suv ichayotgan edim bir biriga suyanishib hangumang bo'lib turgan qora pochchamlarga ko'zim tushib qoldi astag'firulloh kutilmagan voqea bo'ldi ya dedi tilga kirib yo deb deko'kragiga tuflaby bodomqori amakim boring odamlarni chaqirib keling deb buyurdi yog'oqqori pochcham danakqoriga biz ichkariga kirib anavi injiqni ko'ndiraylik soy bo'yida o'tirib anchagina dam oldim odamlar tashlab qochib ketgan qozonlardan go'shtlarni olib mazza qilib yedim keyin qani ko'raychi qori pochchamlar nima qilib o'tirishibdi ekan deb ularning oldiga kirib bordim yong'oq qori pochcham bodomqori amakim undan keyin haligi mendan kaltak yeb qochgan quruq ko'ylakli odam uchovlari bir narsalar to'g'risida gaplashib o'tirishibdi siz taqsir ilonni odamlarga bir ko'rsatasiz degan edingiz shundaymi so'radi quruq ko'ylakli yong'oqqori pochchamdan buning uchun menga uch yuz so'm va'da qilgan edingiz va'da qilingan pulni oldingiz ku buning uchun rahmat lekin siz mening ilonimni o'ldirib qo'ydingiz men emas menemsxudo taolo o'ldirdi tushunirdi yongoqo'ri pochcham men bu ilonni besh yildan buyon boqayotgan edim qo'lga tushirganimga ikki qariichkina edi men uni bugun erta sirga topshirib kattagina pul olmoqchi edim ilonimning xunini to'laysiz to'laysiz ha to'lab berasiz bo'lmasa chiqib odamlarga hamma gapni aytaman gapniayyooqori amakimga qaradi bodomqora amakim Bodom ama tushunmadim degandek yelkasini qisib qo'ydi xo'sh o'sha sirkingiz qancha pul bermoqchi edi qovog'ini osiltirib so'radi qo'ripochcham uch ming so'm yuz so'm beraman yo'q ilonimni topib berasiz ikki yuz so'm mano olasiz menga pul kerak emas yana yuz so'm qo'shdim ko'ndingizmi cho'ntaklarni paypaslab qoldi qo'ripochcham ikki mingdan bir so'm ham kamiga ko'nmayman bu ilonni deb men besh yil azob chekdim a ortiqcha bir so'm ham qo'sholmayman bo'lmasa hozir tashqariga chiqib odamlarga arz qilaman men ham chiqaman da bu odamning gapiga ishonmanglar bu shayton bizga ofat keltirdi deyman ana unda sizni olomon qora kaltak qilib o'ldiradi bildingizmi quruq ko'ylakli bir nafas o'ylanib qoldi nazarimda qattiq qo'rqib ketdi shekilli mayli taqsir ming so'm bering bo'lmasa dedi shoshilib menda hozir pul yo'q ana besh yuz so'mga ko'ndim pulni tezroq chiqaring menda pul yo'q deyapman qulog'ingiz og'irmi qancha pulingiz bor bo'lmasa sariqcha ham ham yo'q gapni ko'paytirmasdan tezroq jo'nab qoling bo'lmasa sizni hoziroq shayton deb e'lon qilaman demak ilonning xunini to'lamaysizmi yo'q to'lamayman insofingiz yo'q ekan gapingizni qaytarib oling bo'lmasa hozir cho'ntagingizdagi pulni ham qaytarib olaman vijdonsiz ekansiz nima nima shunday deb yoonqori pochcham o'rnidan turib ketdi qattiq g'azablangani shundoqqina ko'zlaridan bilinib turardi quroq ko'ylakli odam qarasa qori pochchamdan yaxshilik chiqadiganga o'xshamaydi ichida so'kinganicha ilon solib kelgan sandiqni yelkasiga oldi da tez tez yurib chiqib ketdi u chiqib ketishi bilan xonaga pildirab danak qori pochcham kirib keldi da taqsir sizni haloi kutyapti dedi yog'oq qori pochcham tashqariga chiqib hali nutq so'zlagan joyiga bordi yu osmonga qarab shoshmasdan gapira boshladi xudoning marhamati ulug' ko'z oldingizda insu jinsni daf qildi ana uning qiymalangan gavdasi yerda yotibdi bularning hammasi hazrati uzunquloq pirimning qo'llab quvvatlashlari tufayli bo'ldi u kishining pokiza ruhlarini shod etmoq uchun nazru niyozni ayamaylik jonliq so'yib is chiqaraylikyg qoripochcham shundayligicha ya'ni ikki ko'zini osmonga tikkancha bitta bitta yurib tosh uyga kirib ketdi danak qori pochcham to'nining o'ngidagi odamlardan pul yig'a boshladi lekin pul demagani ham yo'g'olib ketdi da haligi butilkada pivo ichgan yigit qora pochchamning etagiga bitta o'n so'mlikni tashlab savobini uzunquloq otaga bag'ishladim deb qo'ydi bir soatlardan so'ng zoki orif uchovmiz qishloqqa qaytib ketdik sariq devni minib to'qqizinchi bob ovda xuddi o'sha soatdan boshlab yong'oq qori pochchamning obro'ylari shunaqangi oshib ketdiki shunaqangi oshib ketdiki asta qo'yaverasiz ko'cha ku'ydan eshak minibmi yoki piyoda yuribmi o'tib qolgudek bo'lsa bu jonimga o'xshash bir xil kampirlar to qori pochchamning qorasi o'chib ketguncha egilib salom qilib turadi deng buning ustiga nima deysan yog'oq qori to'ppa to'g'ri xudoga murojaat qilib uzun quloq ota mozorida paydo bo'lgan ajdaquni qiymalab tashlagan emish u kishining o'zlari yarim avliyoda kechirasiz yarim avliyo emas to'laq avliyo o'sha kishi bo'lmaganda hoshim bilan zokirni no, insujinslar to'ppa to'g'ri osmonga olib chiqib ketar edi Karomatlardan aylana qori pochchamlarning danak qori sariq dev hamla qilganda darrov yordam qo'llarini cho'zibdilar degan har xil gaplar ham tarqab qoldi qori pochchamning obro'ylari mana shunaqa ortavergan sari ochig'ini aytib qo'ya qolay mening achchig'im chiqa boshladi gapni qarang a qo'rqinchli ilon bilan olishib andak bo'lmasa meni o'lib ketayozdimu maqtanishga kelganda qori pochcha maqtanar ekanda yolg'onchilik ham evi bilan da sariq dev deb yanglishib danak qora amakimni kechasi mingan men edimku nega endi hamma aybni devga to'nkashadi shunday qilib desangiz yo'q, qori pochchamni butunlay yomon ko'rib qolganimni o'zim ham sezmay qolibman qanday qilib endi u kishini fosh qilsam ekan deb o'ylanib yurgan kunlarimning birida ya'ni Donovni kasalxonadan olib kelgan kunimizning ertasiga ke, dadam oyim buvijonim uchovlari dasturxon ustida nima to'g'risidadir uzoq bahslashib o'tirishdi men tomonga tez tez ko'z tashlab qo'yishlari undan keyin buvijonimning ikkovlarini jerkab jerkib tashlayotganlaridan sezdimki gap mening to'g'rimda boryapti so'radi dadam o'qishining boshlanishiga hali ikki oy bor tushuntirdi buvijonim ungacha borib kelib xizmatlarini qilsin duolarni olsin u kishining duolarini olgan odam u dunyoyu bu dunyo kam bo'lmaydi zora xudo ko'ngliga solib hoshimjonginam quyilib kechalari qochib ketish odatini tashlasa bilganingizni qiling dedi oxiri dadam qo'l siltab o'zim ham tushunolmay qoldim dedi oyim ikkilanib gap bitta men nabiramni odam qilmoqchiman shuning uchun bu yerga kelganman dedi buvijonim keyin oyim bilan dadamga javob berib yubordi da meni sekin chaqirib peshonamdan sochlarimdan silab yuzimdan ikki marta o'pib ham qo'ydi o'g'lim esli xushli bo'lganingdan juda xursandman da deb maqtadi oxirda. o'zim ham xursandman dedim taltayib yongqoq qori pochchangga shogirdlikka bersam borasanmi jon deb boraman buvijon voy tilginangdan aylanay bolaginam xursand bo'lib ketdi buvijonim hoy ro'za eshityapsanmi o'g'ling ko'ndi aytmadimmi xudo ko'ngliga soladi deb bir soatdan so'ng qora pochchamga atab bir savat yog'li padar bitta avra cho'pon oq surpdan yaktak ishton olib buvijonim ikkimiz yo'lga tushdik shu paytda negadir juda xursandman boshimda savat go'sht o'ng yelkamni oldinga chiqarib goh chap yelkamni oldinga chiqarib ba'zan muqomlar qilib o'ynab boraman o'ziyam xo'p omadi kelgan bolamanda qaysi ishga ixtiyor qilmay o'ngidan kelgani kelgan assalomu alaykum dedim ostonadan o'tishimiz va alaykum deb qo'ri pochcham menga qaramadiyu boshimdagi savatga tikilib kurimsirab qo'ydi jonim nima maqsadga kelganimizni aytgan edi omadimning yana bir marta kelganini qarang qo'ri pochcham savdolashib o'tirmasdan barakalla o'g'lim deb o'ng qo'li bilan yelkamni siladi inshaalloh mulla hoshimni o'zim odam qilaman o'sha kuni qo'ri pochcham menga uyga kirib chiqish hovlida harakat qilish qoidalarini o'rgatib qo'ydi chaqirsa labbay taqsir ish buyursa ho'p bo'ladi de taqsir deyishim kerak uyga kirayotganimda o'ng qo'limni ko'ksimga qo'yib xiyol egilib chiqayotganimda orqam bilan yurib chiqishim kerak ekan undan keyin bu yerda ko'rgan bilganlarim eshitganlarim haqida birovga og'iz ochsam qornim yorilib o'lar ekanman shunday deb tayinladi qo'ri pochcham shunday qilib desangiz shogirdmisan shogird bo'lib qoldim sochimni oldira, boshimga oq do'ppa egnimga ityoqa ko'ylak kiygizib qo'yishgan o'zim tengi bolalar qora pochchamga shogird tushganimni eshitib havaslari kelgandanmi yo alam qilganidanmi mə, qilib menga ham jiydaqori deb laqab qo'yishgan qiladigan ishim rostini aytsam uncha og'ir emas Qora pochchamga tahorat uchun suv keltirib beraman ko'kchoy damlab beraman dam soldirgani odamlar kelsa ichkari kirib bu haqda qori pochchamga xabar beraman bu kishining ona bola eshagi ham bor o'shanga yashirincha borib kolxozning bedasidan o'rib kelaman eshaklarning tagini tozalayman qori pochchamning katta xotini eshon oyim qoshiga o'sma qo'yish pishillab uxlashdan boshqasiga yaramaydi u kishi uyqudan uyg'ongunlaricha o'choqning kulini olaman hovli supuraman idish tovoq yuvaman undan keyin qo'lim bo'shat deguncha botam deb chaqiradi qori pochcham labbay taqsir qani belimni ikkita siqib tashlaguncha" deb buyuradi qori pochcham u kishini darrov teskari ag'darib avval belini keyin en oyoqlarini eng oxirda kalta qo'llarini rosa izg'ilab uqalayman qo'ri ba'zan juda xursand bo'lib ketadi barakallo bitalog'im deb qo'yadi siz asli jannati bola sizda jannati jannat yaxshimi deb so'rayman o nimasini aytasiz bitam ikkimiz o'sha yoqqa ketsak bo'lmaydimi nima Qora pochcha shartta o'rindan turib ketadi tavba de, shayton bachcha tavba qildim taqsir Kel, endi qolgan gunohing uchun tizzamni pastini ham bir <laughs> uqalab qo'y oyoqlarini butun kuchimni ishga solib siqib siqib yana o'qarashga tushib ketaman qattiq og'riyaptimi ha, deyman jim Juda ham. birovlarga dam solguncha o'zingizga ham bir dam solib olsangiz bo'lmaydimi sen shayton bachchaga ming marta aytdim-ku, gap so'ramaguncha og'zingni ochmagin deb buncha shakkok bo'lmasang ba'zan og'riq juda ham zo'rayib ketadi shekilli qori pochcham qo'limga o'n tiyin berib yugur deb qoladi bu dorixonaga borib kel degani pulni aptekachiga uzatsam buning oziku deb so'raydi u qolganiga qori pochcham duo qilib qo'yar ekan deymanda dorini olib qaytayotganda yul yulakay, nega endi qori pochcham o'z oyog'i salgina og'risa ham dori ichadi-yu, birovlarniki og'risa dam solib inshaalloh hech narsa ko'rmagandek bo'lib ketasiz deb qo'yar ekan deya o'ylanib ketaman O'ylayman, u xuddi arifmetikadan berilgan mashqni yecha olmagandek buni ham yecholmay bor e menga nima deb qo'l siltab qo'ya qolaman bir kun qori pochcham bilan tog' ichkarisidagi olis olis qishloqlarga ovga boradigan bo'lib qoldik buni eshitib xayriyat uch to'rt kun bel uqalashdan qutulib u yoq bu yoqni tomosha qilib kelar ekanman deb o'zimda yo'q sevinib ketdim dadamning qo'shtig'ini ko'tarib hovliqib chiqib ketayotgan edim buvijonim miltiqni nima qilasan deb jerkib berdi biz qori pochcham bilan murda ovlagani ketyapmiz dedim achchig'im chiqib Bu jonim qotib qotib kuldida murda emas murid degan bola, murid deb tushuntirdi keyin murda bilan muridning farqini ham gapirib berdi shoshilib turganim uchun bari bir hech narsa anglamay miltiqni tashlab qori pochchamnikiga qarab yugurdim yo'lga chiqdik qori pochcham eshakda men esa eshakning to'qimidan mahkam ushlab u kishining yonida sippillab boryapman o'tikcha goh orqada qoladi goh yugurib shataloq otib mening havasimni keltirib oldinga o'tib ketadi yo'l yurdik yo'l yursak ham mo'l yurdik yetti dovonni orta qoldirib qancha qancha soylardan kechib buloqlardan suv ichib archazorlarda ag'anib dam olib kun botay deganda kichkinagina bir qishloqqa kirib bordik magazin oldiga yetganda qori pochcham eshakdan tushayotgan edi magazinchi ko'rib qoldi yu pirim deb baqirib yubordi keyin prilavkadan bir sakrab o'tdida yugurib kelib avval qori pochchamning oyog'idan o'pdi keyin ko'rishayotib qo'llarini ko'ziga surtdi Zab tashrif buyuribsizda taqsir zab kelibsiz-da derdi o'tinmay. keyin bilsam mana shu magazinchi qori pochchamning muridi ekan biz o'shani ovlagani kelgan ekanmiz bu kichkinagina qishloqda qori pochchamning yana uchta muridi bor ekan ertalabgacha uchovni ham boplab ovlab bo, chiqdik biri qo'y suydi boshqasi echki suydi yana bittasi kiy go'shti olib boplab qovurma palov tayyorladi ertalabki namozdan keyin qori pochcham dam chiqib ketib kasal bo'lgan kishilarga bismilloh deya yenglarini shimarib dam solishga tushib ketdi hammalaridan pul oldik xurjunning ko'zini to'lozib go'sht yog' yong'oq pista olib yana hayyou deb yo'lga ravona bo'ldik yo'l yurdik yo'l yursak ham mo'l yurdik yam yashil o'tloqlardan qo'yu qo'zlar babolashib o'tlab yurgan keng yaylovlardan o'tdik tepasiga qarasang do'pping tushadigan baland qoyalarni usti yam yashil archalar bilan qoplangan past baland adirlarni ortda qoldirib peshim mahalda soy bo'yida joylashgan yana bir qishloqchaga kirib bordik yo'q bu qishloqning qanchalik go'zal ekanligini sizga tariflab bera olmayman. Bilasiz-ku, sizga juda ham kambag'alman qishloqning past tomonidan toshdan toshga o'rilib, yaylovdagi toychoqdek o'ynayotgan katta soy oqadi yuqori tomon esa past baland adirlar adirlarda gurkirab yam yashil archalar o'sib yotibdi uylarning tomlarida yovvoy gullar har birtasi chinni piyoladek keladigan qip qizil lolalar qiyg'oz ochilgan qishloqchaning yuzini har kuni ikki mahal yomg'ir yog'ib yuvib turar ekan havosini aytmaysizmi biram toza biram musaffoki yo'q yo'q bu yerning go'zalligini baribir tariflay olmayman qo'limdan kelmaydi pastakina uy oldida to'xtab eshakdan xurjunni olayotgan edik shu payt ichkaridan biri besh yoshlarda ikkinchisi uch yoshlarda bo'lgan ikkita qayp yalang'och bola otilib chiqdida dadam dadajonim deb charchab turgan qo'ri pochchamning yo'g'on bo'yniga osilib olishdi qori pochcham hali ularning peshonasini o'pishga ulgurmagan ham ediki xuddi shu paytda bolalar chiqqan uydan hamma ko'rib o'tirgan bo'lsa kerak tirsaklarigacha oppoq uni bilan yigirma uch yigirma to'rt yoshlardagi bir juvon ham hovli qancha chiqib keldi voy to'ram bizni ham yuqlar ekansizda qalay eson omonmisizlar onang salomatmi so'radi qori pochcham o'n kundan buyon yo'lingizga ko'z tutamiz a ish ko'pda onasi qo'l tegmadi ana shu gaplardan keyin eshakni hovliga boylab pastqam uylardan biriga kirib bordik keyin bilsam haligi bizni ham yo'qlar ekansiza degan juvon qori pochchamning xotini ya'ni mening kelinoyim bo'lar ekan kelinoyim xurjundagi sovg'a salomlarni ko'rib juda xursand bo'lib ketdi bitta atlasni ko'kragiga bosib yarashdimi deb so'radi qori pochchamdan bahorda ochilgan lolaning o'zi bo'lding dedi qori pochcham biz bu yerda to'rt besh kun qolib ketdik kunduzlari yana qishloqma qishloq kışlok yurib ov qilamiz xurjunlarning ko'zini har xil narsalarga liq to'ldirib qaytamiz kechqurunlari men haligi yalang'och bolalarni galma gal yelkamga mindirib ot ot o'ynataman ayniqsa kattasi juda shilqim ekan hatto kechalari ham uyqumdan uyg'otib tag'in mindirasan deb harxishqlai deng beshinchi kun ertalab orqamizga qaytdik butunlay boshqa yo'ldan yurgan ekanmiz yangi yangi qishloqlarga tushib yana ziyofatlar edik qimizlar ichdik kaklik go'shtidan kaboblar pishirtirdik osh bo'lsin to'yib to'yib ol bo'tam deb qo'yadi qori pochcham ko'zini qisib yo'q endi yeya olmayman deyman qornimni silab bu yog'ida endi qishloq yo'q ochqab qolasan bir haftalikni yeb oldim taqsir nihoyat oxirgi manzilni tark etib yana yo'lga ravona bo'ldik eshakdagi ikki xurjunning ham ko'zi liq to'la olmayu yong'oq deysizmi yangi suyulgan qo'y go'shti kuda pishirilgan yog' deysizmi sutda yog'rilgan chala ko'pda patru shisha bankada asal deysizmi hammasi bor qurjunga sig'maganini men orqalab olganman mendan ortganini qori pochcham katta qiyiqqa tugib yelkasiga tashlab olgan eshaklarni haydab ikkovimiz sal orqaroqda kelyapmiz qorinlar to'q kayfimiz jo'q qori pochcham ashula aytib kelyapti men jo'r bo'lyapman kutilmaganda qori pochcham ashulani to'xtatib og'izlarini katta katta ochib entika boshladi bo'tam eshakni to'xtating dedi u kishi yelkasidagi yukni yerga qo'yib men bomay ketyapman eshaklarni to'xtatib bunday qarasam chindan ham qori pochcham terga botib ketyapti qorin shishib ketyapti qorin deb ustozim birovni axtarayotgandek u yoq bu yoqqa qarab qo'ydi darrov qora pochamning ustki kiyimlarini yechib yerga chalg'ancha yotqizdimda ko'ylagi bilan yuzini qorinlarini yelpay boshladim ilgari qorin og'riganini ham qorin shishganini ham ko'rgan edim u lekin bunaqasiga hech duch kelmagan ekanman ho'y ishonasizmi qorinning shishgani sekin asta ko'tarilib borayotgani bemalol ko'rinib turibdiya ham ovqat nomi borki aralash quralash qilib rosa tushirgan edikda so'lqillatib pishirilgan qatlama yangi olingan qaymoq murj sepilgan go'sht kuydi har xil dorivor o'tlardan solinib tayyorlangan qaynatma sho'rva chi go'sht solingan qazi pista magiz aralash tuyilgan tolxon kashnich solingan ikki kosa mastava bir to'g'ora yog'li qatiq yetti piyola qimiz yo'q ayb bori qo'chchamning o'zida ekan axir bitta qoringa shuncha narsa qayoqdan siq'sin qoshim bo'talog'im men o'lyapman deb ingradi qori pochcham bunday qarasam chindan ham qorni naq to'nkarilgan tandirdek bo'lib ketibdi betlari kichrayib kuygan kulchadek oyoqlari ham ingichka tortib xoh koring xoh ko'rmang xuddi de, olog'idek bo'lib qolibdi qo'rqib ketdim nima qilsam ekan doktorga yugur dedi qo'ri pochcham entikib yaqin o'rtada qishloq yo'qku taqsir u tiling bo'r, doktor top deyapman nima qilsam ekan ey qalpoqcham ey aqli raso do'stim yordam ber aql o'rgat qanday qilib qo'rib pochchamni uyimdan olib qolsam bo'lar ekan deb yolvordim maykamning ichida taqib olgan qalpoqchamga qorniga suv quy tilga kirdi qalpoqcham suv yo'q-ku, nariroqda buloq bor suvni nimada keltiraman gilam xurjunni bo'shat o'shanda keltirasan aql o'rgatdi qalpoqcham qori pochchamga ustingizdan suv quymoqchiman degan edim ko'zini ochmasdan boshi bilan ma'qul degan ishorani qildi shoshilib gilam xurjunni bo'shatishga tushdim ehtiyot bo'l tuxum sinmasin engradi qo'ri pochcham shundan keyin u kishining dumbradek shishib ketgan qorniga buloqning muzdek suvidan roppa rosa yigirma sakkiz xurjun keltirib qo'ydim shundan so'ng qorin sal pasayib qo'ri pochchamning chehrasi ham ochilgandek bo'ldi ofarin butam ofarin Inshaalloh sizni keyinchalik o'zimning o'rnimga shayx şey qilib qoldirib ketaman ammo bu xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi sal o'tmasdan qorin yana shisha boshladi bu gal xuddi men bilan o'chak hishmoqchi bo'lgandek juda tezlik bilan ko'tarilib borardi endi nima qilsam ekan ilgari oyim fermaga ishga kirmasdan avval ona sigirimiz bo'lardi nasi yomon bo'lgani sababli kuyib yeb qo'yib qorni shshib bamisoli dumbra bo'lib ketardi shunda dadam baqaterakning shoxidan kesib sigirning og'ziga kergi solsa shish qaytardi qolardi buloqning bo'yida baqaterak o'sib yotibdi o'shandan kesib qori pochchamning og'ziga kergi solsam qalay bo'larkan deb fikrimni o'ziga aytgan edim tezroq bodam tez yuguring dedi qori pochcham ko'zlari ola kula bo'lib yo'g'onligi tesha sopidek keladigan kergi kesib qora pochchamning og'ziga ko'ndalang soldim da sallasi bilan bo'yniga chandib ikki qo'lini orqasiga qayirib turdim ustozim kaltakni chaynab o'qchib ko'zlar o'layib ter bosib 5-10 minut qiynaldi yu bora bora qorni pasayib yorilgan koptokdek puch bo'lib qoldi keyin qora pochcham toshga boshini qo'yib shiringina uyquga ketdi qancha uxlaganini bilmayman bir mahal ko'zini ochib hoshimjon bugun haftaning qaysi kuni deb so'radi seshanba seshanba sakrab o'rindan turib ketdi qorib pochcham ertaga chorshanba deng qani eshakka orting xurjunni Qorib pochcham ertaga chorshanbada uzunquloq ota mozorida bo'lish kerak bo'lmasa o'rniga danak qori pochchammi yoki bodom qora amakimmi o'tirib oladi-yu, tushgan pulni paqqos cho'ntakka uradi shoshilib yo'lga tushdik asta asta tezligini oshirgan mashinadek biz ham bora bora yurishni tezlatib bir birimizni ortda qoldirib keta boshladik goh cho'ponning etaklarini pirpiratib qori pochcham o'zib ketadi goh tumshug'ini oldinga cho'zib qari eshak o'zib ketadi goh oldinga men chiqib olaman goho ho'tikcha o'tib shataloq otib hammamizni ortda qoldirib ketadi xufton mahalida xo'ja qishloqqa eson omon kirib oldik sariq devni minib o'ninchi bob yong'oq qorining ziyofati esingizda bo'lsa kerak qori pochchamning hech kimga ma'lum bo'lmagan sirlarini fosh qilib tashlayman degan niyatda u kishiga shogird tushgan edim ammo bora bora bu niyatimdan qayta boshladim nega desangiz bu yerga kelganimdan buyon jonginam rohatda bo'lib qoldi qori pochcham jonimga o'xshab rivoyat o'rgataman deb qiynamaydi qulog'imdan cho'zg'ilamaydi birgalashib namoz o'qiymiz deb qistamaydi mulla hoshim deb chaqiradi qori pochcham labbay taqsir deyman darrov qo'limni ko'ksimga qo'yib yuraklar qisilib ketyaptiku betam belingizni uqalab qo'yaymi taqsir yo'q betam anavi obuzamzamdan oling obuzamzam degani nima ekanligini haligacha bilmayman ammo uning rangi ham hidi ham dadam xumchaga solib chiqaradigan musallasga juda o'xshab ketadi buyruqni eshitib darrov o'rnimdan turaman-da, ko'zadagi obzamzamdan bir piyola quyib ustozimga uzataman bay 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 deydi qori pochcham piyoladagini simirib obu kavsarning o'zi ya qori pochcha men ham jindak ichsam maylimi deb so'rayman ba'zan mening ham yuragim qisilib ketyapti yuragingiz qisilmay o'lsin botam deb urishib beradi qori pochcham bu bolalar uchun zaharning o'zi ya ichsam o'lib qolamanmi til tortmay o'lasiz botam qani yana bir piyola quyingchi ha baa endi boring ichkari kirib eshon oyingizga qarashib boring. odamlar kelsa mening yonimga kiritmang kitob ko'ryaptilar deng shunday qilib biz qori pochcham bilan apoq chapoq yashab mazza qilib yurgan edik hali aytganimdek u kishini fosh qilishni unuta yozgan edim bir voqea sabab bo'ldi bo'ldiyu men yana tonimni teskari kiydim ha shoshmay tursinlar hali deb qo'ydim o'sha kuni nimadanligini aniq bilmaymanu lekin juda xursand edim ashula aytib uzun quloq otam mozoriga qori pochchamning oldiga ketayotgan edim yo'lda orif bilan zokirga duch kelib qoldim xunob bo'lib nimanidir axtarishyapti nima yo'qotdilaring so'radim sekin pul ko'rmadingmi dedi orif qanaqa pul puldaka pulda qanaqa bo'lardi jerkidi orif ma'lum bo'lishicha ertalab ikkovlari mana shu yo'ldan yurib ona tili o'qituvchimiznikiga o'tishayotgan ekan orif zokirga ona tilidan o'rgatayotgan edi da bugun imtihon topshirgani borishibdi rostdan topshirdingmi a sekin turtib qo'ydim zokirni o'ylay agar topshirdim nechta savol berdi o'nta savol berdi rostdan a rost undan keyin mashq daftarimni ham bir boshdan varaqlab ko'rdi chakka emas ancha mehnat qilganing bilinib turibdi dedi ishonmayapsan a ishonmasang senga ham aytib berishim şey mumkin qani so'rachi so'raver gapni aytib beraymi gap tu tugal fikr anglatgan orif u yog'i nima edi ishingni qil deb urishib berdi orif zokir chap qo'lining ko'rsatgich barmog'ini chekkasiga qo'yib bir pas o'ylanib turdi topdim dedi hovliqib tugal fikr anglatgan so'z yoki so'zlar birikmasiga aytiladi shunday qilib ona tilidan qutulibsanda qutuldim endi algebra qoldi ana undan keyin to'ppa to'g'ri yettinchi sinfga kirib o'qiyveraman agar sen bilan yuraverganimda bilasanmi men ham qolib ketar edim negadir shu paytda zokirning gaplariga quloq solgim kelmay qoldi undan shartta yuzimni yugurdimda pulingni topdingmi deb so'radim ariqning bo'yiga o'tirib olib o'tlarning orasini titkilayotgan orifdan yo'q boshini ko'tarmay dedi orif ertalab zokir kelguncha mana shu yerga o'tirib sanagan edim keyin cho'ntagimga solib mana bu tutdan chumchuq bola olib tushgan edim xafa bo'lma deb ko'nglini ko'tardim do'stimning bilasanmi men uni kutubxona tashkil qilaman deb bittalab yiqqan edim kelasi bozorga oyim bilan shaharga borib oynali javon olib kelmoqchi edim shunday deb hech narsadan hech narsa yo'q orif yig'lab yuborsa bo'ladimi ko'nglim buzilib ketdi yupatay desam hech gap topolmayman ko'pmidi dedim nihoyat yigirma bir so'm edi hiqilab dedi orif uchovmiz yana izlashga tushib ketdik tepaga kelguncha axtardik hamki baribir topilmadi uzunquloq ota mozorga ko'nglim g'ash keldi bugun garchi chorshanba bo'lmasa ham odam yana hech joyga sig'may ketibdi qori pochcham oz joyida duxoba to'shaklarida o'tirib nazir niyoz qabul qilyapti nega kech qoldingiz bo'tam deb so'radi asta bu yoqqa kelish esimdan chiqibdi bahona qildim boring eshaklaringizdan xabar oling ertalabdan buyon hech narsa solganim yo'q ochiyotgandir. qo'ri pochchamning eshagi ancha narida pastqam bir joyda turadi Ochiyotgan bo'lsa xashak solib suv ham berib qo'yay deb o'sha tomonga o'tgan edim ona bola eshakni xotinlar men tegnga mendan kichkina bolalar qurshab olishibdi kap katta bir odam xo'tikchaning boshidan ushlab 5-6 yoshlar chamasidagi bitta qizchani hadeb mindir mindirmoqchi bo'lyapti mindirmang belini sindirib qo'yasiz dedim jahlim chiqib belini sindirsam pulini to'layman akasi bo'lmasa avval to'lab qo'ying qancha olasan topganingizni beravering o'zim ham mana shunaqa ishlarga suyagi yo'q bolamanda xo'tikchaning ustiga eski to'n tashlab qizchani mindirib bir aylantirib kelgan edim boshqa bolalar ham ishqiboz bo'lib qolishdi Bilasiz-ku, bizning tomonlarda motorli velosiped chiqqandan buyon eshak zoti kamayib ajoyib xonadagi hayvondek odamlarni qiziqtiradigan bo'lib qolgan uch to'rt so'm ishlab orifga bersam zo'r aka ko'ngli ko'tarilsa kutubxonasiga kitob olib xursand bo'lsa degan niyatda darhol yengshmarib ishga kirishib ketdim o'zim tenga bir bolani kassir qilib tayinladim eshakchaga bir ikkitasini mindirib soy bo'yiga borib kelgunimcha kassir bola yangilardan pul olib navbat belgilab qo'yadi bir borib kelishim bora bora ellik tiyinga chiqib ketdi shunday qilib desangiz rosa pul ishladimda o'tikniyam naq bo'lmasa o'ldirib qo'yayozdim bechora madora qurigan oxiri ter bosib yurolmay qoldi endi ishni yig'ishtirib tushgan pullarni bir sanab ko'raychi deb turgan edim o'n sakkiz o'n to'qqiz yoshlardagi bir qiz kelib hoy bola ho'tikchangga meni ham bir mindir deb iltimos qildi yo'q ho'tikcha charchab qoldi voy charchasa nima qilibdi ho'p desangiz qari eshakka mindiraman quloqlarini qarang har bittasi karnaydek keladi chun hurpaymay o'lsin eshagingni anvar aka deb yonida turgan yigitga murojaat qildi qiz siz ayting jon anvar aka kel endi uka kelinoyingni bir kataysa qildir deb yelkamga qo'lini qo'ydi anvar aka yo'q besh so'm bersangiz ham ko'nmayman bir so'm bersakchi so'radi qiz yo'q to'rt so'mga ham ko'nmayman hana bir so'm ellik tiyin to'rt endi yo'q uch so'mga ham ko'nmayman 2 so'mgacha qoshlarini chimirib dedi qiz ha mayli deb o'yladim ichimda ikki so'mdan olsam ola qolay shunda pulim roppa rosa 19 sm bo'ladi orifni rosa quvontiradigan bo'ldimda o'zim yaxshi o'qimagandan keyin yaxshi o'qiganlarga yordam berib turishim kerakda avval bersangiz keyin mindiraman deb sekin o'rnimdan turdim lekin o'zi ham xuddi volgaga tushgandek mazza qilasizda kelinoyi falokat oyoq ostida deganlari paqqos rost ekan kelinoyimni hetikchaga mindirib tepalikka olib chiqayotganimda jonivor avval oyoqlarini kirib ter bosib qaldiradi. keyin baqadek yerga yalpayib qoldi beli uzilib ketgan ekan qayoqdandir paydo bo'lib qolgan qo'ri pochcham qulog'imdan cho'zib nima qilding badbaxt deb so'radi hali o'lgani yo'q dedim nima deyishimni bilmay qulog'imdan chuzgancha tosh uyga olib kirib ketdi qori pochcham men endi rosa kaltakni ham yesam kerak deb jonimni hovuchlab turgan edim yo'q qori pochcham tonyumshab qoldi qancha pul tushdi botam pul tushgani yo'q yolg'on gapirmang botam yolg'onchining joyi do'zax bo'ladi avvalgidan ham yumshab yarim kulib yarim jiddiy turib davom etdi qori pochcham ka qilayotganingizni ertalabdan buyon kuzatib o'tirgan edim qani pulni olingchi bir sanaylikchi men bu pulni orifga beraman bildingizmi kutubxona tashkil qilmoqchiu bildingizmi kutubxonaga balo bormi qani pulni chiqaring bermayman nima bermayman va vasalom nima nima shunday deb qo'rib pochcha meni tappa bostida chuntagimdagi pullarning hammasini olib qo'ydi orasidan 2 ta 5 beshtatelikni tanlab menga uzatdi mang bunga xo'ras olib yeng betam. shunaqangi xafa bo'ldimki shunaqangi xafa bo'lib ketdimki ishonasizmi yozdim yo'q yig'lagan ham ekanman buni men qori pochchamning gapidan bilib qoldim iya e, iya e, bo'talog'im nega yig'laysiz deb avra cho'ponning o'ngi bilan ko'z yoshimni artib qo'ydi ustozim bitta ho'tikchaga ham shuncha xafa bo'ladimi odam o'lsa o'libdida men sizga unaqasidan ertaga bir yo'la ikkitasini keltirib beraman ustiga chiroyli <laughs> gilam to'qimchalar bosib peshonasiga ipak popukchalar <laughs> taqib ko'zmunchoqlar <laughs> osib qo'g'irchoqdek yasatib beraman siz kirakashlik qilib turasiz men tushgan pullarni to'plab turaman ana undan keyin men sizga yangi moskvich olib beraman haydashni bilasizmi yo'q dedim burnimni tortib hech qisi yo'q inshaalloh o'rganib olasiz endi o'rningizdan turib mana bu go'shtlarni qassobga topshiringda pulini naqd berar ekan ekansizdeng Inshaalloh sizni o'zimdan keyin mana shu yerga shayx etib tayinlab ketaman qori pochcham bir so'zli odam ekan kechasi qayoqadir yo'q bolib ketdi yu, ertasiga ertalab o'zi aytgandek chiroylikina ikkita tutikchani yetaklab keldi hatto gilam to'qimchalar o'zangiyu taqinchoqlarigacha hamma hammasi taxt qilib kelibdi o'sha kuni chorshanba bo'lgani uchun ziyoratgohga kechagidan ham ko'p odam kelib bamisoli katta sayrning o'zginasi edi qani botam boshlamaysizmi deb imo qilib qo'ydi qori pochcha hozir boshlaymi yoki haliroq boshlaymi yo'q yo'q darhol boshlang boshlasam boshlayveanda dedimu shoshib kechasi o'ylab qo'ygan rejamni amalga oshirishga kirishdim <türkçelerin> etikchalarni odamlar ko'proq to'plangan joyga yetaklab keldimda dumining tagiga changal qistirib ketma ket qo'yib yubordim nariroqdagi bolasidan ajrab shumshayib turgan qari eshakni ham xuddi shunday qildim u ham bir yayrab olsin dedim da qoch eshak bosib ketadi de, dedi kimdir Oye, deb dodladi do do bir bola bir nafasda hamma yo'q alg'ov dalg'ov bilib ketdi eshaklar ham, ham nuqul odamlar turgan yugurib otadi deng. yuguribshaqiyqirib kulgan kim chapak chalgan shu tomoshaga berilib qulog'imning tagiga tarsak kelib tushganini ham bilmay qolibman badbaxt labbay taqsir deb o'girildim qori pochchamga betafiq qori pochcham bu qulog'imning tagiga ham bir tarsak tushirdi xop taqsir dedim nima deganlariga tushunmay qori pochcham bilagimdan ombir bilan qisganday qisib dikonglagancha oyog'imni yerga tegkizmay hujraga olib kirib ketdi bu yerda qanaqangi voqealar yuz berganini sizga aytmay qo'ya qolay faqat shuni aytmoqchimanki qori pochcham meni boplab ziyofat qildilar lekin bu ziyofatda og'ir og'ir musht qaynoq qaynoq tarsaki yengil, yengil tepkidan boshqa hech narsa yemadim tavba qildimde betafiq dedi qori pochcham ziyofatning birinchi qismini tugatib tavba qilmayman taqsib dedim juftakni rostlab qolish uchun sekin eshikka yaqinlashib shoshmay tursangiz hali boshqa sirlaringizni ham ochib tashlayman nima nima bir sakrab ostonadan o'tib ketdim sariq devni minib 11 bob yarash yarash qori pochchamdan kaltak yeganimni eshitib bu jonim rosa xafa bo'lar degan o'yda bo'lgan voqeani oshirib toshirib so'zlab bergan edim Bu jonim sevingandan ko'zlari qisilib "Xayriyat xayriyate deb qo'ydi nega endi xayriyat deysiz axir biqillarim og'rib ketyapti og'risa yana yaxshi bolam u kishining qo'llari tekkan joy do'zaxda kuymaydi aylanib ketay pirimdan bundan keyin o'ng betingni ursalar chap betingni ham tutib bergin bolam xullas o'sha kuni bu jonim u dedi men bu dedim oxiri qora pochcham bilan yarashishga hoziroq borib kechirim so'rashga ko'na qoldim ko'nmas u, ammo hali u kishining odamlarga ma'lum bo'lmagan sirlarini ochganimcha yo'q edida rostini aytsam u kishining sirlarini ochib tashlash oson ish emas Qora pochcham shunaqangi puxta shunaqangi ishbilarmonki mening o'zimni shaytonning bolasi deb odamlarga tutib berib o'ldirib yuborishi hech gap emas dana qo'ri pochcham bilan bodom qora amakim u kishining nomini eshitishdayoq zir zir titrab qolishadi hatto bir kuni kunqo'ri pochcham shunabosavadilarki toshkentlik birinchi razryadli boksyor imomaliyev aka ham buna bunaqangi chaqqon bunaqangi kuchli bo'lmasa kerak deb qo'ydim ichimda qori pochchamga shogird tushganimning birinchi haftasimidi ikkinchi haftasimidi hozir aniq eslay olmay turibman ishqilib chorshanba kuni edida kech kirib ziyoratchilar ketib bo'lgan men qori pochchamning hujrasini changitib supurayotibman u kishi eshikka teskari o'tirib olib kun bo'yi tushgan pullarni ikki oyog'i orasiga to'kib sanash bilan ovora hujra eshigini birov avval tirnog'i bilan tirnagandek bo'ldi keyin so'roqsiz kirsam kaltak yeyman deb o'yladi de shekilli qo'rqa pissa taqillatdi kemo oyog'ini birov bosib olgandek og'riq bilan so'radi yong'oq qori pochcham bu bizmiz taqsir surnayning ovoziga o'xshash ingichka ovoz eshitildi qori pochcham pullarni shoshib qiyiqqa solib beliga mahkam bog'lab ustidan malla cho'ponni kiydida botam eshikni oching deb qo'ydi eshikni ochdim assalomu alaykum deb avval darak qori pochcham ketidan bodom qori amakim ikkovi ham kalta qo'llarini ko'ksiga qo'ygancha pakkidek bukilib kirib kelishdi valaykum yong'oq qo'ripochcham to'satdan qovog'ini uyib oldi taqsir dedi bittasi gapini yo'qotib biz dedi boshqasi ham tutilib betam siz chiqib turingchi buyurdi menga yong'oq qo'ripochcham tashqariga chiqdim-u, darrov qo'ltig'imdagi qalpoqchamni boshimga kiyib ko'zga ko'rinmaydigan bo'lib olgach yana orqamga qaytdim ichkariga kirishim bilan yong'oq qo'ripochcham eshikning zanjirini solib xo'sh dedi ikkovlarga bir bir qarab qulog'im ixtiyorlaringizda siz boshlang dedi danak qori pochcham yo'q o'zlari boshlasinlar dedi bodomqori amakim orqasiga tisarilib belingizdagi pulni arra qilamiz deyishdi ikkovlari baravariga de. yo'g'i qori pochcham o'ng qoshini pastga chap boshini balandga qilib xumraydi nima shunday taqsir deyishdi yana ikkovlari bugundan boshlab tushgan pul o'rtada arra qilinadi arraqilinadi ha taqsir arra qilamiz siz bodomqori jindak aqldan ozgan ko'rinasiz siz mulla danak butunlay tentak bo'lib qolisiz o'q taqsir deb bir odam oldanga tashlashdi ikki qora. biz xudoga shukr, soppa sog'miz soppa sog' bo'la turib kasal odamchalik ham pul ishlay olmayapmiz qishloqma qishloq kışlok yurib qavmlarga yong'oq qori hazratlarning dami o'tkir deb tushuntirgan kim biz yong'oq qori uzunquloq pirimning so'nggi avlodi bo'ladi de, yana o'sha qavmni ishontirgan kim biz har kim o'z mahallasidan chiqqan o'likning janozasini o'qiydi deb kelishib olgan edik siz bizdan oldin borib janozani o'qib qo'yyapsiz pulini olib bizga hech narsa bermayapsiz anavi kuni hoshim degan shogirdingiz tahorat suviga qalampir tuz solib bizni ko'p qiynab qo'ydi buni kim o'rgatgan siz yo'q taqsir bugundan boshlab pul arra nima ikkingiz isyon ko'tarmoqchimisiz g'azab bilan so'radi yoqora pochcham ha taqsir deb gapga aralashdi danakqori pochcham biz isyon ko'tarmoqchimiz bodom qora amakim ustozimning belidagi pulga sekin qo'l uzatgan edi u kishi nari tur betaffiq deb baqirib berdi yo'q taqsirim o'z ulushimizni berasiz pochcham og'zini katta ochib ko'zlarini yumib abshu deya qattiq chuchkirib yubordi ana sizlarga pul bo'lib olinglar biz hali sizning mishig'ingizga teng bo'ldikmi danak qori bilan bodom qora amakim jon talvasasida ustozimning beldagi pulga yopishishdi yong'oq qori pochcham ikkovini baquvvat qo'llari bilan ikki tomonga itarib yuborgan edi biri hujraning o'ng devoriga ikkinchisi chap devoriga borib urildi yana qaytib yopishmoqchi bo'lgan edi ustozim engashib kalla solishni mo'ljallab kelayotgan bodom qori amakimning betiga bismillohi rohmoni rahim deb tarsak tar tar tortib yubordi ana shundan keyin desangiz zo'r mushlash boshlanib ketdi agar televizorda olib ko'rsatsa yo' toba qori pochchalar ham boksga tushar ekanda deb yoqangizni ushlardingiz bir mahal yong'oq qori pochcham ikkovini ham yerga yotqizib ustiga minib oldida yenglarni shimarib olib yo hasan yo husan deya dopposlashga tushib ketdi urib urib charchadi shekilli hushidan ozozgudek bo'lib yotgan bodim qori bu joni mening qulog'imdan cho'zgandaka cho'zib pul haqida yana og'iz ochasanmi deb so'radi yo'q ochmayman ustozim danak qori pochchamning ham o'ng qulog'idan cho'zib xo'sh mulla ah, danak kalta soqolini silkitib he hehaylab kuldi nazarimda danak qora pochcham ham unga o'xshatib kulmoqchi yu. ustidagi yuk og'irlik qilib deb qo'ya qoldi bo'ldiyuyog' qora pochcham ostida hansirab yotgan azamatlarga yana bir mushtdan sovg'a qilib tavba qildilaringmi deb so'radi ming bor tavba qildik ham bir birlaridan qildikbhadiksia etaklarini qoqa qoqa sekin o'rnilaridan turishdi yong'oq qora pochcham og'zini katta ochib kulib turibdi bodom qora amakimning labi kulyapti yu ko'zi xo'mraygan danak qora pochcham kulishni ham xo'mrayishni ham bilmay entikib goh unisiga goh bunisiga qaraydi lekin taqsir xudo taolo sizga kuchni ham bergan ekanda deb qo'ydi bodom qora amakim keyin negadir uchovlar ham baravariga kulib yuborishdi xo'h xo' oh, deb qornini silkitdi mening ustozim he hey he, deb yelkasini o'chirdi bodomqora amakim daran qori pochcham o xuddi echkining marashigao uzoq kuldida taqsir biz shunchaki hazillashgan edik deb qo'ydi men ham hazillashib urdim soqolni silab qori pochchamuda biringiz do'zaxga biringiz undan nariga jo'natardim keyin uchovlari yarash yarash qilib bu gap shu yerda qolishi kerak odamlar eshitsa shanimizga yaxshi bo'lmaydi kulgi bo'lamiz kimki bu xususda gap ochsa soch soqoli to'kilib pes bo'lsin deb fotiha o'qishdi go'yo hech gap bo'lmagandek mehribon aka ukalardek bir birni qoltiqlashib tashqariga chiqa boshlashdi yog'oq qora o'rtada bodom qora o'ng qo'ltig'idan danak qora chap qo'ltig'idan ko'tarib olishgan qani taqsir marhamat qilsinlar yo'q yo'q o'zlaridan bo'lsin yo'g' e xo'jam qani boshlasinlar shu gaplardan so'ng uchovlari eshikdan baravariga qiya bo'lib chiqib ketishdi xullas yong'oq qori pochcham hazilakam odam emas u kishining sirlarini ochkor qilish uchun puxta tayyorgarlik ko'rishim kerak tayyorgarlikni esa o'zlari bilan birgalikda olib borishim zarur shunday qilib buvijon borib kechirim so'raymizmi deb so'radim o'rnimdan turib g yiqil dedi buvijonim u kishining dargohlari keng albatta kechiradilar qani ketdik bo'lmasa bir qiyiq chala qurigan shaftoli qoqqa olib buvijonim bilan ustozimnikiga jo'nadik haqiqatdan ham u kishining dargohi juda keng ekan menga o'xshab birovga kek saqlashni yomon ko'rar ekan buvijonim mendan oldin kirib yotig'i bilan tushuntirgan edi qori pochcha bola da bola deb qo'ydi keyin mening boshimni silab qo'shimcha qildi obbo qochoqvoyay ertaga fetikchalarni to'qimlab ziyoratchilarni xursand qilamizmi bo'lmasamchi taqsir dedim xursand bo'lib barakalla bitam lekin bibirobiya nabirangizdan ajoyib mulla chiqadi qoldirib ketmoqchiman avvalgi gapim gap Bu jonim qori pochchamni duo qilib chiqib ketdi ustozim meni yoniga o'tqizib mulla bo'lish uchun juda mashaqqat ekanligi bu yo'lda ko'p zahmat chekish zarurligini aytib hatto o'zi buxoroda roppa rosa uch yil tuproq yalaganini ham gapirib berdi ko'nglingiz aynimadimide qo'qapisa nega endi ko'nglim aynir ekan bo'tan axir tuproq <tipuruh> yalabsizku men tuproq yarasam darrov ko'nglim ayniydi qori pochcham javob qaytarmadiyu qorni silkitib kuldi kulib bo'lgach endi bo'talog'im sizga andagina yumush bor dedi buyuring taqsir hozir qo'shni qishloqqa ravqonga kimlar kasal yotganini ismi nima yoshi necha qanaqa kasal bilan og'rigan hammasini bilib qaytasiz lekin bo'tam zinhor kimligingizni birovga ayta ko'rmang kasal qarindoshimiz bor <laughs> otini bilmayman o'shani izlab keldim U uddasidan chiqa olasizmi qoylatb tashlayman taxsiy Ofarim bo'tam Inshaalloh sizga yangi moskvich olib beraman rafxonga borib peshin 5 ta kasal borligini aniqlab keldim kechqurun qori pochcham bolasi o'lgan qari eshakni minib o'sha qishloqqa shoshlinch jo'nab ketdi sariq devona minib 12 bob qochmagan nomard to'satdan bolalar lageri qurilishi uchun keltirilgan yog'och taxtalar kuyib ketdi kechasi bo'lgani uchun odamlar to'planib to o'tni o'chirguncha yog'och taxtalarning ancha qismi yonib tamom bo'ldi bu mana shu pismiqning ishi dedi dadam kechqurun hammamiz shorda choy ichib o'tirganimizda pismig'ing kim so'radi buvijoni kim bo'lardi yog'oq qorida hoy og'zingga qarab gapir bolam og'zimga qarab gapirsam ham qaramasdan gapirsam ham bu ishda işte o'shaning qo'li bor lager qurilishiga kim qarshi chiqyapti yong'oq qori qarshi chiqyapti negaki lager bitsa qori mo'may daromaddan mahrum bo'lib qoladida ba'zi bir gul odamlarni qurilishdan ketib qolishga undayotgan ham mana shu pismiq shu bugundan kechikmay uchastkavoy militsionerni boshlab kelaman hoy bolam astag'furlloh de jonimning achchig'i chiqib ketdi qo'ying e qo'l siltadi dadam xoshim bugundan boshlab sen ham o'sha haromxo'rnikiga bormaysan buvijonim juda xafa bo'lib ketdi shekilli lablari uchib shartta o'rnidan turdi ro'ze bu gaplarni bilib gapiryapsanmi bilib gapiryapman hozir borib militsiyaga xabar qilaman menga qara men seni tuqqan onangmana ha onamsiz oq sut berib katta qilganmana ha katta qilgansiz yaxshi yemadim yaxshi kiymadim yig'lamsirab dedi bu jonim. otasi yo'q o'ksimasin deb topganimni senga berdim odam qildim oqibat sendan ko'rgan hurmatim shu bo'ldimi mening ko'z oldimda mening perimni haqorat qiladigan bo'ldingmi bir oyog'i go'rda bo'lib qolgan onangni hurmati shu bo'ldimi shunday deb bu jonim yig'lab yubordi. shunaqangi bir alam bilan yig'ladiki rostini aytsam andak bo'lmasa men ham yo dedim ichkaridan oyim chiqib dadamga qarab o'qrayib qo'ydi xuddi kelishib olgandek oysha bilan dono ham bu jonimga jo'r bo'lib qolishsa bo'ladimi bu jonim yelkasini silkitib silkitib o'rnidan turdi da ichkariga kirib eski paranjani qiychiq yopinib chiqdi men men sig'may qoldim endi bu uyga oyim borib jonimning yo'lini to'sdi dono bilan oysha oyog'iga yopishib buvijon qayting deb battar yig'lay boshlashdi voy erkak nega o'shayib turibsiz jerkib dedi oyim qaysi o'g'il o'z onasini uyidan haydab chiqaradi shu paytda dadam bo'lganicha bo'ldi nazarimda aytadigan gapga ham ming bor pushaymon bo'lib ketdi bo'pti endi oyi bir aytdim qo'ydimda tavba qilmaguningcha orqaga qaytmayman oyog'ini tirab turib oldi buvijon ha ana tavba qildim ko'nglingiz joyiga tushdimi anai uchastkavoyingga bormaysanmi yo'q bormayman qayting endi oyi buvijonim ko'z yoshlarini artib uyga kirib ketdi dadam so'rada do'ppisini o'ynab o'tirgandan o'tirib qoldi o'zi men qiziqmanda hozirgina yig'layotganini ko'rib buvijonimga achingan edim endi bo'lsa dadamga rahmim kelib o'tiribdi dadamga hech kum berishmaydi biror narsani o'ylab amalga oshirmoqchi bo'lsa avvalo oyim qarshilik ko'rsatadi oyimning qarshiligini yengib o'tsa bu yoqda buvijonim yeng chumarib turgan bo'ladi shunda dadam bilganlaringni qilinglar deb qo'l da dalaga qarab jo'nab qoladi mana hozir ham bechora juda xafa bo'lib o'tiribdi dada issiq choy beraymi deb so'radim ke qo'y shu topda choy ham tomoqdan o'tmaydi dadam do'ppisini kaftiga qoqib boshiga kiydi da qayoqqadir chiqib ketdi u juda xafa edi tuni bilan o'ylab chiqdim yo'q endi yeng chimarib kirishmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi qori pochchamning hamma kirdikorlarni odamlarga aytib berishim ertadan qolmay uni fosh qilishim kerak shunchadan buyon ikkilanib yurganim ham yetar bas endi ertagayoq ziyoratgohga borib to'plagan odamlarga hammasini oqizmay tomizmay aytib beraman qora pochcham g'azablanib meni shaytonning bolasi deb tosh toshbo'yron qoldirmoqchi bo'lsalar qalpoqcham kiyib olamanu u yog'iga yana biror narsa o'ylab topaman ammo sirlarni fosh qilib shataloq otib qochmagunlaricha qo'ymayman ertasiga choshgoh mahalida u kishining chillaxonalariga salom bermasdan kirib borgan edim atlas ko'rpacha ustida biram chiroyli uxlab yotibdilarki kim biladi allaqachon jannatga borib olib quru paykallarning bellarini uqalayaptilarmi ammo hurrakniyam juda keltirib tortyaptilarda sekin turitib uyg'otgan edim avval xurrak tindi keyin qori pochcham ko'zlarini ochib boshlarini sekin ko'tardilaru yo'q ko'tarolmayapman deb tap etkazib yana yostiqqa tashladilar la'nati musallasga spirt qo'sgan ekanda boshingiz og'riyaptimi deb so'radim nima deyishim bilmay og'riyapti qattiq og'riyapti mullaxoshim betalog'im ichkarida kodaom bor ana shu zormandadan bir piyola quyib chiqing bo'ladi taqsir ichkari kirib anor suvidek qip qizil ozamamdan guruch o'lchaydigan katta piyolada to'ldirib olib chiqdim ustozim ko'zlarini yumib huzur qilib simidlarda kaftlarining orqasi bilan lablarini artib bay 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 muzdakligini qaranga deb qo'ydilar yana bir piyola olib chiqaymi olib chiqsangiz olib chiqing yana bir piyolani pok pok urib oldilar oldilar oldilaru nazarimda shu tursunning dadasiga o'xshab qap qizil mast ham bo'lib qoldilar men buni ko'zlarini xsuib kulimsirab turishlaridan sezib qoldim baribir o'lib ketamiz bo'talog'im yana bir piyola olib chiqingchi xiyol o'tmay qori pochcham butunlay mast bo'lib to'shakka cho'zilib qoldilar kimdir ko'cha eshikni shiddat bilan dupura dupuraga dupura, olib qoqa boshladi yugurib chiqsam sochlari to'zg'agan ko'zlari yoshli oltmish yoshlardagi bir kampir yonida uchta devdek devdek barvasta yigit ham turibdi yigitlar aka uka bo'lishsa kerak nega desangiz hammasining afti bir biriga o'xshab ketadi uchovi ham velosipedda juda tez haydab kelishgan bo'lsa kerak hansirab turishibdi yog'oq qorning hovlisi shumi so'radi kampir shu yer yutur o'zi uydami uyda lekin o'rinlardan tura olmaydilar. mast bilib yotibdilar mast to'rt kishi birdan so'radi ha mast obzamzamdan ko'p ichib mast bo'lib qoldilar shunday deyishimni bilaman sochi to'zqigan xotin o'zini eshikka urdi ketidan yigitlar ham kirib borishdi bir nafasda hovli to'polon qiy chu'q bo'lib ketdi nima gap bo'ldiekin deb ichkari hovldan o'sma qo'yib o'tirgan eshon oyim ham bir qoshida o'sma bir qo'shi o'smasiz yugurib chiqdi bepul tomosha ko'rish uchun qo'sni qo'shnilari ham chiqishdi bundan 4 kun avval sochi to'zg'igan xolaning kichik o'g'li o'lib qolibdi o'g'limni topib berasan nomard deb nuqul qo'ri pochchamgade Qo'rib pochcham bersalar qattiq mast bo'lib qolgan ekanlar shunchaqochsa nuqul ruschalab Nihoyat bir azan, deyip, qoğlu qoğlu galaş, sahal, Rus mahal muborak boshlarini ko'tarib kim u bemahalda shovqin ko'targan yani, deb so'radilar piyanista bolamni o'ldirding shuhratjonimni topib ber deb an xola qora pochchamning soqoliga yopishib qoldi qoldiku odamlar ajratib qo'ymaganda kim biladi bu janjal nima bilan tugardi qora pochchamning kayfi ochib ko'zlari katta katta ochilib ketdiyu gandraklab sekin o'rinlaridan turdilar nima gap o'zi shuhratjonim o'ldi o'lgan bo'lsa joyi jannatda bo'lsin ollohu akbar shunday deb qora pochcham sekin eshikka chiqib ketmoqchi bo'lgan edilar ayol u kishining yo'lini to'sdi to'xtang o'sha kuni bizning uyni qanday topib borgan edingiz aytdim aytdimku xobimda ayon bo'lgan ayonbo'nedi ismichi axir siz shuhratjonimning nomini aytib kirib bordingiz ismi hanka, ham kasali ham xobimda ayon bo'lgan edi deb qo'ydilar qo'ri pochcham axir siz meni o'sha kuni sariq sariqqo'y suyishga majbur qildingiz issiqxona terisiga bolaginamni o'rab yetti xil mevaning novdasi bilan savaladingiz endi doktorga ko'rsatmang inshoolloh o'g'lingiz ertagayoq chopqillab ketadi dedingiz bechora jonim doktor chaqiring deb biram zo'rlandiki biram zo'rlandiki o'ligini ko'rgan doktorlar bir kun avval bilganimizda kasalik hech gap emas ekan olib qolardik deyishdi voy bolagina ey voy shuhratjonim ey shu piyanistaning gapiga kirguncha onangning o'zi o'lsa Ayol shunday bir alam bilan yig'ladiki to'planganlar ham o'zlarini tutolmay hung hung yig'lab yuborishdi işte. mehrim qattiqligi bilan nom chiqargan bo'lishimga qaramasdan ishonsangiz shu paytda men ham yig'lab yubordim shuhratjonim dilarmonim bilan ketdi armon bilan ketdi deb bi yig'lardi ayol demak masala ravshan men ahmoq qori pochchamning gapiga kirib qishloqma qishloq yurib kasallarning kasali qanaqa ekanligi ismi nima ekanligini bilib kelar ekanman qori pochcham hobimda ayon bo'ldi deb asta borib bechoralarni shilib kelar ekanlar e bo'talog'im deb yelkamni silab qo'yishlarida gap bor ekanda shartta o'rtaga otildim xolajon meni taniyapsizmi yo'q seni tanimayman uyingizga kirib o'g'lingizning ismini kasali nima ekanini so'ragan edim ku voy esim qursin kirgan eding kasal qarindoshimizni axtarib yuribman deb eding shundan keyin butun voqeani to'planganlarga sharta sharta gapirib berdim ziyodon makiyon elash to'lash degan qishloqlarga ham borib kasallarni surishtirib kelaman deb yo'llarda rosa itlarga talangan edim ana shulargacha hammasini gapirib berdim bu betafiqning gapiga quloq solmanglar deb xuddi de, bo'g'ib tashlamoqchidek ikki qo'lini changak qilib tishlarini g'ichirlatib qo'ri pochcham men tomonga qarab bostirib kela boshladilar bu aqıldan, o, cian, bu aqldan ozgan bola joni o'qib dam solib odam qiling deb bergan edi mana bunday <coughs> qilib bo'g'ib tashlamoqchi bobhiedimu qo'ri edilar mengae lipetib qoiqlarning tagidan o'tdim o'tdimda bexavotirroq joyga borib obzamzamni sizicarkanizu aqaldan biz ozar ekanmizda deb qo'ydim xuddi shu payt suvchib to'zg'igan xolaning o'g'illari domla pochchaning ikki qo'lidan mahkam ushlab qani oldimizga tushsinlarchi deyishdi qayoqqa borar ekanman sizni hoziroq prokurorga topshiramiz prokurorga ha prokurorga prokurorga topshirmaguncha o'lgan okamizning alamidan chiqolmaymiz chuchvarani xom xosanasizar uyimga bostirib kirib meni o'ldirmoqchi bo'lganlaring uchuno'i sudga beraman deb shovqon solib qoldilar qo'ri pochcham hali sizlar meni bilmas ekansizlar yigitlar qo'ripochchamning ikki qo'ltig'idan olib kalta oyoqlarini yerga tekkizmay dikonanlatgancha olib chiqishayotgan edi to'xtanglar to'xtanglar deb oyoqlarini pitillatib qoldilar qora pochcham men kiyimimni almashtirib chiqay bo'lmasa lekin siz tuhmatchilar bilan o'sha yerda gaplashaman ey parvardigor qanaqa kunlarga qoldima qo'ri pochcham shunday deb go'yo kiyinib chiqsalar butun dunyoni ostin ustin qilib yuboradigandek bir vajohat bilan ichkari hovliga kirib ketdilar besh minut o'n minut ey boringi yigirma besh minut kutdik hamki qani endi qori pochcham chiqsalar bir mahal ko'cha eshik tomondan hovliqqancha mirobiddin xo'ja kirib keldi qo'ri pochcham qochdilar dedi u entikib qochdilar baravarga so'radi yigirmanchi og'li odam katta ariqning bo'yida ko'rdim motorli velosipedga minib tog' tomonga qarab qochib ketyaptilar yo'pirilib ichkari hovliga kirgan edik chindan ham hech kim yo'q bog' tomonga chiqadigan eshik lang ochiq oldimizga paxol solib ketibdiyu deb baqirdi qasos olgan kelgan azamat yigitlardan biri keyin ko'chaga chiqib uchovlari ham shoshilinch velosipedga o'tirishdi men ham ustozim bilan hech bo'lmasa xayrlashib qolay degan yaxshi bir niyatda mirobiddinxo'janing motorli velosipedini bir soatga so'rab oldimda orqalaridan quvib qol qoldim maktabimizda biladigan velosiped poygalarida ilgari ham ko'p qatnashgan edim ammo bunaqangi poygani o'layekan birinchi marta ko'rishib qasos olgani kelgan yigitlar chinakkan pahlavon yigitlar ekan yarim soat deganda qori pochamni quvib yetishdi ustozim avra cho'ponlarning o'ngirini pirpirlatib hayvatli bir qushdek 200 metr oldinda uchib borar edilar yigitlar butun vujudlaridan ter chelaklab quyilayotgan bo'lishiga qaramay tinmay pedalni tepib olg'a intilishardi qo'ri pochcham ilgari ham shunga o'xshagan qudi qodu, qudilarda ishtirok etib tajribalari ortib ketgan ekanmi yoki uzunquloq perim madad qilyaptimi ishqilib ham hamj qochmay o'yin ko'rsatib yigitlarni jig'iga tegib jahlini chiqarib qochyaptilar matorni ochirib sekinlatib boradilarda yigitlar yetay yetay deganda motorni o't oldirib yana juda juda oldirlab ketadilar nihoyat tepalikka chiqayotganda yigitlar holdan to'yib ketma ket velosipedlardan yiqilib tushishdi abbo mug'ambir ey deb qo'ydi biri entikib dedek kuchi bor ekan dedi boshqasi qaytdik dedi uchinchisi hafsalasi pir bo'lib dovoning tepasiga esan, omon chiqib olgan qoripocham velosipeddan tushib salalarning uchi bilan yuz va peshonalaridak terni artib menga qarab qo'llarini musht qildilar sen hali qarab turdigin degan bo'lsalar kerak men ham darrov ikki kaftimni og'zimga kuvacha qildim da oyog'ingizni uqalab qo'yaymi taqsir deb baqirdim tog'dan qaytib kelgunimizcha azamat yigitlar negadir bir birlariga gap qo'yshishmadi o'sha kuni qishloqda har xil gaplar tarqab ketdi xotinlar chollar ilgari qori pochchamga dam soldirib ketgan kasalmand odamlar to'p to'p bo'lib olishib yog'oq qori uzunquloq berimning qarg'ishiga qolibdi yo'g'e u kishi makkatilloga ketibdiku qip qizil panista ekan hujrasidan yetmishta butilka chiqibdi o'ziyam ko'hna bisot boy edida to'g'ri aytasiz qo'shni g tillasi ham bor edi singari gaplarning keti uzilmas edi men bilsam hammasidan xabardor bo'lganim uchun odamlarning bu yoqqa kelchi bir boshdan gapirib ber deb chaqirganlarga ham parvo qilmay sovun olib magazindan qaytar edim ko'chada taxta qo'ltiqlab ketayotgan zokirga duch kelib qoldim men keyingi paytda nimagadir zokir bilan nuqul ko'chada uchrashadigan bo'lib qoldim dars tayyorlayman deydiyu doim mana shunaqa ko'cha changitib yuradi qo'ri po'cha qo'chib ketibdi endi nima qilasan xuddi ajab bo'lsin degandek bir ohangda so'radi zokir nima qilardim endi sen bilan dedim deim oheamda zokira qo'lidagi taxtani yerga qo'yib gapida davom etdi endi men hech shunaqa ishlarga yurmayman rostini aytsam sherik endi sen bilan kamroq bordi keldi qilaman oyim hoshimga qo'shilsang odam bo'lmaysan deyapti mana orfga qo'shilib odam bo'lib qoldim sen kuziki imtihon emas yaxshisi oltinchi sinfda ikkinchi yili ham qolib o'qish kerak deb eding mana shu gaplar g'irt yolg'on ekan kuratorimizga aytgan edim bu dangasaning gapi deb meni urushib berdi menchi sherik algebrani ham topshirdim hisobga usta bo'lib ketgandirsana bo'lma rost sherik hisobga juda usta bo'lib qoldim o'qituvchimiz o'zi sen bo'ladigan bo'lasan deyapti hozir baqiringga bitta tepsan yelkangga ikkita mushtlasamu shuni uchga ko'paytirsam hammasi ha, ha, nechta bo'ladi Ya, sherik meni urmoqchimisan yo'q urmayman qani aytchi nechta işte, bo'ladi umumiy yig'indisini so'rayapsanmi hozir qo'lingni musht qilmay turda adashib ketyapman hozir 15 ta bo'ladi topding qaddingni ur qani yur endi taxtangni eltishib beray taxtaning bir uchini zokir ikkinchi uchini men yelkamga qo'yib oriflarnikiga jo'nadik yo'l yo'lakay zokir orif tashkil qilayotgan kutubxona to'g'risida gapirib berdi uning aytishicha bunaqangi kitobga boy kutubxona butun dunyoda ham topilmas emish darslikdan boshqa hamma kitobni o'sha yerdan olsa bo'larmish hatto qalinligi bir qarich keladigan kitoblar ham bor emish mana shu taxtani so'kichak qilish uchun olib borayotgan <laughs> <laughs> emish umuman orifning <laughs> aytishicha kitoblarni ozoda saqlash uchun oynali javondan so'kichak yaxshi bo'lar emish so'ykichakni kim qilib beradi kim bo'lardi menda Voy boy, sen hali mix bilmaysan-ku? orif <laughs> o'rgatib turgandan keyin bilaman-da. menga qara kitoblarni to'plab to'plab keyin nima qilasizlar O'qiymiz-da. orif uxlagandan kitob o'qigan yaxshi deydi sherik seni ham ro'yxatga qo'shib qo'ydik kitob o'qiging kelsa kirib avval qo'l qo'yasan da, istagan kitobingni olaverasan biz ikkinchi sinf bolalariga kitob bermaydigan bo'ldik Bilasang-ku, ularning qo'liga kitob tushsa rasmini qirqib olib qo'g'irchoq yasashadi gap bilan bo'lib orifjonnikiga borganimizni ham bilmay qolibmiz orif qo'lida dastarra biz ko'tarib kelgandan sal kaltaroq bir taxtani aralayotgan ekan bizni ko'rdi yu sevinib ketdi hammadan ham taxtaga xursand bo'ldi darsxonasining to'riga qilayotgan so'ykichagi bitay deb qopdi menga ko'rsatib qalay deb so'radi taxtasini randalamasanku shunisi yaxshi randalasa silliq bo'lib kitob turmaydigan bo'lib qoladi tushuntirdi oruf o'sha kuni oyim sovulni tezlik bilan keltirib bergin deganini ham unutib kun botguncha orifnida qolib ketdim so'kichakni bitkazgunimcha uchovimiz ham uydan chiqmadik sariq devna minib 13 bob qotillar maslahati kechasi bilan qo'rqib uxlay olmadim ko'zim uyquga ilindi deguncha qora pochcham orqa tomondan pisib kelib xuddi tovuqni tappa bosgandek bo'sadida ikki qo'llab bo'l. ha hali senmiding meni sharmanda qiladigan deb qiynay boshlaydi qo'rqib uyg'onib ketaman uyg'onsam yo og'zimga ko'rpa deyori kelib qolgan bo'ladi yo yerga qarab yotib qolgan bo'laman bir mahal tushimda qornim tarsillab yorilib ketgandek bo'ldi endi ovqatni qayerimga yerekanman deb xafa bo'lib yig'lab yig'laganimcha uyg'onib ketdim qori pochcham ikkovimiz o'rtamizdagi sirni birovga aytsang qorning yorilib o'lasan degan edi demak endi qornim yorilar ekanda deb qo'rqib ko'zimni ochib o'zimga quloq solib yotdim kun chiqib qoldi hamki qornim yorilmadi demak meni qo'rqitish uchun shunday degan ekanda deb ko'nglimni to'k qilib xursand bo'lib o'rnimdan turdim yetti marta kelishib uch marta eslab muzdek suvda mazza qilib yuvindim keyin husayni uzum bilan choy ichdimda qori pochcham hoy nahoy uzunquloq otam mozorida berkinib yotgandir qani bir bolachi ehtimol belini uqalab qo'yishga to'g'ri kelar degan o'y bilan to'ppa to'g'ri ziyoratgohga jo'nadim qori pochamning hujrasiga har kuni cho'pqillab kirib boraverardim bugun negadir to'ppa to'g'ri kirib borishga botina olmadim. tushim o'ngidan kelib qori pochcham bo'g'ib o'ldirib qo'ysa ko'nglimdagi orzularim amalga oshmay qolib ketishdan qo'rqdim hamisha mushkulimni oson qiladigan qadrdon qalpoqchamni boshimga kiyib ichkari kirib bordim yog'o qori pocham o'tiradigan atlas ko'rpachalar to'shalgan marmar supachada bugun negadir rasmga tushayotgandek savlatli bo'lib xoda yutgandek kekkayib botom qora amaki o'tiribdi boshida oppoq salla egnida olacha chopon tasbeh o'girib bir narsalarni pichirlab o'qiyapti hujraga kirishim bilan orqamdan danak qori pocham ham kirib bordi xo'sh mulla danak keldingizmi tasbeh o'girishdan ögür, to'xtab so'radi bodom qori amakim avvalo eshikni ichidan berkitib qo'ying barakalla qani endi berroq kelib o'tiringchi ko'p ajoyib ishlar bo'ldimi nimasini aytasiz xo'jam ammo lekin xalq yong'oq qorini beron qilib o'ldirganda savobga qolardi-da. qochib qoldida bilmasa o'ldirish ham gapmi terisiga somon chiqardi endi mulla danak u kishining o'rinlariga bugundan e'tiboran men o'tiraman a og'zini va ko'zlarini katta ochgancha angrayib qoldi danakqo'ri pochcham nima o'zlari ham umidvormidilar 30 yildan buyon yog'o qora hazratlari o'rnimga sizni qoldirib ketaman deb kaminaning ko'nglini gul gul yashnatib keladilar bugun men murodu maqsadimga yetdim kaminani kechiring ammo bu o'rin shu soatdan e'tiboran meniki bo'lsa deb sekin bodom qoriga yaqinlashdi danak qo'ri pochcham avvalambor uzunquloq ota hazratlarining avlodlaridan bo'laman so'ngra yong'o qori bu o'rinni menga o'ttiz besh yildan buyon va'da qilib mulla danak belni mahkam bog'lab xizmatni qilavering o'zimdan so'ng bu mozorni sizga xat qilib berib ketaman deb ko'nglimni tog'dek ko'tarib keladilar chuchvarani xom sanabsiz danak mulla o'zlari xom sanabdilar mulla bodom bu o'ringa siz noloyiqsiz ovozini bir parda yuqorilatib dedi bodom qori amakim sababkim halqumingiz nopokdir kuni kecha qisir g'o'najinni bo'g'oz deb pulladingiz va yana kolxozning polisiga qorovul bo'lib turganingizda yetti put piyozni bir qadoq ko'knoriga almashtirib ichgansiz yo navzambilloh no, yoqasini ushlab o'rnidan turdi darak darakbori pochcham halqumon nopok deb o'zlarini atamoq darkorki bog'lardan kesib olingan behi tayoq makkatillodan kelgan hassay muso deb avomni aldab yuribdilar qarasam ikkovlari o'rtasidagi janjal hali beri tugaydigan emas kechasi uyqudan qolgan emasmanmi bu yoqda uyqum kelib ko'zlarim yumilib ketyapti nariroqdagi bo'sh ko'rpachaga cho'zilib to'satda uxlab qolibman qancha uxlaganimni eslay olmayman bir mahal ko'zimni ochsam ikkovlari bir o'ringa o'tirib olib xuddi yelimlab qo'yilgandek bir birlariga qapishib yelkalari bilan hadeb biri ikkinchisini itaryapti qani nariroq o'psinlarchi deydi bodomqori yo'q o'zlari nariroq o'psinlar deydi danakqo'ri pochcham o'zi uyqudan zo'ri bo'lmas ekan shu paytda men o'zimni shuncha hushyor tutishga harakat qilsam ham baribir yana uxlab qoldim nazarimda bu gal uncha uzoq uxlamadim shekilli nega desangiz ko'zimni ochganimda ikkovlar hamon bir joyda o'tirishar edi endi ular yong'iq qori hammamizning obro'yimizga putur yetkazib qo'yishdi endi mana bu lagerni qurayotganlar kuchayib hech kimdan hayiqmay bugun erta uzunquloq berimning qabrlarini buzib tashlaydi shuning oldini olishimiz kerak deb maslahat qilar edi danak qori endi odamlar bizning gapimizga kirmaydi deb bu taklifga qo'shilmadi xo'sh unda nima qilamiz mulla bodom abdushukurovni o'ldiramiz danak qori juda qo'rqoq ekan bu gapni eshitib rangi quti o'chib ketdi rangingizdan qayting qaror qat'iy aks holda uzunquloq berimning qabrlaridan judo beramiz. men bu ishga bosh qo'sholmayman qaltirab dedi danakqori poccham yaxshisi mozor ham o'zingizga bo'la qolsin menga xatma qur'on bilan janozadan tushgan pul ham yetadi sizning yuragingiz dadilroq qo'rboshiga yigit bo'lgansiz botirsiz keyin ikkovlari abdushukurov amakini qanday hech kimga bildirmasdan o'ldirish to'g'risida rejalar tuza boshlashdi bu ishni mana shu lagerda tilanchilik qilib o'tiradigan beli bukri soqoli oppoq oqargan bir darvish bor edi o'shanga topshiradigan bo'lishdi bukri bukri emas balki qizil yulduz kolxozining omborchisi sultonov degan yosh yigit ekan o'n yilga qamalib ketayotganda qochib mening ustozim bo'lmish yong'oq qoridan panoh so'rab kelgan ekan qori pochcham o'z qo'li bilan oppoq soqol yasab berib boshiga ham yasama soch kiygizib beli bukri bo'lsin deb yelkasiga uvada bog'lab uzun quloq pirimga xizmat qil deb tayinlagan ekan yong'oq qori ko'p puxta odam edilar deb so'zini tugatdi bodom qori amakim danak qo'riga tashqariga chiqib darvishni chaqirib keling deb buyurdi men qora oshqovoqning yarim pallasini bo'yniga o'sib olgan bir yildan buyon qo'liga ham yuziga ham suv tegmaganidan soch soqoligacha sarg'ayib ketgan juldur kiyimli bu darvishni har kuni ko'raman gaplashaman kun bo'yi tilanchilik qiladi aziz avliyolarning she'rlarini aytib boshini tebratib paranji yopingan xotinlarni rosa yig'latadi cho'ntagidagi bor pulini qoqib oladi she'rlarni ko'p eshitganimdan ohangi yoqib qolgani uchunmi hatto uni yodlab ham olganman bismillodin bayon aylab hikmat aytdim toiblarga durru gavhar sochdim mano riyozatni qattiq tutib qonlar yutib men daftari sonin so'zin ochdim mano dana qora darvishni boshlab kirdi darvish uzun ergay tayoqqa osilib bodom qora amakimga ta'zim qilib qo'l qovushtirgancha buyruq kutardi xo'sh mulla mullabolta ishlar qalay bir navi pul yaxshi tushmayapti pulni qo'ya turing hozircha qo'lini siltab qo'ydi bodom bodomqori sizni xavf xatardan ogoh qilib qo'ymoqchiman qanaqa xavf qaddini rostlab ko'zlarini o'ynatib so'radi darvish sizni bu yerda ekanligingizdan hech kimning xabari bormidi xudoy taolodan boshqa hech kimning xabari yo'q lager qurilishining direktori Abdushkurovni taniysizmi taniyman lekin u meni tanimaydi shu odam sizning kimligingizni bilib qolibdi kecha yonimdan o'ta turib ivirsimay o'l degan edi ya dedi darvish tashvishlanib ha barakallo xursand bo'lib dedi bodomqora amakim shu odam sizni melisaga chaqib bermoqchi melisaga qattiq qo'rqib ketdi shekilli darvishning ko'zlari naq joyidan chiqib ketayozdi ha melisaga tasdiqladi danakxori pochcham ham men hoziroq borib uni chavaqlab tashlayman darvish yonini paypaslab pichog'ini axtara boshladi ichakni boshiga salla qilaman hay hay o'zingizni bosing shaytonga hay bering nasihat qildi bodomxori keyin abdushukurovni o'ldirish yo'llarini axtara boshlashdi pichoqlab o'ldirish bu bo, jinoyat bo'lar ekan shuning uchun darvesh uni yani, o'ldiradigan o'ldiradiganu qori pochcham ertasiga odamlarga yigit bechora peri mozorini buzib o'rniga lager quraman deb o'z joniga jabr qildi bu xudo taloning g'azabini keltirdi xudo o'z omonatini oldi qo'ydi iz yosh bolalarga jabr bo'ldi deb hammadan oldin yig'laydigan bo'ldi kechasi el uxlaganda qishloqqa tushib borib o'z uyida uxlab yotgan o'rnida bog'asiz de, deb davom etdi bodomqori amakim tinch bo'lsin taqsirim kulib qo'ydi darvich bunaqangi ishni biinchi qilayotganim yo'q xudoga shukr. ishim doim o'ngidan kelgan iloyo omin qo'l ko'tarib fotiha berishdi qorlar. xayrli ishingizda uzunquloq perim madadkor bo'lsin ziyoratchilar ko'payib nazri niyozga baraka kirsin olohuakbar har kuni fotiha o'qib o'rganib qolgan emasmanmi qayerda o'tirganimni ham unutib men ham ovozimni cho'zib oblo akbar deb yuboribman yashirmay qo'ya qolay shu paytda o'zimni yo'qotgudek shoshib qolgan edim nima qilishimni ishni nimadan boshlashimni bilmaymande qori pochchamning qo'lidagi beha tayoqni olib hammalarini savalab ketay desam o'zingdan katta odamni ulish aqldan emas shartta o'rnimdan turib uchastkavoy militsionerni axtarib ketdim uchastkavoy amaki qiladigan ishi bo'lmagani uchun qishlog'imizdagi aptekachi bilan kun bo'yi shaxmat o'ynab o'tiradi uni bugun ham xuddi aptekaning o'zidan topdim amaki amakijon deb yuboribman osongina topganim uchun o'zimda yo'q sevinib sal o'zingni bos nima gap o'zi xavtirlanib o'rnidan turdi uchastkavoy amaki siz bolta sultonovni tanimidingiz taniyman ikki yil avval qamoqdan qochgan men uning qayerdaligini bilaman rost aytyapsanmi negadir yonboshidagi naganni paypaslab qo'ydi uchastkavoy amaki menga qara sen anavi ro'za traktorchining o'g'limisan topdingizyog'i qori uxlab yotganda ushlab bergan senmiding o'sha men edimda deb qo'ydim yaxshiroq gap eshitsam kerak deb taltayib agar bu gaping ham rost bo'lsa men senga men seni ro'yxatiga yozib qo'yaman yo'q yaxshisi militsiya nachalnigiga aytib katta mukofot olib beraman amaki menga mukofot kerak emas dedim shoshib pishib Mengacha kitob soladigan bitta jovoni olib berasiz men uni orifga sovg'a qilmoqchiman ketdik dedi uchastkavoy amaki qizil shapkasini boshiga kiyib gaping rost bo'lsa bitta emas ikkita javonni olib beraman oradan yarim soat o'tar o'tmas deydiyu o'qib dey, xotinlarni yig'latib o'tirgan darveshning qo'lini orqasiga bog'lab egiga yelim bilan yopishtirib olgan uzun soqolini yulib tashladi qani yur dedi uchastkavoy amaki yelkasiga naganning so'pi bilan turtib javo esingizdan chiqmasa, amaki deb qichqirdim orqalaridan sariq devona minir <laughs> 14 to'rtinchi bob uzunquloq ota yoki urg'ochi eshak qissasi yuguraverib rosa holdan toygan ekanman muzdakkina tosh ustiga o'tirib ham narsalar to'g'risida o'ylanib ketdim o'ylab o'ylab zerikkanimdan keyin qo'ltig'imda turgan qalpoqcham bilan shiringina suhbat qurdim bayli senga qalpoqcham hammasi sen tufayli bo'lyapti ho'p desang uchastkavoy amakiga aytib senga ham bir mukofot olib bersam menga mukofot kerak emas tilga kirdi qalpoqcham hozir o'rningdan turib bodom qorning orqasidan yugur uni qayerdan topaman uyga ketyapti yo'ldan topasan shartta o'rnimdan turib qadrdon qalpoqchamni boshimga kiydimda nariroqda ziyoratchilar qozonda sho'rva pishirayotgan ekan yong'oq qora pochchamning haqlari deb go'shtning yarmini oldimda yo'l yoaka yeb bodom qora amakimning orqasidan yugurdim qorin go'shtdan to'ygan odam yaxshi yugurishini men o'shanda bildim ishonasizmi yarim soatlik yo'lni o'n besh minutda bosib qo'yibman a Qora amakim yo'l yurganda men uyqumda gapirib chiqqandek u ham gapirib yurar ekan mana hozir ham ovozini chiqarib javrab boryapti ey parvardigori olam marhamatinga ming qatla shukr. mana eson omon kattagina mozorning shayxi ham bo'lib oldim kechalari qilgan nolamni tezroq yong'oq qorini gumdon qilgin deb qilgan iltijolarimni inobatga olibsanda mana endi jaraq jaraq pullar nazuru niyozlar meva cheva o'z oyog'i bilan yurib keladigan qo'yyu echkilar bir mahal qarasam bodom bodomqora kim haligi radiodan mulla do'stning ashulasini beradiku xuddi o'shaning ohangiga moslab a ashula aytib yelkalarini u'chiribo'ybo'ladimi mulla bodom oving keldi oving keldi davringni sur, doving keldi doving keldi ho doving keldi deb ashulani vayn qo'yib yana birov ko'rib qolmadimikin deya u yoq bu yog'iga qarab qo'yadi deng juft bo'lsin qora pochcha deb yuborganimni o'zim ham bilmay qoldim qora amaki atrofga ko'z yugurtirib hech kimni ko'rmagach qornim quldiradi shekilli deb qo'ydi o'ziga yana eshitaylik dedim yana a birov gapirgandek bo'ldimi ha men gapirdim tovba sen kimsan o'zi men hoshimjon yo'q men dev bo'laman dev ey xudo ey xudovando qora amakim og'zini katta ochib ko'zlarini olaytirib qo'idai tayoqdek qoti qoldi anchadan keyin o'ziga kelib o'ng va chap tomonlariga dam soldida mendan nima istaysan ey ulug'diyu deb so'radi hozir borib uzunquloq perimning mozorini buzasiz buzasiz ha tekislab tashlaysiz o'rniga yozgi kinoteatr solinadi nima qabrni boshqa yoqqa ko'chiramizmi ko'chirsak ham bo'ladi qani orqaga qayting deb qo'lidagi hasan tortib olib o'sha bilan sekin turtib qo'ydim qora amakimni bo'lmasa joningizni olaman qora amaki qanaqa voqea yuz berayotganini aqli yetmay o'ngimi tushimi hatto shuni ham aniqlay olmay qo'rqa pisa duolar o'qib mozorga qarab yo'l oldi nima qilish kerakligini ishni avvalo nimadan boshlash zarurligini uqtirib boryapman yo'lda boryaptiyu aroqni ko'p ichib qo'ygan odamdek gandiraklab gandiraklab ketadi ikki marta shataloq otib qochmoqchi ham bo'lgan edi yo'lini to'sib qo'limdagi tayoq bilan yengil yelpi turtib qo'ydim ziyoratgohga yetgach qabrni quchoqlab ey uzunquloq pirim o'zingiz panohingizda asrang deya iltijo qila boshladi qabringizni boshqa joyga ko'chirmoqchilar insujenslar yelkamga tayoq tirab turibdi ey pirim qora makim men nima deb tayinlagan bo'lsam xuddi shunday qildi ziyoratchilarni tilanchilarni qassobu choyxonachilarni lager qurilishida ishlayotgan ishchilarning hammasini qabr atrofiga te'plab boshqa joyga olamiz dedi qaltiroq ovoz bilan ziyoratchilardan yetti kishi hongrab yig'lab yubordi besh kishi yuzini teskari o'girdi uch kishi bu dargohdan darrov jo oldi ishchilarning ko'pchiligi nazarimda qarsak chalib yuborayotgandek bo'ldi qurilish direktori ertalab qora amakim tomonidan o'limga mahkum etilgan abdushukurov amaki qora pochcha siz o'zi ajoyib odam ekansiz dedi sevinib ajoyib bo'lmay o'lay deb qora amakim qabrga ketmon urdi keyin ko'plashib ketishdi hash pash deguncha uzunquloq perimning suyaklari ham chiqib qoldi iye bu eshakning suyagi-ku, dedi qabrdan suyaklarni olayotgan kishi to'planganlar angrayib qolishdi bir xili xuddi ashu deb aksilmoqchi bo'lgandek og'zini ochib, ko'zini bo'lgandekyumgancha bir xili ham ko'zini ham og'zini ochgancha oldingi qatorda turganlar boshini orqaga tashlab orqada turganlar xiyol oldinga egilgancha qotib turishardi nariroqda bodom qora amakim bilan dana qori pochcham xuddi jin chalib ketgandek tildan qolib yoqalarini ushlashib galma gal yelka qisishyapti yo'q otning suyagi dedi odamlardan biri nihoyat tilga kirib kechirasiz bu hachirning suyagi dedi ikkinchisi ziyoratgohning mo'ylovdor qassobi suyaklarni qo'liga olib ko'zini qisib u yoq bu yog'iga nazar tashladida eshakniki dedi ishonch bilan urg'ochi eshakning suyagi odamlar asta sekin o'ziga kelib qabrni yana ham chuqurroq kovlab ko'rish kerak pirimning suyaklari ehtimol pastroqdadir deb iltimos qilishdi qabr yana kovlandi toshdan boshqa hech narsa chiqmadi yigirma choqli odam o'sha atrofni ilma teshik qilib yuborishdi işte. hamki hech narsa yo'q xo'sh taqsir bu bubo'di deb so'radi ziyoratchilardan biri bodam qora amakimdan men yo'g'e yaxshisi mulladanak gapirsinlar orqaga tisarildi qora amakim bu kishi uzun quloq perimning avlodi bo'ladilar yo'q shunday deb orqasiga o'tib bekinib oldi odamlar o'rtasida avval pichir pichir keyin boshlandi qo'rlar bizni yurishgan ekan degan gaplar ham bo'ldi bo'ldipirimning suyaklarini kofirlar o'rniga urg'ochi eshakning suyagini mazmundagi mulohazalar ham o'rtaga tashlandi nihoyat lager qurilishida soqolsiz bir chol o'rtaga chiqib tog'ning ichkarisida bir yuz o'ttiz to'rt yoshga kirgan qobil bobo ismli bir chol yashaydi har gal ko'rgani borganimda o'sha eshakka sig'inuvchilar deb so'rashadi ehtimol o'sha kishidan bir gap chiqar degan edi ko'pchilik chuvilab o'sha cholni olib kelish kerak darrov mashina yuborish kerak deb qoldi hazil hazil bilan haligi soqolsiz cholni qurilishga ishlayotgan bir mashinaga o'tkazib tog'ga jo'natib yuborishdi perimning qabridan urg'ocha eshakning suyagi chiqqani to'g'risidagi shum xabar bir birpasda yaqin o'rtadagi qishloqlarga ham tarqab to 134 yoshga kirgan cholni olib kelgunlaricha ziyoratgohni odam demagani chumolidek bosib ketdi eski paranjani yopinib hatto bu jonim ham kelib qoldi sen nima qilib yuribsan O'zim shunday o'ynab yuribman, tushuntirdim bu jonimga. qobil boboni mashinaning kabinasida olib kelishdi qo'ltig'idan olib yong'iq qora pochcham vaz aytgan tepalikka olib chiqishdi endi bolalarim entikib dedi qobil bobo qarlik qursin charchab qoldim bir oz nafasimni rostlab olay zab to'planibsizlarda hammasini gapirib beraman bu voqeaga bir yuz yigima yetti yil bo'ldi o'shanda men yetti yoshli bola edim pastki qishloqda rahm o'tingach degan bir chol yashardi bechoraning bitta urg'ochi eshagidan boshqa hech narsasi yo'q edi tog'ga chiqib o'tin kesib o'sha eshakga yuklab bozorga borar edi bir kuni tog'dan archa ortib kelayotganda eshak mana shu men turgan tepalikdan pastga tushayotib oyog'i tiyg'onib yiqiladi yu beli chirt uzilib ketadi chol yig'laydi siqtaydi yigirma yil ro'zg'orni tebratishga yordam qilgan bu qari eshakni ko'p hurmatu e'zoz bilan mana shu yerga ko'madi charchab qabrga suyanib dam olayotganda tog'dan begona o'tinchilar tushib kelishib ey bobo bu qanaqa xabr deb so'rashadi chol yig'lab vali ne'matimni ne ko'mdim deydi yarim hazil yarim chin qilib meni yigirma yildan buyon boqib kelgan uzunquloq perimni ko'mdim o'tinchilar bechora cholga achinib bir tanga yarim tanga berib o'tib ketishadi chol uch to'rt yil mana shu yerda tilanchilik qilib rahimqul o'lgandan keyin azizxon eshon bu yerga kelib dahna soldirdi tol chinorlar ektirdi buloqlarning atrofiga ko'rib turganingizdek harsan toshlar yotqizdirdi qabrning ustiga marmar toshdan sag'ana qildirib uzunquloq pirim katta avliyo edilar kofirlar bilan jang qila mana shu qilatepalkyoda shahid bo'ldilar deb boplab ma'rusa qildi shu shu bo'li uzunquloq berimning ovozasi yetti muzofotga tarqalib ziyoratchilar bu yerga seldek oqib kela boshlashdi Kimki bu bo gaplar yolg'on desa uni tosh beron qilishga buyurdilar. ehe bu yerda ne ne eshon bo'yib dav darvon surmadi boshi zamonda ne ne yigitlarning qoni to'kilmadi bosmachilarga g'arshi chiqqani uchun kofir deb atalib bu qabr atrofida ne ne azamatlar qo'ydek bo'g'ozlanib ketdi bir kun men ham bu yerga eshak ko'milgan deb baloy azimga qoldim tog'ga quchib arang qutuldim bundoq qarasam odamlar xuddi gipnoz qilingandek qotib qolishibdi ammo hammalari ham qo'llarini ham musht qilib tishlarini g'ichirlatib turibdi buvijonim bo'lsa nima qilarni shuncha yil aldanib kelgani uchun alamni kimdan olarini bilmay beskak tutgandek dag' dag' qaltirayapti endi so'z qorilarga qorilar gapirsin dedi abdushukurov amaki qori pochchalar qobil bobo gapirib odamlarni og'ziga qaratib turgan paytda xayr mazurni nasiya qilib sekingina juftakni rostlab qolishgan ekan hech joydan topib bo'lmadi odamlardan biri ajoyib bir taklif kiritib qoldi o'sha aqlli odamning ta'rifi bilan eshakning suyaklarini yig'ib sim bilan bog'lab chinorga eng novcha odamlarning ham qo'li yetmaydigan joyga osib qo'yishdi tagida bir parcha taxtachada esa birinchi sinf o'quvchilari ham bemalol o'qiy oladigan katta katta harflar bilan mana shunday yozuv yozilgan edi bir yuz yigirma yetti yildan buyon ishonuvchilar sig'inib kelgan beli sinib o'lgan urg'ochi eshak hazrati quloq perimning suyaklari mana shu bo'ladi qo'l tekkizilmasin shtraf o'n so'm sariq bevni minir o'n beshinchi bob yaproqlar qarsakchalari shunday qilib desangiz ishlarim yana yurishgandan yurishib ketdi buvijonim meni boblab tarbiyalayapman deb o'rtoqlarimdan ajratib olib uyga qamab eshon pochchamga shogirdlikka berib jonginamni qiynayotgan edi endi u bu fikridan butunlay qaytganga o'xshaydi nega desangiz bugun ertalab namozga meni uyg'otmadi ko'zimni ochib buvijon men ham turaymi deb so'radim uxlayver bolam dedi buvijonim qo'l siltab mening aldanganim ham yetar buning ustiga xuddi o'sha kuni ertalab uchastkavoy amakim vadasining ustidan chiqib yuk tashiydigan mashinasiga eskiroq bo'lsa ham bitta kitob soladigan javon yuklab kelib qoldi mashinaning orqasini to'ppa to'g'ri oriflarning ko'cha eshikka to'g'irladik o'zimizning uyga tushirsak ham bo'lar edi ediyu lekin gap so'z ko'payishidan qo'rqdim Bu jonimning odatini bilasiz-ku, axir har xil savollarni qalashtirib tashlashda algebra yo'qtuvchimizdan keyin qishloqda ikkinchi o'rinda turadi nega militsioner senga shkaf keltirib berdi nega boshqaga bermaydi yo yashirincha aloqang bormi degan savollarga ko'milib ketishim turgan gap shuning uchun to'ppa to'g'ri oriflarniga tushiraverdik uchastkavoy amaki shkafni chertib taraqlashini qara deb qo'ydi eski bo'lsa ham yangisidan yaxshi to'g'ri dedim men ham sevinib bo'yab ko'chgan taxtalarni qaytadan qoqsa yangi bo'ladi orif shunaqangi xursand bo'ldiki shunaqangi xursand bo'ldiki shkafning bir chekkasidan ko'tarish o'rniga mening yelkamdan quchoqlab sherik sherik voy deydi nuqol irg'ishlab kitoblarimning hammasi sig'adi endi bemalol sig'adi ming rahmat senga hatto o'zing ham sig'asan deb yana ham xursand qilib yubordim do'stimni oying bilan arazlashib qolgan kunlarning ichiga kirib bemalol uxlayverasan shkafni ko'plashib joyiga qo'yib kitoblarni tartibi bilan terib bo'lgan ham edikki qovog'ini ayron xaltadek osiltirgancha mirobiddin xo'ja kelib qoldi senga aytadigan yashirincha gapim bor deb meni qo'ymasdan tashqariga olib chiqib ketdi sherik maslahat so'rab keldim dedi u shivirlab hayriyat mendan ham maslahat so'raydigan odam bor ekan bu dunyoda deb ishonsangiz shu paytda boshim osmonga yetdi qanaqa maslahat hech kimga aytmayman deb so'z bergin avval birovga aytsam kallamni shartta kesib tashlayman men sherik bugun kechasi qochib ketmoqchiman sen menga yo'l yurig'ini o'rgatib qo'y axir sen bunaqa ishlarga ustasan-ku. nima sen ham qalpoqcha topib oldingmi deb yuborganimni bilmay qolibman aytishga aytdim, aytdimu qo'ltig'imda turgan qalpoqchamni paypaslab kirdim. yo'q joyda turgan ekan qalpoq topganim yo'q dedi murobiddin xo'ja men bilasanmi yangi do'pimni kiyib qochmoqchiman nega endi qochmoqchi bo'lding ishlar chatoq men rasvo bo'ldim yig'lamsirab dedi murobiddin xo'ja hech kimga aytmaysan a xo'p ochig'ini aytaman men o'tgan yili azroil boboni ko'rganman xumga qamab olib meni rosa savolagan, yana tag'in yolg'on gapirib odamlarni aldasang joningni olaman degan rostan a deb qo'ydim jo'rtaga rost oyim mana qo'rlar rasvoz chiqib qochdi endi qishloq o'zimizga qoldi tag'in xumga tushasan bolam deyapti men endi tushmayman desam o'yin boshimga mushtlab tushmasang teringa somon tiqaman deydi bu yoqda Azroil bobodan qo'rqaman qo'ri pochchalarni ham oyimni ham hammasini yomon ko'rib qoldim yo'q oyim o'zlari yaxshi-ku, mana shu yolg'on gapirtirgan yomonda bu yoqda o'qishim ham rasvo bo'lgan xumda o'tirib o'yinga tushaverib hamma yoqni ikkiga bostirib yuborgan ekanman ko'chmay qoldim 6 oltinchida qolib ketganman bir xil vaqtda nima sababdanligini bilmaymanku ammo gapga gə juda chechan bo'lib ketaman o'zimdan katta odamlarni ham og'zimga qaratib o'tirgan paytlarim ko'p bo'lgan shu topda ham gapdonligim juda tutib ketdiyu xo'jani ham hash pash deguncha uydan qochish to'g'risidagi fikrdan butunlay qaytardim qo'ydim o'qish masalasida esa tashvishlanma dedim ikkovimiz birga o'qiymiz xo'p desang derazaning yonidagi katta partada birga o'tiramiz men bu yer albatta sinf sardori <laughs> bo'lsam kerak seni tozalik komissiyasiga rais qilib qo'yaman qara qo'llaring oppoq qina tirnoqlaring olingan oyingni hali aytganimdek shu bugundan qoldirmay o'zim ko'ndiraman lekin mening borishimni avvaldan <laughs> aytma xo'pmi xo'p dedim Robiddan xo'ja xursand bo'lib demak kelishdik qani oppoq qo'lingni bir qisib qo'yaychi tozalik komissiyasining bo'lajak raisi deb qo'llarini qattiq qisib peshonasidan o'pib qiqirlatib kuldirib do'stimni kuzatib qo'ydim uyga kirib so'ra xolamning odamlarni aldaydigan katta xumini qanday qilib sindirsam ekan deb har xil rejalar tuzayotgan edim ko'chadan avval mashinasining signali ketidan bolalarning qiyqirig'i hoshim deb chaqirgani eshitildi tashqariga chiqib kelgan bu buvijonim hoshimjon chiq o'g'lim keldi deb qistadi lager qurilayotgan joyga borib tosh terarmishsizlar chiqmayman bu buvijon dedim jo'rtaga nega endi chiqmaysan bolam men siz bilan o'tirib bu yerda har xil she'r o'rganaman narigi dunyoning payidan bo'laman nima qilaman esi yo'q bolalarga qo'shilib narigi dunyosi qurib ketsin shunday deb bu buvijonim menga yaqinlashib asta meni tizzasiga oldi erkalab peshm o'pdi obbo o'zimning eslik o'g'lim ey joningning 60 yil eshakka sig'ingani ham yetar Sen seni behuda qiynab qo'yibman mayli yomon yo'qsang ham o'rtoqlaringning ichida bo'l tur endi qarab qolishdi işte. sharta o'rnimdan turdimda buvijon mana shu gapingiz uchun sizga albatta ko'zoynak olib beraman deb tashqariga chiqa boshladim umringdan baraka top bolam yo'q buvijon qo olib beraman qavan yugurib ko'chaga chiqib ketdim 5 donnalik katta mashina liq to'la bola ekan meni ko'rishlari bilan qiyqirishib darrov qo'limdan tortishdi qancha vaqtlardan buyon bunaqangi ko'pchilik bo'lib to'planmagan edik sevinishib qarsaklar chalib ashula boshlab yuborganimizni o'zimiz ham bilmay qolibmiz sheriklarim mening o'yinlarimni sog'inib qolishgan ekan men ham tarang qilib o'tirmay darrov kabinaning tomiga teskari o'tirib o'ynashga tushib ketdim bo'sh bola bo'sh bola o'yinlari 5 bola 5 bola deyishib qarsak chalishganda egilib hammalarga salom berib qo'yaman o'yin kulgi bilan ziyoratgohga yetib borganimizni sezmay qolibmiz mashinadan tushib birinchi qilgan ishimiz chinorga osib qo'yilgan eshakning suyagini tomosha qilish ostidagi yozuvni o'qish bo'ldi orifning fikricha eshak deganda ikkita she' şey yozilar ekan men darrov e'tiroz bildirib nega endi ikkita she'r şey yozilar ekan qari eshakka bitta she' şey işte, yozishsa ham bo'laveradi deb zo'rg'a ko'ndirdim shu atrofda bir yo'la 5 ta buldozer ishlab o'nqir cho'nkirlarni tekislashayotgan ekan tekislangan yerlardagi tuproqdan chiqib qolgan katta kichik toshlarni tezroq terib olishda işte, yordamlashishimiz kerak ekan o'ng tersini surishtirib o'tirmay ko'ylaklarini yechib har tomonga uloqtirdikda ishlash mana bunaqa bo'ladi deb ishga tushib ketdik men darrov 20 chog'li bolani ajratib alohida brigada tuzib nariga brigadani musobaqaga chaqirdim bilasizku qishlog'imizning bolalari sho'xlik qilib doim oyilaridan gap eshitib yursa ham ammo ishga kelganda katta odamlarni ham qochiradi ikki soat o'tar o'tmas uch baykal yerning toshini terib chinorning tagiga uyib tashladik tag'in ish bormi ko'rsating deb so'radi o'qituvchimiz abdushukurov amakidan bir oz dam olib turinglar hozir buldozer narigi yerga o'tib ketadi endigina ziyoratchilar har kuni maza qilib dam oladigan salqin buloqlar bo'yiga soy ustiga va havo sorlarga o'tirib bir pas dam olsak olaylik deb turgan edik qishloq tomondan xalloslagancha zokir kelib qoldi meni chaqirmabsizlar a dedi u xafa bo'lib chaqirish ham gapmi deb qo'ydi toshtashishda hozircha ikkinchi o'rinni egallab turgan mirobiddin xo'ja mashinaning signalini chalaverib qishoqni ko'chirib yuboray dedikku men bo'lsam bog'da ux, uxlab yotuvdim o'zini oqladi ox, zokir signalni eshitdim, tush ko'rayotgan bo'lsam kerak deb yotaverdim qani menga ham ish bormi bor, bor dedi o'qituvchimiz qani bir kichkinajonga o'ynab yuborchi ki, sizga aytaman deb esimdan chiqib qolgan ekan zokir jindak jinday ku ammo qiziqchilik o'yinlariga tushishda undan o'tadigani yo'q ayniqsa kichkinajonni qiyib tashlaydi hammamiz katta chinoy tagiga to'planib davra olib zokirni o'rtaga <laughs> chiqardik avval uyalib turdi, keyin qo'llarini yoniga qisib san'atini ko'rsata <laughs> boshladi zokir <laughs> kichkinajon kichkina tovuqdan ham kichkina tarvuzdan ham kichkina kichkinajon kichkina tariqdan ham kichkina kichkinajon kichkina qo'yoqdan ham kichkina kichkina, kichkina, yer ko'kni qarsak qiyqiriq -qa ovoz tutib ketdi ishonasizmi xuddi shu paytda xursand bo'lganidan tepamizda chinorning yaproqlari ham bizga qo'shilib qarsakchalar edi o'sha kuni lager qurilishidan qosh qo'rayganda xayrlashdik do'stlarim bilan xayrlashib uyimizga tomon jadal ketayotgan edim to'satdan qalpoqcham sheriklaring bilan uchrashganingdan xursandmisan deb so'rab qoldi bo'lmasamchi deb qo'ydim bugun erta o'qishlar ham boshlanadi xabaring bormi xabarim bor men bu yil yengshumarib o'qmoqchiman unda meni o'z uyimga eltib qo'y dedi qalpoqcham qachon yordamim kerak bo'lsa tortinmay boraver sen uchun hamisha xizmatga tayyorman shunday qilib desangiz men o'sha kuni qadrdon qalpoqcham bilan ikkinchi bor xayrlashdim xayr qalpoqcham dedim ko'zimga yosh olib biz yana ko'rishamiz. xayr qo'noq do'stim dedi qalpoqcham ham yig'lab albatta ko'rishamiz sariq devni minib mening ham do'stlarim bor birinchi bob bir tovoq shirguruch. 26 avgust kuni yo'q kechirasiz 27 avgust ekan 27 yettinchi avgustmikan har qalay o'sha kuni havo juda ham issiq edi-da. qishloq ko'chalari jimjit uzoq ham ushmaydi. tirik jon borki hammasi o'zini salqinga organ orifning kuchugi ham muzdekkina ariqqa bag'rini berib tilini chiqarib hansirab yotibdi daraxtlar ham qilt etmaydi butun narsalar turgan joyda qotib qolgandek tol shoxiga berkingan chumchuqlar ham chirqillashmay qolishgan atrof dim juda ham dim biz bilsak, ya'ni orif zokir ikromiddin olako'z mirobiddin injiq hammamiz tutdan chumchuq bola olib mirzabuvaning bog'idan shaftoli yog'irlab, gumning etagiga cho'milishib mazza qilib o'ynayotgan edik uzoqdan dono chaqirib qoldi beriroq kelsang chi dedim o'rnimdan turgim kelmay yalang'ochsizlar uyalaman bo'lmasa gapingni qattiqroq ayt sizni yangi muallim so'rayapti suvdan chiqqim kelmasa ham yangi kelgan muallim bilan tanishsam tanishib qo'ya qolay deb shoshilib kiyindim kiyindimda uyga jo'nadim borsam chindan ham hovlimizda begona yigit o'tiribdi yoshi yigirma ikki yigirma uchlarda bo'yi novcha o'zi oriq qop qora sochini silliq qilib tarab olgan yaqinga borib tikilgan edim yuzi cho'ziq ko'zlari katta katta peshonasi do'ng bir kishi ekan menga yer ostidan razm solgan edi beixtiyor yurishdan to'xtab assalomu alaykum deb yuborganimni o'zim ham sezmay qolibman hoshimjonmisiz yangi muallim bir bosh uzumni choqalab yeb o'tirgan ekan uni laganga qo'yib sekin turdi da ikki fo'lini menga uzatdi ma'lum bo'lishicha yangi muallimimizning ismi shariflari vohid soliyevich soliyev ekan institutni bu yil bitirib to'ppa to'g'ri bizning qishloqqa ishga kelibdi o'zi algebradan matematikadan dars berarmish bundan 3 kun avval men o'qishim kerak bo'lgan 6 b sinfiga kurator etib tayinlanibdi u bu gaplarni menga emas bu joyimga qarab gapirardi buvijonimga qarab yana davom etdi sinf o'quvchilarining shaxsiy delosi bilan tanishib chiqdim chiqdimu bir xillari bilan alohida alohida gaplashib ko'rishga qaror qildim dedi u yana uzum yeyishga tushib yaxshi qilibsizda aylanay deb qo'ydi buvijonim ham endi opaqi o'z sinfingizdagi o'quvchilarning ota onasi uy sharoiti bilan ertaroq tanishib qo'ygan yaxshida yolg'iz o'zim turaman qiladigan ishimning tayini ham yo'q ota onalaringiz qayerda aylanay deb so'radi buvijonim shaharda lekin uzumlaringiz shirin ekan opaqa osh bo'lsin yeyavering qoqindiq uylanganmisiz yo'g' hali yoshmizu opaqa kiyim boshlaringiz kir bo'lsa tortinmay olib kelavering vaqti bemahal issig'ingizdan ham aylanay o'zim xabar olib turaman Ish qilib, mana shu şu, shumshuqni sal epaqaga keltirib bersangiz bo'lgani dadasi ishdan boshqasini bilmaydi O'z kun bo'yi fermada menga bo'yin egmay qo'ydi bu bola qarang orqangizga otib olib yelgasini uchirib menga muqom qilyapti qani muqom qilganim orqam qichyapti o'shan qashiyapman dedim bu jonim. begona odamga meni yomonlagan uchun sal jahlim chiqib yangi o'qituvchi dadamga o'xshab xotin kishilarning gapiga ko'p ham quloq solavermaydigan bir kishi ekan buvijonim gapiryaptiyu u bo'lsa nuqul uzum yeydi nihoyat uzum ko'ngliga urdi shekilli laganni cho'ri bilan nariroqqa surdi da labidagi shirani oppoq sochiq bilan artayotib qani hoshimjon beriroq k deb qo'ydi so'rning bir chekkasiga omonatgina o'tirdim buvijonim nima ish bilandir boqqa kirib ketdi kanikulni yaxshi o'tkazdingizmi so'radi muallim yaxshi o'tkazdim qanaqa kitoblar o'qidingiz kitob o'qimadim domla nega yoqmadingiz kitob o'qsam shu deng uyqum kelib yuragim qislaveradi. yuragim qislaveradi. muallim hayron bo'lgandek menga tikildi nega endi yuragingiz qislar ekan men o'zi nervinniymanda domla dedim jo'rtaga hazilga olib nerviniymn haliddana qanday qilib нер bo'la qoldingiz domlalar uy vazifalarini juda ko'p berishadi-da, o'chalarni ishlayman deb nервi bo'lib qolganman muallim tizzasiga shappalab urib kulib yubordi qotib qotib kuldi kulganda og'zini katta katta ochib osmonga qarab kular ekan qah qaha ovozidan toldagi chumchuqlar hab har tomonga uchib ketishdi yangi muallimning bunchalik xursand bo'lganini ko'rib men ham gapimni davom ettiraverdim undan keyin singlim oysha ham mendan shunaqa bo'lib qolgan eng kichkina singlim dono ana qarang borkutagida mushuk bolani o'ynatib o'tiribdi o'sha ham нервинный zig'irday qizcha ya şey, zig'ardak emas şey, ikkinchida ikkinchidaoqedi u ham нервнны bog'chada talasha berib, shunaqa bo'lib qolgan biz hammamiz нервniymiz muallim yana kulib yubordi bu gal ham chin yurakdan kulgan bo'lsa kerak nega desangiz ko'zlardan yosh chiqib ketdi obbo hoshimboyey siz ja qiziqchi ekansiz menga ma'qul bo'lib qoldingiz mana shu qiziqchiligim uchun bu joni meni tiriklaying ko'moqchi bo'lib yuribdi arz qildim yangi muallimga nega ko'mar ekanlar bilmasam ish ishqilib tiriklaying ko'masam murodimga yetmayman deydilar muallim menga tikilib kulimsiragancha jim bo'lib qoldi nimalarnidir o'ylab ketdi peshonalari tirishib ko'zlari qisilganini shundoqida ko'rib turibman Bu buvijoningizni xafa qilmang mening ham ana shunday bu buvijonim bo'lganda boshimga ko'tarardim qarang kiyimlaringizni yuvib dazmollab beribdilar hovlilaring hamma hammayoq supurilgan saranjom sarishda. xo'sh darsliklarning hammasi butmi hammasi tayyorda domlajon qani olib chiqingchi g'izzillab kirib uydan katta papkamni olib chiqdim bir xil fanlardan hali darsliklarim yetishmas ekan buni men papkamni olib chiqayotganimda eslab qoldim o'sha kuni muallim meni boshlab borib maktabdan darsliklar olib berdi keyin menga o'xshash quloqroq bo'lgan yana uch uç o'quvchining uyiga birgalashib bordik soy bo'yidagi akromlarnikiga ham birov kirib chiqdik hovllarda hayvona qushlar shunaqangi ko'pki avvaliga hayvonot bog'iga kirib qoldikmi deb ikkovimiz ham hayron bo'lib qoldik domla boshqa bolalarningiga ham kiramizmi deb so'radim qaytayotganda yo'q endi bo'ldi deb qo'ydi muallim nega boshqalarnikiga kirmaymiz biz uylariga kirgan bolalar 5 sinfda yaxshi o'qimagan o'shalar bilan aloqada-aloqada shug'ullanishga to'g'ri keladi demak men bilan ham alohida shug'ullanasizmi siz ham o'tgan yili sinfda qolgansiz demak siz bilan ham alohida shug'ullanishga tayyor keladi gap bilan bo'lib maktabimiz hovlisidagi muallimlarga ajratib berilgan uyga yetib borganimizni ham sezmay qolibmiz o'tgan yili bu yerda er xotin ryabovlar turishar edi eri nemis tilidan malla sochli xotini rus tilidan dars berardi ikkala fandan ham sal chotoqroq bo'lganim uchun bu uyning yaqiniga ham yo'lamasdim hatto o'sha atrofda o'tganda jo'taga teskari qarab o'tardim vohid soliyevich kutilmaganda meni mana shu uyga taklif qilib qolsa bo'ladimi ichkariga sal qo'rqibroq kirib bordimu xoh ishoning xoh ishonmang hangu mang bo'lib qoldim bu yerni kitobxonaning deysiz tog'chalarga ham oriq semiz kitoblarni shunaqangi ko'p taxlashibdiki asta qo'yaverasiz hammasi o'zingiznikimi birinchi savolim shu bo'ldi yo'q riabovniki ham bor tushuntirdi muallim u negadir o'zi juda kam gapiradiyu nuqul meni gapga soladi kun bo'yi mendan so'ramagan narsasi qolmadi nega algebrani yomon ko'raman qochib ketishimning sababi nima qaysi bolalar bilan mushtlashganman yo'g'i qoriga shogird tushishga bu buvijonim nega majbur qildi qishloqda namoz o'qiydigan nechta bola bor qizlar ham namoz o'qiydimi xullas mana shunaqa narsalarni rosa so'radida jurnallar ham rabolarnikimi deb so'radim jo gapni chalg'itish uchun yo'q bular meniki o'qimoqchi bo'lsangiz ola qoling keyin keltirib berasiz shaxmatchi shaxmat ham ularnikimi yo'q shaxmat meniki o'ynaysizmi men shashkani bilamanda qani oling bir kuch sinashib ko'raylikchi lekin bilib qo'ying men qattiq o'ynayman men ham bo'sh kelmayman domla shashkani o'ynayotibmiz o'ynayotibmizu lekin mening xayolim butunlay boshqa yoqda shu kungacha bironta o'qituvchi menga o'zini yaqin olib muomala qilgan emas hammasi bezordan olib bezorga soladi sendan odam chiqmaydi deb kamsitgani kamsitgan vohit soliyevich bilsa, mana meni odam qatoriga qo'shib men bilan gaplashgani uyimizga boribdi yonma yon o'tirib shashka o'ynayapti domla mendan tuzukroq odam chiqmaydimi deb so'raganimni o'zim ham bilmay qoldim nega unday deysiz hamma shunaqa deydi da bo'lmagan gap dedi vohid soliyevich ketma ket ikkita toshimni olib shoshmay tursangiz hammasi uyalib qoladi o'sha kuni har qancha urinsam ham baribir shashkadan omadim kelmadi ketma ket to'rt marta yutqazib qo'ydim lekin shunday bo'lsa ham yana to'rt marta yutqazib vohitsoliyevichni xursand qilishga tayyor edim nega desangiz hali aytganimdek bu kishini astoydil yaxshi ko'rib qoldim hovlingizga suv sepib beraymi dedim shart o'rnimdan turib vohitsoliyevich bosh chayqadi o'zim sepaman siz mening ishimni qilib bersangiz bora bora men dangasa bo'lib qolaman hojimjon bo'lmasa picha qatiq olib beraymi judayam shirinda xuddi qaymoqning o'zideysiz rahmat uka qatiqni uncha xushlamayman bo'lmasa domla men sizga hali yegan uzumingizdan barchalar keltirib beraman rahmat uzum kerak bo'lsa o'zim boraman bahonada bu joningiz bilan bir birpas gaplashib o'tirib kelaman ajoyib kampir ekanlar vohid soliyevich o'qib rasmini tomosha qiling deb menga bir dasta suratli jurnallar berdi yo'q sevinib ketdim nega desangiz surat tomosha qilib tagidagi xatlarni o'qishni jon dilimdan yaxshi ko'raman qo'ltig'imdagi jurnallarni ko'rib hayriyat sening qo'lingda ham kitob ko'radigan zamonlar kelar ekan deb buvijonim ham sevinib ketdi endi meni tiriklay ko'nmaysizmi deb so'radim buvijonimdan voy tentagim ey shu gaplarni haliyam eslab yuribsanmi qani beriroq kel bir achomlashib qo'yaylik Bu buvijonim bilan achomlashib bo'lganimizdan keyin so'riga chordana qurib o'tirib olib singillarim singillarimu buvijonim dadajonim cunum, oyijonimga jurnallardagi suratlardan ko'rsatdim tagidagi xatlarni sharlatib o'qib berdim hammalari o'zlarida yo'q xursand bo'lib ketishdi hatto nazarimda shu paytda oyisha iç ham ich ichidan sevinib o'tiribdi akam o'qishga havas qo'ysa uy vazifalarini o'zi ishlab meni jonim ham tinchir ekan deb sevinayotgan bo'lsa kerak Kech kechqurun sevrida shirguruch yeb o'tirib men yana vohitsoliyevichni eslab ketdim bechora bir o'zi maktabning katta hovlisida zerikib o'tirgandir ehtimol zerikkanidan hushtak chalib u yoq bu yoqqa yurayotgandir yo ovqat pishirmoqchi bo'lib primusga o't qalay olmay qiynalayotgan a Oya, ovqatingizdan yana bormi dedim Dadanga olib qo'yganim qoldi yeysanmi muallimga olib bormoqchi edim kelin ustiga sariyog'dan ko'proq solib bering gapga aralashib qoldi shu paytda jonim ham bir parishtalik yigit ekan hoshimjon aytgin tez tez kelib tursin bir minutdan so'ng tovoqdagi shiri guruchni katta sochiqqa o'rab maktab tomonga qarab o'qdek uchib borardim aytganimdek vohit soliyevich kastrulga sho'rva solib o'zi kattaligidagi xontaxtadek keladigan bir kitobni varaqlab o'tirgan ekan meni ko'rib rostini aytsam uncha xafa ham xursand ham bo'lmadi iye o'zim ham ovqat qiluvdimku deb kulimsirab qo'ydi xolos qaytayotganimda domlamiz yashab turgan uyning hovlisiga ko'zim tushdiyu yuragim shu etib ketdi ryabovlar ko'chib ketgandan buyon bu atrofga suv kelmabdi gullar qurigan rayhonlar so'lgan, markazdagi ajriqlar sarg'aygan olmalarning pastki shoxi suvsizlikdan quriy quriy deb turibdi kechasi vohisoliyevichga sezdirmasdan sug'orib qo'yishga u to'satdan juda juda ham xursand qilishga qattiq ahd qildim Bu jonim uyquga ketishi bilan katta ketmonni olib maktabning hovlisiga jo'nadim hovliga suv kiradigan quloq ariqni ochib asta sekin katta anhorga chiqib bordimda yarim tegirmon keladigan suvni ochib yubordim o'sha yerda anhorning shundoqqina labidan jindakina mizg'ib olmoqchi bo'ldim uyqum qurib ketsin tong otguncha doim qotib uxlab qolibman uyg'ondimu oyoqni qo'lga olib maktabning hovlisiga yugurdim anda kechikkan ekanman hamma yoqni suv bosib ketibdi vohisoliyevich tizzasidan suv kechib nishobini qayoqqa olishni bilmay garang bo'lib turgan ekan ketmon kerakmi deb so'radim nima deyishimni bilmay tezroq keltiring tezroq dedi muallimimiz entikib ertalabgacha suv bilan olishib chiqdik sariq devona minib mening ham do'stlarim bor ikkinchi bob jarangla qo'ng'irog'im ertaga o'qish boshlanadi degan kuni kechasi rostini aytib qo'ya qolay uxlay olmadim har xil shirin xayollar surib bir mahal uxlab qolibman qolibmanu xayolimning bir tomoni sekingina tushga ulanib ketganini o'zim payqamay qolibman bir vaqt bunday qarasam otajon azizovich jamiki o'quvchilarni to'plab menga maktab qog'ozi topshirmoqchi bolayotgan emishlar u, men xomkalla bo'lsam uni olmayman deb qochib yurgan emishman nihoyat meni ushlab qo'limga maktab qog'ozini zo'rlab berishdi. Qarsak demagani hamma yoqni qoplab ketdi o'zim ham qarsak chalib yuboribman xoshimyo'qm deb bu jonim sekingina biqinimga turtib qo'ydi maqtov qog'ozim qani so'radim uyqusirab qanaqa maqtov qog'oz Hozir O'ng tomoningni bosib yot. O'ng tomonimni bosib yotgan edim ichimdan ham doim qotib uxlab qolibman qattiq zang ovozidan uyg'onib ketdim maktabimizning hovlisidagi qari tutning shoxiga katta temir osib qo'yishgan edi Kimdir ana o'shani jaranglatib Xiyol xiyol o'tmay, gorn ham boshladi. Yana o'tmay yoniga childirma ovozi qo'shilib ketdi salom maktab salom sentyabr dedimda de, sakrab o'rnimdan turdim nonushta -nice ham qilmay papkani qo'ltiqqa olib o'zimni ko'chaga urmoqchi bo'lgan edim bu jonim singillaring bilan ketasan deb yo'limni to'sdi bunday qarasam obbo sochlariga lentalar taqib oppoqqina ko'ylakchalarni kiyib bir gazeta gulni bag'riga bosib bir chekkada donoxon turibdilar xohladimga ya, bo'ryaptilarmi? deb sekingina biqinni chimchib qo'ydim nariroqda oshaxon ham yasan tusani joyiga qo'yib tayyorgarlik ko'ryaptilar qani maktab tomon shagonmash dedimda ikkovini oldimga solib ko'chaga chiqdim hay hay bugun ko'chada chindan ham bayram bo'lyapti qo'llarda tusangangul lablarda kulgu maktabga shoshilyapti maktab tomonda hamon gorn yangraydi childirma gug'irlaydi gumburla gum gumbura gum chal tezroq mulla xoshim ona tili hammasi ham besh bo'larbes maktab borar alo o'qish niyati niyati. algebra chal tezroq chal tezroq gumbura gum ubr gum. maktab hovlisiga o'yinga tushib muqomlar qilib kirib bordim asad degan bola childirmani suldon yig'loqqa chalayotgan ekan shartamda yengni shimarib barmoqlarimni hlab childirma chalish mana deb savolab ketdim taqatum tum, tum takatum har chalisyo'llarni kezib yurdim yaxshi yomon barin ko'rdim alo o'qiyman deb keldim ana shunaqangi gaplarni xayolimdan o'tkazib childirmani zavq bilan urayotgan edim kimdir orqamdan kelib bilagimdan mahkam qisdi qarasam vohid soliyevich ekan barakalla childirmani yaxshi chalar ekansiz bobrab tashlaymizda domlajon chalavering qattiqroq chaling deb vohitsolyevich yana qayoqqadir ketdi aksiga yurib xuddi shu payt qo'llarim charchab qolgan edi childirmani yonginamda ko'zim miltirab turgan sulton yig'loqga uzatdim da do'stlarim bilan quchoqlashib ko'rishib ketdim maktab hovlisiga birin ketin yettinchi sinfga bir amallab ko'chib olgan zokirvoy kutubxona tashkil qildim deb keib yurgan orifboy mendan qo'rqqandan doim oxiqochib ketadigan hakimjon mirobiddinxo'jalar kirib kela boshlashdi bolalarbo'lib gaplasshar lagerlarda sayohatlarda ko'rgan bilganlarini bir birlariga so'zlab maqtanishar kulishar edi ikrom kemaga tushib daryoda suzibdi sholim dadasi bilan cho'lda qovun ekishga ekan bitta qovunni so'yishsa ichidan tarvuzning urug'i chiqib kelibdi yolg'on dedi zokir ishonmay bas dedi shu olim gapiga hech kim ishonmaganiga yig'lagudek bo'lib yettinchi sinfda o'qiydigan bir oyog'i cho'loq rafiq shaharda afrikadan kelgan negrlarni oz ko'zi bilan ko'rib o'shalar bilan bitta yonma yon o'tirib ovqat yebdi qorasi deb sinchiklab qaragan ekan ko'ylagining yoqasi oppoq biz bu yil o'qiydigan shohida mening oyim ishlaydigan fermada buzoq boqqan ekan ferma mudiri o'ninchini bitirsang seni sigir sovuvch qilib olaman rasmingni gazetada chiqaraman deb va'da beribdi xuddi shu paytda turnikda chiqa olmaydigan fizrukimiz odil aka baland ovoz bilan hamma bo'y bo'yi bilan sinf sinfi bilan safga tizilsin deb buyruq berib qoldi bir birimizni itarishib turtishib endigina safga tizilib bo'lgan edikki ichkaridan mening jonajon muallimim vohid soliyevich algebra o'qituvchisi qobilov qadrdon direktorimiz Odachon azizovichlar birin ketin chiqib kelishdi otajon azizovich meni ko'rsin deb oyog'imning uchida turib shuncha bo'yimni cho'zaman qani endi bir qiyo boqsa direktorimiz o'quv yili boshlangani bilan bizni tabriklab hammamiz a'lo o'qishga a'lo xulqli bo'lishda bir birimizga namuna bo'lishimiz kerakligi to'g'risida ro'ppa rosa 21 minut gapirgandan keyin o'qimagan kishi u dunyoyu bu dunyo odam bilmaydi degan mazmunda ham 7 minutcha gapirib oxirida to'g'rimi hoshim deb so'rab qo'ydi mendan juda to'g'ri dedim men ham shoshib pishib alo o'qish bu senga childirma chalish emas şey, dedi bir chekkada turgan qobilov domla bu yil algebrani ham childirma qilib yuboraman domlajon dedim men ham gapdan qolmay majlis tugab qiy shuv to'polon bilan sinf rahbarlarimiz boshchiligida o'z sinfimizga qarab yo'l oldik murobiddin xo'ja bilan kelishib deraza oldidagi partani tanladik nega desangiz bu yerdan ko'chadan o'tgan ketganlarni bemalol ko'rib o'tirsa bo'ladi joy joyimizga o'tirishimiz bilan vohid soliyevich qani galstuklarni bir to'g'irlab to'g'irlab olinglarchi deb buyurdi galstuklarni to'g'irlab oldik abbosov nega sen kir galstuk taqib kelding so'radi muallim yangisini taqsam kir b hazilga olib dedi akrom bolalar sharaqlab kulib yuborishdi muallim kulmadi akromga qarab shunday bir ki, bolalar kulgisi bzda qotib qolgandek bo'ldi o'quvchining intizomi galstukni qanday taqqaniga qarab bilinadi tushunarlimi ertaga yangisini taqib kelaman sekingina dedi akrom xuddi shu paytda sinfning eshigi ovozsiz ochilib ostonda akromning bu yil birinchi sinfga kelgan singlisi hojar ko'rindi aka mening familiyam nima bo'ladi de? debadi u qo'yqapissa bolalar yana kulmoqchi bo'lib cho'ladiyu ammo muallimning haliga qarashi eslariga tushib ketdi shekilli hech birlari botina olmadi familiyang abbosova bo'ladi tushuntirdi akrom singlisiga shundan so'ng muallim yo'qlama bo'yicha o'quvchilar bilan birma bir tanisha boshladi oxirida o'zini ham tanitdi meni vohid soliyevich deb chaqirasizlar badi domla dedi murobiddin xo'ja domla degan so'z bugundan e'tiboran <laughs> ishlatilmasin ta'kidladi vohid soliyevich kimki meni domla deb chaqirsa javob bermayman qani sinf sardori qilib kimni saylaymiz buyim novcharoq bo'lgani uchun omadim kelib meni saylab yuborisharmikan degan yashirin bir umidda negadir o'zimdan o'zim ham xursand bo'lib ham uyalib qizarib bo'zarib o'tiribman bordiyu saylaymiz deyishsa shoshib qolib yo'q deb qo'ymay deb o'zimni hushyor tutishga tirishib turgan edim hamroqulning deb qoldi kimdir oradan shundan keyin butun sinf hamroqul bo'lsin o'zi ali o'qiydi intizomi ham yaxshi deb har tomondan chuvillab yubordi bolalar chuvsi men o'zimdan o'zim özüm battar uyalib bo'ynimni ichimga tortaman deng tozalik komissiyasiga raislikka kimni ko'rsatamiz ko'rsatamizsov hamma jim nazarimda kimni saylasak ekan deb har biri o'zicha o'ylayotganga o'xshaydi sharta o'rnimdan turdim mirobiddaxo'jani saylaymiz qaranglar bo'yni ham oppoq kiyimlari ham yuvilgan dazmollangan oyisi dazmol bosishni bilmaydi o'zi dazmollagan to'g'rimi undan keyin bitta yarimtalaringni tugmalaring uzilib ketsa darrov qadab ham beraveradi do'ppisining ichida doim igna qadab yuradi to'g'rimi shunday deb do'stginamning do'ppisini olib ich tomonini o'quvchilarga ko'rsatgan edim chindan ham qizagida ikkita ko'rpa qaviydigan igna turgan ekan bolalar kurib yuborishdi hazil hazil bilan xo'ja tozalik komissiyasiga rais bo'lib ko'tarildi ana shundan keyin sinf rahbarimiz o'quvchilar bir vır, birlari bilan musobaqalashib o'qishlari kerak alovchi o'quvchilar öküçüler, qoloq o'quvchilarni musobaqaga chaqirishsin bir biriga qo'ldan kelgancha ko'maklashishsin deb qoldi hamroqul birinchi bo'lib akromni musobaqaga chaqirdi o'qituvchi ko'ndingmi deb so'ragan edi akrom o'rnidan turib kafti bilan og'zini bekitdi da mmm, deb qo'ydi muallim. dedi yana yo'qmiimuallimakrom <laughs> xuddi shu paytda uning ko'zlari olayib lablari qichayib ketdi Ha, hammamiz qo'rqib ketdik Yonida o'tirgan bola voitsoliyvich tomog'iga non tiqilib qoldi dedi shoshilib keyin zar <laughs> bilan yelkasiga bir <laughs> mush tushirgan edi yo'q do'stimning tomoqqidasiga qurib ketmagur kolbasa tiqilib qolgan ekan og'izdan bir parcha go'sht uchib chiqdi hamma kulib yubordi bu gal bohisolievich ham o'zini tutib tura olmadi Xalidan buyon jiddiy turganini ko'rib rosa siqib suvimizni ichadigan sinf rahbariga uchrab qoldik shekilli deb hammamiz quyrqib yuragimizni hovuchlab turgan edik kulganini ko'rib o'zimizni sal erkinroq tuta boshladik men u bilan musobaqa o'ynamayman dedi akrom sinfda g'ovur bosilgach nega o'ynamaysan o'tgan yili varragimni olib pulini bermagin hechamda o'rindan turib ketdi amroqol men senga uning o'rniga avtoruchka bergan edim-ku, Avtor avtoruchkang yozmas ekan varagimni to'lab qo'y vohit soliyevich shart o'rnidan turib uyat emasmi dedi da ham o'rniga o'tkazib qo'ydi keyin musobaqa o'ynash o'ynagan öyne boshqa bolalarning familiyasini daftariga yoza boshladi bir mahal navbat menga yetib qoldi ku ro'ziyevni kim musobaqaga chaqiradi so'radi muallim hozir bolalar meni talashib qolishsa kerak deb oyladim o'yladimu o'zimdan o'zim xursand bo'lib ketdim ammo bir minut ikki minut mana minut ki ki, xaim, xaim ben, ki, Hayır, o'n minut o'tdi hamki hech kimdan sado chiqmaydi shunaqa o'sal bo'ldimki asta qo'yaverasiz o'tirishimni ham tikka turishimni ham bilmay nuqul barmoqlarimni g'ijimlayman deng nahotki ro'ziyevga hech kim do'stlarcha yordam berishni istamasa hayron bo'ldi muallim shundan keyin ham bittasi g'ing demasaya qizarib bo'zarib endi o'rnimga o'tirayotgan edim men musobaqaga chiqaman deb qoldi oldingi partada o'tirgan saddinisa avvaliga o'ylay, agar butunlay ishonmadim meni mazax qilyapti deb o'yladim nega desangiz anovi kuni saddinsa boshiga o't qo'yib daladan qaytayotganda ariqning ichiga berkinib olib it bo'lib vovullab panalab orqasidan qovib rosa o'takasini yorgan edi. o'sha kuni saddinisa dadangga aytib bir kaltaklatmasammi degan edi esidan chiqib ketdi shekilli dadamga aytib kaltaklatmadi kaltaklatish o'rniga bugun hech kim meni mensimay odam qatoriga qo'shmay turgan bir paytda xijolatdan qutqarib jonimga ora kirib o'tirsa ya bunisi necha puldan tushdi endi mullaxo'shim hazillashayotganing yo'qmi so'radim qo'rqibsan rost aytyapman menga emas muallimga qarab dedi saddinisa sal vaqt o'tmasdan qo'ng'iroq chalinib darslar ham boshlanib ketdi dars boshlangandan keyin o'zingiz ham bilasizki o'qituvchilar ishni darrov savol javobdan boshlashadi o'sha kuni to'rtta fan kirdi lekin to'rttavida ham yangi dars o'tmay nuqul o'tganlarni qaytarishdi javob bermagan bo'la qolmadi men kamtarlik qilib derazadan o'tgan ketganlarni tomosha qilib jimgina o'tiraverdim nega desangiz o'tgan yili safarda bo'lganim uchun hammasi esimdan chiqib ketgan ekan geografiya muallimimiz menga ko'zi tushishi bilan e xo'shim sen ham shu yerdamisan deb negadir kulimsirab qo'ydi xullas oltinchi b sinfda men yana o'qishlarimni boshlab yubordim darsdan qaytayotganimizda siddinsa yonimga kelib "Xo'shim aka darsni biznikida tayyorlaymizmi yoki sizlarnikiga boramizmi deb so'radi bugun men yangi yangi do'stlar orttirganim hech qaysi fandan ikki olmaganim birorta ham o'qituvchim eshitmaganim uchun o'zimdayoq xursand edim shuning uchun ham yo'q darsni ert ertaga tayyorlaymiz deb qo'ya qoldim o'zingiz bilasiz lekin oyingiz anovi kuni biznikiga borib o'yin bilan gaplashib o'tirganlarda yig'ladilar nima deb yig'ladi xoshim meni kuydirgani kuydirgan deb yig'ladilar qisi yo'q hozir bora bir quldiraman, hammasi esdan chiqib ketadi dedim-da dedimda tezroq yorib ilgarlab ketdim meni akrom kutib turgan edi-da. edida sariqena meni mening ham do'stlarim bor 3 bob Saddanasa. endi bu qizning kimligini sizga aytib bersam ko'zlari katta katta yuzlari cho'ziqqina sochini maydalab urib uchiga o'zimizning paxtadan jamalak qilib orqasiga tashlab yuradi o'zi juda nozik qattiqroq yo'talib yuborsangiz shabadasiga uchib ketadigandek yegan ovqati aql bo'lib to'ppa to'g'ri miyasiga boradimi kallasi shunaqangi tez ishlaydiki uning oldida hozir 7 sinfda o'qiyotgan orif ip besh olmaydi arifmetikayu geometriya deysizmi rus tiliyu nemis tili deysizmi hammasidan 5. faqat bo'lar bo'lmasga uf tortib burnini jiyaraverishi menga yoqmay qoldi uning tirishqoqligini aytib bersam yoqangizni ushlaysiz kun bo'yi tinim yo'q g'imir g'imir charchamaganiga hayronman buning ustiga haddan tashqari yopishqoq haligi bahorda yomg'ir yoqqanda o'riklardan yelim chiqadiku ana shuning o'zi deysiz hoshim aka qachon dars tayyorlaymiz hoshim aka bugun o'ynagani bormaysiz deb bir minut bo'lsin holi joyimga qo'ymaydi ko'p qiynayverma puchuq deb qo'yaman ba'zan nega unaqa deysiz xafa bo'lgandek so'raydi axir burning puchuq puchuq bo'lsa sizga nima deb saddinisa arazlagan kishi bo'lib ba'zan teskari o'girilib oladi shu paytda biz saddinisalarning uyida oftobga qarab tushgan to'rgina bir xonada dars tayyorlab o'tiribmiz hovlida saddinisaning bog'bon bobosidan boshqa hech kim ko'rinmaydi dadasi hisobchi bo'lib ishlaydi hozir idorada chiq chiq qilib chut qoqib o'tirgan bo'lsa kerak oyisi bog'chada tarbiyachi u ham ishda hovli yuzida tuxumdan qolgan tovuqlar timirsiklanib yurishibdi tepada baland qilib ko'tarilgan tokning uzumi hali uzilmagani uchun zaxchalar chaq chaqg'lashib uzum talashishadi e hoshim aka muncha angrayasiz jerkib berdi saldinsi qani angrayganim meni o'qitib qo'yib o'zingiz butunlay boshqa tomonlarga qarab o'tiribsiz rus tilidan nechanchi mashqni bergan edi esimda yo'q uch yuz ellik birinchi mashq bilib turibsizu o'zingizni bilmaganga solasiz a kundaligingizga yozib olgan edingizku yozishga yozuvdimu nina timofeevna shartini tushuntirayotganda yaxshi anglamay qoluvdim deb o'zimni oqlay boshladim saddinsa mening kitobimdan 351-chi ellik mashqni qanday bajarish kerakligini ruschalab dona dona qilib o'qib berdi endi tushundingizmi qoshlarini chimirib so'radi u yo'q butunlay tushunmadim qani aytingchi rus tilida nechta rod bor 6 ta. yo'q 3 ta. qani birma bir aytingchi

o ye bilan tamom bo'lgan so'zlar sredni род bo'ladi pero poli metro xoshim aka hammasini bilar ekansizku xursand bo'lib dedi de, mening kichkina muallimacham faqat o'zingiz dangasasizda mana shu maqtovlardan keyin o'zim ham jindekkina taltayib ketdimda puchuqvoy biz ham chakana emasmiz deb o'rnimdan turib o'yinga tushib yubordim ana shundan so'ng men, mening talabcham muallimacham qo'shlarini chimirib kipriklarini pirpiratib uch yuz ellik birinchi mashqning shartlarini tushuntira ketdi uch xil roddagi so'zlar ishtirokida so'z birikmalari tuzishimiz kerak ekan darrov daftarimning bir varag'ini qalam bilan uchga bo'lib har bir bo'lak ustiga rodlarni yozib qo'ydim qo'ydimu ikkovlashib ishga kirishib ketdik tovarish qanaqa rod deb so'raydi saddinisi ky rodda tovarish saddixon deb qo'yaman yoniga bitta so'z qo'shingchi Moy tоварищ akram хоrоshiy dedim yana ma hoshim aka yana maqtab yubordi saddinisa endi shu so'zlarni daftarga yozamiz shunday qilib desangiz bir pasta bir varaq daftarni liq to'ldirib tashlabmiz aqlim ko'payib buning ustiga chidamli ham bo'lib borayotganimdan saddinisa o'zidayoq xursand o'zimni esa as qo'yaverasiz har bitta so'zni yozib bo'lganimdan so'ng qo'limni ko'ksimga qo'yib daftarimni salom berib qo'yaman Voy boy, dedi bir mahal saddanisa daftarimga ko'z tashlab vicjh vich xato-ku? nimasi xato hammasi to'g'ri dedim jahlim chiqib зеленый so'zi e bilan yoziladi siz bersangiz i bilan zeleniy deb yozibsiz saddinisa daftarimni qo'lga olib xuddi nina timofeevnaga o'xshab qizil qalam bilan hamma xatolarni ko'rsatib berdi Nariga betga qayta boshdan yozishim kerakligini aytdi gapni ko'paytirsam saddinasa sen bilan endi dars tayyorlamayman ezma ekansan qani endi jo'nab qol deishi mumkin edi shuning uchun ham aytganiga darrov okona qoldim erodamni ishga solib qiynalib terlab pishib bo'lsa ham bir bet yozuvni qayta ko'chirib chiqdim umrim bino bo'lib bir o'tirishda mana shuncha ko'p xat yozmagan edim mana shu bugun quyosh charaqlab yer ko'kka mo'lu ko'l nur sochayotgan bir pallada saddanisaning sichqonning hidi anqib turgan torgina darsxonasida bu ishni bajardim saddanisa dedim boshimi ko'tarib hovlingni supurishga yordamlashib yuboraymi nega endi boshqa ishingiz yo'qmi senga yordamlashgim da dedim sekin hovliga chiqib ochig'ini aytsam senga biror yaxshilik qilgim kelyapti ammo saddinisa juda qaysar qiz emasmi o'z gapida turib oldi hech ishga qo'l urdirgani qo'ymadi agar menga yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz dedi u ingichka qo'shlarini chimirib fizikani takrorlaymiz fizikadan topshiriq bergani yo'q yo'qku alochi bo'laman desangiz o'qituvchi topshiriq bermasa ham o'tgan darslarni takrorlab borish kerak boshqa birov shunday deganida ishonmagan bo'lardim ammo saddinisaning hamma gaplariga hech ikkilanmay ishonadigan bo'lib qolganman shuning uchun ham darrov fizika kitobini ochib o'tgan darsda tarozi temasini o'tganmiz dedim qani aytingchi tarozi deb nimaga aytiladi esimdan chiqib qolgan ekan kitobdan o'qib berdim endi esingizda qolganini ayting qistab tr o jismlarni tortish uchun ishlatiladigan asbob tarozi deyiladi tarozi necha turli bo'ladi laboratoriyalarda analitik tarozi magazinlarda stol tarozi ishlatiladi dedimda u yog'iga o'zimdan ham jinday qo'shib qo'ydim chayqovchilar o'g'ri tarozi ishlatishadi saddin esa kulib yubordi uning kulganini ilgari hech eshitmagan ekanman ovozi juda tiniq jaranglab chiqar ekan yuzlariga kuldirgich ko'rinib ko'zlari butunlay yumilib ketdi. Kitobda ketdio'g'ri tarozi haqida yozilmagan yozilmaganku dedi u kula kula kitobda yozilmagan bo'lsa bizning kitobda yozilganda Saddin saddinisaxonim fizikaning ketidan ona tilini ham tayyorlab bo'lgach Saddin esa bas endi deb kitoblarni yig'ishtira boshladi to'xta yana bir pas tayyoraylik dedim qizishib dalaga o't boraman gapimga ya quloq solmaydi dedi Saddin esa. unda dalaga men ham boraman senga o't Faqat yo'q dema yo'q desang ertaga dars tayyorlagani kelmayman o'sha kuni quyosh charaqlab turgan bo'lsa da havo uncha salqin ham uncha issiq ham emas edi ariqlar bo'yidagi bülüydəki... o'tlar sarg'ayib qolgan daraxtlarning bargi to'kilib oyoqlar ostida shildiraydi osmon shishaday tiniq olis Oluz, olislarda qushlar to'p to'p bo'lib uchib oppoq bulutlarni cho'qlab o'ynashadi suvi ozayib qolgan anhor bo'ylab dalaga boryapmiz anhorning suvi shunaqangi tiniq shunaqangi shaffofki ostidagi qumlar shisha siniqlari yaltiroq toshlar bemalol ko'rinib turibdi saddinisa key dedim shu paytda negadir zavqim oshib ertasiga oyim kundaligimdagi ikki <imit> to'rt bahoni ko'rib sekingina peshonamdan o'pdida dadasi hoshimjonga shim kostyum olib bersangiz bo'larkan qarang shimi titilib ketibdi bolam bechoraning deb qo'ydi shunday qilib men ham nihoyat yaxshi o'quvchilar qatoriga qo'shila boshlagan edimu ammo qurib ketmagur mana shu ammo tufayli doim ishlarim chappasiga aylanib ketaveradi ammo bir voqea bo'ldiyu ha mayli qolganini ertaga aytib beraman sariq devni minib to'rtinchi bob akrom bi'r ushlabdi papkamni yelkamga osib saddinsalarnikiga dars tayyorlagani ketayotgan edim Tuyib qattiqli go'ja osh ichganim uchun kayfim cho'q. ona tilidan o'tgan kishilik olmushlarni o'zimcha kuyga solib men <minsin> sen u biz siz ular deb ashula qilib borayotgan edim chorrahada 20 chog'li bola to'planganini ko'rib qoldim bolalar kimdir o'rtaga olib bir birlariga gal bermay nima to'g'risidadir chug'urlashib yotibdi borib qarasam o'rtaga olganlari akrom ekan bechoraning hamma yog'i qon ko'ylaklari uzilib ketgan kiyim boshi jiqqa hul, ho'l yog'ochga tizza barobar keladigan tumshuqlari uzun oriqqina bir kuchuk bolani bog'lab qo'yishibdi kuchuk kimniki so'radim zokirdan iye sherik senmisan dedi u negadir sevinib bu kuchuk emas bo'rining bolasi yo'g'e rost katta odamlar ham ko'rib hayron qolishyapti kim ushlabdi uni akrom ushlabdi yo'g'e dedim yana ishonmay nega ishonmaysan bir soatcha bo'pti ushlaganiga tezroq gapirsangchi qanaqa qilib ushlading o'zi deb so'rab qoldi shu paytda yettinchi sinfda o'qiydigan bir ko'zig'ilay olim akrom ikki qo'lini biqiniga qo'yib to'planganlarga bir, bir bir qarab chiqdi da maktabdan qaytib kelsam deya shoshmasdan gap boshladi oyim jon o'g'lim dashtga borib piyozga suv tuzab kelgin yakshanba kuni yulamiz yo'q demagin bir do'ppi yong'oq beraman deb qoldi mayli deb ketmonni ko'tarib dashtga jo'nadim borib anhordan endi suv ochaman deb engashganimni bilaman changalzor bilinar bilinmas shitirlagandek bo'ldi boshimni ko'taraman desam mana shu maxluq belimga tashlanib qolsa bo'ladimi juda bo'ladida deb qo'ydi olim sen gapga aralashmay turgin da adashib ketaman jerkib berdi akrom tashlandiyu remenim aralash orqamni tishlagandek bo'ldi mana ko'ringlar belimdagi tishning izini akrom so'zlashdan to'xtab ko'ylagini ko'tardi chindan ham belining pastrog'idan qon tomchilab sizib turardi buni ko'rib bir xil bolalar hangu mang bo'lib qolishdi bir xillari xuddi bo'riga yolg'iz o'zi duch kelib qolgandek qo'rqib bir ikki odim orqaga tisarilib ham olishdi akrom maqtanchoqlik bilan so'zida davom etdi olim qani aytchi sen bo'lganingda shu payt nima qilarding menmi men dutuqlanib qoldi olim ana sen ikkilanyapsan men bo'lsam hech ikkilanmay o'zimni anhorga tashladim bo'ri og'ziga quloqiga suv kirib qochmoqchi bo'lgan edi orqa oyog'idan tortib yiqitdim bilasizlarku o'lardek itbozman uydagi itlarim bilan suvda olishaverib usta bo'lib ketganman Yiqitdim-u kallasini suvga tiqib turaverdim oyoqlari bilan tepinib mana ko'ringlar ko'kraklarimni qonatib yubordi o'shanda ham bo'sh kelmadim oxiri hushidan kela boshlagan edi sharta mana bu qopga soldimda cho'tivoy akaning uyiga qarab yugurdim cho'tivoy aka avvaliga qo'yib yubor onasi hammamizni g'ajib tashlaydi deb turib oldi yo'q g'ajimaydi deb men ham turib oldim oxiri qopdan chiqarib og'ziga mana shu sim simto'rni tutib endi tezroq jo'nab qol bu yerdan dedi hozir o'sha yoqdan kelyapman akrom so'zlashdan to'xtab to'planganlarga birma bir qarab chiqdi ochig'ini aytsam akrom anovi kuni chaqimchilik qilgani uchun uni jinnimdan battar yomon ko'rib qolgan edim darsdan kech qolib bildirmasdan sinfga kirib o'rnimga o'tirayotgan edim akrom vohid soliyevich domla pochchani qarang deb chaqimchilik qildi eng orqadagi partada arifmetikadan berilgan uy vazifalarini tekshirayotgan sinf rahbarimiz boshini ko'tarib domla pochchang kim deb so'radi kim bo'ladi Xoshimda, hoshimjon nega kechga qolding so'radi bohi soliyevich suv ichgani yotguvdim deb bahona qildim nega ruxsatsiz kirding sizni butunlay ko'rmay qolibman deb yana bahona qildim vahona qilib jazodan qutuldimu ammo chaqimchilik qilgani uchun va meni domla pochcha deb chaqirib jig'imga tekkani uchun akromni jinimdan battar yomon ko'rib qoldim tanaffusda hisob kitobni to'g'irlab olmoqchi edim yonginamda turgan saddanisa qo'ying direktor eshitib qolsa beshinchi sinfga tushirib yuboradi deb qo'limdan tortib koridorga olib chiqib ketdi shu paytda bir o'zi bo'rining bolasi bilan yakkama yakka olishgan bu bolani ishonsangiz jo'nudilimdan yaxshi ko'rib qoldim yugurib borib peshonasidan o'pib olmoqchi bo'ldim ammo yoniga o'tishning hech iloji bo'lmadi shunday qilib akrom so'zlashdan to'xtab ko'rdilaringmi men qanaqa bola ekanman degandek atrofga alanglay boshladi qo'rqmadingmi so'radi zokir ko'zlarini katta katta ochib nimasidan qo'rqaman uni bo'ri bolasini mensimagandek qo'l siltab qo'ydi akrom men katta bo'rini aldab ketganmanu bu nima bo'pti uning oldida hechamda katta bo'rini aldab bo'larmikan dedi zokir akromni ko'proq gapga solish vahimali gaplardan yana ham ko'proq eshitish maqsadida aldaganman ishonmasang ana olimdan so'ra to'g'rimi olim to'g'ri o'tgan yili qishda aldagan qanaqa qilib aldaganding sal orqasiga tisarilib so'radi zokir shu paytda har qanday ishning bahridan o'tib akromning hikoyasini tinglashga gapning ochig'i mening o'zim ham tayyor edim akrom ham tarang qilib o'tirmadi da ko'k bo'rini qanday qilib aldab ketganini gapira boshladi mayli aytsam ayta qolay piyozga suvni ochib qo'yganman o'zi ichaveradi ozlaring bilasilar biz toyning bo'yida turamiz atrofimizda qo'sni qo'shnilar yo'q bir kun kechasi xolamnikidan qaytayotgan edim xolam o'sha kuni qo'y soyib kallasho'rva qilgan edi much sepilgan kalla go'shtiga rosa to'yib adam bilan oyimga ham picha olib qaytayotgan edim atrof qopqorong'u buning ustiga siyrak tuman ham tushgan tushganqoimda fonus'ilab ashula aytib ketyapman bir mahal yigirma metrcha oldinda bir narsa cho'nqayib menga qattiq tikilib turganini ko'rib qoldim ko'zlari choyg'dek yonyapti tumshuqlari uzun kalta quloqlari chimirilgan bo'ri deb o'yladimu yuragim shig' etib ketdi nima qilish kerak o'glim qani aytchi o'shanda sen bo'lganingda nima qilgan bo'lar eding men men dutqlib qoldi o'lim ana sen allaqachon qo'rqib ketding men bo'lsam o'zimni yo'qotmadim chunki qo'lida chirog'i bor odamga bo'ri yaqinlay olmaydi dodlaganim bilan baribir befoyda atrofda hech kim yo'q oldinga qarab yurishga yuragim dov bermadi ikki ko'zim bo'ridayu orqam bilan yurib sekin asta tisarla boshladim ammo bo'rining ham rosa ochiga uchragan ekanman yursam yuradi to'xtasam to'xtab tishlarini mana bunday qilib takillatadi tisarilib tusarilib bir yo'lni kesib o'tgan ariqqa borib qolibman orqamdan yiqilishimga oz qoldi ariqqa tushdimda fonusni uning chetiga o'rnatib yoniga boshimdagi charm telpagimni ham qo'ydim sekin mo'ralab qarasam bo'rining ikki ko'zi telpak bilan fonusda seni aldab ketmasam akrom otimni boshqa qo'yaman dedimda sekin ariqning ichidan emaklab jo'nab qoldim uyga borsam dadam bilan oyim menga ilhaq bo'lib uxlay olmay o'tirishgan ekan bo'gan voqeani aytgan edim dadam ichkari uydan chiqdi da qani yurchi deb qoldi oyimning dodvoyiga ham qaramay men kelgan ariqning ichi bilan panalab borgan edik bo'ri fonus ham o'chib ag'anab yotibdi telpagimning ustki qismi qora xromdan edi bo'ri tishlari bilan titkilab tashlabdi nazarimda aldangani uchun uchini telpakdan olganga ol, ol, o'xshaydi akrom so'zlashdan to'xtab yana kimda savol bor degandek to'planganlarning og'zini poylay boshladi ammo unga hech kim savol bermadi nega desangiz hammaning diqqati bo'rining bolasida bo'lib qolgan edi u bo'lsa arvonni uzish uchun bor kuchi bilan intilar og'zidan ko'piklar oqizib boshini yerga urar tishlarini ko'rsatib irillar edi konsert tamom bo'richam sizlardan dedi da borib bo'rining bolasini yechib uyiga jo'nab qoldi 4-5 bola orqasidan ergashgan edi ularni urishib berdi agar bittang orqamdan ergashadigan bo'lsang bo'rini qo'yib yuboraman deb qo'rqitib ham qo'ydi men bo'lsam xuddi sehrlangandek uning orqasidan izma iz boraverdim sen nega kelyapsan domla pochcha so'radi akrom yurishdan to'xtab yo mushtlashmoqchimisana bo'rini yengan bola bilan mushtlashib bo'larmikan deb e'tiroz bildirdim bir sen zo'rsanda yo'q menga qara ke bir kuch sinashib ko'raylik 7 sinfning bolalari xoshim balo unga yaqinlasha ko'rma ta'ziringni berib qo'yishadi deyishadi o'zimizning bolalar bo'lsa sen xoshimdan zo'rsan deyishadi ke bir kuch sinashaylik hech ko'nglim bo'lmayapti-da. nega endi nega desang men seni hozir jon dilimdan yaxshi ko'rib qoldim o'zing aytchi qanday qilib men iyagingga mushlay olayman bo'lmasa kurash tusha qolaylik taklif qildi akrom bu boshqa gap dedim men ham darrov ko'na qoldim xuddi shu paytda biz akromlarning soy bo'yidagi bog'iga yetib qolgan edik hovliga kirib o'rna urinaverganidan og'zidan oppoq ko'piklar oqayotgan bo'ri bolasini o'rikka bog'ladikda kurashga tushib ketdik kurashga tushayotganimizda bo'rini yengan shu bolaga yiqilib berib bir xursand qilay degan niyatim bor edi ammo qizishib ketib yerga chalpak qilib urganimni o'zim ham bilmay qolibman darrov yiqitmaginda deb qo'ydi akrom o'rnidan turayotib boshqatdan tushamizmi bo'lmasamchi yana olisha boshladik akrom belimni buka olmagach asta qo'lini oldida bo'ri bilan olishaverib kuchim tamom bo'lib qolganga o'xshaydi deb qo'ydi sen bilan ertaga kurash tushaman sariq devni minib mening ham do'stlarim bor beshinchi bob Birining bolasini aravachaga qo'shmoqchi bo'lganimiz endi buni nima qilasan deb so'radim bir oz dam olgach rostini aytsam o'zim ham bilmay turibman sen hech sirkda bo'lganmisan haligi ot o'yinini aytasanmi yo'q sirk boshqacharoq bo'ladi teatrmi yo'q butunlay boshqacha bo'lmasa men unaqa kinoni ko'rmagan ekanman nima edi deb so'rab qoldi Akram. bilasanmi men sayohatda yurganimda dedimda shu paytda ishonsangiz orzularga shunaqangi berilib ketdimki asti qo'yaverasiz agar biz mana shu bo'yri bolani kuchuk bola bilan yonma yon, -yon aravachaga qo'shishni mashq qilsak aravachaning ustiga quyonga o'xshash biror beozor hayvonni o'tkazib unga aravakashlikni o'rgatsak va bu sirkni biz hayvonlar do'stligi nomli sirk deb atasak qani aytingchi qaysi bola buni havas qilmaydi ko'rganda qaysi bolaning og'zi ochilib qolmaydi avval maktabimizda tomo ko'rsatamiz kanikulda qishloqma qishloq yurib san'atimizni boshqalarga ham namoyish qilamiz oxiri bora bora sirk artistlari bo'lib qolishimiz hech gap emas bu yoqda men qiziqchilik qilib odamlarni kuldirib turaman u yoqda akrom polvon bo'rini o'ynatib turadi ammo o'qishni ham tashlamaymiz bir mahal bunday qarasam akrom og'zi ochilib angrayib qolibdi qalay deb so'radim gapni tugatib juda mazaku dedi akrom kaftlarini bir biriga ishqab mazalika mazayu ammo qiyinchiligi ham borda men qiyinchilikdan qo'rqmayman bo'lmasa ishni boshlaymiz nimadan boshlaymiz avvalo aravacha yasashimiz kerak bir yonida it bir yonida bo'ri bo'ladi aravaning ustiga quyonxonni o'tqazib qo'yamiz akromning dadasi mol doktori bo'lib ishlagani uchunmi hovlilarda katta kichik itlar oq oh, ko'k rangdagi quyonlar qafaslarga solinib daraxtlarga ilib qo'yilgan sayroqi qushlar juda ko'p edi dadasi shahardagi katta institutda sirtdan yo'qir ekan imtihon topshirish uchun bundan uch kun avval o'sha yoqqa ketibdi oyisi inobat opam hozir ishda işte. bo'rini o'rgatish uchun bunaqangi qulay sharoit hech joyda bo'lmaydi dadasining eski velosipedi bor ekan o'shani buzib g'ildiraklarni oldikda da qo'pol xunuk bo'lsa ham ikkita ot qo'shiladigan pirgon aravaga o'xshatib aravacha yasay boshladik aravachani sudraydigan shotisigacha tayyorlab qo'ydiku ammo uni qanday qilib birlashtirishni ochig'ini aytsam ikkovimiz ham bilmas ekanmiz xo'sh endi nima qildik so'radi akrom avval g'ildirakka o'qni öt, o'tkazamiz dedim min, qalab, ikilamay, akram, men bilag'onlik qilib g'ildirakka o'qni o'tkazgan edik u ikkilanmay g'ildirakni sudray boshladi akrom menga qaradi men unga qaradim ikkovimiz ham yelkamizni qisganimizcha bir nafas jim qoldik topdim dedi nihoyat akrom sevinib o'qning g'ildirak aylanadigan joyini yonib ingichkaroq qilamiz aftol bilan moylab qo'yamiz Aqlinga qoyil ke peshonangda bir o'pib qo'yay deb yubordim sevinganimdan akrom aytganidek qilgan edik g'ildiraklar o'q atrofida ravongina aylana boshladi o'sha kuni akrom oyisi ishdan qaytgunga qadar arava deb atash mumkin bo'lmasa ham har qalay shotisidan tortsa g'ildiraydigan bir narsa yasadikda aravachaning shoti bilan tutashadigan joyiga esa kichikroq bir yashikni mixlab qo'ya qoldik bu aravakach quyonboy o'tiradigan joy edi xuddi shu paytda ya'ni biz o'zimiz yasagan aravachani sinovdan o'tkazish uchun hovlida u yoqdan bu yoqqa sudrab ko'rayotgan paytimizda akromlarning ko'cha eshigi taqillab qoldi oyim dedi akrom rangi quti tushib darrov arovchani olib kir tez bo'l undan keyin ayvonga borib kitoblarni ochib o'tir tez tez qimirlasang-chi. shu payt eshik yana taqlab qoldi hozir shunday deb do'stim ko'cha eshik tomon yugurdi u to eshikni imlab ochib oyisi bilan boshlashib kurguncha men uning topshirig'ini bajarib kitoblarni ochishga ulgurgan edim inobat ol, opam akrom Berning bolasini ushlaganini eshitib yuragi vahim olib ishdan ertaroq qaytibdi xayriyat <im: <imkali> o'zing salomat ekansan dedi inobat opa ko'ngli joyiga tushib qani bo'ringni menga ko'rsatchi voy juda kichkina ku qisi yo'q o'zim katta qilib olaman yaxshisi uni darrov qo'yib yubor onasi izlab kelib hammamizni nobud qiladi dedi inobat opam tashvishlanib qo'rqmang dedi akrom kerilib men bor ekanman bu uyga bir yaqin kelolmaydi xuddi shu paytda inobat opam ayvonga ko'z tashlab meni ko'rib qoldi men bo'lsam jertak ovozimni chiqarib astoydil o'qiy boshladim bu yigitcha kim hoshim ro'zivoy akaning o'g'li birga o'qiymiz tushuntirdi do'stim men asta o'rnimdan turib odob bilan salom berdim assalomu alaykum kelinoyi hormang bor bo'ling barakalla kelinoyi biz akrom bilan dars tayyorlab o'tiribmiz dedim o'g'ilxona tomonga ko'z hirimni tashlab nega desangiz o'g'ilxonaning eshigidan aravacha bemalol ko'rinib turgan edi. Oya, endi hoshimjon bilan har kuni dars tayyorlamoqchimiz maylimi erkalandi akrom lekin o'yinga berilib ketmaysizlarmi yo'q dedik akrom ikkimiz baravariga biz o'yinni yomon ko'ramiz o'ynasak darsimiz qolib ketadi ku shundan so'ng bo'rining bolasini og'ilxonaga olib kirib kattaroq qafas bor ekan ana o'shanga kiritdik da oldiga bir pacha xom go'sht tashlab eshigini ustidan zanjirni solib qo'ydik ertasiga yashirmay qo'ya qo'yalay. ikkovimiz ham darsda o'tira olmay, oxirgi soatdan quyun bo'lishga qaror qildik kelsak bo'rining bolasi qafasdan chiqib ketish uchun urinaverib charchab uxlab qolgan ekan bizni sezib uyg'ondi yu kurak tishlarini ko'rsatib irillab qo'ydi shoishmay tur toychog'im hozir seni aravachaga qo'shamiz sekin dumidan tortib qo'ydi akrom u ha deb tishlashga urinavergani uchun og'ziga kecha cho'tavoy akaning uyidan tutib kelgan sim to'rini yana tutib arava shotishining bir tomoniga bog'ladikda ikkinchi tomoniga akromning laychasini bog'lashga harakat qildik ammo har qancha urinsak ham baribir foydasi bo'mdi bo'riga ko'zi tushishi bilan laycha dumini qisib orqaga tisirilaverdi ko'zini boylaymiz taklif qildim men ko'zini boylasak bo'rini ko'rmaydi baribir hidini bilib turadi ku e'tiroz bildirdi Akram. it bo'rining hidini yetti chaqirimdan ham biladi Bordi yu burniga paxta tiqib qo'ysak-chi, unda dami qaytib o'lib qoladi xuddi shu paytda juda qiziq bir voqea yuz berdi aravachaning shotisiga omonatgina bog'langan bo'ri bir hamla bilan chilvirni uzdi da akromning qo'rqqandan junlarini xurpaytirib, dir dir qaltirab turgan laychaga jahl bilan tashlanib qoldi. Qo'yib yubor, bir urishib olsin dedim bo'rining bolasi bir nafasda laychani pipalab tashladi laycha uning tagidan chiqishga harakat qilib oyoqlarini tipirlatar ingrar xuddi bizni yordamga chaqirayotgandek bo'lar edi bo'ri bo'lsa butun gavdasi bilan uni bosib sim to'r tutilgan tumshug'ini bo'g'ziga qo'yib olgan laycha bir amallab uning ostidan chiqdi da tushdi bo'ri negadir uni quvlamadi aksincha o'zi ham hovlining boshqa tomoniga qarab yugura ketdi ikkovini ushlab aravachaga qo'shgunimizcha naq yarim soat ovora bo'ldik nihoyat ularning boshini eski to'n bilan o'rab qani endi bir yetaklachi dedim akromga ammo baribir yana natija chiqmadi ikkovi ham oyog'ini tirab turgandan turib oldi ularni yonma yon yurgizish aravachani sudrashga o'rgatish uchun nima qilish kerakligi haqida yana bosh qotira boshladik yolg'iz yolg'iz qo'shib ko'raylikchi dedim oxiri oh, nima deyishimni bilmay aqlliroq deb hisoblaganimiz uchun avval laychaning bir o'zini aravachaga qo'shdik ammo u ojizlik qilib aravachani hatto joyidan ham qo'zg'ota olmadi shunda yana bir aqlli tadbir xayolimga keldiyu ki sevinib ketdim ya'ni akromni ham aravachadagi kuchukning yoniga qo'shishga tayyor kelardi bu fikrni unga aytgan edim darrovgina qoldi laycha ikkovlari aravachani hovlining u boshidan bu boshiga sudray boshladi faqat tezroq haydashning hech iloji yo'q edi nega desangiz akrom emaklab borardi bodi tizalarimning ko'zi og'rib ketdi dedi u ikki marta borib kelgandan keyin Ikkovlari Ikkovlarni aravachadan chiqarib o'rniga bo'ri bilan men tushdim ammo bo'rning bolasidan ahmoq hayvon bo'lmas ekan yo chapga qarab tashlab qoladi yo kutilmaganda orqaga tisarladi ba'zan oldinga shunaqangi tezlik bilan yuradiki hech yetolmayman ikki marta aravachani ag'darib yubordik sen chiq endi ikkovini yana qo'shib ko'raylikchi toqati toq, toq bo'lib dedi akrom to'xta tumshug'iga bir tepay dedim o'rnimdan turib bo'ri bilan laychani aravachaga qo'shib ikkovimiz ikki yondan yetaklab bordik ikkovimizning qo'limizda ham kaltak laycha qochmoqchi bo'lib tipirlashsa akrom savalab qoladi bo'ri erilagudek bo'lsa tumshug'iga men tushiraman kechga tomon ikkala hayvon ham charchab holdan toyib yiqilgudek bo'lib qoldiyu ammo baribir aravachada yurishga ko'nmadi men endi ertaga kelmayman dedim nihoyat hafsalampir bo'lib nega endi qo'yib ketdi do'stim zerikib ketdim hechamda ishning qizig'i endi chiqadi biz hali hayvonlar do'stligi sirini maktabga ham olib borib ko'rsatamiz biz bolalarning havasini keltirsakmi ertalab endi maktabga jo'naymiz deb dono oysha uchovimiz taraddud ko'rayotgan edik kutilmaganda akrom kirib keldi qulog'ingga bir gap aytmoqchiman dedi shivirlab aytchi birinchi soatga bormaymiz nemis tiliga bording nima yo, bormading nima bor baribir emasmi akromning gapida ham jon bor yangi kelgan nemis tili o'qituvchimiz hech yo'qlama o'qimaydi kim keldi kim kelmadi surishtirmaydi ham buning ustiga hech kimga yomon baho qo'ymaydigan ajoyib bir odati bor ekan faqat uy vazifasini bajarib kelgan o'quvchilardan so'raydi xolos shunday bilgandan keyin bir soat yarim soat prоgulk qilsak hech narsa qilmas deb o'yladim-da. o'yladimda to'g'ri aytasan deb do'stim bilan yelkalashib ko'chaga chiqdik o'sha kuni kechasi bilan yaxshi uxlamay ajoyib bir reja tuzgan edim akromga aytsam sevinganidan qichqirib aqlingga qoyil deb yelkamga urib qo'ydi o'sha soatdan boshlab it bilan bo'riga oz ozdan go'sht berib shu ovqat bahonasida ularni ishga o'rgatmoqchi bo'ldim laychani aravachaga qo'shib hovlning nariga burchagiga yetaklab boramizda oldiga bir parcha go'sht tashlaymiz buni ochnahor yotgan bo'ri bolasining ko'z o'ngida qilamiz ishtahasini qo'zg'ab og'zidan so'laklarni oqizib yuboramiz ko'rdingmi ishlasang ovqat yeysan ishlamasang tumshug'ingga tepki yeysan degandek bo'lamiz bu ishni işte 4-5 bor takrorlagan edik bo'rining bolasi kulrang ku'zlarini mo'ltiratib uzun tishlarini taqlatib tipirchilab qoldi ana shundan so'ng uni ham aravaga qo'shdik nihoyat bir oz marosaga ko'ngandek bo'ldi men bilan yonma yon yurib uch marotaba aravachani sudrab bordi endi ikkovini teng qo'shamiz taklif qildi akrom o'sha kuni ikki hayvon bizning ko'magimizda aravachan sudrab hovlini 4-5 marta aylanib chiqishdi oh o'shanda bizni ya'ni bo'lajak sirkning artistlari bo'lmish akrom bilan mening quvonganimizni aytsangiz xuddi rost mana sahnada o'yin ko'rsatayotgan bir birimizni quchoqlab yelkalarimizni siqib tabriklashdik maktabga borish butunlay yodimizdan ko'tarilib ketibdi ertasiga ham indisiga ham negadir maktabga borgimiz kelmadi hayvonlarga har xil o'yinlarni o'rgatishga juda berilib ketdik bir hafta deganda de, laycha bilan bo'rining bolasi aravachani mustaqil o'zlari sudrab yuradigan bo'lishdi akrom ikkimiz sirt artistlarnikiga o'xshatib paxta qoplaydigan kanor qopdan ko'ylak keng ishton tikdikda artistlarnikiga o'hab bo'lsin uchun siyoh bilan har joyimizni bo'yab ham qo'ydik men qiziqchilik rolini bajarishim kerak edi qog'ozdan qubbali qalpoq yasab uni ham olachipor qilib bo'yab oldim yuzimning bir tomoniga un bir tomoniga siyoh surtdim qalay so'radim do'stimdan rostini aytsam seni hech kim bo'lmaydi dedi akrom tanimaganing ham yaxshi bo'pti tanisang mening artistligim qayoqda qolardi hech kim tanimasa o'shanda qiziq bo'ladi ana shundan so'ng ikki hayvonni avto avtoangorimizga ustimizga ola bula kiyimlarga ko'niktirish uchun mashqlarni qaytadan boshlab yubormoqchi bo'ldik iye bo'ri qani deb qoldi akrom to'satdan hushyor tortib bo'rining bolasini hovlidagi o'rikka bog'lab qo'ygan edik arxonni uzib xayr manzurni nasiya qilib juftakni rostlab qolibdi bog'ning eshigi ochiq o'sha tomonga qochgan bo'lsa kerak deb bog'ga kirdik qaramagan joyimiz qolmadi hech joyda yo'q tamom yiglagudek bo'lib dedi akrom mana izni ko'rgin devorga sapchib chiqa olmagandan so'ng mana bu ariq bilan yurib obchindan o'tib ketibdi devordan o'tib paxtazorning ichiniyu soy bo'yidagi changalzorlarni birma bir titkiladik bari bir, bir, titk bir izini ham topolmadik xafa bo'lma quyon go'sht yegisi kelsa o'zi qaytib keladi ko'nglini ko'tardim akromning hech narsaga qo'limiz bormay qoldi it bilan quyonni aravachaga qo'shishning esa hech qizig'i yo'q sekingina uyga jo'nadim ko'cha eshigimizdan shundoq qadam bosishimni bilaman hovldagi katta so'rda dadam sinf rahbarimiz vohid soliyevich meni jinnidan batar yomon ko'radigan vojatiymiz zokirjon aka uchovlari choyxo'rlik qilib o'tirishganini ko'rib qoldim orqaga qaytishimni ham to'ppa to'g'ri bostirib boraverishimni ham bilmasdim orqaga qaytay desam meni allaqachon ko'rib bo'lishgan boraveray desam bir haftadan buyon maktabga bormay maktabga bordim darsdan so'ng akromlarnikiga dars tayyorlab rosa charchadim deb uyimizdagilarni ishontirib yurgan edim oldinlariga dadil bora berishga qaror qildim yaqinlashgan sari uchovlari ham baravar o'rinlaridan turib bir birlariga qarab yelka qisishib orqalariga berishdi. negadir uchovlarning ham kayfi uchkarroq ko'rinadi assalomu alaykum vohidsoliyevich deb salom berdim odob bilan "E, xoshim bu semsan?" deb so'radi dadam menman nima ovozim o'xshamayaptimi "Ovozing-ku o'xshayapti lekin afting xuddi alvastining o'zi turgan joyimda qotib qoldim alvasti degan so'zni eshitganim uchun emas yo'q yo'q bunday deb o'ylamang sharmanda bo'lganim uchun qotib qoldim hali akromlarning uyida sirk qiziqchilariga o'xshab o'zimga pardoz berganimni bo'rini axtarish bahonasida paqoz esimdan chiqarib yuborgan ekanman hatto boshimdagi qubbali qog'oz qalpog'imni olishni ham unutibman bor yuvinib chiq dedi dadam keyin gaplashamiz degandek bir ohangda sariq devna minib oltinchi bob mening ham do'stlarim bor yuvinaman deb ko'ylagimni yechgan edim o'ng qo'lim qo'ltig'imning tagi aralash tirsillab shishib ketganini ko'rdim anavi kuni bo'rning bolasini ovqatlantirayotganimda 3-4 bor qattiq katlı qattiq tishlagan edi mashg'ulotga berilib ketib qo'lim gazak ochib shishib ketganini ham sezmay qolibman shu paytda qattiq og'riyotganini badanimda isitmam ham borligini payqab qoldim shunday bo'lsa ham mehmonlarning oldiga chiqdim ha barakalla mana endi o'zingizga keldingiz dedi vohi soliyevich qani beriroq o'tiringchi shu kelishda qayoqdan kelyapsiz menmi dedimu u yog'iga duduqlanib qoldim keyingi kunlarda maktabga ke, qadam ranjida qilmay qo'ydilar kesatib so'radi vajatiyimiz maktabgami deb so'radim men ham ha maktabga ushqirib berdi dadam qarasam ish sal chatoqroqqa o'xshaydi uchovlari bekorga to'planishmagan nima qilish kerakligini avvaldan kelishib olishgan bo'lsa ham ajab emas kasalman dedim yig'lamsirab mana ishonmasalaring qo'lim ko'ringlar ishib ketgan mana ko'ylagimni yechib bilagimni ko'rsatgan edim hammalari bır işte, ham bir birlariga qarab qolishdi nimadan tushdi mehribonlik bilan so'radi vohid solievich uning chindan ham achinib so'rayotganligi shundoqqina gap ohangidan sezilib turardi shunday bir odamni muallimlar ichida birinchi bo'lib sendan yaxshi yigit chiqadi deb ko'nglimni ko'targan yani, kunora darslarimni surishtirib turgan mana bugun qimmatli vaqtini sarflab mendan xabar olgani kelgan bir kimsani hech aldagim kelmasdi bo'rining bolasi tishlab oldi dedim sekin boshimni ko'tarib Kim bo'lgan voqeani ipidan egnasigacha gapirib berdim sizgina qochmaganda biz bundan biror gap chiqarardik deb afsuslandi vohid soliyevich menda hayvonlarni qo'lga o'rgatishda nom chiqargan mashhur bir odamning kitobi bor ana o'sha yerda hamma narsa yozilgan shu paytda ishni yashirincha olib borganimiz boshidayoq hamma gapni vohid soliyevichga aytmaganimiz uchun afsuslandim alamimdan sochlarimni yulgudek bo'ldim tentak dedi dadam achchig'a chiqib mana shunaqa bema'ni ishlaringning ketidan quvib bo'ying terakdek bo'lsa ham o'qishni bitira olmay yurasan nega maktabga bormading nima deyishimni bilmasdim xufton mahaligacha uchovlar gaplashib o'tirishdi Bu jonim darov palovga urnab ketdi men choy poy tashib xizmat qilib turdim o'sha bilan dono bo'lsa bizni odobli bolalar deb atashsin deb ho'rdai derazaning ro'parasiga o'tirib dars tayyorlashardi vazifa ishlayaptimi yoki yaxshi gaplardan benasib qolmaylik deb quloqlarini dikkaytirib gap poylashyaptimi bilib bo'lmasdi mehmonlar direktorimizning 3 yashar novvosi kunjaraga bo'kib o'lib qolgani sinfizdagi saddinisa hamroqul eng alovchi bolalar ekanligi bu yilgi paxta har yilgidan ham mo'l bo'lganligi to'g'risida so'zlashib o'tirishardi gap alovchi bolalar haqida ketganda dadam meni eshitsin deb jo'rtaga baland ovoz bilan qayta qayta so'radi bu saddinisa yaxshi o'qiydimi bugun o'tiladigan darslarni bir hafta avval o'qib qo'ygan bo'ladi tushuntirdi vohid soliyevich qiz bola ya qiz bola bo'lsa ham balo anoi kinnachining o'g'li chi xo'ja bahona bo'ldi yu eski urf odatlar kinna solish odamni aldash ekanligi nihoyat meni yo'g'a qoriga shogirdlikka berib ko'p xato ish qilishganligi to'g'risida gapga tushib ketishdi xosham mehmonlarning qo'liga suv qo'y, deb qoldi shu paytda bu buvijonim oshdan so'ng mehmonlar o'rninlaridan turishdi ular o'zi nega kelishdi axir faqat ovqat yeb ketgani kelmagandir meni maktabga bormayotganligim uchun nega savol javobga tutishmadi jimgina qaytib ketganlariga ko'ra ikki og'iz urushib, qo'yishgandan ancha yengil tortgan bo'lardim ku vo soliyevich nega meni urushmaysiz deb so'radim oxiri toqat qilolmay nima deb urishay axir pragul qildim ku pragul qilganingiz uchun afsuslanayotganingizni bilib turibman yo afsuslanmayapsizmi endi hech ham pragul qilmayman mana bu gapingiz uncha to'g'ri emas bundan keyin ham qo'lingizdan kelmagan ishga hech ham va'da bermang pragulsiz o'qish qo'limdan kelmaydimi ehtimol kelar lekin siz baribir vadangizni unutib qo'yasiz xo'p bo'lmasa mana dadam oyim jonim hammalaringning oldida tantanali va'da berib aytamanki qo'ying bunaqangi tantanali va'dalaringizni vohid soliyevich biz bilan xayrlashib chiqib ketdi alam qilganidan yig'lab yuboray dedim endi maktabimizda menga ishonadigan birdan bir odam ham qo'lini yuvib qo'ltig'iga artadigan bo'lsa yo'q bunga toqat qilolmayman nega simyog'ochdek qotib qolding ke endi bu yoqqa deb chaqirib qoldi oyim mazam bo'lmay ketyapti dedim negadir o'qichigim kelib oyim peshonamga qo'lini qo'yib dadasi hoshimingizning isitmasi bor vahimali bir ohangda qo'ltig'imning tagiga muzdekkina termometr qo'yishgan edi haroratim o'ttiz to'qqiz ekan isitmam juda tezlik bilan ko'tarilib borayotganini suyaklarim zirqirab boshim aylanayotganini sezib turardim dadam eri armiyaga ketgan hamshira sobira opani aytib kelganini kastrolkaga o'xshash idishda har bittasi mol bog'lanadigan qoziqdek qoziqdek keladigan shpritslarni sharaqa shuruq qilib qaynatayotganlarni sal pal bilaman keyin isitmam qirqdan oshib butunlay hushdan ketib qolibman bir mahal ko'zimni ochsam uyda yolg'iz o'zim yotibman hurmatimni joyiga qo'yib oppoq choyshau atlas u korlarga o'rab qo'yishibdi tashqariga quturgan bo'ridek uvillab shamol esyapti shamol derazalarning oynasiga cho'pxaslarni qum tuproqlarni keltirib zarb bilan uradi daraxtlarning boshini yerga tekkudek tekkudek qilib egib qochadi u narigi to'llar faryod qilib to'lg'anadi shoxlarni bir biriga ishqab g'iyt g'iyt qilib yig'laydi bosh tomonimda ko'zidan miltillab yosh oqib oyim o'tiribdi suv dedim sekingina voy to'ylog'im ko'zingni ochdingmi shunday deb oyim engashib peshonamdan o'pdi hoy dadasi deb chaqira boshladi hoshimjon ko'zini ochdi xonaga dadam ketidan u birda singlimning donoxon qornini yorib ko'richagni olib tashlagan o'sha doktor amaki kirib kelishdi aytmadimmi ma? ismas tushsa ko'zini ochadi deb obbo azamat ey dedi da doktor amaki peshonamga qo'lini qo'ydi qalay bosh og'rimayaptimi sal bal hechqisi yo'q kechga borib bosh og'riq ham qoladi ertaga o'rningizdan ham turib ketasiz indinisiga bemalol bo'ri borishingiz mumkin dadasi hoshimjoningiz o'ziga kelganini sinf rahbariga xabar qilaylik bechora kechadan buyon adoyi tamom bo'ldi deb gapga -kə aralashdi oyim vohit soliyevich ham biladlarmi oyi uch marta keldi ya buncha endi seni yaxshi ko'rmasa men o'zi yaxshi bo'lamanda oyijon deb hazillashgim keldi doktor amaki dadam bilan oyimga har uch soatda kiyimimni yechib tish botgan joyni avval margansovka bilan yuvib ketidan mana bu dorilardan surtib qo'yasiz deb tayinlandi xayrlashib chiqib ketdi shamol zo'raygandan zo'rayib xiyol o'tmay qor ham uchqunlay boshladi hozirgina maktabdan qaytgan oyisha aka akajon deb oyog'imdan tortqilay boshladi nima deysan uyg'oqmisiz uxloqman ha aldayapsiz ko'zingizni bittasi ochiq ku tush ko'ryapmanda o'shaning uchun bittasini ochib yotibman deb qo'ydi aka sizni ko'rgani sinfingizdagi o'rtoqlaringiz kelishar ekan mening nimamni ko'rishar ekan tuzalib qolganingizni so'rashsa kerakda oysha gapini tugatolmadi nega desangiz xuddi shu paytda eshik tomondan dapir dupur oyoq tovushi bolalarning sen kir sen kir deb pichirlashayotgani eshitilib qoldi men yotgan xonaning eshigini ochishdi yu ammo o'shandan keyin ham sen boshla sen boshla deb 5 minutcha tarang qilib turishdi nihoyat ostonada kulimsiragancha hamroqul ko'rindi "Tuzikmisan, sherik dedi u negadir kulib yuborgudek bo'lib xayriya tuzalib qolibsan deb orqasidan mirobiddin xo'ja mo'raladi shundan keyin bolalar uyga yopirilib kirishdi bir dasta sovuq urgan go'l, popukli qand o'n dona olma olib kelishibdi uni tokchaga qo'yib biri qo'limni biri peshonamni ushlab har tomondan har xil savollar yog'dira ketishdi vohid soliyevich shoshib kirib keldi da, yo'q yo'q kasal ko'rish bunaqa bo'lmaydi deb hammalarni o'tirishga taklif qildi negadir yuragim hapqirib ich iç ichimdan yig'i kela boshladi yashirmay qo'ya qolay shu kungacha bu sinfga tushib qolganim uchun kishi bilmas xafa edim nazarimda bolalarning hammasi ham menga begonadek biri maqtanchoq biri qo'rqoqdek bo'lib ko'ringan edi sinfga kirsam xuddi qafasga tushgandek betoqat bo'lib qolardim ular bo'lsa men dard bilan olishayotganda şey ahvol so'ragani ko'nglimni ko'targani kelishibdi demak yomon bolalar emas ekan demak o'zim yomon ekanmanda rahmat hammalaringga rahmat deb o'ylardim o'zimcha isitmay qoldimi e? so'radi orqa partada o'tirib qizlarning sochini bir biriga bog'lab qo'yadigan abdusamad rahmat tuzalib qoldim qorapochcha o'zingga o'zing özün bir dam solib olmabsanda dedi g'iyoz bolalar gurr etib kulib yuborishdi orqamdagi partada o'tiradigan shohida xijolat bilganimni sezib qoldi shekilli ho'kiz minaman deb boshini yorib olgan odamning gapiniki qarang deb qo'ydi bolalar yana sharaqlab kulib yuborishgan edi g'iyos o'rnidan turib o'zini oqlay boshladi o'sha ho'kiz juda baland ekan ustiga shot qo'yib chiqaman desam yurib ketdi shoti bilan shaloblab yerga yiqildim hammadan ham oyim bechora o'zidayo'q xursand edi o'zini qo'yarga joy topolmay voy xudoyim ey mening o'g'limni ham orqasidan yoqlab keladigan o'rtoqlari bor ekan deb goh uyga kirar goh eshikka chiqar nima qilayotganini o'zi ham bilmay choy qutini qo'liga ushlab olib oyshadan qurib ketmagur choy qutini ko'rmadingmi deb so'rar edi bolalar turamiz deb qo'zg'alishgan edi oyim bir piyoladan qaynoq qaynoq choy ichmaguncha hech yoqqa qo'ymayman deb deb yo'llarini to'sib turib oldi keyin hammalarini mehmon qila boshladi oldilariga shkafda qulfdorlik turadigan shokoladlardan mevalardan quyib tashladi bolalar qorong'i tushadiganlarida o'rinlaridan turishdi hoshimjon tezroq tuzaling sinfimiz sizsiz huvillab qoldi dedi vohid soliyevich yo'q ham tuzalmayman dedim betimga ko'rpani tortib iye nega tuzalmaysiz ha meni doim domla pochcha deb chaqirishadi ana shu odatlarni tashlamaguncha tuzalmayman cho'zilib yotaveraman bolalar hazillashayotganimni payqab kulib yuborishdi bugundan e'tiboran hech kim hoshimjonni domlapochcha deb chaqirmasin kelishdikmi bolalar dedi vohid soliyevich kelishdik takrorlashdi o'rtoqlari men ham bugundan e'tiboran tuzalib bo'lmasa deb sekin betimni ochdim hammalari chiqib ketishgach ancha mahalgacha oyim peshonamni silab o'tirdi entikdi keyin yig'lamsiragandek biram ajoyib bolalar ekanki deb qo'ydi bir biridan quvnoqa shular bilan o'qiyman deb ataylab sinfda qolgan edimda oyijon anovi o'rtog'ing bor ediku oti nima edi birning bolasini ushlaganchi akrommi ha o'sha o'shaning ham kecha derazaning yonidan ketmadi ichkari kir desam uyalaman deb shataloq otib qochadi bechora senga biram tashvishlandiki hammalari ham yaxshi bolalar ekan shulardan ajramagin etaklarini mahkam ushla sariq devna minib yettinchi bor iya mening kallam qani bilasizku men uncha muncha kasalni parvoyimga ke ham keltirmayman agar hushimdan ketib qolmaganimda olay agar cho'zilib yotmagan bo'lardim uch kun deganda oyoqqa turib iinan to'ychoqdek bo'lib ketdim oyim bilan bu jonimning hay haylashiga ham qaramay maktabga qadagon sinfimga jo'natdim. mayli ikki o am o'sha yerda bo'lganim yaxshi ammo sinfga kirishim bilan tabim juda tirriq bo'ldi bundan ko'ra kasal bo'lib yotaverganim ming marta yaxshi edi sinfimizda alochi degan devoriy gazeta chiqardi ana o'shanga akrom ikkimizni boplab urib chiqishibdi tanqid qilishgani ozlik qilib yoniga rasmimizni ham chizib qo'yishibdi akrom Berning bolasini minib turibdi men pakanagina laychani minib olganman ikkimizning ham kallamiz yo'q kallaning o'rnida ön, ön, doira yo'q, doiraning ichiga familiyalarimiz yozilgan ostiga ie nega bularning kallasi yo'q kallasi bo'lsa o'qishdan qolarmidi deb bir chiroyli qilib yozib ham qo'yishibdi avvaliga yashirmay qo'ya qolay rosa mazza qilib kuldi. nega desangiz rasm o'zimga ham juda ma'qul bo'lgan edi da, keyin boshqalar ham bizning ustimizdan mana shunaqa qilib kulishgan bo'lsa kerak hatto uylarga ham borib kulishgandir deb o'yladim. alam qilgandan tishlarim g'ijirlab ketganini o'zim ham bilmay qoldim kim chizdi buni xuddi rahmat aytmoqchidek kulimsirab so'radim toshtemir degan chapaqay bola gazetaga redaktor edi men gazeta ko'rayotganimda yonginamda turgan edi sal tisarilib maqtangandek men chizdim deb qo'ydi abshu tumovman men bu yoqda uyatdan o'lay deyapman u bo'lsa maqtanib ikki qo'li biqinida iljayib turibdi shartpa yoqasidan oldim nega chizding chizdinghiim abshu deyapman abshu abshu mening kallam bormi yo'qmi deb tosh temirni qorniga ishqab qo'ydim hozir bor abshu hey abshu nega bo'lmasa mening rasmimni kallasiz chizding nega bo'lmasa abshu o'zing bo'lar bo'lmasga progul qilib davomatni orqaga sudraysan abshu hozir yettinchi o'ringa tushib qoldik bildingmi hozir rasmimni olib tashlaysan abshu olmayman mana bo'lmasa tosh temirni itqitib yubordim da, devoriy gazetaning xuddi o'sha kallasiz rasm solingan burchagini yirtib tashladim sinf to's to'polon bo'lib ketdi birov mening qo'limga yo'pishgan birov tosh temirni o'rindan turg'azib yelkasidan changini qoqqan birov chaqimchilik qilib yaxshi ko'rinish umidida direktorning kabinetiga qarab yugurgan qayoqdandir vojatiymiz zokirjon aka paydo bo'lib qoldi uyat emasmi dedi u menga yaqinlashayotib qani joy joylaringga o'tiringlarchi nega yirtding bilmay qolibman dedim boshimni sekin egib darsdan keyin hech kim ketmasin otryad majlisini o'tkazamiz zokirjon aka chiqib ketdi men qani xafa bo'ldimikan yo'qmikan deb sekin temirga qaragan edim yuzim teskari o'gurib oldi bir xayolim darmonim qurib ketyapti deb majlisdan oldinroq juftakni rostlab ham qolay dedimu hamma meni qo'rqoq deb atashdan cho'chib nima bo'lsa ham peshonamdan ko'rdim deya qolishga qaror qildim akrom ayb o'zidan o'tdi deb ko'nglimni ko'tardi men senga guvoh bo'laman qo'rqma shunday qilib sinf majlisi ham boshlandi avval zokirjon aka ketidan otajon azizovich kirib keldi vohid soliyevich yuqori sinf bolalari bilan rayonga allaqanday kengashga ketgan ekan majlisga qatnashmadi majlisni otryad kengashining raisi oriqlikdan mendan ham oriq novchalikda mendan ham novcha mamajon olib boradigan bo'ldi uning o'ng tomonida qadrdon direktorimiz chap tomoniga undan ham qadrdonroq bo'lgan va o'tirib olishdi oltinchi b sinfi o'quvchilarining davomat masalasiga bag'ishlangan deb mamajon mushtiga bir yo'talib olib stolning qirrasini mahkam ushlagancha bilinar bilinmas qaltirab so'zida davom etdi bag'ishlangan majlisi ochiq bolalar eshitilar eshitilmas qarsak chalishdi men chalmay boshimni egib juda uyalgan kishidek har zamonda burnimni tortib jimgina o'tirardim otajon azizovich o'rnidan turib avval xiyol kulimsiradi keyin qovog'ini solib hammaga bir bir ko'z tashlab chiqdi da xo'sh bolalar qani aytinglarchi hozir sinflaring davomat masalasida nechanchi o'rinda turibdi deb so'radi yettinchi o'rinda har tomondan chug'urlashdi bolalar nega birinchi o'rinni ololmadilaring chunki bizda progulchilar ko'pda xo'sh eng ko'p progul qiladiganlar kimlar ekan Akrom, umriniso sherqo'zi chuvlab qolishdi bolalar men xayriyat progulchi bir men emas ekanman ko'pchilik birgalashib javob bersak osonroq bo'ladimi deb o'ylab qaddimni rostlabroq o'tirib oldim otajon azizovich so'rashda davom etdi demak sinfning davomatini orqaga surib qora doskaga tushib qolishlaringga sababchi bo'lganlar shular ekan-da. xuddi shularning o'zi qani bu yoqqa chiqinglarchi tortinmasdan chiqaveringlar barakalla qaranglar a bir birdan chiroyli bolalar a qanday qilib progulchi bo'lib qolganlaringa hech aql yetmaydi Mamajon, endi so'z yana o'zingizga majlisni davom ettiravering men bir chekkada o'tiraman qani 6 b sinfining o'quvchilari haqiqiy o'quvchilarmi o'rtoqlarning kamchiliklarini ochib tashlash qo'llaridan keladimi bir sinab ko'raychi mamatjon o'rnidan turib nima deyishini bilmay qo'llarini qisirlatib angrayib turdi da keyin otajon azizovich akromning qo'ltig'iga kirpi bor qarang pitirlayapti deb qo'ydi vojatiyimiz akromning qo'ltig'idagi xaltachaga solingan kirpining bolasini olib doskadagi latta degan mixga osmoqchi bo'lgan edi direktorimiz partaning ostiga qo'ying partaning ostiga deb jerkib berdi sinf yana suv qo'ygandek jim bo'ldi mamatjon so'radi kim gapiradi toshtemir qo'l ham ko'tarmasdan o'rnidan turib gapirmoqchi bo'lgan edi mamatjon avval qo'l ko'tar ruxsat bersam keyin gapirasan deb o'rniga o'tqizib qo'ydi toshtemir partaga o'tirdiyu arazlab endi gapirmayman deb turib oldi sinfimizning bolalari mana shunaqangi majlisda anchadan buyon sog'inib yurishgan ekan eng shimarib progulchilarni muhokama qilishga nega progul qilding nega uy vazifasini bajarmaysan nega sinfimizni sharmanda qilasan deb har xil savollar berishga tushib ketishdi oxiri progulchilar endi qilmaymiz tavba qildik agar yana takrorlasak mayli bilganlaringni qilinglar deb arang qutulishdi endi navbat hoshimjon ro'ziyevga deb qolsa bo'ladimi bir mahal mamajon xo'sh hoshimjon haqida kim birinchi bo'lib gapirmoqchi hamma jim edi ming marta rahmat sizlarga do'stlarim deb endigina yonboshimga qarayman desam xuddi shu paytda toshbek temir qo'lini ko'targancha o'rnidan da shu holida qo'lini tushirmasdan bidirlab gapira boshladi davomat masalasiga bag'ishlab abshu kechirasizlar tumoman devorga gazeta chiqargan edik vohid soliyevich aytgan edilar domla pochcha yo'q hoshim ro'ziyev bezorlik qilib uni yirtib tashladi abshu bizda axir bezorlik qilish man etilgan javob bersin abshu hali devoriy gazetani ham yirtdimi o'zini bilmaslikka solib so'radi direktorimiz nega yirtding nega bilmasa mening rasmimni boshsiz qilib chizadi deb so'radim men ham yo'q ish butunlay chappasiga aylanib ketdi majlisga raislik qilishni otajon azizovich o'z qo'liga oldi akromni ham mening ham yonimga turg'azib qo'yishdi meni endi ham progulchi ham bezori sifatida muhokama qila boshlashdi men sinfdan haydab yuborishlardan qo'rqardim oyim aytgandek, bunaqangi sinfni bunaqangi yaxshi bolalarni hech joydan topib bo'lmaydi qani aytinglarchi o'quvchining birinchi burchi nimadan iborat sinfga savol tashladi otajon azizovich a'lo o'qishdan yana intizomli bo'lish yana pragulsiz o'qish barakalla demak o'quvchi Xosimjon ro'ziyevich o'z burchini ado eta olmayapti shundaymi shunday o'z burchini ado etolmagan bola maktab o'quvchilar safida yurishga loyiqmi yo'q loyiq emas tamom deb o'yladim ichimda hammasi tamom bo'ldi nega endi vohid soliyevich tezroq kela qolmadi ekan o'sha bo'lganda meni olib qolarmidi xo'sh kimda qanday taklif bor menda sakrab o'rnidan turib ketdi mirobiddin xo'ja men aytmoqchimanki men umuman aytmoqchimanki nima demoqchisan o'zi men hech narsa demoqchi emasman men aytmoqchimanki xoshim yaxshi bola o'zi sal sari xolos agar uni o'quvchilar safidan chiqarsalaring men ham o'qimayman gapim tamom yana kim gapirmoqchi Saddan esa o'rnidan turib sochining jamalagini o'ynagancha birpas derazaga tikilib turdida xoshimni maktabdan haydasak oyisi o'zini osib qo'yadi deb hamma hammani qo'rqitib yubordi oyisining o'zi aytgan agar xoshim bu yil ham tuzuk o'qimasa o'zimni o'zim osaman yo ustimga kerasin qo'yib o't degan dan keyin toshtemir yana gapirib progol qilgani uchun kechirim so'rasin devoriy gazetamni esa qayta boshdan yozib bersin meni turtgani uchun keyinchalik hisob kitobimni o'zimni to'g'irlab olamiz dedi sinfboimiz hamrog'ul hoshim sinfdan tashqari ishlarga hech qatnashmaydi uni a'zo qilib olish kerak xati chiroyli deb qo'ydi mamatjon ham mushtiga yo'talib ancha gapirdi maktabdan haydamayliku unga qanday yordam berish kerakligini o'ylashib olaylik dedi kimdir bittasi boshiga tun yopib bir savalash kerak deb taklif qildi har xil gaplar shunaqangi ko'payib ketdiki oxiri qulog'imga hech narsa kirmay burnimni jiyrib angraganimcha o'tiraverdim esnoq tutib uyqum kela boshlagan edi direktor turdi o'quvchilik burchini ado eta olmagani uchun hoshimjon ro'ziyevni kimda kim o'quvchilar safidan o'chsin desa qo'lini ko'tarsin direktorimizning mana shu iliq gapidan keyin ko'zlarim yarq etib ochildiyu uyqum ham o'chib ketdi hech kim qo'l ko'tarmayapti bir minut ikki minut uch minut yo'q hech kim qo'l ko'tarmadi yaxshi dedi otajon azizovich negadir xursand bo'lib o'zim ham shunday bo'lishini kutgan edim barakalla endi boshqa bir taklifni o'rtaga qo'ymoqchiman hoshimjon ro'ziyevni tarbiyalanib yaxshi o'quvchi intizomli yaxshi xulqli bo'lib yetishishiga qo'limdan kelgan yordamni ayamayman degan o'quvchi qo'lini ko'tarsin bu gal o'ttiz bola baravarga qo'lini ketardi. nazarimda bir xil bolalar ikkala qo'lini ham ketarganga o'xshaydi sanashganda ikkita qo'l ortiq bo'lib chiqdi seyunib ketganimdan o'sha paytda o'zim ham qo'limni ko'tarib yuborgan ekanman xo'sh Xo'shimjon, o'zing nima deysan so'rab qadrdon direktorimiz O'zimni o'zim butun sinfdan kechiram so'rayman bunaqangi ishlarni endi qilmayman demak tantanali va'da berasanmi yo'q va'da bera olmayman. nega 36 bola baravariga so'radi chunki ilgari va'dalar beraverib va'dalarimning g'ururi ketib qolgan deb tushuntirdim do'stlarimga shuning uchun bu ishni va'dasiz bajarmoqchiman majlis yopildi maktabning bufetidan bir tovoq mastava olib ichdimda toshtemirning yonginasiga o'tirib olib devoriy gazetani boshdan oyoq ko'chirib chiqdim qalay deb so'radim redaktordan xating chiroyli ku lekin xatosi ko'proq ekan deb qo'ydi toshtemir tayyorlanib yur yanagi chorshanba kuni gazetaning yangi sonini chiqaramiz nimaga tayyorlanib yuray progulchilarni yomon baho olganlarni bezorlarni hisobga olib yur o'shalar haqida bobplab maqola yozasan maktabdan xursand qaytdim axir men Red kallegi, Red Kollegiya, Kollegiya a'zosi bo'lgan edim-da, umrim bino bo'lib birinchi marta amal tegdiyu xursand bo'lmaymanmi sariq devni minib mening ham do'stlarim bor 8-bob. odam bo'lay deb keldim ochig'ini aytsam men shu kunlarda juda irodali bo'lib ketganman yo'q kulmang rosti aytyapman ishonmasangiz oyimdan so'rang bechora men darsdan boshimni ko'tarmaganim uchun rahmi kelib hoshimjon o'g'lim bor birpas o'ynab kelgin deb qo'yadi hechamda deyman bosh chayqab men endi charchamaydigan bo'lib ketganman charchasam bolalardan orqada qolib ketaman hammaga kulgi bo'laman bunday deyishimga bir jihatdan bu birdagi devoriy gazetaga yozgan maqolam sababchi bo'ldi esingizda bo'lsa kerak toshtemir bolalarni kuzatib yur kamchiligi bo'lsa devoriy gazetaga urib chiqamiz degan edi men kuzatib yuraverdim oxiri bir kuni kattagina maqola yozib xatosini hech kimga sezdirmasdan saddinisaga tuzattirib oldimda gazetada bostirib chiqardim o'sha katta janjalga sabab bo'lgan maqolada taxminan mana bunday so'zlar bor edi akrom yovvoyi hayvonlarni yaxshi ko'radi shuning uchun yomon o'qiydi uinis darsda non yeb bo'tiradi mirobiddin xo'ja o'qituvchi bir narsa so'rasa avval ichida duo o'qib oladi saddin esa juda ko'p u tortadi hamroqulning ovozi ingichka bolalar mendan hayqiqsin deb ataylab ovozini do'rillatib gapiradi ikrom yog'ochoyoq darsdan qaytayotganda bir bilan birovlarning eshigiga yomon so'zlarni yozib ketadi orifjon chaqimchi zarif darsda uxlab o'tiradi sharifaning adasi noz chekadi shohida bo'lar bo'lmasga qiqirlab kulaveradi adham arifmetikadan beriladigan uy vazifalarini dadasiga ishlatib keladi xullas o'sha maqolada o'ttiz olti o'quvchining hamma kamchiligini ko'rsatib o'tgan edimda o'zingchi o'zing deb hammalari meni qurshab olishdi menda kamchilik yo'q borini ham sizlar tugatdilaring dedim bo'sh kelmay senda kamchilik yo'qmi yo'q zig'ircha ham qolmadi maktabdagi eng katta yolg'onchi irodasiz bola sen emasmisan irodang bo'lganda yomon baho olib sinfni orqaga sudramas eding bolalar kelinglar o'zini ham gazetaga olib chiqamiz bir bobplab yozaylikki o'sha kuni bizning tortishuvimiz hazil hazil bilan sinf majlisiga aylanib ketdi vohid soliyevich o'rtoqlar hoshibjon ro'ziyev sizlarni juda to'g'ri tanqid qilgan deb mening tarafimni oldi kimda kim shunaqangi kamchiligim yo'q desa o'rindan turib o'zini oqlasin qani kim birinchi bo'lib chiqadi vohid soliyevich ikkovimiz 10 minut chamasi kutib turdik hamki hech kim o'rindan qo'zg'almadi demak ayblaringga iqrorsizlar so'radi sinf rahbarimiz o'rtoqlar bu katta gap kishi o'z kamchiligini tan olsa undan yaxshi odam chiqadi O'zicha o'zi özü, yolg'onchiligini bo'yniga olarmikan deb chuvillashib har tomondan savollar bera boshladi bolalar yo'q bo'ynimga olmayman dedim o'rnimdan turib men sizlarga yolg'onchi emasligimni irodam ham chagana emasligini ko'rsatib qo'yaman butun sinf bilan bas basvoylashib qoldim vohid mening tarafimni mening tarafimda edimi yoki u ham bolalar tomonidami buni o'sha paytda aniqlay olmadim ammo hammalari bir bo'lib menga ikkinchi chorakni oxirigacha muddat beradigan bo'lishdi ana shu paytda men kim ekanligimni o'sha iroda degan narsadan bizda ham oz moz borligini ko'rsatib qo'ymoqchi edimda mana bugun ikkinchi chorak yakuni o'qib eshittiriladi sinf majlisiga har kim o'z otasini yoki onasini birga olib borishi kerak vohid soliyevich shunday şün deb tayinlagan kimni olib borsam ekan oyim nima yoki dadajonim nima? bechora dadam hech xursandchilikni ko'rgan emas yo oyimdan yo bu jonimdan gap eshitgani eshitgan buning ustiga o'tgan yili xuddi mana shunaqa ikkinchi cho'rak yakunini eshitgani borganda men u kishini aldagan edim o'shanda bir yo'la to'rt fandan ikki bahon bor edi da chorak yakuniga negadir dadam boradigan bo'luvdi da. adasi siz ham boshqa erkaklarga o'xshab bolalaringizni o'qishiga bunday bir qiziqsangizchi deb xafa bo'ldi oyim qiziqmay nima qilyapman qiziqish shunchalik bo'ladida deb qo'ydi dadam ham bo'sh kelmay qiziqsangiz bugun sinf majlisi bo'lar ekan borib keling dedi oyim suyukli o'g'lingizning baholarini eshitib kelasiz dadam bilan maktabga boryapmiz, boryapmizu qanday qilib uni yo'ldan qaytarish haqida o'ylayman nega desangiz dadamni jon dilimdan yaxshi ko'raman men tufayli uning o'sal bilishini, odamlar oldida izzat tortishini hech ham istamayman maktabga qadam qo'ygunimizcha ham biror qarorga kela olmadim. borsak majlis boshlanib qolgan ekan qaysi sinfga kiraman deb so'radi dadam to'g'ringizdagi sinfga dedimda hatto qaysi sinfda o'qishimni bilmaydigan dadamni 3 sinfga kiritib yubordim uyga qaytib kelgach oyim xo'sh nima gaplar bo'ldi gapirsangizchi deb so'radi hech qanday gap bo'lmadi ataylab aytkizib yuborgandi yu hech narsa demaydimi qanaqa sinf rahbari ekanu birov nega kelding deb so'ramadi ham achchig'i chiqib dedi dadam keyin boltani olib o'tin maydalash uchun tashqariga chiqib ketdi o'shandan buyon o'zimdan ham xafa bo'lib yurgan edim mana bugun yana sinf majlisi yana xuddi o'sha kunigidek chorak yakuni eshittiriladi ammo ishonamanki dadajonim bugun albatta xursand qaytadi bugun bizda sinf majlisi bo'ladi dedim hovlida qor kurayotgan oyimga xabarim bor vaqit soliyevich dadang albatta kelsin dedilar ehtimol oying kelsin degandir ishqilib bittalaring borar ekansizlarda dadam boradigan bo'ldi ishqilib baholaring tuzukmi so'radi u yo'lga chiqqanimizda borganda bilasiz o'sha kuni ertalab qor <laughs> yog'gan edi oppoq qor <laughs> daraxtlarning novdasida elektr <laughs> simlarida tomlarning bo'g'otida osilib qolgandek quyosh jaraqlab nur hamma yoq tovlanib ko'zni qamashtiradi ko'nglimda shodlik uyg'otadi dadajonimning qo'lidan ushlab yugurib ketgim qichqirgim keladi dadam bo'lsa jim nimalarnidir o'ylab ketyapti dada lagir, bitti lager bitdimi so'radim qo gaplashib ketish uchun lagerku bitib qoldiya lekin men hozir boshqa narsani xayol qilib ketyapman nazarimda sendan o'qimishli odam chiqmaydiganga o'xshaydi sen tengi bolalar 7-ci, yettinchi sakkizinchi sinflarda o'qishyapti sen bo'lsang haliyam oltinchida yuribsan o'qishdan chiqarib olsam nima deysan dadam hech qachon birovga hazillashib gapirmaydi shundi o'yladimu yuragim shuv etib ketdi endi o'qishga havas qo'yib yayrab o'qiyman deganimdaya dod deyman dedim yurishdan to'xtab axir o'zingda ham o'qishga havas yo'qga o'xshaydi ku ilgari shunaqa edi hozir boshqacha majlisga borsangiz bilasiz maktabga yetganimizcha bir birimizga gap qotmadik sinfga kirsak hamroqulning dadasi saddinissaning oyisi toshtemirning traktorchi akasi xullas ancha muncha odam to'planib o'zaro har narsalar to'g'risida suhbatlashib o'tirishgan ekan devoriy gazetaning eng keyingi sonida saddinissa menga bag'ishlab ochiq maqola yozgan edi devoriy gazetamizni ko'rmaysizmi deb so'radim gazeta ihoyatur hozir dadam toshtemirning akasi Akram tog'aning yoniga o'tirib oldi da, qor bosgan yerni shudgor qilish foydalimi yoki zararlimi shu to'g'risida bahslasha boshladi men qanday bo'lsa ham maqolani dadamga o'qitishini juda ham istar edim dada gazetamizning rasmlari juda chiroyli chizilganda dedim yana mayli gazetada rasm bo'lgani ma'qul qo'lini siltab qo'ydi akrom tog'a lekin toshtemir ikkovimizni boplab urib chiqishgan nima urib chiqishgan dadam bilan akrom tog'a o'rninlaridan turib ketishdi nega endi urib chiqishar ekan yomon o'qigandirsizlarda ikkovlari orqama ketim borib gazetani bir boshdan o'qiy boshlashdi ularning shoshib borganini ko'rib biron qiziqroq gap borga o'xshaydi deb boshqalar ham yopirilishdi kimdir baland ovoz bilan hoshim tirishqoq bola chiqib qoldi sarlavhali maqolani o'qiy boshladi ko'nglim joyiga tushgach odam degan sal kamdar bo'lishi kerak deb o'yladim o'yladimda tashqariga chiqib eshikning tirqishidan mo'ralab turdim ro'zivoy aka o'g'lingiz chakanaga o'xshamaydiku deb qo'ydi toshtemirning akasi bo'lmasachi kechasiyu kunduzi o'qiydi maqtanib dedi dadam saddisa odam qildi uni o'n minutlardan so'ng sinf majlisi boshlandi vohid soliyevich jurnalni ochmasdan avval oltinchi b sinfi qanaqa sinf ekanligi kimlar o'qishi qanday o'qiyotganlari to'g'risida gapirdi umuman bu sinfga rahbar bo'lganimdan xursandman o'ttiz olti o'quvchining hammasi ham, -ham qobiliyatli tirishqoq bir so'zli bolalar desam xato bo'lmas bu bolalar bilan har qancha ishlasang mehnating zoya ketmaydi mana hoshimjon ro'ziyevni olaylik 6 yillik tabelini ko'rib chiqdim ko'pchilik fanlardan hamisha 3 yoki 2 baho olib kelgan ammo bu chorakda u deyarli barcha fanlardan o'zlashtirdi fizika bilan geografiyadan 4, ona tilining og'zakisidan 5 baho oldi kimdir sekingina qarsak chaldi keyin boshqalar ham jo'r bo'lishdi yashirmay qo'ya qolay o'zim ham qo'lni yuqori ko'tarib qarsak chalib yubordim qarsak bahona bo'ldiyu vohid soliyevich so'zlashdan to'xtab baholarni eshitirishga kirishdi faqat sidinsagina hamma fanlardan besh olibdi 6 ta, 'amroqulda oltita besh toshtemirda to'rtta qolganlarda esa 2 ta yoki 3 tadan edi hali shoshmay tursalaring mulla Xoshim o'zining kim ekanligini ko'rsatib qo'yadi uchinchi chorakda 3 uchta fandan to'rtinchi chorakda eng kamida beshta fandan a'lo baho olmasam otimni boshqa qo'yaman deb o'ylar edim ammo xursandchiligim uzoqqa bormadi eng yaqin do'stim akromni 1 yo'la to'rtta fandan yomon baho olganini eshitib dilim xufton bo'lib ketdi qani endi majlis tezroq tugasa yo tezroq borib do'stginamning ahvolidan xabar olsam deb betoqatlanganligim uchun nima to'g'risida gap bo'lganini yaxshi anglay olmadim faqat qaytayotganimizda dadam "Xoshimjon, nimalarni o'ylab ketyapsan o'g'lim degandagina o'zimga keldim o'qishni tashlab sizning yoningizga borib traktorchi bo'lsamikan deb o'ylayapman dedim hazilga olib esi yo'q bunaqangi gapni ikkinchi og'zingga olmagin sendan tuppa tuzuk odam chiqadiganga o'xshab qoldi